Bismillahirrahmanirrahim. Ey müminler, bilinglar ki sizlar algan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmon bilan kofirlar uchrashib haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badri urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nazil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Alloh har narsaga qodirdir. Sura Anfal 41-oyat to'g'risida. Urush orqali ilingan g'animat va urushsiz ilingan g'animatning hukmi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo ilgari o'tgan boshqa ummatlarga qaraganda eng sharafli bo'lgan bu ummatga xos qilib bergan g'animatlarni halol qilib berishdan iborat hukmini yo'lga qo'yganligini tafsiliy bayon qilib berdi. Urush orqali ilingan g'animat deganimiz jang qilish orqali kofirlardan qo'lga tushirgan mol-mulkdir. Urushsiz ilingan g'animat deganimiz sulhi orqali qo'lga keltirilgan yoki egisi vafot bo'lib ketib, varissiz qolgan mol-mulklar, jizyalar, xirojlar va shuning o'xshagan mol-mulklardir. Ey müminler, bilinglar ki sizlar algan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Bu oyat g'animat oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, toki yip yanig'icha hammani 5ga bo'lishni ta'kidlaydi. Alloh taolo mundoq deydi: kimki g'animatga xiyonat qildigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsasini bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsasi kechgisiga ortilgan holda keladi. Her kişinin qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshilarning savobi kemaytib, osiylarning jazosi oshirib zulm qilinmaydi. Sura Al-Imron 161-oyatning bir qismi. Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom urushga qo'shin avatsa va urushda g'animat olsa, bu g'animatni 5ga bo'latdi. Ondan 5ning birini, ya'ni 5ga bo'lib, oyatda tilga ilingan 5 turli kishilarga tarqitib berdi. Ondan Ibn Abbas radhiyallohu anhuma: ey müminlar, bilinglar ki sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga va payg'ambarga va payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir degan oyatni o'qidi va Alloh taologa berilgan ulush bilan payg'ambar alayhissalom berilgan ulush qo'shilib bir ulush hisoblandi dedi. İbrahim Naxai, Hasan ibn Muhammad, Hasan Basri, Şabi, Ata ibn Abu Raja, Abdullah ibn Burayd, Qatada, Mughira va boshqa bir qancha kishilarmi Alloh taolaning ulushi bilan payg'ambar alayhissalomning ulushi bir ulush hisoblandi dedi. Buni Imom Abu Bakr Bayhaqi Balqaynilik bir odamdan rivoyat qilgan bu hadisni kuchlantirdi. U odam mundoq deydi: men payg'ambar alayhissalomning qishiga kelsam, u Makka jilg'inlaridan birida ot choptirayotgan ekan. Men ey Allohning payg'ambari, g'animat haqida nima deysan dedim. U 5dan biri Alloh uchundir, 5dan 4i askarlar uchundir dedi. Men g'animat bir odamdan yana bir odamga ortiq berilamdi dedim. O yo'q, g'animat sen yiningdan chiqarilgan mol emas, sening bir musulmon qarindishingdan ortiq g'animat ilishing hech haqqing yo'q dedi. İmam Ahmad Maqtad ibn Madkarib Kindidin mundoq rivoyat qiladi. Maqtad Ubada ibn Samit, Abu Darda va Haris ibn Muaviya Kindi radhiyallohu anhumlar bilan birlikda o'ltirib payg'ambar alayhissalomning bir hadisni muzokara qilishdi. Abu Darda Ubadiga: ey Ubada, payg'ambar alayhissalom paloni g'azotlarda ilingan g'animatlarning 5dan biri haqida nima degan edi dedi. Ubada mundoq dedi: shak shubsizki payg'ambar alayhissalom ma'lum bir g'azotda sahobalar bilan g'animat ilingan bir tugining qishida namoz o'qidi. Namozdan salom berib o'rnidan turib tugining shaqi arasidan tuk ilib mundoq dedi: shak shubsizki munchilik narsa sizlarning g'animatinglar hisoblandi. Uningda sizlarga o'xshashlar meningmi bir ulush haqqim bor. G'animatning 5dan biri bo'lsa buning sirtida. Bu 5dan birimi oxir hisobda sizlarga qaytariladi. G'animatdan oz bo'lsin, ko'p bo'lsin, yib yanig'icha hammani topshiringlar. Uningga xiyonat qilmanglar. Xiyonat haqiqatan o'tdir. Uni ilib olish dunyo va oxiratda nomusli ishdir.
Allah Taala yo'lida yiroq yaqin dushmanlarga qarshi jihad qilinglar. Allah yo'lida malomat qilg'uchining malomatidan qo'rqmanglar. Muqim turganda bo'lsin yoki safarda bo'lsin, Allah Taolaning belgilamalariga amal qilinglar. Allah yo'lida jihad qilinglar. Jihad qilish haqiqatan jannat darvozalaridan katta bir darvozadir. Allah jihad orqali mu'minlarni g'am va qayg'udan qutqizadi. Bu hadisning mazmuni nihoyat cho'nqurdir. Bu hadisni sahih deb qaragan 6 hadis kitobining avtorlari rivoyat qilmagan. Lekin Imom Ahmad, Abu Davud va Nasai qatorliqlar Abdullah ibn Amirdan payg'ambar alayhissalomning mushu mazmun, ya'ni g'animatning 5dan biri haqida, uningga xiyonat qilishdan to'sqanligi haqida so'zlagan hadisni rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom o'zi uchun g'animatlardan qul yoki didak yoki ot yoki qilich va yoki shuning o'xshagan mol mulkdan bir o'lish narsani tanlab olish haqqi bor edi. Bu haqda Muhammad ibn Sirin va Amir Shu'bi qatorliqlar shundoq ko'rsatdi. Ularning bu qarshiga ko'p sondagi olimlar ergashdi. Imom Ahmad va Tirmiziy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Zulfiqor degan qilichi Badr urushi bo'lgan kuni ilingan g'animatdan tanlab olingan edi. U bu qilich haqida Uhud urushi bo'lgan kuni tush ko'rgan. Abu Davud Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Safiya u payg'ambar alayhissalomning ayollarining biri. U Yahudi millatidan bo'lib, Xaybar urushida asirga tushganlarning orasidan payg'ambar alayhissalom tanlab olib, uni azod qilib, undan nikohiga olgan. Payg'ambar alayhissalomning g'animatdan tanlab olgan ayollaridir. Payg'ambar alayhissalomning urug' tuqqanlariga beriladigan bir ulush g'animat Hashim jamoatiga va Mutallib jamoatiga beriladi. Chunki Mutallib jamoatidagilar jahiliyat davrida va islomning dastlabki davrida Hashim jamoatiga yordam bergan Qurayshlar payg'ambar alayhissalomga embargo yurgizgan chaqda uni qo'g'dash uchun ular Hashim jamoati bilan payg'ambar alayhissalom ma'lum yer jilg'iga birlikda borgan. Ulardan musulmon bo'lganlar u jilg'iga Alloh taologa va uning payg'ambariga itoat qilib borgan. Kafir bo'lganlari urug' tuqqanlarini qo'g'dash va payg'ambar alayhissalomning tog'asi Abu Talibga bo'ysunish uchun borgan. Yetimlarga, ya'ni musulmonlarga yetim yesirlari ko'zda tutildi. Miskinlarga, ya'ni kundalik hojatlarini va turg'ul joylarini qamday oladigan kishilar ko'zda tutildi. Ibn Sabillarga, ya'ni safar qilg'uchi yoki namoz qasr qilib o'qiladigan Iroqdagi yerga safar qilmoqchi bo'lgan, lekin shu safarda ishlatadigan pul meli qolmagan kishilar ko'zda tutildi. Bu vaqtda Alloh xolisa sura Tavbadagi sadaqa beriladigan kishilar bayon qilingan oyatning tafsirida tafsili to'xtalamiz. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmonlar bilan kofirlar uchrashib, haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badr urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nozil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Ya'ni agar sizlar Alloh taologa, oxirat kuniga va Alloh taolo payg'ambariga nozil qilgan narsalarga ishonsanglar, biz sizlarga belgilab bergan g'animatlarning 5dan biri haqidagi hukmga ching yepishinglar. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Abbos radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning Abdu Qays elchilariga mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men sizlarni 4 ishni qilishga buyurayman va 4 ishni qilishdan to'siman. Men sizlarni Alloh taologa iymon etishga buyurayman. Alloh taologa iymon etishning nima ekanligini bilamsizlar? U bo'lsa Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisidir deb guvohlik berish, namoz o'qish, zakot berish va urushlarda ilingan g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishdan iboratdir. Bu hadisda payg'ambar alayhissalom g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishni iymon qatorida sanadi. Imom Buxoriy mo g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishni iymon etishning qatorida sanab, Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu hadisini rivoyat qilgan. Mazkur oyatda Alloh taolaning Badr urushi orqali haq bilan botilning orasini ayirganligidan iborat bandalariga ato qilgan ne'matlarini va yaxshiliklarini bayon qiladi. Allah o kunni haq bilan nahaqni ayiradigan kun deb atadi. Chunki Allah o kunda iymon kalimasi bilan botil dinlarning ustunlikka erishtirdi. Payg'ambari va mu'minlarga yordam berib, o'z dinini g'alabaga erishtirdi.
Ali ibn Abu Talha Avfidin ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kun haq bilan nohaqni ayiradigan kun deb ataldi. Chunki Alloh taolo u kunda haq bilan batilni ayirdi. Mujahid, Muqsim, Ubayda ibn Abdullah, Zakhaq, Qatada, Muqatil ibn Hayyan va bir qancha kishilarmo Badr urushi bo'lgan kunni haq bilan nohaq ayrilgan kundir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida sizlar vadining Madinaga yaqin tarafida edinglar. Ular vadining Madinaga yiroq tarafida edi. Qurayshning savdo karvoni bo'lsa sizlarning tövninglarda edi. Mushriklar bilan uchrashishni va'dalashgan bo'lsanglar, sizlar o'zinglarning ozodligi, mushriklarning ko'pligini ko'rib, albatta buningga xiloflik qilgan bo'lardinglar. Lekin Alloh bo'lishqa tegishli ishni, ya'ni musulmonlarni aziz, mushriklarni xor qilishni amalga oshirish uchun sizlarni Badrda mushriklar bilan va'dasiz uchrashtirdi. Allohning mundoq qilishi halok bo'lganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan halok bo'lishi, yashaydiganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan yashash uchun edi. Alloh bandalarining so'zlarini albatta anglab turg'uchidir, niyatlarini bilib turg'uchidir. Sura Anfal 42-oyat to'g'risida. Badr urushining tafsilotlari to'g'risida. Alloh taolo haq bilan nohaq ayrilgan bu kunda xabar berib mundoq deydi: O'z vaqtida sizlar vadining Madinaga yaqin tarafida edinglar. Ya'ni Madinaga yaqin tarafga tushkun qildinglar. Ular vadining Madinaga yiroq tarafida edi. Ya'ni mushriklar Madinadan yiroq edi. Makkaga yaqin tarafida tushkun qildi. Qurayshning savdo karvoni bo'lsa sizlarning tövninglarda edi. Ya'ni Abu Sufyan boshchiligidagi savdo karvoni dengiz qirg'iqi tarafga yaqin edi. Mushriklar bilan uchrashishni va'dalashgan bo'lsanglar, sizlar o'zinglarning azizligini, mushriklarning ko'pligini ko'rib, albatta bunga xiloflik qilgan bo'lardinglar. Muhammad ibn Ishaq Ya'ya ibn Ubaddan Ubada ibn Abdullahning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Agar sizlar mushriklar bilan shu joyda uchrashishni va'dalashgan bo'lsanglar, ondan sizlarga ularning sonining ko'p, sizlarning soninglarning oz ekanligini xabari yetib kelsa, sizlar ular bilan uchrashmaytinglar. Lekin Alloh bo'lishqa tegishli ishni, ya'ni musulmonlarni aziz, mushriklarni xor qilishni amalga oshirish uchun sizlarni Badrida mushriklar bilan va'dasiz uchrashtirdi. Ya'ni Alloh o'z qudrati bilan islomni va musulmonlarni aziz qilish, sherikni va mushriklarni sizlarning kuchinglar siz xor qilishni amalga oshirishdan iboratdir. Alloh taolo mu'minlarga mehr shafqat qilib iroda qilgan ishni amalga oshirdi. Ka'b ibn Malik mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom va musulmonlar faqat Qurayshning savdo karvonini ko'zlab yo'lga chiqqan edi. Natijada Alloh ularni dushmanlar bilan va'dalashmagan bir joyda uchrashtirdi. Muhammad ibn Ishaq Yazid ibn Rumandan Urva ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Badrga yaqinlashgan chaqda Ali ibn Abu Talib, Said ibn Abu Waqqas, Zubayr ibn Awvam qatorliq bir qancha sahobalarni xabar egallash uchun oldidan avatdi. Ular Said ibn Abbas radhiyallohu anhuma jamoatiga tava bir bola va Hujjat jamoatiga tava bir boladan iborat Qurayshning suvchilarini tutib, o ikki bolani payg'ambar alayhissalomning qishig'iga olib keldi. Ular kelganda payg'ambar alayhissalom namoz o'qiyotdi. Payg'ambar alayhissalomning sahobalari ulardan: "Sizlar kimning suvchilari bo'lsizlar?" deb so'rashga boshladi. O ikkisi: "Biz Qurayshning suvchilari, bizni ular suv elib kelishga avatdi" dedi. Sahobalar o ikkisining bu so'zini yoqtirmadi. Ular o ikkisining Abu Sufyanning odamlari bo'lib chiqishini umid qiladi. Shunga ular o ikkisini urdi. Ular o ikkisi tahdid siluvdi. O ikkisi biz Abu Sufyanning odamlari dedi. Shuna bilan ular o ikki bolaga tegmadi. Payg'ambar alayhisalom namozning ruku sajdalarini tugitib salom bergandan keyin o ikkisi sizlarga rost gap qilsa, sizlar uni urdinglar. Ular sizlarga yolg'on so'zlasa, sizlar ular tegmadinglar. Allohning nomi bilan qasamki, o ikkisi rost so'zlagan edi. O ikkisi haqiqatan Qurayshning suvchilaridir dedi. O ikkisiga qarab, "Menga Qurayshning ahvoli to'g'ri xabar beringlar" dedi. O ikkisi: "Ular sen ko'rib turayotgan Avdoning orqasiga vadining Madinaga yiroq tarafiga o'rinlashdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom o ikkisiga: "Qurayshlarning soni qanchalik" dedi. O ikkisi: "Ularning soni jiq" dedi.
Payg'ambar alayhissalom ularning qurol yaroqlari qandoqroq dedi. U ikkisi bilmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom ular kuniga qancha to'ga o'ltirdi dedi. U ikkisi bir kun 9, bir kun 10 ni o'ltirdi dedi. Payg'ambar alayhissalom Qurayshning soni 900 dan ming'icharlik ekan dedi. Anda u ikkisiga Qurayshlarning 100 obro'li kishilaridan ularning ichida kimlar bor dedi. U ikkisi ularning ichida Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a, Abul Buxtari ibn Hisham, Hakim ibn Hizzam, Nawfal ibn Khuwaylid, Haris ibn Amir, Ta'ma ibn Adi, Nazr ibn Haris, Zam'a ibn Aswad, Abu Jahil ibn Hisham, Umayya ibn Khalaf, Ujajning ikki o'g'li va Nabi' va Munabbah, Suhayl ibn Amir va Amir ibn Abdulwud qatorliqlar bor dedi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga burilib, mana bular Makkani idora qiluvchilardir. Ular haqiqatan sizlarga Makkaning g'azinalarini elib keldi dedi. Allohning mundaq qilishi halok bo'lganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan halok bo'lishi, yashaydiganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan yashashi uchun edi. Muhammad ibn Ishoq bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni Allohning mundaq qilishi kafir bo'lganlarning o'z nasihatini va dalil pakitini oshkor ko'rib, ondan kafir bo'lishi. Iymon etadiganlarning o'z nasihatini va dalil pakitini ochiq oshkor ko'rib, ondan iymon etish uchundir. Bu nihoyatda yaxshi berilgan tafsirdir. Uning tafsiloti mundaq bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Allah sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berish, haq dinni batil dinning ustidan g'alabaga erishtirish uchun haqiqatning oshkor bo'lishi, dalil pakitning keskin va ro'shan bo'lishi, dalil pakitga qarta hech kimning gumoni qolmasligi uchun Alloh haqiqatan dushmanlar bilan uchrashishni va'dalashmagan bir o'rinda uchrashtirdi. Shu vaqtda kufrliklarini oshkorlaga ko'rgandan keyin ondan uni yana davomlashtirdi. Chunki uningga dalil pakit ko'rsatilgandan keyin ularga o'zlarining tuyuq yo'lda ekanligi ma'lum bo'ladi. Iymon etadiganlarmo dalil pakitni oshkor ko'rgandan keyin ondan iymon etadi. Iymon dillarni tirildirguchidir. Alloh aytdi. Bu vaqtda mundaq, Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan. Biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan. Bir odam Aisha o'zi kitoblarga buxtal haqida mundaq deydi. Sura An'am 123-oyatning bir qismi. Mening haqqimda buxtan to'qiganlar halok bo'ldi. Alloh bandalarining so'zlarini albatta anglab turguchidir. Ya'ni sizlarning duoyinglarni, yolvurishlaringlarni va yordam tilashinglarni bilib turguchidir. Niyatlaringni bilib turguchidir. Ya'ni sizlarning ahvolinglar haq bilan qarshilashquchi kafirlardan iborat dushmanlaringlarning ustidan g'alaba qildiganlarni bilib turguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida Alloh tushingda sana ularni, ya'ni dushmanlaringni oz ko'rsatdi. Agar sana ularni ko'p ko'rsatgan bo'lsa, sizlarga cho'qim qo'rqinch tushadi va jang ishida cho'qim datalash qilibdinglar. Lekin Alloh sizlarni mundaq qilishdan saqladi. Alloh dilinglardagini albatta bilib turguchidir. Alloh bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chaqanglarda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga oz ko'rsatdi. Va sizlarni Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida Alloh tushingda sana ularni, ya'ni dushmanlaringlarni oz ko'rsatdi. Agar sana ularni ko'p ko'rsatgan bo'lsa, sizlarga cho'qim qo'rqinch tushadi va jang ishida cho'qim datalash qilibdinglar. Lekin Alloh sizlarni mundaq qilishdan saqladi. Alloh dillardagini albatta bilib turguchidir. Alloh bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chaqanglarda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga oz ko'rsatdi va sizlarni ularning ko'zlariga sizlarga qarshi tayyorlikda bo'lmasin deb oz ko'rsatdi. Hamma ish Allohga qaytariladi. Alloh o'zi xohlagancha hukm qiladi. Sura Anfal 42.
42-43 oyat to'g'risida. Qirq uchinchi 44 oyat to'g'risida. Allah Taoloning har bir tarafdagi qo'shuvni qarshi tarafga oz ko'rsatganligi to'g'risida. Mujahid mundaq deydi: Allah payg'ambar alayhissalomga tushida Qurayshlarni oz ko'rsatdi. Bu tushni sahobalarga yetkazdi. Shuning bilan bu musulmonlarning urushga bo'lgan rag'batini oshdi. Ibn Ishoq va bir qancha kishilar ham shunga o'xshash dedi. Agar sen ularni ko'p ko'rsatgan bo'lsa, sizlarga cho'qim qo'rqinch tushadi. Ya'ni sizlar ulardan cho'qim qo'rqqan bo'ladinglar va oranglarda ixtilof chiqqan bo'ladi. Lekin Alloh sizlarni bunda qilishdan saqladi. Ya'ni sana dushmanlarni oz ko'rsatish orqali bu ishdan saqlab qoldi. Allah dillardagini albatta bilib turg'uchidir. Ya'ni dillarga yo'shirgan narsalarni bilib turg'uchidir. Allah ko'zlarning xiyonatini va dillardagi yo'shirgan narsalarni bilib turdi. Sura G'ofir 19-oyat. Allah bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chog'larda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga oz ko'rsatdi. Bu hem Allah Taola'nın musulmonlarga qilgan marhamatidir. Chunki Allah ularning ko'zlariga dushmanlarini oz ko'rsatdi. Bunun bilan musulmonlarning sifida kafirlarga qarshi jur'at paydo bo'ldi. Abu Ishaq Sabi'i Abu Ubaydidin Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni dushmanlar bizning ko'zlarimizga haqiqatan oz ko'rindi. Hatto yenimdagi odamlarga ularni 70 atrofida ekan dedi. Keyin biz ularni bir odamni tutib undan ularning sonini so'rdik. U biz 1000 odam edik dedi. Buni Ibn Abu Hatim va Ibn Jarir rivoyat qilgan. Bu oyat haqida Ibn Abu Hatim Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah her ikki tarafni bir-biri bilan urush qilishga qiziqtirdi. Muhammad ibn Ishaq, Yahya ibn Ubaddan, Ubada ibn Abdullahning Allah Taolaning Allah bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni Allah intiqom ilishga tegishli kishilardan intiqom ilish uchun ne'matlaridan to'liq bahramon qilishga tegishli bo'lgan do'stlari mu'minlarga ne'matlarini ato qilish uchun ularning orasida Badr urushini amalga oshirdi. Bu oyatning umumiy ma'nosi shuki, Alloh taolo har ikki tarafni qarshi taraf ustidan mag'rurlantirib, ularning urushga qiziqishi uchun bir-biriga sonini oz ko'rsatdi. Bu ahvol urushga sep tuzganda yuz berdi. Ammo urush qizib ketgan, Alloh mu'minlarga orqa tushib turadigan 1000 farishta bilan yordam bergan chaqda kofirlarga mu'minlarning soni ikkisi bo'lib ko'rindi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Yahudilar jamoasi, Badrida jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir, ya'ni biri musulmonlarni sonini o'zlaridan 2 barobar ochiq ko'rgan kofirlar guruhidir. Ya'ni Allah kofirlarga qo'rqinch silish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kofirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xalqqa kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor." Sura Al-Imron 13-oyat. Mana bu ikki oyatning mazmunining birlashishidir. Har ikki oyatning o'z o'rnida haq va rostdir. Cimi Ahmediye ve hamdusana Allah'a xosdir. Tafsir bo'layotgan mazkur oyatning mazmuni ikki tarafda uchrashgan sap tuzgan vaqtda qartilgan. Sura Al-Imronning 13-oyatining mazmuni urush qizib ketgan vaqtda qartilgan uzun firqa bo'lg'achqa, bu ikki oyatning mazmunini bir-biriga qarama-qarshi kelmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, müşriklerden bir cemaatga, ya'ni düşman qo'shoniga uchrashgan cheg'inglarda sabatliq ko'rsatinglar. Muvaffaqiyat qozonishinglar uchun Allohni ko'p yod etinglar. Bütün so'z harakatlaringlarda Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Ixtilof qilishmanglar. Bo'lmasa dushman bilan uchrashishdan qo'rqib qolasizlar. Kuch-quvvatinglar ketib qoladi. Sabr qilinglar. Alloh haqiqatan sabr qiluvchilar bilan billadir. Sura Anfal 45-46 oyat to'g'risida.
Urushning prinsiplarini o'rgatish to'g'risida. Mana bu Alloh taolaning mo'min bandalariga dushman bilan uchrashgan chog'dagi urush prinsiplarini va ular bilan saf tuzgan chog'dagi hayvat bilan turish yo'llarini o'rgatishidan iboratdir. Alloh taolo mo'min mundoq deydi: "Ey mo'minlar, mushriklardan bir jamoaga, ya'ni dushman qo'shiniga uchrashgan chog'inglarda sabotlik ko'rsatinglar." Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Abu Avfadin rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom dushmanlarga uchrashgan kunlarning birida kun qayrulg'icha kutib turdi. Ondan sahobalar orasida o'rnidan turib mundoq dedi: "Ey xaloyiq, sizlar dushmanga uchrashishni orzu qilmanglar. Alloh taoladan omonlik tilanglar. Agar dushmanlar bilan uchrashib qolsanglar, urushda chidamli bo'linglar. Bilinglarki, jannat qilishlarning soyasi ostidadir." Ondan payg'ambar alayhissalom azroq turib mundoq dedi: "Ey kitob tushirguchi, bulutlarni uzdirguchi, ittifoqdosh qo'shinlarni mag'lub qilguchi Alloh, ularni mag'lub qilgin. Bizga ularga qarshi yordam bergin." Ka'b ibn Ahbarning mundoq deganligini rivoyat qilindi: Alloh taologa Qur'on o'qish va zikr qilishdan yaxshi ko'riladigan hech ish yo'q. Agar undoq bo'lmasa edi, Alloh insonlarni namoz o'qishga va jihad qilishga buyurmaydi. Qaramamsizlar, Alloh taolaning insonlarni jihad vaqtida zikr etishga buyurib mundoq dedi: "Ey mo'minlar, mushriklardan bir jamoaga, ya'ni dushman qo'shiniga uchrashgan chog'inglarda sabotlik ko'rsatinglar, muvaffaqiyat qozonishinglar uchun Allohni ko'p yod etinglar." Dushman bilan yuzma-yuz turganda temkin turishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo mujohidlarni dushman bilan uchrashganda mazmut turishga, ular bilan ilishganda chidamli bo'lishga, qochmaslikka, chekinmaslikka va qo'rqinchaqlik qilmaslikka, ana shu holatda Alloh taoloni yod etishga, uni unutilib qolmaslikka, balki Alloh taoladan yordam tilashga, shu ahvollarda Alloh taolo va uning payg'ambariga itoat qilishga, Alloh taolo buyurgan ishlarni qilishga, to'sgan ishlarda yenishga, o'zaro ixtilof tug'dirmaslikka buyurdi. Agar ular o'zaro ixtilof qilishsa, bu ixtilof ularning yangilishiga va mag'lub bo'lishiga sabab bo'ladi. Kuch-quvvatinglar ketib qoladi. Ya'ni kuchinglar, birlikinglar va dushmanlarga qarshi bo'lgan jur'atinglar ketib qoladi. Sabr qilinglar. Allah haqiqatan sabr qiluvchilar bilan billadir. Sahaba radhiyallohu anhumlarning urushda botirlik ko'rsatishida, Alloh va uning payg'ambari buyurgan narsalarni qilishida, Alloh ko'rsatgan ko'rsatmalarni ching tutishida elishqa tegishli ulgilar bordir. Bu isl xislatlardan ulardan ilgari o'tgan ummatlardan hech odamga nisb bo'lmadi. Ulardan keyin kelganlardan hech kimga nisb bo'lmaydi. Ular haqiqatan payg'ambar alayhissalomning barakati va u buyurgan ishlarga itoat qilish bilan nihoyat qisqa muddat ichida nurg'un insonlarning dillarini, sharq va g'arbdagi nurg'un ellarni fath qildi. Ularning soni boshqa ellardagi dushman askarlarining soniga nisbatan nihoyat oz turuqliq. Ular Rum, ayni vaqtdagi Sharqi Rum imperiyasi, Paris Iran imperiyasi, Turk O'rta Osiyo yurtlari, Saqaliba imperiyasi, ayni zamonda Bulg'ariston bilan Istanbul oraliqidagi joylarni o'z ichiga olib qurilgan imperiya. Berber, ya'ni G'arbiy Shimoliy Afrikadagi xalqlar yurtlari, Habashiston, hozirgi Etiopiya, Sudan, Qibit, hozirgi Misr qatorliq ellarni va uningdan boshqa nurg'unlagan ellarni tez muddat ichida fath qildi va ularning hammasini bo'ysundirdi. Natijada Alloh taolaning kalimasi ustunlikka erishdi va uning dini boshqa dinlar ustidan g'alaba qildi. 30 yilga yetmagan qisqa muddat ichida islom davlati sharqdan g'arbga kengaydi. Alloh ulardan rozi bo'lsin va ularning hammasini rozi qilsin. Bizni ularning qatorida mashargohga yig'sin. Alloh haqiqatan nihoyat sehidir va bandalarining tiligini berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Yurtlaridan cho'ngchilik va riya bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshash bo'lmanglar. Ular kishilarni Allohning yo'lidan to'sidi. Alloh ularning hamma ishlarini bilguchidir. O'z vaqtida shayton ularga qabih amallarini chiroyli ko'rsatib, hech qanday kishi sizlarni yengolmaydi. Men haqiqatan sizlarga madadkor degan edi. Ikki qo'shin uchrashgan chaqda shayton orqasiga chekindi va men sizlardan ada judaman. Sizlar ko'rmayotgan haqiqatni ko'rib turibman. Men Rasulullohdan qo'rqaman. Allohning azobi qattiqdir dedi.
O'z vaqtida munofiqlar va dillarida kesli, ya'ni shek borlar bularni, ya'ni musulmonlarni ularning dini oldida, ya'ni dillarida kesli, ya'ni shek borlar bularni, ya'ni musulmonlarni ularning dini oldida, ya'ni musulmonlar o'z diniga mag'rur bo'lib, o'zlarini yengilmas deb gumon qilib, oz sonliq turuqliq ko'p sonliqlar bilan urushga chiqdi dedi. Kimki Allohga yo'lindikan, Alloh uningga albatta yordam beradi. Chunki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Anfal 47, 48, 49 oyat to'g'risida. Mushriklarning Badr urushiga chiqqan chog'dagi holati to'g'risida. Alloh taolo mo'min bandalarini Alloh yo'lida urush qilishga, ixlosmand bo'lishga Allah Taala'ni ko'p yod etishga buyurgandan keyin ularning yurtlaridan chiqishda cho'ngchilik, ya'ni haqni qabul qilmaslik va riyo bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshab qilishdan to'sdi. Mushriklar o'z-o'zidan faxrlangan va cho'ngchilik qilgan holda chiqqan edi. Abu Jahlga savdo karvoni sog'-salomat qutuldi. Sizlar qaytib kelinglar degan xabar yetkazilganda u yo'q, Alloh taolaning nomiga qasamki, biz Badr suyidan ichib, tugilarni o'ltirib, aroqlarni ichmoqcha, naqsh usulchi bizga nag'ma-navo qilib bermoqcha, orqamizga qaytmaymiz. Shunday qilsak shu kundagi shalloq ishimiz arablar mangu eg'izdan tushirmaydigan dostonga aylandi dedi. Ish uning dal aksicha bo'ldi, chunki ular Badr suyining yeniga o'zlarining o'lim taqdiri qilingan o'rniga keldi. Ularning jasadlari xorlangan, kamsitilgan va haqoratlangan holda Badr quduqlariga, ya'ni mangulik azob o'rni bo'lgan dozoqlarga tashlandi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Alloh ularning hamma ishlarini bilguchidir. Ya'ni ularning nima uchun va nima maqsadda kelganligini obdan biladi. Shunga ularni qattiq jazoladi. İbn Abbas raziyallohu anhuma, Mujahid, Qatada, Zakhak va Sudi qatorliqlar Alloh taolaning yurtlaridan cho'ngchilik va riyo bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshash bo'lmanglar degan oyati haqida mundaq deydi. Ular Badr urushi kuni payg'ambar alayhissalomga qarshi urush qilg'ili chiqqan mushriklardir. Muhammad ibn Ka'b mundaq deydi: Qurayshlar Makkadan Badrga chiqqanda naqshi usulchilarini va dob-dumboqlarini birlab chiqdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Yurtlaridan cho'ngchilik va riyo bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshash bo'lmanglar. Ular kishilarni Allohning yo'lidan to'sidi. Alloh ularning hamma ishlarini bilguchidir. Shayton ularga amallarini chiroyli ko'rsatganligi va ularni mag'rurlantirganligi to'g'risida. O'z vaqtida shayton ularga qabih amallarini chiroyli ko'rsatib, hech qanday kishi sizlarni yengolmaydi, men haqiqatan sizlarga madadkor degan edi. La'nati shayton shu yomon niyatlarini ularga chiroyli ko'rsatib, sizlarni hech kim yengolmaydi deb xomxayol qilg'izdi. Va ularning Banu Bakr qabilasidan iborat dushmanlarining fursatdan foydalanib Makkaga hujum qilishga bo'lgan qo'rqinchisini Qurayshlardan ko'tarib o'tib, "Men sizlarning qo'shninglar" dedi. Bu shuning uchunki shayton Qurayshlarga Bani Mudlaj qabilasining boshlig'i Suraqa ibn Malikning surtida bo'lib ko'rindi. Suraqa Makka atrofidagi qabilalar orasida ko'z ko'ringan odam edi. Shayton Qurayshlarni ana shundoq oldidi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Shayton ularga yolg'on va'dalarni berdi va ularni xomxayolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi. Sura Nisa 120-oyat. İbn Jurayj İbn Abbas raziyallohu anhumaning tafsir bo'layotgan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni iblis shayton bayrog'ini ko'tarib askarlarini boshlab mushriklar bilan birga keldi va mushriklarning dillarida sizlarni bugun hech kim yengolmaydi, men haqiqatan sizlarning madadkoringlar degan ishonchni turg'izdi. Ular urushga kirganda shayton farishtalarning yordamiga kelganligini ko'rib orqasiga chekindi va shayton ularga yolg'on va'dalarni berdi va ularni xomxayolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas raziyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni iblis shayton askarlarini agashtirib, bayrog'ini ko'tarib Bani Mudlij qabilasidagi Suraqa ibn Malikning surtida bo'lib keldi.
Shayton mushriklarga bugun sizlarni hech kim yengolmaydi. Men sizlarning madadkoringlar dedi. Qo'shinlar sepki turganda payg'ambar alayhissalom bir changal to'pi ilib mushriklarning yuzlariga qartib otdi. Ular orqasiga chekindi. Jibril alayhissalom iblisga qarab keldi. Iblis mushriklardan bir odamning qo'lini tutib turadi. Iblis Jibril alayhissalomni ko'rib, qo'lini darhol tortib orqasiga chekindi. Uning bilan askarlarimi birga chekindi. Heylaqa mushrik so'raqa, sen bizning madadkorimiz ekanligingni da'vat etding-ku dedi. Iblis, men haqiqatan sizlar ko'rmayotganini ko'rib turibman. Men rasululloh Alloh taoladan qo'rqaman. Allah Taala'nın azabı qattiqdir dedi. Bu ahval o perslarni ko'rgan chaqda bo'lgan edi. Mushriklarning Badr urushiga tutgan pozitsiyasi to'g'risida o'z vaqtida shayton ularga qabih amallarini chiroyli ko'rsatib, hech qanday kishi sizlarni yengolmaydi. Men haqiqatan sizlarga madadkor degan edi. Ikki qo'shin uchrashgan chaqda shayton uning orqasiga chekindi va men sizlardan ada judaman. Sizlar ko'rmayotganni haqiqatan ko'rib turibman. Men rasululloh Allohdan qo'rqaman. Allohning azobi qattiqdir dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. İki tarafning qo'shinlari bir-biriga yaqinlashgan chaqda Alloh musulmonlarni mushriklarning ko'ziga oz ko'rsatdi. Mushriklarni musulmonlarning ko'ziga oz ko'rsatdi. Mushriklar musulmonlarni ularning dini aldabdi dedi. Ular bu so'zni musulmonlarning soni ko'zlariga oz ko'ringanligi uchun qilgan edi. Ular musulmonlarni cho'qim yig'ib olmaymiz deb o'ylaydi va buningdan hech sheklanmaydi. Ondan Alloh taolo mundaq dedi: Kimki Allohga yo'lindikan, Alloh uningga albatta yordam beradi, chunki Alloh g'olibdir. Qatada mundaq deydi: Mushriklar mu'minlardan bir turkum kishilarning Alloh taolaning amr farmonlariga qattiq yopishganligini ko'rdi. Bizga bayon qilinishicha, Abu Jahl sarkashlik va tarsaliq yuzidan Alloh taolaning nomi bilan qasamki, musulmonlar bugundan keyin Alloh taolaga ibodat qilmaydi dedi. Amir Sha'bi mundaq deydi: Makka ahlidan bir turkum kishilar islom haqida so'zlashdi. Ondan ular mushriklar bilan Badrga chiqib, musulmonlarning sonining oz ekanligini ko'rganda, ularning dini aldabdi dedi. Kimki Allohga yo'lindikan, ya'ni Alloh taolaning kuchiga tayindikan, yo'lindikan, Alloh uningga albatta yordam berdi. Chunki Alloh g'olibdir. Ya'ni Alloh taolaga iltijo qilgan kishiga zulm qilmaydi. Chunki Alloh taolo g'olibdir, qudratlidir, buyuk podshohdir. Hikmat bilan ish qilg'ichidir. Hamma ishni o'z o'rniga qo'yg'ichidir. Yordamga haqli bo'lgan kishiga yordam beradi. Mag'lubiyatga haqli bo'lgan kishini mag'lub qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Farishtalar Badr urushida kofirlarning jonlarini ilayotganda ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'rgan bo'larding. Farishtalar ularga do'zaxning ko'ydirguchi azobini tetinglar dedi. Bu azob sizlarning qilmish jinoyatinglar tufaylidandir. Alloh bandalariga zulm qiluvchi emasdir. Sura Anfal 50-51 oyat to'g'risida. Farishtalar kofirlarning jonlarini ilayotganda ularni urg'anligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, agar sen farishtalarning kofirlarning jonlarini ilayotgan holatini o'z ko'zing bilan ko'rgan bo'lsang, albatta qattiq qo'rqinchli va yerginishlik bir holatni, ya'ni farishtalarning ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rgan bo'larding. Farishtalar ularga do'zaxning ko'ydirguchi azobni tetinglar deydi. Ibn Jurayj Mujahidning Badr urush kuni farishtalar ularning orqalariga, ya'ni sag'rinlariga urdi deganligini rivoyat qildi. Ibn Jurayj Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mushriklar musulmonlarga oldini qilib kelsa, farishtalar ularning yuzlariga qilich bilan uradi. Agar ular orqasiga chekinsa, farishtalar ularning orqasidan yetishib olib, ularning orqalariga uradi. Gerçi bu oyatning mazmuni Badr voqeasini o'z ichiga olgan bo'lsa-mu, lekin u hamma kofirlarga umumyuzlik qartilgandir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Farishtalar Badr urushida kofirlarning jonlarini ilayotganda, ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'rgan bo'larding. Alloh taolo sura Muhammadda shunday bayon qildi. Yuqorida sura An'amda mundaq dedi: Ey Muhammad, zalimlarni sakratga tushgan vaqtlarida ko'rsang, albatta qo'rqinchli holini ko'rsan.
Farishtalar, ya'ni azob farishtalari qo'llarini so'zib, sizlar jonlaringlarni chiqaringlar deydi. Sura An'am 93-oyatning bir qismi. Ya'ni agar ularning jonlarining chiqishi qiyinlashsa, shundaqla jonlari tanlaridan chiqqali unamasa, farishtalar Parvardigorining buyrug'i bilan ularni qo'llari bilan urib, ularning jonlarini majburiy oladi. Bu shuning uchunki farishtalar ularga Alloh taolaning azobi bilan g'azabini yetkazadi. Baroining hadisida mundaq bayon qilingan. Kafir sakratga tushganda Azroil ana shu qo'rqinchli holatda kelib, "Ey paskinajon, ateşlik shamolning, ziyoda haroratli qaynoq suvning va qora tutundan bo'lgan soyning azobiga chiqqan" deydi. Ondan jon uning tenidan ayriladi. Farishtalar u jonni tandan xuddi ho'l yungdan zig' tortib chiqargandek qo'pollik bilan tortib chiqardi. U jonni tanning tomir va paylaridan yulib chiqardi. Shunga Alloh taolo farishtalarning kofirlarga mundaq deydiganligini xabar qiladi. Do'zaxning ko'ydirguchi azobini tetanglar. Bu azob sizlarning qilmish jinoyatinglar tufaylidandir. Shunga Alloh taolo farishtalarning kofirlarga mundaq deydiganligidan xabar berib qiladi. Do'zaxning ko'ydirguchi azobini tetanglar. Bu azob sizlarning qilmish jinoyatinglar tufaylidandir. Ya'ni sizlarga berilgan bu jazo sizlarning dunyodagi hayot chog'inglarda qilgan yomon ishinglar sababidandir. Alloh sizlarga shu qilmishinglar tufaylidan bu jazoni berdi. Alloh bandalariga zulm qiluvchi emasdir. Ya'ni Alloh bandalaridan hech kimga zulm qilmaydi, balki hikmat va adolat bilan ish qiluvchidir. Alloh buyukdir, yuksakdir, ulug'dir, hamma nuqsonlardan pokdir, hammadan behojatdir va madihiga loyiqdir. Bu vaqtda Imom Muslim Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubasizki Alloh taolo mundaq deydi: "Ey bandalarim, men haqiqatan o'zimga zulmni harom qildim. Uni sizlarning oranglardami harom qildim. O'z aro zulm qilishmanglar. Ey bandalarim, ana shu sizlarning amallaringlardir. Men uni sizlar uchun saqlab qo'ydim. Kimki yaxshilikqa erishsa, Alloh taologa hamd sano aytsin. Kimki yomonlikqa erishsa, u faqat o'ziga malomat qilsin." Bismillahirrohmanirrohim. Bu kofirlarning gunoh qilish odati Fir'avn jamoasi va ulardan burunqilarning odatiga o'xshaydi. Ular Allohning oyatlarini inkor qildi. Gunohlari tufaylidan Alloh ularni halok qildi. Alloh haqiqatan kuchlidir. Allohning azobi qattiqdir. Sura Anfal 52-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, biz seni payg'ambar qilib avazsak, seni inkor qilgan ana shu mushriklarning qilmishlari ulardan ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarning qilmishlariga o'xshaydi. Biz ularga o'xshash payg'ambarlarni inkor qilgan, Fir'avn tavallarini bulardanmi ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan va Alloh taolaning oyatlarini inkor qilgan ummatlarni halok qilish odatimiz va shularga tutgan yo'limiz bo'yicha mushriklarni jazoladik. Gunohlari tufaylidan Alloh ularni halok qildi. Ya'ni Alloh taolo ularni g'olib va qudratli holatda turib halok qildi. Alloh haqiqatan kuchlidir. Allohning azobi qattiqdir. Ya'ni hech qanday g'olib kuch Alloh taoloni yengolmaydi va hech bir gunohkor Alloh taolaning azobidan qochib qutulmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu ya'ni ularga nozil bo'lgan azob shuning uchunki biror qavm o'zlarining holatini kufri va gunoh bilan o'zgartmagicha Alloh ularga bergan ne'matini o'zgartib etmaydi. Alloh ularning so'zlarini anglab turuvchidir, qilmishlarini bilib turuvchidir. Ularning odati Fir'avn jamoasining va ulardan burunqilarning odatiga o'xshaydi-ki, ular Parvardigorining oyatlarini inkor qilgan edi. Gunohlari tufaylidan ularni halok qildik. Fir'avn jamoasini dengizga g'arq qildik. Ularning hammasi kufrlik va gunoh qilib, o'zlarini azobga duchor qilish bilan o'zlariga zulm qilg'ichi qavm bo'ldi. Sura Anfal 53-54-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining butunlay adil va hikmat bilan ish qilganligi uchun biror odam gunoh qilish tufaylidan o'ziga berilgan ne'matni o'zi o'zgartib etmasa, Alloh taolo uningga bergan ne'matni o'zgartib etmaydiganligini xabar qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Har qanday bir qavm o'zining holini o'zgartmagicha, ya'ni Allohning bergan ne'matlariga tuzkorlik qilib gunohlarga cho'mmagicha, Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi.
Ya'ni Alloh ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat hurmatni elib tashlamaydi. Alloh biror qavmni halok qilmoqchi yoki azoblamoqchi bo'lsa, uningga qarshi turg'ili bo'lmaydi. Ularga azobni dafi qiladigan Allohdan boshqa egimi bo'lmaydi. Sura Ra'd 11-oyatning bir qismi. Ularning odati Fir'avn jamoasining va ulardan burunqilarning odatiga o'xshaydi-ki, ya'ni mushriklarning qilmishlari Fir'avn tavallari va ulardan burunqilarning qilmishlariga o'xshaydi. Ular Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganda, ularning shu gunohlari tufaylidan Alloh ularni halok qildi. Alloh ularga ato qilgan bog'i, bo'ston, buloq, ziroat, boylik va esil turalg'u joy qatorliqlar ne'matlarni va ular bahramand bo'layotgan mevalarni ulardan tortib oldi. Shunday qilish Alloh taolaning ularga zulm qilganligi emas, balki ularning o'zlariga o'zlari zulm qilg'uchi bo'lganligi uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning nazarida hayvonlarning eng yomoni kufrda chiqib turganlardirki, ular haqiqatan iymon etmaydi. Ey Muhammad, sen ularning orasidagi ma'lum kishilar bilan mushriklarga yordam bermasliklari ustida muahida tuzding. Ular bo'lsa har qitimda muahidasini buzdi. Ular Allohdan qo'rqmaydi. Agar urushda ular ustidan g'alaba qilsang, orqadagilarining qechishi va ibrat elishi uchun ularni qattiq jazolagin. Ya'ni ularni boshqalarga ibrat qilginki, ularning sen bilan urush qilishga darmoni qolmasin. Sura Anfal 55, 56, 57-oyat to'g'risida. Kufrlik qilgan va ahdini buzgan kofirlarni qattiq jazolash to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo yer yuzidagi hayvonning eng yomoni, Alloh taologa iymon etmaydigan, har zamon ahdi tuzsa ahdisida turmaydigan, ahdisini qasam bilan ta'kidlab turib, uni buzadigan kofirlar ekanligini xabar qildi. Ular Allohdan qo'rqmaydi. Ya'ni ular qilgan gunohlarining hech qaysida Alloh taoladan qo'rqmaydi. Agar urushda ular ustidan g'alaba qilsang, orqadagilarining qechishi va ibrat elishi uchun ularni qattiq jazolagin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan Basri, Zakhak, Sudi, Ata Khurasani va Ibn Uyayna qatorliqlar mundoq dedi. Ya'ni ularning adabini toza bergin. Bu oyatning ma'nosi shuki, arab va boshqa millatlardan bo'lgan qolgan dushmanlarning qo'rqishi va ularga qattiq ibrat bo'lishi uchun bularni qirib tashlab qattiq jazolagin. Qechishi va ibrat elishi uchun degan oyatning haqida Sudi mundoq deydi. Ularning ahdini buzib, ondan ana shu oqibatga qilishidan hazar aylishi uchun ularni qattiq jazolagin. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen muahida tuzgan qavmdan xiyonat alomatlarini sezsang, muahidasini ularga ochiq yo'riqlik bilan tashlab bergin. Ya'ni sen bilan muahida tuzishgan qavmdan xiyonat shabsi ko'rilsa, ularga tuyuqsiz hujum qilmasdan muahidasining amaldan qolganligini oldi bilan ularga uqtirib qo'ygin. Allah haqiqatan xoinlarni do'st tutmaydi. Sura Anfal 58-oyat to'g'risida. Ahdini ochiq oshkora bekor qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundoq deydi: agar sen muahida tuzgan qavmdan xiyonat alomatlarini sezsang, ya'ni sen ahdi tuzishgan qavmning bu ahdini buzmoqchi bo'lganligini sezsang, muahidasini ularga ochiq yo'riqlik bilan tashlab bergin. Ya'ni sening ularga dushman, ularning sana dushman ekanligini, aranglardagi ahdining ochiq yo'riqlik bilan bekor qilinganligini, sening va ularning bilib turishinglar uchun ularga ahdini bekor qilganligini uqtirib qo'ygin. Alloh haqiqatan xoinlarni do'st tutmaydi. Ya'ni agar kofirlarning haqqiga xiyonat qilgan taqdirdami, Alloh uni ham do'st tutmaydi. Imom Ahmad Salim ibn Amirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya Rum ziminiga qarab yurish qildi. Uning bilan Rumlarning orasida ma'lum muddatlik ahdi bor edi. Bu ahdining muddati tugashiga yaqinlashganda u ularning ziminga yaqinlashishni ko'zlab shu yurishni qildi. Ahdining muddati tugashi bilan ularga hujum qilmoqchi bo'ldi. To'satdan uloqqa mingan bir odam chiqib, Alloh buyukdir, Alloh buyukdir. Ahdiga vafo qilish kerak. Uning xiyonat qilmaslik kerak. Shak shubsizki payg'ambar alayhissalom kimki biror qavm bilan ahdi tuzsa, uning muddati tugaguncha uningga cho'qim amal qilsin yoki bu ahdining bekor qilinganligini ularga ochiq yo'riqlik bilan bildirib qo'ysin degan dedi. Shuning bilan bu so'z Muaviyaga yetib bordi. Muaviya orqasiga qaytib kelib, u peshqadam odamni surishti qilsa, u Amr ibn Anbasa
Reziyallahu anhu ekan. Bu hadisni imom Abu Davud, Tayalisi, Tirmizi, Nasai va Ibn Hibban qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Badri urushida o'ldirilmay qolgan kofirlar qutulduq deb o'ylamsin. Ular Parvardigorning jazosidan haqiqatan qochib qutulolmaydi. Dushmanlaringlar bilan urush qilish uchun qo'linglardan kelishicha qurol kuchi jang eti tayyorlanglar. Buning bilan Allohning dushmanini, o'zinglarning dushmaninglarni va ulardan boshqa dushmanlarni qo'rqitsizlar. Ularni sizlar tonimaysizlar. Alloh taniydi. Sizlarning Alloh yo'lida sarf qilganinglar mayli nima bo'lsin, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni bu savobdan hech narsa kamaytirilmaydi. Sura Anfal 59-60 oyat to'g'risida. Alloh taolaning dushmanlarni qo'rqitish uchun kuchining yetishicha tayyorlik qilishga buyurishi to'g'risida. Kofirlar qutuldiq deb o'ylamsin. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: "Ey Muhammad, fursat ketdi. Ularga kuchimiz yetmaydi deb o'ylamagan. Balki kofirlar bizning qudratimiz ostidadir va bizning changalimizdan qochib qutulolmaydi." Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Yomon ish qildiganlar bizdan, ya'ni azobimizdan qochib qutulolmaymiz deb o'ylaydi. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon." Sura Ankabut 4-oyat. Kofirlar zaminda Allohning azobidan qochib qutula oladi deb o'ylamagan. Ularning joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Nur 57-oyat. Kofirlarning pul-mol, obro'y, martaba izlash yuzasidan shaharlarda kezib yurishlari seni aldamasin. Bu ozg'in bahramon bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. U nima degan yomon to'shak? Sura Al-Imron 196-197-oyatlar. Ondan Alloh taolo kofirlar bilan urush qilish uchun kuchining yetishicha urush qurollarini tayyorlashga buyruq mundaq dedi: "Dushmanlaringlar bilan urush qilish uchun qo'linglardan kelishicha, ya'ni qanchalik kuchinglar yetsa, shunchalik qurol kuchi, jang eti tayyorlanglar." Imom Ahmad Uqba ibn Amirdan rivoyat qildiki, u men payg'ambar alayhissalomning munbar ustida turib, dushmanlaringlar bilan urush qilish uchun qo'linglardan kelishicha qurol kuchi, jang eti tayyorlanglar. Bilinglarki, o'q etib mashq qilish haqiqatan qurol kuchi tayyorlaganlikdir. Bilinglarki, o'q etib mashq qilish haqiqatan qurol kuchi tayyorlaganlikdir deganligini angladim. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Imom Malik Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: Ot 3 turlik ish uchun beqiladi. Ot beqish bir odamga ajr elib keladi. Yana bir odamga hojatini qamdaydigan manfaat elib keladi. Yana bir odamga bo'lsa gunoh elib keladi. Ot beqib ajrga erishadigan odam etini Alloh yo'lida urush qilishga atab, uning arg'amchisini uzun qilib o'tloqqa yoki chimliqqa bog'lab qo'ydi. Ot arg'amchisi yetgan yergacha shu o'tloqqa yoki chimliqqa o'tilsa, buning bilan ot egasiga savob yozilib turdi. Agar ot arg'amchisini uzilib, do'ngdan do'ngga chepib yursa, uning chopgan izlari va tezaklari uchun ot egasiga savob yozilib turdi. Agar ot biror o'stangning yonida o'tib, uningdan suv ichsa, ot egasi uni o'stang bo'yiga sug'urish uchun elib bormagan bo'lsa-mu, uning bilan ot egasiga savob yozilib turdi. Ana shularning hammasi ot egasiga ajr elib keladi. Bir odam otni o'z hojatini qamdash va muhtojlikdan saqlanish uchun boqadi. U ot ustidagi Alloh taolaning haqqini unutib qolmay ado qiladi. Mushundaq qilish u odamga hojatini qamdaydigan manfaat elib keladi. Bir odam otni boshqalarga riyo qilish, faxrlanish, ko'z-ko'z qilish uchun boqadi. Shuning asosan u ot o'z egasiga gunoh elib keladi. Sahobalar payg'ambar alayhissalomdan eshak to'g'riliq so'radi. Payg'ambar alayhissalom Alloh men u vaqtda butun mazmunni o'z ichiga olgan kimki zarrachilik yaxshi ish qildi ekan, uning mukofotini ko'rdi. Kimki zarrachilik yomon ish qildi ekan, uning jazosini tortadi. Sura Zalzala 7-8-oyatlar. Degan tangdasiz bu oyatdan boshqa hech narsa nozil qilmadi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: Ot 3 turlik ish uchun beqiladi. Bir ot marhamatlik Alloh taolo uchun beqiladi. Yana bir ot shayton uchun beqiladi. Yana bir ot inson uchun beqiladi. Marhamatlik Alloh uchun beqilgan ot Alloh yo'lida jihad qilish uchun beqilgan otdir. Bu otning yem qashki, tezligi, suydiki va boshqa Alloh xohlagan hamma narsada ot boqquchiga ajr bordir. Shayton uchun beqilgan ot qimor o'ynash uchun yoki pul tikib musobaqa silish uchun beqilgan otdir. Inson uchun beqilgan ot uning taychoqlaridan foydalanish uchun beqilgan otdir. Bu xil ot egasiga
Bu xil ot egisini muhtojlikdan saqlaydi. İmam Buxoriy Urva ibn Abu Jaid Bariqi Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Otning ko'kulusiga qiyomat kunigacha ajr va g'animatdan iborat yaxshilik chekilgandir. Buning bilan Allohning dushmanni, o'zinglarning dushmanlarini, ya'ni kofirlarni va ulardan boshqa dushmanlarni qo'rqitsizlar. Mujohid ulardan boshqa dushmanlarni degan oyatdan Bani Qurayza yahudilarini ko'zda tutiladi dedi. Sudi bu oyatdan farislar ko'zda tutiladi dedi. Muqatil ibn Hayyan va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar ulardan munofiqlar ko'zda tutiladi dedi. Bu xil qarashni Alloh taolaning bu oyati ta'kidlaydi. Atrofinglarda arabiylardan munofiqlar bor. Madina aholisidan munofiqda ching turganlar bor. Ulardan sen bilmaysan, biz bilamiz. Sura Baqara 261-oyat. Sura Tavba 101-oyatning bir qismi. Sizlarning Allohning yo'lida sarf qilganinglar mayli nima bo'lsin, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni bu savobdan hech narsa kamaytirilmaydi. Ya'ni sizlar jihad yo'lida nimani sarf qilsanglar, Alloh sizlarga uning savobini to'liq beradi. Bu vaqt Alloh taolo mundaq degan: Allohning yo'lida pul milini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib, 7 bashaq chiqargan, har boshqada 100 dan tutgan bir danga o'xshaydi. Alloh xalqan bandisiga hassilab savob beradi. Allohning marhamati cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qiluvchining niyatini bilgichidir. Sura Baqara 261-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ular tinchlikqa moyil bo'lsa, senmi tinchlikqa moyil bo'lgin. Allohga tavakkul qilgin. Alloh ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Niyatlarini bilib turg'uchidir. Agar ular tayyorlik qilib olish uchun sulh bilan seni aldamoqchi bo'lsa, Alloh ularning sharridan shaksiz sana kifoya qilg'uchidir. Allah seni o'zining yordami bilan va mu'minlar bilan kuchlantirdi. Allah mu'minlarning dillarini birlashtirdi. Sen yer yuzidagi butun boylikni sarf qilibmi, ularning dillarini birlashtira olmayding. Lekin Allah o'zining qudrat kamalisi bilan ularni inoq qildi. Shubhisizki Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Anfal 61, 62, 63-oyat to'g'risida. Agar dushman tinchlikqa moyil bo'lgan taqdirda tinchlikqa moyil bo'lishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, sen ahdi tuzgan qavmda xiyonat alomatlarini sezsang, ahdini ularga ochiq yo'riqlik bilan tashlab bergin. Agar ular sana qarshi urush qilishni davron qilsa, sen va ularga qarshi urush qilgin. Agar ular tinchlikqa, ya'ni sulh tuzib tinchlik o'rnatishga moyil bo'lsa, sen va tinchlikqa moyil bo'lgin. Ya'ni senmo tinchlikqa moyil bo'lib, ularning bu talabini qabul qilgin. Shunga Hudaybiya sulhisi bo'lgan yili mushriklar sulh tuzib, o'zlari bilan payg'ambar alayhissalom orasidagi urushni 9 yil to'xtatishni talab qilganda, payg'ambar alayhissalom ularning bu talabini boshqa shartlari bilan qo'shib qabul qildi. Imom Ahmadning o'g'li Abdullah Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Meningdan keyin ixtilof yoki cho'ng ishlar yuz berdi. Agar sen tinchlik o'rnatishga qodir bo'la olsang, shunda qilgin. Allohga tavakkul qilgin, ya'ni ular bilan sulh tuzib, Alloh taologa tavakkul qilgin. Alloh haqiqatan sana kifoya qilg'uchidir va yordam qilg'uchidir. Agar ular kuchlanib olish va urushga tayyorlik qilib olish uchun eli ishlatib, sen bilan sulh tuzmoqchi bo'lsa, Alloh ularning sharridan shaksiz sana kifoya qilg'uchidir. Alloh taolo o'zining mu'minlarning dillarini birlashtirganlikdan iborat ne'matini eskartganligi to'g'risida. Allah Taala Muhammad alayhissalomga ato qilgan uni muhojir va ansarlardan iborat mu'minlar bilan kuchlantirganlik ne'matini eslatib mundaq dedi: Allah seni o'zining yordami bilan va mu'minlar bilan kuchlantirdi. Allah mu'minlarning dillarini birlashtirdi. Ya'ni ularning dillarini sana iymon etishi, itoat qilishi, yordam qilishi va kuchlantirishi uchun birlashtirdi. Sen yer yuzidagi butun boylikni sarf qilibmi, ularning dillarini birlashtira olmayding. Ya'ni ularning orasida uzunga so'zilgan dushmanlik va o'chmanlik bo'lganligi uchun ularning dillarini birlashtira olmayding. Ansariylar orasida jahiliyat davrida Aws bilan Hazraj qabilasi o'ttirisida nurg'un urushlar bo'lib o'tgan va uningga uzunga so'zilgan qabih ishlar yuz bergan edi.
Oxiri Alloh iymonining nuri bilan bu ishlarni uzil-kesil tugatdi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar. Alloh dilinglarni birlashtirdi. Allohning ne'mati bilan o'zaro qarindosh bo'ldinglar. Sizlar do'zax cho'qurining girvikida edinglar. Alloh sizlarni islom orqali uningdan qutqizdi. Sizlarning hidoyat tepishinglar uchun Alloh oyatlarini sizlarga shundoq bayon qiladi. Sura Al-Imron 103-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qildi-ki, Payg'ambar alayhissalom Hunayn urushida qo'lga tushirgan g'animatlar haqida ansariylarga xitob qilib mundaq deydi: Ey ansariylar jamoasi, sizlar gumroh edinglar. Alloh men orqali sizlarni hidoyat qildi. Yo'qsul edinglar. Alloh men orqali sizlarni boy qildi. Chechalang'u edinglar. Alloh men orqali sizlarni birlashtirdi. Payg'ambar alayhissalom har bir so'zini qilganda ansariylar bu Alloh taolaning va uning payg'ambarining yaxshiligidir deyishdi. Lekin Alloh o'zining qudrat kamilasi bilan ularni inoq qildi. Shubsizki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Ya'ni Alloh g'olib bo'lib, uningga tavakkul qilgan kishining umidini yerda qo'ymaydi. Ishlarini va hukmlarini hikmat bilan qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, yolg'iz Alloh sana va sana ergashgan mu'minlarga kifoya qilg'uchidir. Ey payg'ambar, mu'minlarni mushriklar bilan urush qilishga rag'batlantirgin. Agar sizlarda chidamlik 20 odam bo'lsa, dushmandan 200 ni yengalaydi. Agar sizlarda chidamlik 100 odam bo'lgan bo'lsa, kofirdan 1000 ni yengalaydi. Chunki ular jahil qavm bo'lib, Allohning hikmatini tushunmaydi. Allah endi sizlarning yuraginglarni yeniklatdi. Sizlarning ajizliklaringizni bildi. Agar sizlarda chidamlik 100 odam bo'lgan bo'lsa, 200 dushman yengalaydi. Agar sizlarda chidamlik 1000 odam bo'lgan bo'lsa, Allohning izzati bilan 2000 dushmanni yengalaydi. Alloh chidamliklar bilan billidir. Sura Anfal 64, 65, 66-oyat to'g'risida. Urush qilishga qiziqtirish, soni oz musulmonlarning soni ko'p kofirlarning ustidan g'alaba qilganligi bilan xush xabar berish to'g'risida. Bu oyatlarda Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni va mu'minlarni urush qilishga, dushmanlarning adabini berishga va ularga o'zlarini ko'rsatib qo'yishga qiziqtirdi. Agar mu'minlarning soni oz bo'lgan, dushmanlarning soni ko'p bo'lgan va ularga orqa-orqadan yordam kelib turgan taqdirda mu'minlarning dushmanlariga qarshi Alloh taolaning kifoya qilganligini, ularga yordam berganligini va kuchlantirganligini xabar qiladi. Ey payg'ambar, mu'minlarni mushriklar bilan urush qilishga rag'batlantirgin. Ya'ni ularni urush qilishga qiziqtirgin va buyrug'in. Shunga payg'ambar alayhissalom ular saf tutib dushmanlarga hujum boshlash oldida ularni urush qilishga qiziqtirdi. Badr urushida mushriklarning soni ko'p, sarxil qurollar bilan qurollanib kelgan chaqda payg'ambar alayhissalom sahobalarga "Kangliki osmon va zaminda kilgan jannat tarafga yuringlar" dedi. Umayr ibn Hammam jannatning kangligi osmon va zaminning kangligida kelindi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha deb javob berdi. O pah dedi. Payg'ambar alayhissalom sening pah deyishingga nima turtki bo'ldi dedi. O shu jannatning egillaridan biri bo'lishini umid qilishini turtki bo'ldi dedi. Payg'ambar alayhissalom sen haqiqatan shu jannatning egillaridansan dedi. O odam ozroq oldirroq o'tib qilishning g'ilfini sundirib tashladi va xaltasidan xo'rim chiqarib yeyishga boshladi. Undan qo'lida qolgan xo'rimlarni tashlab o'tib, agar men bu xo'rimlarni yeb tugatguncha yashasam, u men uchun albatta uzun bir hayotlikdir dedi. Undan dushmanning sepiga bosib kirib, tag shahid bo'lib ketguncha urushdi. Alloh uningdan rozi bo'lsin. Alloh taolo mu'minlarga xush xabar berib mundaq deydi: Agar sizlarda chidamlik 20 odam bo'lgan bo'lsa, dushmandan 200 ni yengalaydi. Har bir odam kofirdan 10 ni yengalaydi. Ondan u oyatdagi buyruq hukmi amaldan qoldirilib, uning xush bishorat hukmi davom qildirildi.
Abdullah ibn Mubarak Ikrama ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mazkur oyat nozil bo'lganda musulmonlarga Alloh taolaning bir musulmonning 10 kofirga uchrashgandimi qochmasligini farz qilishi og'ir tuyuldi. Ondan yengillatgan hukm nozil qilindi. Alloh taolo mundaq dedi: Alloh endi sizlarning yukinglarni yeniklatdi. Sizlarning acizliqinglarni bildi. Agar sizlarda chidamliq 100 odam bo'lgan bo'lsa, 200 dushmanni yengalaydi. Agar sizlarda chidamliq 1000 odam bo'lgan bo'lsa, Allohning izni bilan 2000 ni dushmanni yengalaydi. Ya'ni Alloh ularning yuklarini yengillatdi. Ularning yuklarini yengiltilgan miqdorda chidamchanlikmi kamaytirilmadi. Chidamchanlikmi kamaymadi. Ularning yuklari yengilletilgan miqdorda chidamchanlikmi kamaytildi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat nozil bo'lganda oyatning hukmi musulmonlarga og'ir keldi. Ular 20 musulmonning 200 kofir bilan 100 musulmonning 1000 kofir bilan urush qilishi nihoyatda tez deb his qilishdi. Shuning bilan Alloh taolo ulardan bu hukmni yengillatib, bu oyatni yana bir oyat bilan amaldan qoldirib mundaq dedi: Alloh endi sizlarning yukinglarni yeniklatdi. Sizlarning ojizliqinglarni bildi. Shundan keyin agar musulmonlar o'zlarining soni dushmanning sonining yarmiga teng qilsa, ularning dushmandan qo'rqib ketishini durust emas deb qaraydi. Agar musulmonlarning soni dushmanlarning sonining yarmidan oz bo'lsa, musulmonlarning ularga qarshi urush qilish vojib emas. Ularning dushmanlar bilan uchrashib qilishidan saqlanishi durustdir. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarga zaminda dushmanni ko'proq o'ldirmay turib, ya'ni mushriklikning hayvasini yo'qotib, islomga quvvat bermay turib, asrlardan fidya elish loyiq emas edi. Ey mu'minlar, sizlar fidya elish bilan dunyo manfaatini ko'zlaysizlar. Alloh sizlarga oxiratning savobini tilaydi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Allohning ochiq cheklanmagan ishni qilganlarni jazolamaslik degan hukmi azlisi bo'lmasa edi, asrlardan fidya olganliginglar uchun albatta zo'r azobga duchor bo'ladinglar. Ey jihad qiluvchilar jamoasi, g'animat olgan narsanglarni halol va pok bilib yanglar. Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan qo'rqinglar. Alloh haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, bandalariga mehribondir. Sura Anfal 67, 68, 69-oyat to'g'risida. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Badr urushida qo'lga tushgan asirlar haqida sahobalarga maslahat silib, Alloh haqiqatan sizlarni ularning asir elish imkoniyatiga ega qildi dedi. Umar ibn Xattob o'rnidan turib, ey Allohning payg'ambari, ularning gadallariga chopqin dedi. Payg'ambar alayhissalom undan yuz o'rib keldi. Payg'ambar alayhissalom bir ozdan keyin so'zini takrorlab, qarindoshlar, Alloh haqiqatan sizlarni ularni asir elish imkoniyatiga ega qildi. Ular texi tunugulla sizlarning qarindoshlaringlar edi dedi. Umar o'rnidan turib, ey Allohning payg'ambari, ularning gadallariga chopqin dedi. Payg'ambar alayhissalom undan yuz o'rdi. Payg'ambar alayhissalom yana bir ozdan keyin sahobalarga ayliq so'zni yana bir qatim takrorladi. Shuning bilan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'rnidan turib, ey Allohning payg'ambari, qarshimizda ularni afv qilishni va ulardan fidya qabul qilishni xohlaygandek qilsan dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'z anglagandan keyin uning chiroyidagi qayg'u alomatlari ko'tarilib ketdi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularni Alloh afv qilib, ulardan fidya qabul qildi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh bu oyatni nozil qildi. Allohning ochiq cheklanmagan ishni qilganlarni jazolamaslik degan hukmi azlisi bo'lmasa edi, asrlardan fidya olganliginglar uchun albatta zo'r azobga duchor bo'ladinglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allohning ochiq cheklanmagan ishini qilganlarni jazolamaslik degan azlisi bo'lmasa edi, ya'ni shu Lavhul Mahfuzda g'animatlar va asirlar sizlarga halol deb yozilmasa edi, asirlardan
Əsirlərdən fidyə alğanlığınlar üçün əlbəttə zor azabqa duçar bulatdыңlar. Allah Taala mundaq deydi: "Ey cihad qılğıcılar cəmiəsi, qənimət alğan nərsənglərni halal və pak bilib yağlar." Əvfimu İbn Abbas radiyallahu anhumanın muşunğa oxşay deganligini rivoyat qilgan. Abu Hurayra İbn Mas'ud Said ibn Cübeyr, Ata, Hasan Basri, Qatada və A'mash qatarlıqlardan şunga oxşash rivoyat qilindi. Allahның hükmü əzilsi bolmasa idi degan oyatdan bu ümmetga g'animatlarni halol qilish hukmi ko'zda tutiladi. Bunun dalili İmam Buxoriy və Muslim Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhudan rivoyat qilgan Payg'ambar alayhissalomning bu hadisidir. Manga mendan ilgirki payg'ambarlardan hech kimga berilmagan 5 narsa berildi. Mening dushmanlarimga bir oy yiroqdagi musofirdan qo'rqinch silish bilan yordam berildim. Ya'ni bir oy musofirlikka dushmanmi mendan qo'rqidi. Menga zaminning hammasi namoz o'qishga bo'ladigan masjid tuproqi tayammum qilish uchun pok qilib berildi. Menga g'animat halol qilindi. G'animatlar mendan ilgari hech kimga halol qilinmagan edi. Allah menga qiyomat kuni shafaat qilish huquqi berildi. Her bir payg'ambar faqat o'zining qavmiga payg'ambar qilib avatildi. Men bo'lsam butkul insonlarga payg'ambar qilib avatildim. İmam Nasai Abu Hurayra radiyallahu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. G'animatlar bizdan boshqa hech kimga halol qilinmagan edi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Ey jihad qiluvchilar jamoasi, g'animat olgan narsanglarni halol va pok bilib yanglar." Bu oyatga asosan sahobalar asirlardan fidya oldi. İmam Abu Davud İbn Abbas radiyallahu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Badr urushida asirga tushganlarning fidyasini jahiliyat davrining fidyasi bo'yicha 400 qilib bekitdi. Ko'p sondagi ulamolarning ko'z qarashicha asirlarning mushu hukm bo'yicha mundaq bir taraf qilinganligi bekitildi. Asirlar xalifaning bir tarafdan qo'yib Bani Qurayz qabilasidan asir tushganlar shundoq bir taraf qilindi. Agar xalifa xolsa asirlardan fidya olib qo'yib beriladi. Badr urushida asirga tushganlar shundoq bir taraf qilindi. Yoki asirlar musulmonlardan kofirlarning qo'liga tushib qolgan asirlar bilan almashtirildi. Payg'ambar alayhissalomning Salima ibn Akva qabilasidan asirga tushgan bir ayol bilan uning qizini ularga qaytarib berib, o ikkisining o'rniga mushriklarning qo'ldagi ikki musulmon asirni almashtirib oldi. Agar xalifa xolsa asirga tushganlarni qul qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, qo'linglardagi asirlarga aytqinki, agar Alloh dilinglarda iymon borligini bilsa, ya'ni dilinglarda iymon bo'lsa, Alloh uni biladi. Sizlarga o'zinglardan ilingan fidyadan yaxshiroq narsani beradi. ilgirki gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Alloh tavba qilguvchilarni mag'firat qilguvchidir. Bandalariga mehribondir. Ey Muhammad, agar ular ya'ni mushu asrlar iymonni da'vo qilish orqali san xiyonat qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, undaqda ilgari ular kufri bilan ahdini buzish bilan Allohga xiyonat qilgan edi. Allah seni ularning ustidan g'olib qildi. Allah bo'lg'isi hamma ishni bilguchidir. O'z hikmati bo'yicha ish qilguchidir. Sura Anfal 70-71 oyat to'g'risida. Asirga tushganlar yaxshilardan bo'lsa, ulardan ilingan fidyani o'rniga ularga uningdan yaxshi narsaning berildiganligiga qilingan va'da to'g'risida. Muhammad ibn Ishaq Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning Badr urushi bo'lgan kuni mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, men Hashim jamoatidan va boshqalardan bir turkum kishilarning bu urushga majburiy ilib chiqilganligini, ularning biz bilan urushni xohlamaydiganligini bildim. Hashim jamoati bir odam sizlardan biringlarga uchrab qolsa, uni o'ltirmanglar. Sizlardan kimki Abdumutallibni uchratib qolsa, uni o'ltirmanglar. U haqiqatan urushda majburiy ilib chiqilgan. Ondan Abu Huzayfa ibn Utba, biz atalarimiz, o'g'illarimiz, qarindoshlarimizni va urug'-tuqqanlarimizni o'ltirib, Abbosni o'ltirmamdoq. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, agar men uni uchratib qolsam, uni cho'qim qilich solman dedi.
Bu söz Peygamber Aleyhisselam'a yetip bardı. Peygamber Aleyhisselam Ömer ibn Hattab'a ey Abu Hafiz, yani hapsinin atısı Ömer mundaq deydi. Allah Taala'nın namı bilan qasamki, bu Peygamber Aleyhisselam'ın meni bu xil usul bilan atagan tunji kunidir. Allah Taala Peygamberimizin tağısının yüzüge qilich çepilamdı dedi. Ömer ey Allah'ın peygamberi bana ruhsat qilgan Abu Huzeyfe ibn Utbe'nin kallasını alay. Allah'ın namı bilan qasamki, o haqiqatan munafiq qildi dedi. Abu Huzeyfe şondan keyin mundaq deydi. Allah'ın namı bilan qasamki degan hiliqi sözümden keyin xotirjam bo'lolmadim. O sözümni davomli ensirab keldim. Allah Taala meni şehitlik mertebesiga yetkazib, o gunohimni kechirishini tiladim. Yani Abu Huzeyfe ibn Utbe Yamama urushida shahid bo'lib ketdi. Allah onundan razı bo'lsin. Muhammad ibn Ishaq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bedir urushi oxirlashib kechkirdi. Asrlar bog'lanib solib qo'yildi. Payg'ambar alayhissalom shu kechasi xil uzungacha uxlay olmadi. Sahobalar uningga Allohning payg'ambari sog'nim bo'ldi, texicha uxlamabsan-go dedi. Abbasni ansarilardan bir adam esir algan edi. Payg'ambar alayhissalom tag'am Abbasning bog'liqlik azobidan engirganligini angladi. Uni qo'yuvtinglar dedi. Ondan ingrash ovoz chiqmadi. Payg'ambar alayhissalom uxladi. İmam Buxoriy Anas ibn Malik mundaq deganligini rivoyat qiladi. İmam Buxoriy Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ansarilardan bir bo'lik odamlar Payg'ambar alayhissalomdan ruxsat so'rab, ey Allohning payg'ambari, bizga ruxsat qilgin. Biz hamshirlarimizning o'g'li Abbosdan fidya olmayli deyishdi. Payg'ambar alayhissalom, yo'q, Allohning nomi bilan qasamki, uningdan bir tangimi qoldirmay elinglar dedi. Yunus ibn Bukayr Zuhriydan bir turkum kishilarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshlar Payg'ambar alayhissalomga asir tushib qolganlarga fidya berish haqida adam avatdi. Har bir qavm o'zlaridan asirga tushib qolganlar uchun o'zlari rozi bo'lgan narsa bilan fidya berdi. Abbos, ey Allohning payg'ambari, men musulmon edim dedi. Payg'ambar alayhissalom, sening musulmon bo'lganligingni Alloh obdan biladi. Ish sening deganingdek bo'lsa, Alloh haqiqatan senga mukofot beradi. Ammo sening hozirgi tashqi ko'rinishing bizga qarshi chiqish bo'ldi. Sen o'zing uchun qarindishingning ikki o'g'li Navfal ibn Haris va Aqil ibn Abu Taliblar uchun sening ittifoqdoshing Banu Haris ibn Fihrining qarindishi Utba ibn Amir uchun fidya to'lagan dedi. O ey Allohning payg'ambari, menda unchalik pul mol yo'q dedi. Payg'ambar alayhissalom, sen Ummul Fazl bilan ko'mib qo'ygan pul mol qayerda? Sen Ummul Fazlga agar bu sababimda men biror musibat yetib qolsa, men ko'mib qo'ygan pul mol Fazl, Abdullah va Qusum qatorliqlarning bolalariga miros qolsin degan emasmidan dedi. U Allohning nomi bilan qasamki, ey Allohning payg'ambari, men sening Allohning payg'ambari ekanligingni albatta bilaman. Bu ishni men Ummu Fazldan boshqa hech kim bilmaydi. Ey Allohning payg'ambari, mendan ilingan fidya uchun belimdan 20 o'qiya. Bu o'qiya 119 gram oltinga to'g'ri keldi. Oltin hisoblab olgan dedi. Payg'ambar alayhissalom, Alloh taolo sendan ilib bergan bu narsa hech narsa emas dedi. Abbos o'zi uchun, qarinishining ikki o'g'li uchun va ittifoqdosh uchun fidya to'ladi. Shuning bilan Alloh taolo bu vaqtda, ey payg'ambar, qulingdagi asirlarga aytqinki, agar Alloh dilinglarda iymon borligini bilsa, ya'ni dilinglarda iymon bo'lsa, Alloh uni biladi. Sizlarga o'zinglardan ilingan fidyadan boshqa yaxshiroq narsa yo'q. Negirki gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Alloh tavba qiluvchilarni mag'firat qiluvchidir. Bandalariga mehribondir. Allah degan oyat nozil qildi. Abbos mundaq deydi. Allah Taala menga 20 o'qiya oltinning o'rniga men islomga kirgandan keyin Alloh taolaning mag'firatini talab qilishim bilan birga har bir qulning qo'lida o'zlari ishlatgidek pul mil bor 20 qul ato qildi. Abu Bakr Bayhaqi Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning Bahrayinda pul mol keldi.
Bahreyn'den pul mal keldi. Peygamber aleyhisselam onu mescidimge tökünler dedi. Bu Peygamber aleyhisselamın keltirilgen mallar içindeki en köp malıydı. Peygamber aleyhisselam onunla nazar silip koymay namazga çıkıp ketdi. Namaz okup bulup malın yiniga inip kilip oltirdi. Birer adamni ko'rsa onunga bu maldan berdi. Shu chaqda Abbas kelib, "Ey Allohning payg'ambari, bu maldan menga bergan. Men haqiqatan o'zimga va o'qayliga fidya to'ladim" dedi. Payg'ambar alayhissalom unga olg'in dedi. Ondan u chopiniga bu mallardan uchunlab usdi va ketmoqchi bo'lib uni ko'taruvdi. Uni ko'tarilmadi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom odamlarga buyurgan, "Uni men ko'tarishib bersin" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Yo'q" dedi. O emsa uni ustimga sen ilish bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom "Yo'q" dedi. Ondan o chapiniga mallardan uchumlab usdi va ketmoqchi bo'lib uni ko'tardi. Uni ko'tarilmadi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom odamlarga buyurgan, Payg'ambar alayhissalomga odamlarga buyurgan, "Uni men ko'tarishib bersin" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Yo'q" dedi. U emsa uni ustimga sen ilish bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom "Yo'q" dedi. Shuning bilan bu maldan ozroq to'kib o'tib, ondan uni mo'risiga ilib yo'liga ravon bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom uning pul molga erishmanligidan ajablanib, u ko'zdan g'oyib bo'lguncha uni qarab turdi. Payg'ambar alayhissalom bu joydan bir darham 975 gram oltinga teng. Bir darham qolmag'ichilik midirlimidi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Ey Muhammad, agar ular yana mushu asrlar iymonni da'vo qilish orqali san xiyonat qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, undaqda ilgari ular kufri bilan ahdini buzish bilan Allohga xiyonat qilgan edi. Ya'ni Badr urushidan ilgari kufrlik qilish bilan xiyonat qilgan edi. Allah seni ularning ustidan g'olib qildi. Ya'ni Badr urushi bo'lgan kuni Alloh taolo seni ularni asir elish imkoniyatiga ega qildi. Alloh bo'lg'usi hamma ishni bilguchi, o'z hikmati bo'yicha ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Iymon etganlar Allohni va Allohning payg'ambarini so'yish yuzidan yurtini tashlab hijrat qilgan, pul mollari va jonlari bilan Alloh yo'lida jihad qilganlar, ya'ni muhojirlar, yurtida muhojirlarga joy berganlar va yordam ko'rsatganlar, ya'ni ansarlar, ana shular albatta bir-biriga egidir. Ya'ni bir-biriga yordamchidir, bir-biriga mirosxo'rdir. Iymon etgan, ammo Madinaga hijrat qilmaganlar bilan sizlarning o'tiranglarda toki ular hijrat qilgan qadar o'zaro ega bo'lish, ya'ni yordamlashish, mirosxo'r bo'lish bo'lmaydi. Agar din ishida ular sizlardan yordam talab qilsa, ularning dushmani bilan sizlarning oranglarda kelishim bo'lmasa, ularga yordam berishinglar kerak. Alloh sizlarning qilayotgan ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Sura Anfal 72-oyat to'g'risida. Muhojirlar va ansarlarning bir-biriga ega bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarning turlarini bayon qilib, ularni muhojirlar va ansarlarga bo'ldi. Muhojirlar yurtlarini va mol-mulklarini tashlab Alloh taologa va uning payg'ambariga yordam berish, Alloh taolaning dinini barpo qilish uchun hijrat qilib chiqqan mu'minlardir. Ular shu yo'lda mollarini va jonlarini fido qildi. Ansariylar Madinalik musulmonlar bo'lib, ular ayni vaqtda o'z turalg'u joylaridan muhojir qarindoshlariga o'rin berdi. Ularni mol-mulkka sherik qildi. Urushda ular bilan bir safda turib, Alloh va uning payg'ambariga yordam berdi. Ana shular albatta bir-biriga egidir, ya'ni bir-biriga yordamchidir, bir-biriga mirosxo'rdir. Ya'ni ular boshqalarga qaraganda bir-biriga yordam berishga eng haqli kishilardir. Shunga payg'ambar alayhissalom muhojirlar bilan ansarlardan har ikki odamni o'zaro bir-biri bilan qarindosh qilib qo'ydi. Shunga ular bu qarindoshlik bilan bir-biridan miros ilishda urug' tuqqanlarning oldida turadi. Ondan Alloh taolo miros haqidagi oyatlarni tushirib, bu hukmni amaldan qoldirdi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan hadis rivoyat qilgan. Imom Ahmad Jarir ibn Abdullah Bajali radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Muhojirlar va ansariylar bir-biriga egidir.
Quraysh qabilasidan əsir ilinib, ondan qo'yib berilganlar va Saqif qabilasidan azod qilinganlar ta qiyomat kunigacha bir-biriga egidir. Qur'on Karimning nurg'un oyatlarida Alloh taolo va uning payg'ambari muhojirlar bilan ansorilarni maqtadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Hammadan ilgari iymon etgan muhojirlar va ansorilardan yaxshilik qilish bilan ularga ergashganlar, ya'ni tabiinlar va qiyomatgacha ularning yo'lida manganlardan Alloh rozi bo'ldi. Ularmo Allohdan mamnun bo'ldi. Sura Tavba 100-oyatning bir qismi. Allah haqiqatan payg'ambarning va uningga qiyinchilik paytida ergashgan muhojirlar va ansarlarning tavbasini qabul qildi. Sura Tavba 117-oyatning bir qismi. U g'animatning bir qismi diyaridan haydab chiqarilgan, mol-mulkidan ayrilgan faqir muhojirlarga xosdir. Ular Allohning fazlini va roziligini tilaydi. Allohga va uning payg'ambariga yordam berdi. Ana shular iymonda sodiq odamlardir. Ulardan, ya'ni muhojirlardan Madinada yerlik bo'lgan, iymoni kuchli bo'lganlar, ya'ni ansariylar yeniga hijrat qilib kelganlarni, ya'ni muhojirlarni do'st tutadi. Ularga berilgan narsalar uchun ishtorlik qilmaydi. Ular muhtoj turug'liq muhojirlarning manfaatini o'zlarining manfaatidan a'lo biladi. O'z nafsining bexilligidan saqlanganlar maqsadga erishguchilardir. Sura Hashr 8-9-oyatlar. Ya'ni ansariylar Alloh taolaning muhojirlarga ato qilgan hijrat qilish ortiqchiligiga hasad qilmaydi. Bu oyatlarning mazmunidan muhojirlarning darajasining ansariylarning darajasidan yuqori ekanligi ma'lumdir. Bu qarashga ulamolar hech ixtilof qilishmasdan birlikka kelgan. Iymon etib hijrat qilmaganlarga igdorchilikning bo'lmaydiganligi to'g'risida. Iymon etgan, ammo Madinaga hijrat qilmaganlar bilan sizlarning o'tiranglarda toki ular hijrat qilganga qadar o'zaro ega bo'lish, ya'ni yordamlashish, mirosxo'r bo'lish bo'lmaydi. Bu 3-darajalik mu'minlardir. Ular iymon etgan, Madinaga hijrat qilmagan, balki o'z yurtlarida turavergan mu'minlardir. Ana shular urushga qatnashmaguncha ularga g'animatlardan nasiba berilmaydi. Va g'animatning 5/1dan beriladigan nasiba berilmaydi. Imom Ahmad Burayda ibn Hasib Aslami radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir odamni qo'shinga boshliq qilib urushga avassa, uningga o'zining xususiy ishlarida Alloh taologa taqvodorlik qilishga, o'zi bilan birga bo'lgan musulmonlarga yaxshilik qilishga tavsiya qilib mundoq deydi: Alloh taolaning ismi bilan Alloh yo'lida jihad qilgin. Allohga kafir bo'lganlar bilan urushqin. Agar mushriklardan bo'lgan dushmanlarga uchratsang, ularni 3 turlik ishga chaqirgin. Ular u 3 turlik ishning qaysini qabul qilsa, senmi ulardan shuni qabul qilgin va ularga tajovuz qilmagin. Ularni islomga chaqirgin. Agar ular islomni qabul qilsa, senmi ularning islomini qabul qilgin va ularga tegmagin. Andin ularni o'z yurtlaridan muhojirlar yurtlariga ko'chib kelishiga chaqirgin. Ularga shuni bildirib qo'yginki, agar ular ko'chib kelsa, muhojirlar bahramand bo'lgan manfaatlardan tang bahramand bo'ladi. Muhojirlarga kelgan ziyonni tang tortadi. Agar ular ko'chib kelgili unamay o'z yurtlarida qilishni ixtiyor qilsa, ularga bildirib qo'yginki, ularga sahrolik musulmonlarga o'xshash muomala qilindi. Ularning ustiga Alloh taolaning mu'minlar ustiga yurgiziladigan hukmi yurgiziladi. Ular musulmonlar bilan bir safda turib jihadga qatnashmoqcha, ularga urushsiz ilingan g'animatdan nasiba berilmaydi va urush bilan ilingan g'animatdanmi nasiba berilmaydi. Agar ular islomni qabul qilmasa, ularni jizya to'lashga chaqirgin. Ular jizya to'lashni qabul qilsa, senmi qabul qilgin va ularga tegmagin. Agar ular jizya to'lashni qabul qilmasa, Alloh taoladan yordam tilagin da ularga qarshi urush ochqin. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan.
Bu hadisga Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan mundaq bir ziyoda bo'lim bor. Agar din ishida ular sizlardan yordam talab qilsa, ularning dushmani bilan sizlarning oranglarda kelishim bo'lmasa, ularga yordam berishinglar kerak. Alloh taolo mundaq deydi: Hijrat qilmagan ana shu sahrolik musulmonlar mening dinim yo'lida urush qilish uchun dushmanlariga qarshi sizlardan yordam tilasa, sizlar ularga yordam berishinglar kerak. Agar ular Agar ularning dushmani bilan sizlarning oranglarda kelishim bor qavmga qarshi ular sizlardan yordam talab qilsa, ularga yordam qilamiz deb sizlar bilan kelishim tuzgan kishilarning kelishimini buzmanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlarning bir-biriga ega bo'lganligi, ularning musulmonlarga egdorchilik qilolmaydiganligi to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar yordamda va marasda bir-biriga egidir. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalayimqanchilik tug'iladi. Sura Anfal 73-oyat to'g'risida. Kafirlarning bir-biriga ega bo'lganligi, ularning musulmonlarga egdorchilik qilolmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala müminlərinin öz ara bir-biriga ega bo'lganligini bayon qilgandan keyin ular bilan kafirlarning orasidagi mirosxo'r bo'lish, öz ara yordam qilish qatorliq egdorchilik qilish munosabatini uzib tashladi. Imom Hakim Usama radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ikki xil dindikilar bir-biriga mirosxo'rlik qilolmaydi. Musulmon kafirga, kafir musulmonga mirosxo'rlik qilolmaydi. Ondan payg'ambar alayhissalom kafirlar yordamda va mirosda bir-biriga egidir. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalayimqanchilik tug'iladi degan oyatni o'qidi. Imom Buxoriy va Muslim Usama ibn Zayd radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musulmon kafirga, kafir musulmonga mirosxo'rlik qilolmaydi. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalayimqanchilik tug'iladi. Ya'ni mushriklardan yiroqlashib, mu'minlarni do'st tutmasanglar, insonlar orasida fitna tug'iladi. Bu haq bilan nahaqning aralashib ketishi, mu'minning kafirni do'st tutishi qatorliqlardan iboratdir. Shundoq bo'lganda insonlar orasida keng tarqalgan va uzun so'zilgan qalayimqanchilik tug'iladi. Bismillahirrohmanirrohim. Iman etganlar, Madinaga hijrat qilganlar, Allohning yo'lida jihad qilganlar, yurtida muhojirlarga joy berganlar va yordam ko'rsatganlar, ya'ni ansarilar, ana shular haqiqiy mu'minlardir. Ularning gunohi mag'firat qilindi. Ular jannatda esil rizqqa ega bo'ladi. Keyin iymon etib Madinaga hijrat qilganlar va sizlar bilan birga jihad qilganlar sizlardan sanaladi. Allohning hukmida urug' tuqqanlar bir-biriga mirosxo'r bo'lishga yotlardan eng haqliqdir. Shubhisizki, Alloh har shayni bilib turuvchidir. Sura Anfal 74-75-oyat to'g'risida. Haqiqiy mu'minlar to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarning dunyodagi hukmini bayon qilgandan keyin ularning oxiratdagi hukmini bayon qildi va ularning haqiqiy iymon egalari ekanligini xabar qildi. Bu haqda bu suraning 5-ida to'xtalib o'tgan edik. Alloh subhanahu va taolo kelgusida ularni agar ularning gunohlari bo'lgan taqdirda mag'firat qilish va kechirim qilish orqali esil rizq bilan mukofotlaydi. Bu esil rizq uzilib qolmaydigan, tugab qolmaydigan va ularning turlari xilma-xil va bir-biridan chiroyli bo'lganligi uchun kishi zerikib qolmaydigan mangulik, pok va mo'l rizqlardan iboratdir. Ondan Alloh taolo dunyoda ularning haqiqiy iymoniga va yaxshi amallariga ergashganlarning oxiratda shular bilan birga bo'lganligini bayon qilib mundoq dedi. Hammadan ilgari iymon etgan muhojirlar va ansarlardan yaxshilik qilish bilan ularga ergashganlar, ya'ni tabiinlar va qiyomatgacha ularning yo'lida manganlardan Alloh rozi bo'ldi. Ularmi Allohdan mamnun bo'ldi. Allah ularga ostidan o'stamlar eqib turadigan jannatlarni tayyorladi. Ular jannatda mangu qoladi. Bu cho'ng baxtdir.
Sura Tavba 100 oyat. Ulardan keyin kelganlar Parvardigorimiz bizga va bizdan ilgari iymon etgan qarindoshlarimizga mag'firat qilgin. Dillarimizda mu'minlarga qarshi dushmanlik paydo qilmagin. Parvardigorimiz sen nihoyat mag'firat qilguvchisan, mehribonsan deydi. Sura Hashr 10 oyat. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Inson o'zi yaxshi ko'rgan odamni bilan birga bo'ladi. Imom Tabarani payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki biror qavmni yaxshi ko'rsa, u shularning qatoridan bo'ladi. Yana bir rivoyatda u mashargohda shular bilan birga to'plandi deyilgan. Urug' tuqqanlarning bir-biriga mirosxo'rlik qilganligi to'g'risida. Allohning hukmida urug' tuqqanlar bir-biriga mirosxo'r bo'lishga yotlardan eng haqliqdir. Miros ilmi olimlari Alloh taolaning urug' tuqqanlar degan oyati miros tegmaydiganlar, lekin yot emas tuqqanlarga xos deb qaradi. Balki u olimlar onaning hamshirasi, onaning qarindishi, cho'ng onasi, qizlarining bolalari, qiz qarindoshlarining bolalari va shuningga o'xshagan mirosxo'r tuqqanlarni bevosita qilgan asosda miros tegmaydigan, lekin yot emas tuqqanlar mirosxo'rlik qilsa bo'ladi deb qaradi. U olimlarning ba'zilari bu oyatni dalil qilib ko'rsatdi va bu masalaga qarta ochiq fikrda bo'ldi. Bu oyatning hukmi ular degandek mazkur kishilarga xos emas, balki bu oyatning hukmi barliq urug' tuqqanlarni umumyuzlik o'z ichiga oladi. Bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujohid, Ikrama, Hasan, Qatoda va bir qancha kishilar alohida turib bu oyatning ittifoqdoshlik va o'rnatilgan qarindoshlik bilan elib beriladigan mirosxo'rlik hukmini amaldan qoldirdi deb ta'kidladi. Buning asosan urug' tuqqan degan so'z xos ismlarni o'z ichiga oladi. Kim urug' tuqqanlarga mirosxo'rlik qilolmasa, uning dalil paketini o'ttirga qo'yib, o'zining mirosini talab qilsin. Buning eng kuchli dalili payg'ambar alayhissalomning bunu hadisidir. Shak shubasizki, Alloh taolo har bir haq egasiga uning haqqini to'liq berdi. Mirosxo'rlik qilgan kishi uchun hech qanday vasiyat qoldirolmaydi. Vasiyat qilishning hojati yo'q, chunki qilgan vasiyati shariat qonuni bo'yicha tegadigan mirosga to'g'ri kelmasa, u vasiyat inobatsiz bo'ladi. Olimlar mundoq deydi: agar bir kishi haq egasi bo'lsa, uning uchun Alloh taolaning hukmida muayyan bekitilgan miros bor. Agar u haq egasi bo'lmagan taqdirda, u mirosxo'rmi bo'lolmaydi. Alloh taolo haqiqatni undan bilguchidir. Jami hamd sano va madiyalar Alloh taologa xosdir. Biz barliq ishlarimizda Alloh taologa tavakkul qilamiz. U bizga kifoya qilguchidir. Alloh taolo nima degan yaxshi himoya qilguchi, ha? Shuning bilan sura Anfalning tafsirisi tugadi. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Madinada nazil bo'lgan 129-oyat. Sura Tavba. Bu Alloh va uning payg'ambarining sizlar bilan muohida tuzishgan mushriklarga qaratgan juda bo'lish, ya'ni muohidini bekor qilish e'lonidir. Ey mushriklar, yer yuzida xohlaganinglarcha 4 oy yuringlar. Bilinglarki, sizlar Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Bilinglarki, Alloh kofirlarni xor qilguchidir. Sura Tavba 1-2 oyat to'g'risida. Bu suraning beshida Bismillahirrohmanirrohimning yozilmaganligi to'g'risida. Bu sura payg'ambar alayhissalomga oxirida nazil bo'lgan suralarning biridir. Bu haqda Imom Buxoriy Bara radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Eng oxirida: ey Muhammad, sendan ota-onasi, bolasi yo'q mayitning mirosi to'g'riliq fatvo so'rashidi. Sura Nisa 176-oyatning bir qismi. Degan oyat tushdi. Eng oxirida sura Tavba tushdi. Bu sura Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlanmadi, chunki sahobalar Xalifa Osmon radhiyallohu anhuning
Xalif Osman tunji bo'lib Qur'on Karimning shivirlarini birlikka keltirib, bir necha xil nusxa qilib tarqatgan. Bu suraning beshiga Bismillahirrohmanirrohim ni yozmagan, balki ular Xalif Osman ibn Affon radhiyallohu anhu ga ergashgan asosda shunday qilgan. Bu suraning bosh tarafi payg'ambar alayhissalomga u Tabuk g'azatidan qaytib kelib, hajga berishni niyat qilgan chaqda nozil bo'ldi. Payg'ambar alayhissalomga mushriklarning bu yil haj mavsumida o'zlarining Baytullohni qip-yalang'och tavob qilish odati bo'yicha haj qilg'ili keldiganligi bildirildi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ular bilan aralashib haj qilishni yoqtirmay, bu yil Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni kishilarga haj faoliyatlarini o'rgatish, mushriklarga bu yildan keyin haj qilmaslikni uqtirish va kishilar orasida bu Alloh va uning payg'ambarining sizlar bilan muahida tuzishgan mushriklarga qaratgan ado-judo bo'lish, ya'ni muahidini bekor qilish e'lonidir deb jakarlashi uchun haj qiluvchilarga boshliq qilib avatidi. Abu Bakr yo'lga chiqib bo'lgandan keyin uning orqasidan Ali ibn Abu Talibni payg'ambar alayhissalomning tuqqani bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalom o'zining xabarini yetkazishga avatidi. Bu haqda keyin tafsiliy to'xtalamiz. Mushriklarga ado-judo bo'lganligini e'lon qilish to'g'risida. Bu Alloh va uning payg'ambarining sizlar bilan muahida tuzishgan mushriklarga qaratgan ado-judo bo'lish, ya'ni muahidini bekor qilish e'lonidir. Ey mushriklar, yer yuzida xohlaganinglarcha 4 oy yuringlar. Bu oyat muayyan vaqt belgilamay mutlaq ahdi tuzishgan yoki 4 oydan oz ahdi tuzishganlarga qartildi. Chunki 4 oydan oz tuzilgan ahdining vaqti bu 4 oy ichida tugab bo'ladi. Ammo muayyan vaqt belgilanib tuzishgan ahdining vaqti to'shqichilik kuchga ega bo'ladi. Chunki Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: ular bilan tuzgan bu muahidiga uning vaqti to'shqanga qadar rioya qilinglar. Sura Tavba 4-oyatning bir qismi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: kim payg'ambar alayhissalom bilan ahd tuzishgan bo'lsa, uning ahdisi vaqti tugagichilik kuchga egadir. Abu Musa Ash'ari, Madani, Muhammad ibn Ka'b Xurayzi va boshqalarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hijrining 9-yili haj mavsumida payg'ambar alayhissalom Abu Bakrni haj qiluvchilarga boshliq qilib avatidi. Uning orqasidan Ali ibn Abu Talibni Sura Tavbaning 30 yoki 40-oyatini yetkazish uchun avatidi. Ali bu oyatlarni kishilarga o'qib berib, mushriklarga ularning yer yuzida xohlagancha 4 oy yurishiga vaqt belgilab berdi. Ali bu oyatlarni ularga Arafat kuni o'qib berdi. Ularga Zulhijja oyining qolgan 20 kunini, Muharram, Safar, Rabiul Avval oylarini va Rabiul Oxir oyining dastlabki 10 kunini muhlat qilib belgilab berdi. U bu oyatlarni ularga ularning turalg'u joylarida o'qib berdi va mundaq dedi: bizning bu yilimizdan keyin biror mushrikning haj qilishiga va Baytullohni yalang'och tavob qilishiga hargiz bo'lmaydi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Bismillahirrohmanirrohim. Bu cho'ng haj kunida Alloh va uning payg'ambari tarafidan kishilarga chiqarilgan e'londirki, Alloh va uning payg'ambari mushriklardan ado judodir. Agar kufrdan tavba qilsanglar, bu sizlarga gumrohlikda ketaverishdan yaxshidir. Agar islomdan yuz o'g'risanglar, bilinglarki, Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Kofirlarga qattiq azob bilan bishorat bergin. Sura Tavba 4-oyatning bir qismi. Sura Tavba 3-oyat to'g'risida. Bu cho'ng haj kunida haj faoliyatining eng afzal, eng mashhur va kishilarga eng ko'p to'planadigan qurbonlik qilish kunida Alloh va uning payg'ambari tarafidan kishilarga chiqarilgan e'londirki, ya'ni kishilarga chiqarilgan e'lon va ogohlantirishki, Alloh va uning payg'ambari mushriklardan ado judodir. Ondan Alloh ularni tavba qilishga chaqirib mundaq deydi: agar kufridan, ya'ni shirik va gumrohlikdan tavba qilsanglar, bu sizlarga gumrohlikda ketaverishdan yaxshidir. Agar islomdan yuz o'g'risanglar, bilinglarki, Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Balki Alloh sizlarni jazolashga qodirdir.
Sizlar Allohning changalida, uning hukmronligi va idora qilish ostida sizlar. Kafirlarga qattiq azob bilan bishorat bergin. Ya'ni dunyoda xorliq bilan, oxiratda to'qmoqlar, taqoq va zanjirlar bilan azoblanadiganligidan xabar bergin. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Meni Abu Bakr radhiyallohu anhu shu hajda qurbonlik kuni Minoda bu yildan keyin hech bir mushrikning haj qilishiga va Baytullohni qibyalang'ich tavob qilishga bo'lmaydi deb jakarlovchilar qatorida avatdi. Umayd mundoq deydi. Ondan payg'ambar alayhissalom Ali ibn Abu Talibni Sura Tavbaning oyatlarini kishilar orasida e'lon qilishga buyurib, haj qiluvchilarning orqasidan yo'lga soldi. Abu Hurayra mundoq deydi. Qurbonlik kuni Ali biz bilan birlikda Minoda turayotganlarga Sura Tavbaning oyatlarini va bu yildan keyin mushriklarning haj qilishiga va Baytullohni qibyalang'ich tavob qilishga bo'lmaydi degan e'lonni jakarladi. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Meni Abu Bakr qurbonlik kuni Minoda mushriklarning haj qilishiga, Baytullohni qibyalang'ich tavob qilishiga bo'lmaydi deb jakarlovchilar qatorida avatdi. Aytilishicha, kishilar bu kunni kichik haj kuni deb atagan. Bu oyat tushib bu kunni haj kuni deb ochiqlashtirgan. Abu Bakr kishilar orasida buningdan keyin mushriklarning haj qilishiga bo'lmaydiganligini uqtirdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom vidolashish hajini qilgan yil mushriklardan hech kim haj qila olmadi. Muhammad ibn Ishoq Abu Ja'far Muhammad ibn Alining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sura Tavba payg'ambar alayhissalomga nozil bo'lganda, payg'ambar alayhissalom Abu Bakrga kishilarni haj qildirish uchun boshliq qilib tayinlab avatib bo'lgan edi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalomga "Ey Allohning payg'ambari, biror odam avatib bu oyatlarning mazmunini Abu Bakrga yetkazsang bo'pti-kan" deyildi. Payg'ambar alayhissalom mendan bu oyatlarni faqat mening oilamdan bir odam yetkazish kerak dedi. Ondan Alini chaqirib uningga mundoq dedi. Sen Sura Tavbaning 5-idagi bu oyatlar bilan yo'lga chiqqin. Qurbonlik kuni odamlar Minoga to'plangan chaqda ular orasida shak shubsizki kofir jannatga kirmaydi. Bu yildan keyin mushriklar haj qilmaydi. Baytullohni yalang'och tavob qilmaydi. Kimning payg'ambar alayhissalom bilan tuzgan ahdisi bo'lsa, uning bu ahdisi vaqti tuguncha kuchga egadir deb jakarlagan. Ali radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning azba otliq tugisiga minib yo'lga chiqdi. U Abu Bakrga yo'l ustida yetishib oldi. Abu Bakr uni ko'rib, "Sen boshliq qilib tayinlanib avatildingmi yoki biror ish bilan keldingmi?" dedi. Ali "Bir ish bilan keldim" dedi. Ondan ular yo'lni davomlashtirdi. Abu Bakr kishilarni haj qildirdi. Shu yili arablar jahiliyat davridagi odati bo'yicha haj faoliyatlarini qildi. Qurbonlik kuni bo'lganda Ali ibn Abu Talib o'rnidan turib, kishilar orasida payg'ambar alayhissalomning "Ey insonlar, shak shubsizki kofir jannatga kirmaydi. Bu yildan keyin mushriklar haj qilmaydi. Baytullohni yalang'och tavob qilmaydi. Kimning payg'ambar alayhissalom bilan tuzgan ahdis bo'lsa, uning bu ahdisi vaqti tugugicha kuchga egadir" degan buyruqni jakarladi. Shu yildan keyin mushriklar haj qilolmadi. Baytullohni qibyalang'och tavob qilolmadi. Hajdan yenib Abu Bakr bilan Ali payg'ambar alayhissalomning yanına qaytib keldi. Sura Tavbaning bu oyatlari muayyan vaqt belgilamay ahdi tuzgan va muayyan vaqt belgilab ahdi tuzgan mushriklar haqidagi hukmlarni o'z ichiga oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ammo mushriklar ichidagi sizlar bilan muahida tuzgan, muahidaga hech qanday xiloflik qilmagan, sizlarga qarshi hech qanday odamga yordam bermaganlarga kelsak, ular bilan tuzgan bu muahidaga uning vaqti to'shqanga qadar rioya qilinglar. Shubsizki Alloh taqvodorlarni do'st tutadi. Sura Tavba 4-oyat to'g'risida. Ahda tuzib uningga xiloflik qilmagan kishining ahdisining muddati tugagicha kuchga ega bo'lganligi to'g'risida. Bu oyatning hukmi muayyan vaqt belgilamasdan mutlaq ahdi tuzgan kishilarga berilgan 4 oylik muddat hukmdan ayrim hukmdir. Mutlaq ahdi tuzganlar 4 oy ichida jinini qutqizish uchun o'zlari xohlagan yerga ketsa bo'ladi. Lekin muayyan vaqt belgilab tuzganlarning ahdisi uning vaqti tugagicha kuchga egadir.
Yuqorida payg'ambar alayhissalomning kimning payg'ambar alayhissalom bilan muayyan vaqt belgilab tuzgan ahdisi bo'lsa, uning vaqti tugagicha kuchga egidir degan hadislari bayon qilindi. Bu ahdi tuzgan kishilarning ahdiga xiloflik qilmasligi, musulmonlarga qarshi boshqalar bilan birlashib harakat qilmaslik shart qilingan asosda kuchga egidir. Mana mushundaq ahdiga uning vaqti tugagicha to'liq rioya qilindi va amal qilindi. Şoňa Allah Taala ahdiga vafo qilishga rag'batlantirib mundaq dedi. Allah taqvodorlarni, ya'ni ahdiga vafo qilganlarni do'st tutadi. Sura Tavba. Bismillahirrohmanirrohim. Urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda, mushriklarni qayerda uchrasanglar, shu yerda o'ltiranglar, asirga ilanglar, qo'rshanglar, ularning o'tadigan yo'llarini kuzatib turinglar. Agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa, zakot bersa, ularni qo'yib beringlar. Shubhisizki, Alloh tavba qilguvchilarga mag'firat qilguvchidir, rahim qilguvchidir. Sura Tavba 5-oyat to'g'risida. Mushriklarni uchratgan yerda o'ltirishga buyurganlik to'g'risida. Mujahid, Amir ibn Shuayb, Muhammad ibn Ishoq, Qatada, Sudi va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar bu oyatda tilga ilingan 4 oydan Alloh taolaning ey mushriklar, yer yuzida xohlaganinglarcha 4 oy yuringlar degan oyatidagi yer yuzida erkin yurishni ko'rsatgan 4 oy ko'zda tutiladi dedi. Urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda, ya'ni biz sizlarga mushriklarga qarshi urush qilishni harom qilgan va ularga xohlagan yerga ketaverishni belgilab bergan 4 oy tugisa, mushriklarni qayerda, ya'ni zaminning narida uchrasanglar, shu yerda o'ltiringlar. Bu oyatning hukmi umumiy oylarni ko'rsatadi. Urush harom qilingan oylar bo'lsa, Alloh taolaning toki ular o'zlari urush ochmoqcha Masjidi Haram atrofida ular bilan urush qilmanglar. Agar ular Masjidi Haram atrofida o'zlari urush açsa, ularni o'ltiraveringlar. Sura Baqara 191-oyatning bir qismi degan oyatida ko'rsatildi. Asirga ilinglar, ya'ni agar ularni o'ltirishni xohlasanglar, o'ltiringlar. Asir elishni xohlasanglar, asir ilinglar. Qo'rshanglar, ularning o'tadigan yo'llarini kuzatib turinglar. Ya'ni ularni faqat uchirtish bilan cheklanib qolmasdan, balki ularning yurtlarida va sepillarida qo'rshashga tirishinglar. Ularning o'tadigan yo'llarini kuzatib, ularni texmo tar yerga qistab ya o'limni tanlashga yoki islomga kirishga majburlanglar. Agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa, zakot bersa, ularni qo'yib beringlar. Shubhisizki, Alloh tavba qilguvchilarga mag'firat qilguvchidir, rahim qilguvchidir. Shuning uchun Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu zakotni bermaganlar bilan urush qilishda mushu oyat karimga va mushu oyatning mazmuniga o'xshaydigan oyatlarga asoslandi. Chunki ularga qarshi urush qilish, islomga kirish va islomning farzlarini ado qilish sharti bilan harom qilingandir. Alloh taolo bu oyatda islom prinsiplarining eng muhimlaridan boshlab ta'kidladi. Shubhisizki, islom prinsiplarining eng muhimi shahodat etishdan qolsalar g'olib va buyuk Alloh taolaning haqqi bo'lgan namozni ado qilishdir. Uningdan qolsa zakot berishdir. Zakot faqirlarning va ehtiyojli kishilarning ehtiyojini qamdashdagi asosiy manbasidir. Zakot ijtimoiy hayotga aloqador bo'lgan eng muhim ishdir. Shunga Alloh taolo nurg'un oyatlarda namoz bilan zakotni bir o'rinda bayon qiladi. İmam Buxoriy va Muslim Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men kishilar Alloh taoladan boshqa hech qanday iloh yo'q, Muhammad Alloh taolaning elchisi deb guvohlik bergan, namoz o'qigan va zakot berganga qadar ular bilan urush qilishga buyurildim. Bu oyat karim mu'minlarni mushriklarni uchratgan yerda o'ltirishga buyurdi. Bu vaqtda Zakhok ibn Muzaim mundoq deydi. Bu oyat payg'ambar alayhissalom bilan mushriklar orasida tuzilgan har qanday ahdini va har qanday muddatni amaldan qoldirdi. Avfay ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Sura Tavbaning bu oyatlari nozil bo'lgan va urush harom qilingan bu oylar chiqib ketgandan keyin mushriklar bilan tuzgan ahd butunlay amaldan qoldirildi. Sura Tavba nozil bo'lishidan ilgari mushriklar bilan tuzgan
Tuzishgan ahdining muddati sur tavba e'lon qilingan kundan boshlab Rabbiyul oxir oyining 10-kunigacha bo'lgan 4 oydan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar mushriklardan biror kishi sendan amonlik tilasa, toki u Allohning kalomini, ya'ni Qur'onni anglaganga, ya'ni fikr qilib uning haqiqatiga yetgunga qadar uningga amonlik bergin. Ondan u iymon etmasa, uni jini, meli amon topadigan joyga yetkazib qo'ygan. Bu shuning uchunki ular islom dinining haqiqatini uqmaydigan qavmdir. Sura Tavba 6-oyat to'g'risida. Mushriklar amonlik tilsa, ularga amonlik berildiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomga mundoq dedi: Agar mushriklardan, ya'ni seni ular bilan urush qilishga buyurgan, sana jonlarini va mollarini halol qilib bergan kofirlardan biror kishi sendan amonlik tilsa, uning sen o'qib bergan Qur'onni anglashi va sening Alloh taoloning dalili pakitlari orqali dinining ishlarini uningga tushuntirishing uchun uning talabini qabul qilgin. Ondan u iymon etmasa, uni jini, meli amon topadigan joyga yetkazib qo'ygin. Ya'ni u amonlik ichida yurtiga, uyiga va o'zi xotirjam bo'ladigan joyga ketib olsin. Bu shuning uchunki ular islom dinining haqiqatini uqmaydigan qavmdir. Ya'ni biz ana shularning amonligi, ularning Allohning dinini bilishi va Alloh taolaning da'vatining bandalar orasida tarqalishi uchun yo'lga qo'ydik. Ibn Abu Najih Mujahidning bu oyatning tafsirida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir inson sening so'zingni va sana nozil qilingan Qur'onni anglash uchun sening qishingga keladi. Uningga u sening qishingga kelib, Alloh taolaning oyatlarini anglagan va xohlagan yeriga xotirjam ketganga qadar amonlik beriladi. Mushunga asosan payg'ambar alayhissalom qishiga yo'l yo'riq surib yoki elchilik bilan kelgan kishilarga amonlik beradi. Masalan, Hudaybiya sulhisi bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalomning qishiga Quraysh tarafdan elchi bo'lib bir turkum kishilar keldi. Ularning ichida Urva ibn Mas'ud, Mukriz ibn Hafiz, Suhayl ibn Amir va boshqalar bo'lib, ular bir-birla payg'ambar alayhissalom bilan mushriklar orasidagi bu masala payg'ambar alayhissalomning bu yil Makka kirishi yoki kirmaslik ishini bir talab qilish masalasi ko'zda tutildi. Haqida kelib ketib turdi. Elchilar bu jarayonda musulmonlarning payg'ambar alayhissalomni qattiq hurmatlaydiganligini va uning bilan faxrlanadiganligini ko'rdi. Ular bu ahvolni biror podshohning yoki qaysarning huzurida ko'rmagan edi. Ayni vaqtdagi Rum podshohi ko'zda tutildi. Ular qaytib berib Quraysh qavmiga bu ahvolni yetkazdi. Bu voqea va shuningga o'xshagan voqealar nurg'un kishilarning hidoyat tepishiga cho'ng rol o'ynadi. Mazkur oyatning mazmuniga asosan payg'ambar alayhissalomning qishiga Musaylima kazzobning elchisi kelgan. Payg'ambar alayhissalom uningga sen Musaylimaning Alloh taolaning elchisi ekanligiga guvohlik beramsan dedi. U ha degan chaqda payg'ambar alayhissalom agar elchilar o'ldirilmaydigan bo'lmasa edi, men albatta sening kallangni olatdim dedi. Ibn Mas'ud Kufa shahriga vali bo'lganda Alloh taolo uning kallasini ilishqa Ibn Mas'udni muyassar qildi. Ibn Mas'ud vali bo'lgan mezgilda Ibn Navahani Musaylima kazzob payg'ambardir deb guvohlik berganligi ma'lum bo'ldi. Shuning bilan Ibn Mas'ud uningga odam avatib, hozir sen elchi emas deb uning kallasini ilishqa buyurdi. Shuning bilan u la'natining kallasi ilindi. Bu oyatdan maqsad urush bo'layotgan kofirlarning zaminidan islom zaminiga elchilik yoki tijorat uchun yoki sulh tuzishdan talab qilish uchun yoki jizya to'lash uchun va yoki shunga o'xshagan biror sabab bilan kelgan odam xalifa yoki xalifaning o'rinbosaridan amonlik tilasa, uningga u islom zaminida yurgan mazgilda va yurti qaytib ketganga qadar amonlik beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning va uning payg'ambarining qarishicha ahdisiga vafo qilmaydigan mushriklarda qandoqmi muahida degan narsa bo'lsin, ammo Masjidi Haram qishida sizlar bilan ahd tuzishgan mushriklar
agar ahdisiga vafo qiladigan sizlarmi vafo qilinglar. Shubhasizki Alloh taqvodorlarni, ya'ni Parvardigordan qo'rqqan, ahdisiga vafo qilgan, xiyonat qilmaganlarni do'st tutadi. Sura Tavba 7-oyat to'g'risida. Mushriklardan ado juda bo'lganlikni ta'kidlash to'g'risida. Alloh taolo mushriklardan ado juda bo'lishdiki, ularga 4 oy muhlat berishdiki va mush 4 oy chiqib ketgandan keyin ular qayerda uchrashsa, shu yerda o'ltiradiganligi hikmatini bayon qilib mundaq deydi. Allohning va uning payg'ambarining qarshi ahdisiga vafo qilmaydigan mushriklarda qandoqmi muahida degan narsa bo'lsin. Ya'ni ular Allohga sherik keltirgan, Alloh taoloni va uning payg'ambarini inkor qilgan tursa, ularda qandoqmi amonlik bo'lsin. Ammo Masjidi Harom qishida sizlar bilan ahd tuzishgan mushriklar, ya'ni Hudaybiya sulhisini tuzishgan mushriklar, Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ular kafir bo'ldi. Sizlarni Masjidi Haromdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Sura Fatih 25-oyatning bir qismi. Agar ahdisiga vafo qiladigan sizlarni vafo qilinglar. Ya'ni sizlar mushriklar bilan 10 yilgacha urush to'xtatishga kelishib sulh tuzdinglar. Bu sulhiga ular qanchalik amal qilsa sizlarni vafo qilinglar. Shubhasizki Alloh taqvodorlarni, ya'ni Parvardigoridan qo'rqqan, ahdisiga vafo qilgan, xiyonat qilmaganlarni do'st tutadi. Payg'ambar alayhissalom va musulmonlar bu ahdiga ana shundoq vafo qildi. Makkaliklar bilan tuzishgan bu ahda Hijrining 6-yili Zulqa'da yidan boshlab Qurayshlar o'zlarining ittifoqdoshi Banu Bakr qabilasiga, Payg'ambar alayhissalomning ittifoqdoshi Xuzoa qabilasiga qarshi yordam berib ahdini buzgan qadar davom qildi. Ya'ni Qurayshlar Banu Bakr qabilasi bilan birlashib, Haramda Xuzoa qabilasining odamlarini o'ltirdi. Ana shundoq vaziyatda Payg'ambar alayhissalom Hijrining 8-yili Ramazon oyida ularga qarshi g'azot yurishini qildi. Shuning bilan Alloh taolo Haramni musulmonlarga fath qilib berdi va kofirlar ustidan hukmronlik qilish imkoniyatiga ega qildi. Barliq hamd sano va madiyalar Alloh taologa xosdir. Payg'ambar alayhissalom ular ustidan g'alaba qilib, to'liq hukmronlikni ko'rsatgandan keyin ular musulmon bo'lganlarni qo'yib berdi. Ular qo'yib berilganlar deb ataldi. Ular taxminan 2000 kishi edi. Kufrlikni davom qilib va Payg'ambar alayhissalomdan qo'rqib qochib ketganlarga Payg'ambar alayhissalom odam avatib, ularga omonlik berdi va ularning xohlagan yeriga ketibilish uchun 4 oy muhlat berdi. Ularning ichida Safvan ibn Umayya, Ikrama ibn Abu Jahil va boshqalar bor edi. Shundan keyin Alloh taolo ularni islomga kirishga hidoyat qildi. Alloh taolo jami o'rnashtirgan va qilgan ishlari uchun madhilanguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar ahdisiga qandoqmi vafo qilsin? Agar ular sizlarning ustinglardan g'alaba qilsa, sizlarning to'g'ranglarda na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Sizlarni og'izlarida xush qiladi, dillarida va'dasida turishni xohlamaydi. Ya'ni og'zida chiroyli so'zligini bilan ko'ngillari adovat, nifoq bilan to'lgan ularning to'lisi fasiqlardir. Sura Tavba 8-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarni dushman tutishga va ulardan ado juda bo'lishga, mu'minlarni rag'batlantirib, ularning Alloh taologa shirik keltirganligi va Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomni inkor qilganligi uchun ularning ahdi tuzishga loyiq odamlar emasligini bayon qiladi. Chunki ular musulmonlar ustidan g'alaba qilgan va ustunlikka erishgan taqdirda musulmonlar haqida na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohning oyatlarini dunyoning mol-mulklaridan arzimas narsalarga tegishdi. Kishilarni Allohning yo'lidan to'sdi. Haqiqatan ularning qilmishlari nima degan yomon. Ular mu'minlar haqida na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Ana shular sizlarga zulm qilishda haddidan oshquchilardir. Agar ular kufrdan tavba qilsa, namoz o'tsa, zakot bersa, diniy jihatda sizlarning qarindishinglar bo'ladi. Ya'ni huquq va majburiyatda ular sizlar bilan o'xshashdir. O'qidigan qavm uchun oyatlarini tafsiliy bayon qilamiz. Sura Tavba 10-11-oyat to'g'risida.
Allah Taala müşriklarni ayıplab va müminlarni ularga qarshi urush qilishga rag'batlantirib mundaq deydi. Ular Allohning oyatlarini dunyoning mol-mulklaridan arzimas narsalarga tegishdi. Ya'ni ular Allohning oyatlariga agishishni dunyoning arzimas o'yin tomoshalariga tegishib etdi. Kishilarni Allohning yo'lidan to'sdi. Ya'ni müminlarni haqqa agishishdan to'sdi. Haqiqatan ularning qilmishlari nima degan yomon. Ular müminlar haqida na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Ana shular sizlarga zulm qilishda haddidan oshquchilardir. Agar ular kufridan tavba qilsa, namoz o'tsa, zakot bersa, diniy jihatda sizlarning qarindishinglar bo'ladi. Ya'ni huquq va majburiyatda ular sizlar bilan o'xshashdir. Xudogan qavm uchun oyatlarini tafsiliy bayon qilamiz. Ya'ni oyatlarni tafsiliy bayon qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ular ahd bergandan keyin qasamlarini buzsa va dininglarni ayblasa, ularning buningdan cheklanishlari uchun kufrning katta boshlariga urush echinglar. Ularning qasamining haqiqatan e'tibori yo'q. Sura Tavba 12-oyat to'g'risida. Kufr katta boshlari qilgan qasamning e'tiborsiz ekanligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Agar sizlar muayyan muddatgacha ahd tuzishgan mushriklar qasamlarini, ya'ni tuzishgan ahdlarini buzsa va dininglarni ayblasa, ya'ni ular dinni ayblab va kamsitsa, ularning buningdan cheklanishlari uchun, ya'ni ularning kufrdan haq bilan qarshilashishdan va ozg'unlikdan yenishlari uchun kufrning katta boshlariga urush echinglar. Ularning qasamining haqiqatan e'tibori yo'q. Bu oyatdan payg'ambar alayhissalomni tillagan yoki islom dinini ayblagan va yoki islom dinini kamsitgan odamni o'ldirish hukmi ilindi. Qatada va boshqalar kufr katibashlari Abu Jahil, Utba, Shayba, Umayya ibn Xalifga o'xshash kishilardir dedi. Va yana bir qancha odamlarning ismlarini sanadi. A'mash, Zayd ibn Vahidin Huzayfaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatda ko'rsatilmagan katibashlar texi o'ldirilmadi. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning shuning o'xshash deganligi rivoyat qilindi. To'g'risi shuki, garchi bu oyatning nozil bo'lishi sababi Quraysh mushriklari to'g'riliq bo'lgan bo'lsa-mu, biroq uning hukmi umumiydir. Bu oyat Qurayshlar va ulardan boshqa kufrning katibashlarini umumyuzlik o'z ichiga oladi. Valid ibn Muslim, Safvan ibn Amir'dan Abdurrahman ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Abu Bakr radhiyallohu anhuning xalifalik zamonida u Shamga avatgan bir bo'lak odamlarga boshliq edim. U bizni uzatgan chaqda mundaq dedi: Shak shubsizki, sizlar boshlarining o'ttirisi tushirilgan odamlarni uchirtsizlar. Ularning boshlaridagi shaytonning tugillariga chepinglar. Allohning nomi bilan qasamki, men uchun ulardan bir odamni o'ldirganim boshqalardan 70 odamni o'ldirganimdan ortiqdir. Bu shuning uchunki, Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Kufrning katta boshlariga urush echinglar. Buni Ibn Abu Hatim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminlar jamoasi, ahdi berganda ichgan qasamni buzgan, payg'ambarni Makkadan haydab chiqarishni qasdlagan va sizlarga oldi bilan hujum qilgan qavmga urush ochmamsizlar? Ulardan qo'rqamsizlar? Agar mu'min bo'lsanglar, qo'rqishinglarga Alloh eng loyiqdir. Ularga urush echinglar. Alloh ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Alloh ularni xor qiladi. Alloh sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. Islom dini ustun qilib, kafirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifolik, ya'ni tasalli berdi. Ham ularni dillaridagi ochiqdan xalos qiladi. Alloh xohlagan odamni tavbaga muvaffaq qiladi. Alloh hammani bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Tavba 13, 14, 15 oyat to'g'risida. Mushriklarga qarshi urush qilishga qiziqtirish va uning ba'zi foydalarini bayon qilish to'g'risida. Bu oyatmi ahdi tuzganda ichgan qasamlarini buzgan va payg'ambarlarini Makkadan haydab chiqarishni qasdlagan mushriklarga qarshi urush qilishga qo'zg'aydi va rag'batlantirdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ey Muhammad, o'z vaqtida kofirlar seni qamoqqa ilish yoki o'ldirish va yoki Makkadan haydab chiqarish uchun mikr ishlatdi. Ular mikr ishlatdi.
Allah ularning mekrini barbod qiladi. Allohning tadbiri ularning mekridan unumlikdir. Sura Anfal 30-oyat. Ular Parvardigoringlar Allohga iymon etganinglar uchun payg'ambarni va sizlarni yurtinglardan haydab chiqardi. Sura Muhtahina 1-oyatning bir qismi. Yahudiylar seni Madina ziminidan chiqarish uchun u yerda seni xotirjam turg'izmaslikqa tas qildi. Shundoq bo'lganda sen chiqib ketgandan keyin ular ozgina vaqt tura oladi. Ya'ni ozgina vaqtdan keyin halok bo'ladi. Sura Isra 76-oyat. Va sizlarga oldi bilan hujum qilgan ba'zi tafsirshunaslar bu oyatdan Badr urushi ko'zda tutilgan mushriklar savdo karvoniga yordam berish uchun chiqib karvanning sog'-salomat qutulganligini bilib turibmi, haddidan oshgan va cho'ngchilik qilgan holda urush qilishni ko'zlab davomli oldiga qarab ilgirladi dedi. Bu vaqtda yuqorida tafsiliy bayon qilindi. Ya'ni ba'zi tafsirshunaslar bu oyatdan mushriklarning ahdini buzib, o'zlarining ittifoqdoshi Xuzoa qabilasiga qarshi urush qilganligini ko'zda tutadi dedi. Bu ish payg'ambar alayhissalomning Makkani fath qilgan yili ularga qarshi qo'shin tortib berishga sababchi bo'ldi. Shuning bilan nurg'un ishlar bo'lib o'tdi. Barliq hamdu sana va madihalar Alloh taologa xosdir. Ulardan qo'rqmamsizlar. Agar mu'min bo'lsanglar, qo'rqishinglarga Alloh eng loyiqdir. Alloh taolo mundaq deydi: ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Mening qahri g'azabimdan va azobimdan bandalarning qo'rqishiga faqat men loyiqman. Ishlarni qandoq tasarruf qilish mening ilkimdadir. Men xohlagan ish vujudga keladi. Xohlamagan ish vujudga kelmaydi. Ondan Alloh taolo mu'minlarning irodasini kuchaytirish uchun dushmanlarni o'z dargohidan bir buyruq qilish bilan halok qilishga qodir turuqliq mu'minlarga jihodni yo'lga qo'yishdagi hikmatini bayon qilib mundaq dedi: ularga urush echanglar. Alloh ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Alloh ularni xor qiladi. Alloh sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. Islom dinini ustun qilib, kafirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifolik, ya'ni tasalli beradi. Bu oyat mu'minlarning hammasiga umumyuzlik qartilgandir. Mujohid, Ikrama va Sudi qatorliqlar mu'min qavmning ko'ngliga shifolik, ya'ni tasalli beradi degan oyat haqida bular Xuzoa qabilasining mu'minlaridir va ham ularning dillaridagi ochiqdan xalos qiladi degan oyatdagilarmi ham Xuzoa qabilasining mu'minlaridir dedi. Allah bandalaridan xohlagan odamni tavbaga muvaffaq qiladi. Alloh hammani, ya'ni bandalariga foydali bo'lgan narsalarni bilib turg'uchidir. Barliq ishlarida vujudga keltirish va shariat so'zlarida hikmat bilan ish qilg'uchidir. Alloh taolo xohlagan narsani qiladi. Iroda qilgan narsani hikmat bilan yaratadi. Alloh taolo adil hukm qilg'uchidir. Hargiz zulm qilmaydi. Zarrachilik yaxshilikni yoki yomonlikni bekor qilib etmaydi. Balki uningga dunyo oxiratda tegishli mukofot yoki jazo beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarning oranglardagi jihad qilganlarni Allohdan, Allohning payg'ambaridan va mu'minlardan boshqani sirdosh qilib olmaganlarni bilmay, ya'ni o'tirg'a chiqarmay turib, sizlar o'z holimizga qo'yib berilamiz, ya'ni sinalmaymiz deb o'ylamsizlar. Alloh sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Sura Tavba 16-oyat to'g'risida. Urush qilishdagi hikmatning musulmonlarni sinashdan iborat ekanligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: ey mu'minlar, Allah sizlarning oranglardagi jihad qilganlarni Allohdan, Allohning payg'ambaridan va mu'minlardan boshqani sirdosh qilib olmaganlarni, balki ko'rinishda va qalbida Alloh Taolaning va uning payg'ambarining roziligi uchun sirdosh bo'lganlarni bilmay, ya'ni o'tirg'a chiqarmay turib, sizlarni o'z holimizga qo'yib berilamiz, ya'ni sinalmaymiz deb o'ylamsizlar. Ya'ni yolg'onchilardan irodalik, rostchil kishilar ayriladigan ishlar bilan biz sizlarning sinamasdan behuda tashlab qo'yamdiq. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alif lam mim. İnsanlar iymon etdiq deb qo'yish bilan sinalmay tark etilamiz deb o'ylamdi. Ulardan burun o'tganlarni biz haqiqatan sinadik. Alloh iymonida rostchillarni cho'qim biladi. Iymonida yolg'onchilarni mo cho'qim biladi. Sura Ankabut 1, 2, 3 oyat to'g'risida.
1, 2, 3 oyatgacha. Ey müminlər cəmiəsi, Allah sizlərdən həqiqi cihad qılğanlarını və cihadның cəfa müşəqqətlərinə çidğıcılarını bilməy, yəni ayırmay turub, faqat ağzınlarda iman etdiq deyiş bilanla cənnətə kirishni oylamsızlar. Surə Al-İmran 142 ayət. Allah yamanni, yəni munafiqni, yaxşıdan, yəni mümindan ayırmaqca müminlərni, yəni sizlərni hazırqı pitanglarca qoymaydı. Allah sizlərni g'aybdanmı xabardor qilmaydi. Və lekin Allah peyğəmbərlərindən xalığını tanlab, onunğa Muhammed aleyhissalamğa münafiqlarının halını bildirgəndək g'aybni bildirdi. Allahqa və onun peyğəmbərlərinə iman etіңlər. Əgər sizlər iman etsənglər və Pərverdigarınlardan qorxsanglar, çoğ savabqa erişsizlər. Surə Al-İmran 179 ayət. Yığıb aytqanda Allah Taala bəndələrinə cihadni yo'lga qo'ygandan keyin uningdagi hikmatni bayon qildi. Bu hikmet bendilerden kimning Allah Taalaga itoat qildiganligini va kimning Allah Taalaga asiylik qildiganligini sinashdan iboratdir. Allah Taala vujudga kelgan ishlarni va vujudga keladigan ishlarni bilguchidir. Vujudga kelmagan ishlarning vujudga kelgan taqdirda qanday vujudga keldiganligini biladi. Allah Taala barliq shaylarni vujudga kelishdan ilgari biladi va uning qaysi holatda vujudga keldiganligini biladi. Allah Taala'dan başqa heç ilah yoxdur. Onundan başqa heç tərbiyeçi yoxdur. Allah Taala aldın ala belgiləyən və hökm qılğan işni heç kim to'siy olmaydi. Bismillahirrahmanirrahim. Müşriklar özlərinin küfrünü iqrar qılıb turuqluq, yəni kafirlik bilan Allah'ның məscidlərini avad qilish, bir-birləri bilan avad qilish, bir-biri bilan sığışalmaydı. Ularning Allah'ның məscidlərini avad qilish to'g'ri emas. Ularning qilgan yaxshi amallarining natijasi bo'lmaydi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Allah'ның məscidlərini faqat Allahqa, oxirat kuniga iymon etgan, namoz o'tigan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan kishilarla avad qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'tash, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Ana shularning hidayet tapquchilardan bo'lishi ko'zda tutiladi. Surə Anfal, Surə Tavba 17-18 oyat to'g'risida. Müşriklarning Allah Taalaning masjidlarini avadlashtira olmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Hech sheriki yo'q. Yolg'iz Allah Taalaning ismini bilan qurilgan Allah Taalaning masjidlarini Allah Taalaga sherik keltirgan müşriklarning avadlashtirishi loyiq emas." Müşriklar özleriga özleri iş hareketleri ve sözleri de küfürlük bilen guvohlik berdi. Sudi mundaq deydi: "Agar sen bir Hristiyandan dining nima deb so'rasang, u albatta Hristiyan deb javob berdi. Bir Yahudidan dining nima deb so'rasang, u albatta Yahudi deb javob berdi. Agar bir dindan chiqib yana bir dinga kirguchidan dining nima deb so'rasang, u albatta dindan chiqib dinga kirish deb javob berdi. Bir müşrikdən dining nima deb so'rasang, u albatta mushrik deb javob berdi. Ularning qilgan yaxshi amallarining natijasi bo'lmaydi. Chunki ular mushrikdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Ular boshqalarning masjidi haromga kirishini to'savatsa, Allah ularga nemish azob qilmasin. Ular masjidi haromning egillari emas. Masjidi haromning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi." Surə Anfal 34-oyat. Masjidlarni müminlarning avadlashtirdiganligi to'g'risida. Allah Taala masjidlarni avadlashtiruvchilarning faqat müminlar ekanligiga guvohlik berib mundaq deydi: Allah'ның masjidlarini faqat Allahqa, oxirat kuniga iymon etgan, namoz o'tigan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan kishilarla avad qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'tash, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Abdurrazzoq Amir ibn Maymun Avdiyning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Men Payg'ambar alayhissalomning sahobalarining qishig'iga kelsam, ular shak shubsizki masjidlar Alloh taolaning yer yuzidagi uylaridir. Kimki u uylarda
Allah Taala'ni ziyorat qilsa, uni hurmatlash Alloh taolaning ustiga tushidi. Namoz o'tagan, ya'ni namoz jismoniy ibodatlarning eng kattasidir. Zakot bergan, ya'ni zakot insonlarga yaxshilik qilishda foydasi eng yaxshi bo'lgan amaldir. Allohdan boshqadan qo'rqmagan, ya'ni faqat Alloh taoladan qo'rqadigan, uningdan boshqa hech narsadan qo'rqmaydigan kishilarla masjidlarni obod qiladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allohning masjidlarini faqat Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, ya'ni Alloh taolani bor va bir deb tonigan, oxirat kuniga va Alloh taolo nozil qilgan Qur'on Karimga ishongan, namoz o'tagan, ya'ni 5 vaqt namoz o'tagan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan, ya'ni Alloh taoladan boshqa hech narsaga ibodat qilmagan kishilarni obod qiladi. Ana shularning hidoyat topquchilardan bo'lishi ko'zda tutiladi. Shak shubsizki ana shular la nijotlikqa erishguchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar hojilarni suv bilan ta'minlashni, Masjidi Haromni obod qilishni, Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, Allohning yo'lida jihad qilganlarning iymoniga o'xshash hisoblamsizlar. Allohning nazarida ular o'xshash emas. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Iymon etganlarning, hijrat qilganlarning va mollari ham jonlari bilan Allohning yo'lida jihad qilganlarning darajasi Allohning dargohida eng kattadir. Ana shular savob tepish bilan maqsadiga erishguchilardir. Parvardigori ularga o'zining rahmatini, roziligini va jannatlari bilan xush xabar beradi. Ular jannatlarda mangulik ne'matga erishadi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Shubsizki Allohning dargohida ularga katta savob bor. Sura Tavba 19, 20, 21, 22 oyat to'g'risida. Hojilarni suv bilan ta'minlash Masjidi Haromni obodlashtirishning iymon etish va jihad qilish bilan barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Avfi ibn Abbasning bu oyatning tafsirida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar Baytullohni obod qilgan, hojilarni suv bilan ta'minlagan kishilar Alloh taologa iymon etgan va Alloh taolo yo'lida jihad qilgan kishilardan yaxshidir deyishdi. Ular haram bilan faxrlanadi. O'zlarini biz haramning egillari va uni obodlashtiruvchilar deb boshqalarga cho'ngchilik qiladi. Alloh taolo ularning cho'ngchilik qilganligini va haqiqatdan yuz o'rganligini bayon qilib mundaq deydi. Mening oyatlarim sizlarga o'qib beriladi. Uni anglashdan yuz o'rib, orqanglarga chekinayotdinglar. Ular haram ahli bo'lganligi bilan faxrlanib, iymondan yuz o'riydi. Kechlik paranglarida yomon so'zlarni qiladi. Ya'ni Qur'onga ta'na qiladi. Payg'ambar alayhissalomni so'kidi. Sura Mu'minun 66-67 oyatlar. Ya'ni ular haram bilan faxrlanib, boshqalarga cho'ngchilik qiladi. Kechlik paranglarida Qur'on Karimni va payg'ambar alayhissalomni so'katdi. Alloh taologa iymon etishning, payg'ambar alayhissalom bilan jihad qilishning, mushriklarning haramni obodlashtirishidan va hojilarni suv bilan ta'minlashidan yaxshi ekanligini bayon qildi. Mushriklar haramni obodlashtiradi va uning xizmatini qiladi. Ularning shirkda turib qilgan bu amallari Alloh taolaning dargohida ularga asqatmaydi. Allohning nazarida ular o'xshash emas. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Ya'ni o'zlarini biz haramni obodlashtiruvchilar deb olgan bu mushriklarni shirik keltirganligi uchun Alloh taolo ularni zolim deb atadi. Ularning haramni obodlashtirishi ular uchun hech narsaga asqatmadi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning tafsirida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat Abbas ibn Abdulmuttalib haqida tushdi. U Badr urushida asirga tushib qolganda, sizlar islomga kirish, hijrat qilish va Alloh yo'lida jihad qilish orqali bizning oldimizga o'tib ketgan bo'lsanglarmi, biz haqiqatan haram masjidini obodlashtirib, hojilarni suv bilan ta'minlab va muhtojlarning ehtiyojini qamdab keldik dedi. Shuning bilan Alloh taolo sizlar hojilarni suv bilan ta'minlashni, Masjidi Haromni obod qilishni, Allohga, oxirat kuniga iymon etgan va Allohning yo'lida jihad qilganlarning iymoniga o'xshash hisoblamsizlar. Allohning nazarida ular o'xshash emas. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi dedi. Ya'ni u amallarning hammasi shirklik holatda qilindi. Men shirklik holatda qilingan amallarni qabul qilmayman. Zakhok ibn Muzahim mundaq deydi. Musulmonlar Abbasning va uning Badr urushida asirga tushgan hamrohlarining qishig'iga kelib, ularni mushriklik bilan aybladi.
Abbas Allah Taala'nın namı bilan qasamki, bizmo haqiqatan haram masjidini avatlashtirib, muhtojlarning ehtiyojini qamdab, Baytullohga yupuq yepib, hojilarni pul bilan ta'minlab keldik dedi. Shuning bilan Alloh Taala yuqoridagi oyatni nozil qildi. Abdurrazzaq Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam men islomga kirgandan keyin hojilarni suv bilan ta'minlashdan boshqa biror amalni qilishga ahamiyat bermayman dedi. Ya'ni bir odam men islomga kirgandan keyin haram masjidini avatlashtirishdan boshqa biror amal qilishga ahamiyat bermayman dedi. Va yana bir odam Alloh taolo yo'lida jihad qilish sizlar da'vat qilgan amallardan ortiqdir dedi. Umar radhiyallohu anhu ularni to'sib, payg'ambar alayhissalomning munbarining qishida ovozinglarni yuqori ko'tarmanglar dedi. U juma kuni edi. Biz juma namozini o'qib bo'lib, payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, bu vaqtda undan so'radik. Shuning bilan yuqoridagi oyat nozil bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, eğer atlılarınlar, qarindishinglar iymondan kufrni ortiq ko'rsa, kufrda mahkam tursa, ularni do'st tutmanglar. İçinglardan kimlarki ularni do'st tuturken, ular zolimlardir. Ya'ni ularga o'xshash mushrikdir. Chunki mushriklikka rozi bo'lgan odammo mushrik hisoblanadi. Aytqinki, agar sizlarning otanglar, o'g'illaringlar, qarindishinglar, xotinlaringlar, urug' tuqqanlaringlar hamda ulardan boshqalar topgan pul mollaringlar, oqmay qilishdan qo'rqqan tijoratinglar, yaxshi ko'radigan uylaringlar sizlar uchun Allohning payg'ambaridan va Allohning yo'lida jihad qilishdan sevimli bo'lsa, ya'ni shular bilan bo'lib ketib, Allohning mag'firat payg'ambariga yordam bermasanglar, u holda sizlar toki Allohning amri, ya'ni Makkani fath qilish izni kelguncha kutinglar. Allah fasik qavmni, ya'ni Allohning dinining chek-chegarasidan chiqib ketguchilarni hidoyat qilmaydi. Sura Tavba 23-24 oyat to'g'risida. Mushriklar agar ularning urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami, ularni do'st tutmaslikqa buyurish to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarni agar kofirlar ularning otalari yoki o'g'illari bo'lgan taqdirdami, ulardan ayrilishga buyurdi. Agar ular kufrni iymondan ortiq bilsa, mu'minlarni ularni do'st tutishdan to'sidi va bunda qilishdan qattiq ogohlantirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allohga va oxirat kuniga ishonadigan bir qavmning Alloh bilan va uning payg'ambari bilan qarshilashganlarni ularning onalari, o'g'illari yo qarindoshlari yo urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami do'st tutganligini ko'rmaysan. O'g'illari yo qarindoshlari yo urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami do'st tutganligini ko'rmaysan. Ya'ni ularni do'st tutishi mumkin emas. Ana shularning dillarida Alloh iymonni mahkam qildi va o'z dargohidan bo'lgan ruh bilan ularni kuchaytirdi. Alloh ularni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizdi. Sura Mujadala 22-oyatning bir qismi. İmam Bayhaqi Abdullah ibn Shawzatning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Ubayda ibn Jarrohning otasi Badr urushida Abu Ubaydaga butlarni yaxshi sifatlab turib oldi. U otasidan o'zini qochirdi. Otasi butlarni maqtab uning keyniga kirib oldi. Shuning bilan u otasini o'ltirdi. Alloh taolo Abu Ubayda haqida Allohga va oxirat kuniga ishonadigan bir qavmning Alloh bilan uning payg'ambar bilan qarshilashganlarni ularning onalari, o'g'illari yo qarindoshlari yo urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami do'st tutganligini ko'rmaysan. Ya'ni ularni do'st tutishi mumkin emas. Ana shularning dillarida Alloh iymonni mahkam qildi va o'z dargohidan bo'lgan ruh bilan ularni kuchaytirdi. Alloh ularni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizdi. Sura Mujadala 22-oyatning bir qismi degan oyatni nozil qildi. Ondan Alloh taolo payg'ambarini, bola chaqalarini, urug' tuqqanlarini va qarindoshlarini Alloh taolodan, uning payg'ambaridan va Alloh taolo yo'lida jihad qilganlardan ortiq ko'rganlarni qattiq ogohlantirishga buyurib mundoq deydi: Aytqinki, agar sizlarning otanglar, o'g'illaringlar, qarindishinglar, xotinlaringlar, urug' tuqqanlaringlar hamda ulardan boshqalar
tapqan pul mollaringlar, aqmay qilishidan qo'rqqan tijoratinglar, yaxshi ko'radigan uylaringlar, ya'ni sizlar yaxshi ko'radigan chiroyli va ko'rkam uylaringlar qatorliq bu narsalar sizlar uchun Allohdan, Allohning payg'ambaridan va Allohning yo'lida jihad qilishdanmi sevimlik bo'lsa, ya'ni shular bilan bo'lib ketib, Allohning payg'ambariga yordam bermasanglar, u holda sizlar toki Allohning amri, ya'ni Makkani fath qilish izni kelguncha kutinglar. Allah fasik qavmni, ya'ni Allohning dinining chek-chegarasidan chiqib ketguchilarni hidoyat qilmaydi. Imom Ahmad Zahra ibn Ma'badin bo'sining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. U Umar ibn Xattobning qo'lini tutib turardi. Umar: "Ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, sen men uchun o'zimdan boshqa hamma narsadan sevimlisan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Men sizlarning biranglar uchun uning jinidanmi sevimlik bo'lmoqcha, u mu'min bo'lolmaydi" dedi. Shu chaqda Umar: "Alloh taolaning nomi bilan qasamki, hozirdan boshlab sen men uchun mening jinimdanmi sevimliksan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Umar, mana endi mu'min bo'lding" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Imom Ahmad va Abu Davud ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Molni ko'rmay turib ilm setim qilsanglar, shariatga xilof ilm setim qilsanglar, chorvachilikqa berilib ketsanglar, shariatga xiloflik savdo setiq, molni ko'rmay turib savdolashish, biror molni nesiga qimmat setib, dal shu molni naqd pulga setib olish, hur odamlarni elib setish qatorliq tijoratlarni o'z ichiga oladi. Teriqchilik bilan qanoat qilsanglar va Alloh taolo yo'lida jihad qilishni tashlasanglar, Alloh taolo sizlarni xorliqqa giribtor qiladi. Toki sizlar dininglarga haqiqiy qaytmoqcha, Alloh bu xorliqni ustonlardan ko'tarib etmaydi. Islom dinida bu ishlarni qilish cheklangan emas, lekin uningga butunlay berilib ketib, Alloh yo'lida jihad qilishga ahamiyat bermaslik mushunda xorliq qilishga sababchi bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xushallanib ketdinglar. Ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming, dushmaninglarning soni 4 ming edi. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilcha asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan keng zamin sizlarga tor tuyuldi. Ondan mag'lub bo'lib, Rasulullohni ozg'ina mu'minlar bilan tashlab, orqanglarga qarab qochdinglar. Ondan Alloh payg'ambariga va mu'minlarga marhamat qilib, xotirjamlik bag'ishladi. Sizlarga qo'shinlarni, ya'ni sizlarga yordamga farishtalarni tushirdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Shuning bilan sizlar g'alaba qildinglar. Alloh kofirlarni o'ldirilish va asir elinish bilan azobladi. Kofirlarning jazosi ana shu. Shuningdan keyin Alloh xohlagan odamga tavbani nasib qiladi, ya'ni islom diniga kirishga muvaffaq qiladi. Alloh nihoyatda mag'firat qiluvchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Tavba 25, 26, 27 oyat to'g'risida. Qalbining g'oyib yordamga bog'liq ekanligi to'g'risida. Ibn Jurayj Mujohidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat mu'minlarga berilgan ne'matlar bayon qilinib tushirilgan Sura Tavbadagi tunji oyatdir. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarga ato qilgan marhamatini, ularning payg'ambar alayhissalom bilan qilgan nurg'un g'azotlaridagi jang maydonlarida ularga bergan yordamini bayon qiladi. G'alaba Alloh taoloning o'rinlashtirishi va kuch-quvvat berishi bilan faqat Alloh taoloning dargohidan keladi. Hargiz ularning sonining ko'pligi va qurol-yaroqlarining sarxil bo'lganligi uchunla kelmaydi. Kelganmi emas. Alloh taolo bu oyatlarda mu'minlarga ularning soni oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, baribir ekanligini, yordamning ularga faqat Alloh taoloning dargohidan kelganligini ta'kidlaydi. Hunayn urushi bo'lgan kuni mu'minlar sonining ko'pligidan xushlandi. Bu ular uchun hech narsaga asqatmadi. Ularning soni ko'p turuqliq, ular payg'ambar alayhissalomni ozg'ina mu'minlar bilan tashlab qo'yib qochdi. Ondan Alloh taolo payg'ambariga va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarga yordamini tushirib, ularni kuchlantirdi.
Müminlərə onlarning soni oz bo'lgan taqdirdimi yordam va madadning yolg'iz Alloh taolo tarafidan kelganligi to'g'risida Alloh taolo xolisa, ya'ni tafsiliy to'xtalib o'tamiz. Soni oz bo'lgan qo'shinlar soni ko'p qo'shinlar ustidan Alloh taoloning izni bilan g'alaba qilib keldi. Alloh urushda chidamliq ko'rsatganlar bilan billadir. Hunayn g'azoti voqeasi to'g'risida. Hunayn urushi Hijrining 8-yili Makka fathi bo'lgandan keyin Shavvol oyida islom kalendari bo'yicha 10-oyda yuz bergan. Voqea mundaq bo'lgan edi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilib bo'lgandan keyin hamma ishlar o'z iziga tushdi. Makkaliklar umumyuzlik degudek islomga kirdi. Payg'ambar alayhissalom ularning hammasini ozod qilib qo'yib berdi. Shu kunlarda Payg'ambar alayhissalomga Havazin xalqining uningga qarshi urush uchun to'planayotganligi, ularning boshlig'i Malik ibn Avf ekanligi, uning atrofiga Saqif qabilasining butun odamlari, Jusham jamoatidagilar, Said ibn Bakr jamoatidagilar, Hilal jamoatidan oz bir qism kishilar, Amir ibn Amir va Avf ibn Amir jamoatidagilardan bir qism kishilarning to'planganligi xabari yetib keldi. Ular ayollarini, bolalarini, qo'ylarini va kala tugullarini va boshqa butun mol-mulkini ilib jang maydoniga keldi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilish uchun o'zi bilan birga ilib kelgan muhojirlar, ansariylar va arab qabilalaridan tarkib topgan 10 ming kishilik qo'shinni ilib ularga qarshi urushga chiqdi. Payg'ambar alayhissalom bilan birga yana Makkalik islomga yangidan kirgan 2 ming odam bor edi. Payg'ambar alayhissalom bu 12 ming kishilik qo'shinni ilib dushmanga qarab ilgirladi. Ular Makka bilan Taifning oraliqidagi Hunayn deb atalgan jilg'ada uchrashdi. Urush bu jilg'ada tong sahar vaqtida yuz berdi. Musulmonlar bu jilg'aga kelganda dushmanlar allburun yo'shirinib olgan edi. Musulmonlar buni sezmay jilg'aga qarab ilgirlamadi. Dushmanlar boshliqining buyrug'i asosan yo'shirinib olgan yerdan tuyuqsiz yetib chiqib, o'q tutib qilishlarini yalang'ochlab, xuddi bir odamga o'xshash tangli yopirilib keldi. Shu chog'da musulmonlar xuddi Qur'onda bayon qilingandek orqasiga qarab qochdi. Payg'ambar alayhissalom o'rnidan midirlamay jangovar holatda turdi. Payg'ambar alayhissalom Shahba ismli qechirni minib olgan bo'lib, qechirni dushman tarafga duvit etdi. Uning tog'asi Abbos qechirning o'ng tarafiga, Abu Sufyan ibn Haris qechirning so'l tarafiga eslab olib, qechirning tez minib ketishini to'sib turardi. Abbos payg'ambar alayhissalomning yonida turib, u nima desa shu so'zni takrorlab, musulmonlarni qaytib kelishga chaqirib mundoq deydi: "Ey Allohning bandalari, men tarafga kelinglar. Men Alloh taolaning elchisiman. Men tarafga kelinglar." Shu holatda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Men haq payg'ambarman. Alloh taolo avatgan Abdumuttalibning o'g'liman. Nomi hammaga pur ketgan o'g'lidan nevrasini ko'zda tutildi." Payg'ambar alayhissalom bilan 100 ga yaqin sahoba jangovarlik holatda turdi. Ba'zi tarixchilar ular 80 odam edi degan. U odamlarning ichida Abu Bakr, Umar, Abbos, Ali, Fazl ibn Abbos, Abu Sufyan ibn Haris, Ayman ibn Ayman, Usama ibn Zayd va boshqalar bor edi. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin. Payg'ambar alayhissalom tog'asi Abbosni yuqori ovozda "Seni tashlab qochmaymiz" deb payg'ambar alayhissalomga heliqi daraxtning ostida Rizvon bay'atini bergan muhojir va ansarlardan iborat musulmonlarni "Ey daraxt ostida bay'at qilganlar" deb chaqirishga buyurdi. Abbos ovozi nihoyat yuqori odam edi. U birda "Ey Sumra daraxt ostida bay'at qilganlar" deb to'g'lasa, birda "Ey Sura Baqarada tilga ilinganlar" deb to'g'laydi. Sahobalar "Biz sening buyrug'ingga bo'ysunamiz, biz senga itoat qilamiz" deyishib orqaga burilib, payg'ambar alayhissalomning qishig'iga qaytib keldi. Hatto bir odam to'gisini keyin qaytarishga kuchi yetmay turib, savutlarini kiydi. Tugisidan tushib, payg'ambar alayhissalomning yoniga qaytib keldi. Keyin qaytgan odamlar payg'ambar alayhissalomning atrofiga to'planganda, payg'ambar alayhissalom ularni dushmanlarga o'zlarini to'nitib qo'yishga buyurdi va Parvardigoriga "Ey Alloh, menga yordam berishdan iborat qilgan va'dani amalga oshirgin" deb duo qilib, uningdan yordam tilagandan keyin bir changal to'pini ilib dushman tarafga qartib otdi. Dushmanlardan birma odam qolmay hammasining ko'ziga to'p kirdi. Ular ko'zlari kirib ketgan to'pi bilan avara bo'lib jang qila olmadi. Natijada ular mag'lub bo'ldi. Musulmonlar ularning orqasidan qo'g'lab yurib, bir qismini o'ldirdi va bir qismini asir oldi. Ular payg'ambar alayhissalomning oldiga asirlarni ilib qaytdi.
imom Buxoriy va Muslim Shu'bidan Baro ibn Azib radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam uningga: "Ey Baro, Hunayn g'azotida payg'ambar alayhissalom tashlab qochdinglarmi?" dedi. Baro mundoq dedi: "Lekin payg'ambar alayhissalom qochmadi. Havazim xalqi nihoyat margan odamlar edi. Biz ular bilan uchrashganda ularga qarshi hujumga o'tdik. Ular orqalari qarab qochdi. Odamlar g'animatlarni yig'ishga berilib ketdi. Shuning bilan dushmanlar bu fursatdan foydalanib bizni o'qqa tutdi. Biz keynimizga qarab qochdik. Payg'ambar alayhissalomning jangovar holatda turayotganligini ko'rdim. Abu Sufyan ibn Haris uning oq qechirining yugindan tutib olgan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Men haq payg'ambarman. Alloh taolo avatgan Abdumutallibning o'g'liman. Nomi hamma pur ketgan" dedi. Men ya'ni Abdur mundoq deb qarayman. Bu misli ko'rilmagan botirlikdir. Chunki bu kunda urush qattiq bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom askarlaridan mudofiasiz qolgan. U tez yugurolmaydigan, qechishga qaytarma zarb berishga yaramaydigan bir qechirning ustida turgan paytda u qechirni dushman tarafga qaratib devatdi va o'zining botirligini bilmaganlarga bildirib qo'yish uchun yuqori ovozda takrorlaydi: "Alloh taolaning marhamati va salomi qiyomat kunigacha payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga bo'lsin. Amin." Bularning hammasi payg'ambar alayhissalomning Alloh taologa ishonganligi, tavakkul qilganligi, Alloh taoloning o'ziga yordam berganligini, payg'ambarlik vazifasini to'liq amalga oshirganligini va islom dinining boshqa barliq dinlar ustidan g'alaba qilganligini bilganlik uchundir. Ondan Alloh payg'ambariga va mu'minlarga marhamat qilib, xotirjamlik bag'ishladi. Sizlarga qo'shinlarni, ya'ni sizlarga yordam farishtalarini tushirdi. Imom Abu Ja'far ibn Jarir Qasimdan Avf ibn Abu Jamila Arabning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men ibn Bursining azodkardisi Abdurrahmonning mundoq deganligini angladim. Mana Hunayn urushida mushriklar bilan birga bo'lgan bir odam urush ahvolini so'zlab berib mundoq dedi: "Biz payg'ambar alayhissalomning sahobalari bilan Hunayn urushida uchrashdik. Musulmonlar bizga bir qo'y soqqan muddatgacha qarshilik ko'rsatilmadi. Biz ularni yengib, ularning orqasidan qo'g'lab toki bir oq qechirga minib olgan odamning qishiga yaqinlab keldik. U payg'ambar alayhissalom ekan. Biz uning atrofida yuzlari oq va chiroyli odamlarni uchratdik. Ular bizga: 'Hey qora yuzlar, orqanglarga qaytinglar' dedi. Shuning bilan biz mag'lub bo'ldik. Ular gadalarimizga dastidi. Ular farishtalar ekan." Shuningdan keyin Alloh xohlagan odamga tavba nasib qiladi, ya'ni islom diniga kirishga muvaffaq qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Alloh taolo Havazim xalqining tirik qolganlarga tavba qilishni nasib qildi. Ular islomga kirib musulmon bo'lgan holda payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, uning sepiga qo'shildi. Makkaning Ja'ran degan yerida payg'ambar alayhissalom bilan suhbat o'tkazdi. Bu Hunayn urushi bo'lib, taxminan 20 kundan keyin bo'lgan ish edi. Payg'ambar alayhissalom shu chaqda ularga o'ljaga ilingan xotin bolalarini yoki mol-mulkini ikkisidan birini qamdash ixtiyorligini berdi. Asirga ilingan kichik bola va ayollar bo'lib jami 6000 odam edi. Payg'ambar alayhissalom bularni ularga qaytarib berdi. Mol-mulklarini bo'lsa g'animat olganlarga taqsim qilib berdi. Qurayshdan yangidan musulmon bo'lgan bir turkum kishilarga ularning dillarini islomga texim moyil qilish uchun ularga g'animatlardan yuzlab tugalarni tarqatib berdi. 100 dan tug olganlar ichida Malik ibn Avfmi bor edi. Payg'ambar alayhissalom uni qavmiga burunqidekla boshliq qildi. Shuning bilan u payg'ambar alayhissalomni madhiyalab mundoq qasd o'qidi: "Ko'rmadim insonlar ichida abad Muhammadga o'xshagan odamni faqat so'ralsa uningdan agar bir hojat berar u shu hamon qilmay hech bir rad. Har qachon xolab so'rasang savol deb berar ata mundoq bo'lar deb u chiqsa urushqa qilmoq bo'lur jang dushmanning boshlig'i qochar temtirab. Qo'rqqachqa ko'rinar dunyo anga tor, qochidi to'sqanni urib tushkushlab. Muhammad go'yoki chapdas bir sherdur, qiladi hujumni fursatni pamlab." Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, mushriklar Allohni inkor qilganliklari va ularning e'tiqodi buzuq bo'lganligi uchun faqat nejisdir. Mushu yildan, ya'ni hijriyning 9-yildan keyin ular Masjid Haramga, ya'ni haramga yaqinlashmasin, ya'ni haj qilmasin.
ömrü qilmasin. Agar sizlar ey müminlar mushriklarning haramga kirishdan man'i qilinishi bilan faqirlikdan qo'rqsanglar, Alloh xolsa o'z fazli bilan sizlarni boy qiladi. Shubhisizki, Alloh sizlarga foydali ishlarni bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sizlar ahli kitobdan Allohga va oxirat kuniga ishonmaydiganlar, Yahudiylar Uzayrni Allohning o'g'li, Nasaralar Isoni Allohning o'g'li deb e'tiqod qilganliklari uchun ular Allohga va oxirat kuniga e'tiqod qilmaymiz degan bilanmi e'tiqod qilmaganning o'rnidadir. Allah o'zining kitobida va uning payg'ambari sunnatida harom qilgan narsalarni harom bilmaydiganlar va haq din, ya'ni islom diniga e'tiqod qilmaydiganlar bilan toki ular sizlarga bo'ysunib, har holda jizya to'laganga qadar urush qilinglar. Sura Tavba 28-29 oyat to'g'risida. Mushriklarni haram masjidiga kirishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo diniy va jismoniy jihatda pak bo'lgan mu'min bandalarini, diniy jihatdan necis bo'lgan mushriklarni haram masjidiga kirishdan to'sishga buyurdi. Bu oyat nozil bo'lgandan keyin mushriklar haram masjidiga yaqinlashmasligi kerak. Bu oyat Hijrining 9-yili nozil bo'lgan edi. Shunga payg'ambar alayhissalom Ali radhiyallohu anhu ni Abu Bakr radhiyallohu anhuga yordamlashga avatib, uni mushriklar orasida bu yildan keyin mushrik haj qilmaydi, Baytulloh yalang'och holatda tavof qilinmaydi deb jakarlashga buyurdi. Alloh taolo bu hukmni to'liq amalga oshirdi. Uni shariatning hukmi qilib bekitdi. Mushriklar Alloh taoloni inkor qilganliklari va ularning e'tiqodi buzuq bo'lganligi uchun faqat nejisdir. Mushu yildan, ya'ni Hijrining 9-yildan keyin ular Masjidi Haromga, ya'ni haramga yaqinlashmasin, ya'ni haj qilmasin, umra qilmasin. Bu oyat haqida Abdurrazzaq Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qul yoki zimmi bo'lsa, bu oyatning hukmining ichiga kirmaydi. İmam Abu Amr Avza'i Ömer ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhuga xat yozib, Yahudi va xristianlarni musulmonlarning masjidlariga kirishdan to'singlar dedi. Ve Allah Teala'nın müşrikler Allah'ni inkar qilganliklari ve ularning e'tiqodi buzuq bo'lganligi uchundir, faqat nejisdir degan oyatini dalil qilib ko'rsatdi. Ata mundaq deydi: Alloh taolo mushu yildan, ya'ni Hijrining 9-yildan keyin ular Masjidi Haromga, ya'ni haramga yaqinlashmasin, ya'ni haj qilmasin, umra qilmasin deganligi uchun haramning hammasi masjid hisoblandi. Bu oyat karim mu'minning pok ekanligini ko'rsatgandek, mushrikning nejis ekanligini ko'rsatdi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Mu'min nejis bo'lmaydi. Agar sizlar ey mu'minlar mushriklarning haramga kirishdan man'i qilinishi bilan faqirlikdan qo'rqsanglar, Alloh xolisa o'z fazli bilan sizlarni boy qiladi. Muhammad ibn Ishoq mundaq deydi: Bu shuning uchunki, odamlar agar biz ularni haramga kirishdan man'i qilsak, bozorlarimiz falaj holatga tushib qoladi, savdolarimiz to'xtaydi, biz elayotgan foyda manfaatdan quruq qolamiz deydi. Shuning bilan agar sizlar ey mu'minlar mushriklarning haramga kirishdan man'i qilinishi bilan faqirlikdan qo'rqsanglar, toki ular sizlarga bo'ysunib, har holda jizya to'laganga qadar urush qilinglar degan oyatlar nozil bo'ldi. Ya'ni mana bu sizlar falaj holga tushib qolishdan qo'rqqan bozorlarning o'rniga berilgan in'omdir. Alloh taolo ularga mushriklar tarafdan kelgan manfaatning o'rnini ahli kitobdan ilingan jizya bilan to'ldirib berdi. İbn Abbas, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Qatada, Zakhaq va boshqalarning yuqoridagidek deganligi rivoyat qilingan. Alloh sizlarga foydali ishlarni bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Yana buyurgan va to'sqan ishlarni hikmat bilan qilguchidir. Chunki u ishlarini va so'zlarini mukammal qilguchidir. İnsanlarga yurgizgan buyrug'i da adildir. Alloh taolo buyukdir, yuksakdir. Shunga u mu'minlarga mushriklar tarafidan kelgan foydaning o'rnini zimmiylardan olgan jizyadan iborat mol-mulk bilan to'ldirib berdi. Ahli kitobdan jizya to'laganga qadar ularga qarshi urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida.
Sizlar ahli kitobdan Allohga va oxirat kuniga ishonmaydiganlar, Yahudiylar Uzayrni Allohning o'g'li, Nasaralar Isoni Allohning o'g'li deb e'tiqod qilganliklari uchun ular Allohga va oxirat kuniga e'tiqod qilamiz degan bilanmi e'tiqod qilmaganning o'rnidadir. Allah o'zining kitobida va uning payg'ambari sunnatida harom qilgan narsalarni harom qilmaydiganlar va haq din, ya'ni islom diniga e'tiqod qilmaydiganlar bilan toki ular sizlarga bo'ysunib har holda jizya to'lagunga qadar urush qilinglar. Shu vaqtning o'zida ahli kitob Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini inkor qilganligi uchun ularning hech birida payg'ambarlarning birarsiga va ular bilan kelgan narsalarga iymoni durust holatda qolmaydi. Ahli kitob faqat o'z xohishlariga, havoyi havaslariga va otillari tutib kelayotgan yo'llarga ergashadi. Ular Alloh taolo qo'ygan shariatga va uning diniga ergashgan emas. Chunki ular qo'llaridagi kitoblarga to'g'ri ravishda iymon keltirgan bo'lsa, ularning bu iymoni albatta ularni Muhammad alayhissalomga iymon keltirishga yetaklaydi. Chunki payg'ambarlarning hammasi uning payg'ambar bo'lib kelganligidan xush xabar berdi va qavmlaridan uning ergashishga buyurdi. Lekin u payg'ambar bo'lib kelgandan ular uni inkor qildi. U eng sharafli payg'ambardir. Buningdan shu ma'lum bo'ldiki, ular ilgirki payg'ambarlarning shariatiga bu Alloh taolo tarafidan tushirilgan degan e'tiqod bilan emas, balki ular o'zlarining xato qarashlariga va ko'ngil xohishlariga ergashadi. Shunga ularga ularning Muhammad alayhissalomdan boshqa payg'ambarlar keltirgan iymoni asqatmaydi. Ular haqiqatan eng katta, eng afzal, eng mukammal va payg'ambarlarning oxirgisi bo'lgan Muhammad alayhissalomni inkor qildi. Bu oyat karim mushriklarning ishi bir taraf qilinib, odamlar Alloh taolaning diniga top-top bo'lib kirgandan keyin ahli kitobga qarshi urush qilishga buyurib tushgan tunji oyatdir. Arab yarim orli birlikka keltirilgandan keyin Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Yahudi va xristianlardan iborat ahli kitobga qarshi urush qilishga buyurdi. Bu hijriyning 9-yili edi. Shunga payg'ambar alayhissalom Rumlarga qarshi urush qilishga tayyorlik qilib, musulmonlarni bu urushga chaqirdi va buni oshkora ajokorladi. Madina atrofidagi arab qabilalariga odam avatib, ularni urushga safarbar qildirdi. Shuning bilan 30 mingga yaqin mujohid to'planib payg'ambar alayhissalom bilan urushga chiqdi. Lekin Madina va uning atrofidagi qabilalar, munofiqlar va boshqa ba'zi odamlar bu urushga chiqmay qilib qoldi. Bu qurg'oqchilik bo'lgan yili bo'lib, havo nihoyat qattiq isib ketgan edi. Payg'ambar alayhissalom Rumlar bilan urushish uchun Shamni ko'zlab yo'lga chiqdi. U Tabuk degan joyga yetib kelib, hozirgi Saudiya Arabistonining shimolida joylashgan shaharning nomi. Shu yerdagi tushgan qildi. U Tabukdagi suvning bo'yida taxminan 20 kun turdi. Undan qaytib ketish uchun Alloh taologa istig'for namozi o'qidi va musulmonlarning kundan kunga ojizlashib ketayotganligi sababidan shu yili Madinaga qaytib keldi. Bu voqealikni Alloh taolo xolisa navbat kelganda tafsiliy bayon qilamiz. Bismillah. Jizya to'lash xorliq va kufrlikning alomati ekanligi to'g'risida. Toki ular sizlarga bo'ysunib, har holda jizya to'lagan qadar. Ya'ni agar ular islomga kirmasa, besim bilan xorlangan, haqoratlangan va kamsitilgan holda jizya to'laydi. Bu oyatning hukmiga asoslanganda zimmiylarni e'tiborlash va ularni musulmonlardan ortiq bilish durust emas, balki bular xorlanish va kamsitilish kerak. Bu haqda Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudi va xristianlarga sizlar oldida salom qilmanglar. Ulardan biri yo'lda uchrab qolsa, uni yo'lning eng tor yeriga qistanglar. Shuning uchun xalifa Umar radhiyallohu anhuning xristianlar bilan sulh tuzgan vaqt chaqda ularni xorlash, kamsitish va haqoratlash qatorliq hammaga ma'lum bo'lgan shartlarni yo'l qo'ygan edi. Buni mashhur imomlar Abdurrahman ibn G'anim Ash'ariydan tuvandagidek rivoyat qildi. Bu mundoq deydi: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Shamli xristianlar bilan sulh tuzgan chaqda uningga sulhini mundoq yozib berdim. Nahot shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Bu sulh palon shaharlik xristianlarning
Alloh taolaning bandisi, mu'minlarning xalifasi Umar bilan tuzgan sulhisidir. Shak shubsizki, sizlar musulmonlar bizga qilgan g'amxo'rliklaringiz uchun biz sizlardan o'zlarimizga, bola chaqalarimizga, mol mulklarimizga va dindosh qarindoshlarimizga omonlik berishinglarni so'raymiz. Biz sizlarga foydali, o'zimizga ziyonli bo'lgan tuvandagi shartlarni qabul qildik. Biz shahrimizda va shahrimizning atrofida ibodatxonalarni, cherkovlarni va bularning turalg'u joylarini va tog'larning ustiga solingan ibodatxonalar, cherkovlar va bularning turalg'u joylarini va tog'larning ustiga solingan ibodatxonalarni yangidan salmaymiz. Barlari ko'nroq buzilib ketsa, qaytadan yangilab salmaymiz. Bu joylar musulmonlarga tava bo'lib ketsa, uning ustidan da'vo qilmaymiz. Musulmonlardan biri kecha yoki kunduzda kelib cherkovlarimizga tushkun qilsa, uni cheklamaymiz. Yo'lovchilarga cherkovlarimizning darvozalarini keng ochamiz. Musulmonlardan bizning qishimizda tushkun qilganlarni 3 kun mehmon qilamiz. Cherkovlarimizda va turalg'u joylarimizda josuslarga o'rin bermaymiz. Musulmonlar qarta yo'shirin adovat saqlamaymiz. Balalarımızga Qur'on o'rgatmaymiz. Shirk aqidasini oshkora so'zlamaymiz va uningga hech bir odamni da'vat qilmaymiz. Agar urug' tuqqan va yaqinlarimizdan biror odam islom diniga kirmoqchi bo'lsa, biz uni to'smaymiz. Musulmonlarga hurmat bildiramiz. Agar ular o'ltirgan yerlarimizda o'ltirmoqchi bo'lsa, o'rinlarimizni bo'shatib beramiz. Bosh kiyim, salla va oyoq qatorliq kiyinishlarımizda chachlarimizni ayirib tarashda musulmonlarga o'xshab olmaymiz. Musulmonlarning so'z qilish talaffuzida so'z qilmaymiz. Ularning kinoya ismlarini qo'llanmaymiz. Egarlangan uloqlarga minmaymiz. Yinimizga qilich sunib, qurolga tava narsalarni tutmaymiz. Yinimizga qilich osmaymiz. Qurol tava narsalarni tutmaymiz va o'zimiz bilan birga ilib yurmaymiz. O'zaklarimizga arabcha xat o'ymaymiz. Varaq satmaymiz. Başlarimizning oldi tarafidagi chashlarni qisqartirib turamiz. Qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar o'zimizning xos kiyimlarimizni kiyamiz. Bellarimizga zunlar bog'lamaymiz. Cherkovlarimizning ustiga kirist belgisi bekitmaymiz. Kiristlarimiz va kitoblarimizni musulmonlarning yo'llarida, bozorlarida oshkora ilib yurmaymiz. Cherkovlarimizda qo'ng'iroqlarimizni to'van ovozda chalamiz. Cherkovimizda musulmonlar barchada kitobimizni o'lik ovozda o'qimaymiz. Fasih, xristianlarning Isa alayhissalomning tirilishini eslash bayrami. Bayramdan ilgari yakshanbaning bayramini tabriklash uchun chiqmaymiz. Fasih bayramidagi ikkinchi qatimli ibodat qilish faoliyatlarini qilmaymiz. Bizdan o'lgan kishilar uchun unsilib yig'lamaymiz. O'lgan kishilarni dafn qilish uchun ilib manganda musulmonlarning yo'llarida va bozorlarida o't ko'tarib yurmaymiz. Musulmonlarning turalg'u joylariga, yaqin atroflariga o'liklarimizni dafn qilmaymiz. Igdorchiligimizdagi qullardan musulmon bo'lganlarni qul qilmaymiz. Musulmonlardan birasi yo'l so'rsa, uningga yo'l ko'rsatib qo'yamiz. Musulmonlarning ahvolini bilish uchun ularning uylaridan charlab yurmaymiz. Men bu sulhini Ömerning qishiga olib keldim. Ömer bu sulhiga tuvandiklarni qo'shdi. Biz musulmonlardan hech bir odamni urmaymiz. Ömer bu sulhiga tuvandiklarni qo'shdi. Bu sulhini amonlikni o'zimizning va dindoshlarimizning manfaatiga ziyonli shart bilan tuzdik. Va buning bilan amonlikni qabul qildik. Agar biz sizlar bilan tuzishgan bu sulhining biror shartiga va o'zimizga belgilangan belgilamaning birorsiga xiloflik qilsak, o chaqda bizning oramizda tuzilgan sulhi butunlay buziladi. Sizlarning haqqa qarshi chiqqan va uning xiloflik qilgan kishilarga yurgizilgan jazoyinglar bizga tegishli bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dedi. Nasaralar Mesih yani İsa Allah'ın oğludur dedi. Bu onların ağzındaki delilsiz sözdür. Onların sözleri ilgiriki kabirlarının yani müşriklerinin periştler Allah'ın kızlarıdır degen sözleriyle okşaydı. Allah onlara lanet kılsın ki Allah'ın balısı yo'qligiga ro'shan dalil tursa, haqiqatan batilga burilib ular qandoqmi Allah'ın balısı bor deb Allohga yolg'onni chaplaydi. Ular o'zlarining hebreylarini, rahiblarini, Yahudilar bilan Nasaralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Halbuki
Ular payg'ambarlar orqali faqat bir ilohga ibodat qilishga buyurilgan edi. Uningdan boshqa yana olamlarning parvardigori Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh ularning sherik keltirganlaridan pokdir. Sura Tavba 30-31 to'g'risida. Yahudi va xristianlarga qarshi urush qilishning sababi ularning sherik keltirganligi va kufrlik qilganligi ekanligi to'g'risida. Yahudi va xristianlardan iborat Alloh taologa sherik keltiruvchi kofirlarning Alloh taolo haqida aytgan bu bema'ni so'zlari uchun Alloh taolo mu'minlarni ularga qarshi urush qilishga chaqirdi. Chunki Yahudilar Uzayrni Allohning taoloning o'g'li dedi. Alloh o'g'li bo'lishdan yuksak darajada ustundir. Xristianlarning Isa alayhissalom haqidagi azg'unligiga kelsak, bu hammamizga ayondir. Shon Alloh taolo bu ikki guruh odamlarni yolg'onga chiqarib mundoq deydi. Bu ularning og'zidagi dalilsiz so'zdir. Ya'ni ularning bu da'volarining hech qanday asosi yo'q. U faqat yolg'on o'ydirmalardan iboratdir xolos. Ularning so'zlari ilgiriki kofirlarning, ya'ni mushriklarning farishtalar Allohning qizlaridir degan so'zlariga o'xshaydi. Ya'ni ilgiriki gumroh bo'lgan ummatlarning so'zlariga o'xshaydi. Bularmi ana shulardan gumroh bo'lgandek gumroh bo'ladi. Alloh ularga la'nat qilsinki, Allohning bolasi yo'qligiga ro'shan dalil tursa, haqiqatdan botilga burilib, ular qandoqmi Allohning bolasi bor deb Allohga yolg'on choplaydi. Ular o'zlarining hibriylarini, rahiblarini, Yahudilar bilan Nasoralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Imom Ahmad, Tirmizi va Ibn Majah qatorliqlar Adi ibn Hatim radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qildi. Uningga payg'ambar alayhissalomning da'vati yetib borganda u Shamga qochib ketgan edi. U jahiliyat davrida xristian diniga kirgan edi. Uning hamshirisi va bir qism odamlari asirga tushib qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalom uning hamshirisiga yaxshilik qilib fidya olmasdan qo'yib berdi va uningga ehtiyojli narsalarni berdi. Shuning bilan uning hamshirisi uning qishig'iga qaytib kelib, uni islomga kirishga va payg'ambar alayhissalomning qishig'iga berishga rag'batlantirdi. Ondan Adi Madinaga keldi. U Tayyi qabilasining boshlig'i edi. Uning otasi sehiyligi bilan nom chiqargan Hatimi edi. Odamlar uning kelganligi haqida so'zlashib turdi. U payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kirdi. Uning bo'ynida kumushdan yasalgan krist belgisi bor edi. Shunga payg'ambar alayhissalom ular o'zlarining hibriylarini, rahiblarini, Yahudilar bilan Nasoralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi degan bu oyatni o'qidi. Adi mundoq deydi: Men ularga cho'qinmaydi dedim. Payg'ambar alayhissalom ularga cho'qinadi. Ularning ulamolari ularga halolni harom qilib berdi, haromni halol qilib berdi. Shuning bilan ular buningga amal qilishda ulamolariga agishidi. Mana bu ularning ulamolariga cho'qinganligidir dedi. Payg'ambar alayhissalom yana Adi Allohu akbar, ya'ni Alloh kattadir deyish sening ketishingga sababchi bo'ldimi? Buningga nima deysan? Alloh taolo katta biror narsaning borligini, Alloh taoladan katta biror narsaning borligini bilamsan. Sening ketishingga nima sabab bo'ldi? La ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa iloh, ma'bud yo'q deyish sening ketishingga sababchi bo'ldimi? Alloh taoladan boshqa biror ma'budning borligini bilamsan dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom uni islomga kirishga chaqirdi. U islomga kirdi va shahodat kalimasini aytdi. Adi mundoq deydi: Men shu chaqda payg'ambar alayhissalomning yuzida xushallik alomatlarini ko'rdim. Ondan u shak shubsizki Yahudilar Alloh taolaning g'azabiga uchraganlardir, xristianlar to'g'ri yo'ldan ozganlardir dedi. Ular o'zlarining hibriylarini, rahiblarini, Yahudilar bilan Nasoralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Huzayfa ibn Yaman, Abdullah ibn Abbos va boshqalar bu oyatning tafsirida mundoq deydi:
Yahudi va xristianlar o'zlarining ulamalari o'z xohishlari bo'yicha halolni harom, haromni halol qilgan narsalarda ularga agishidi. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Halbuki ular payg'ambarlar orqali faqat bir ilohga ibodat qilishga buyurilgan edi. Ya'ni faqat Alloh harom qilgan narsa haromdir, halol qilgan narsa haloldir. Alloh yo'lga qo'ygan shariatga agishish kerak. Alloh hukm qilgan narsa ijro qilindi. Uningdan boshqa, ya'ni olimlarning parvardigori Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh ularga sherik keltirganlaridan pokdir. Ya'ni Alloh yuksakdir, ulug'dir. Sheriklardan, yordamchilardan va bola tutishdan pokdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir va uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni mushriklar, Yahudiylar va Nasoralar Allohning nurini, ya'ni islom dinini eg'izlari, ya'ni yolg'on yopidoq bo'xtonlari bilan o'chirmoqchi bo'ladi. Allah o'z nurini ustun qilmaydi. Kofirlar buni yomon ko'rgan taqdirdami, Alloh haq din, islom dinini barliq dinlardan ustun qilish uchun o'zining payg'ambari, ya'ni Muhammad alayhissalomni to'liq hidoyat va haq din bilan avatdi. Mushriklar uning ustun bo'lishini yomon ko'rgan taqdirdami. Sura Tavba 32-33 oyat to'g'risida. Ahli kitobning islom nurini o'chirishga uringanligi to'g'risida. Allah Taala mundoq deydi: Mushriklar va ahli kitobdan bo'lgan ana shular kofirlar Allohning nurini, ya'ni islom dinini eg'izlari, ya'ni yolg'on yopidoq bo'xtonlari bilan o'chirmoqchi bo'ladi. Ya'ni Alloh payg'ambar alayhissalom bilan avatgan to'g'ri yo'l va haq dinni ular faqat jidal qilish va yolg'onlarni o'ydirib chiqish orqali yo'q qilmoqchi bo'ladi. Ularning bu qilmishlarining misoli kun nuri bilan oy nurini pulab o'chirmoqchi bo'lgan odamning misoliga o'xshaydi. Oy nuri bilan kun nuri pulab o'chirishdan hargiz mumkin emas. Alloh payg'ambar alayhissalomga avatgan haq din, islom dinini ustunlikka erishtirdi. Shunga Alloh taolo ularning qilmoqchi bo'lgan narsalariga qarshi mundoq deydi: Allah o'z nurini ustun qolmaydi. Kofirlar buni yomon ko'rgan taqdirdami. Islom dinining barliq dinlar ustidan g'alaba qildiganligi to'g'risida. Allah haq din, islom dinini barliq dinlardan ustun qilish uchun o'zining payg'ambarini, ya'ni Muhammad alayhissalomni to'liq hidoyat va haq din bilan avatdi. Hidoyat deganimiz payg'ambar alayhissalom elib kelgan rost xabarlar, to'g'ri iymon va foydali ilm qatorliqlardan iboratdir. Haq din deganimiz dunyo va oxiratdagi to'g'ri, foydali yaxshi amallardan iboratdir. Allah haq din, islom dinini barliq dinlardan ustun qilish uchun bu vaqtda Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Shak shubsizki, Alloh menga zaminning sharq va g'arb taraflarini yig'ib ko'rsatdi. Kelgusida mening ummatimning podshohligi zamindan menga yig'ib ko'rsatilgan yergacha yetib bordi. Imom Ahmad Tamim Dari raziyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim deydi: Bu din albatta kecha va kunduz bo'ladigan joyning hammasiga yetib bordi. Alloh birmi uy va chidirni qoldirmasdan bu dinni kirgizdi. Alloh aziz kishini aziz qiladi, xor kishini xor qiladi. Alloh islom bilan aziz qilgan kishini azizdir, kufr bilan xor qilgan kishi xordir. Tamim Dari mundoq deydi: Men bu haqiqatni o'z oilamdagilarning holatidan tonib yetdim. Ulardan musulmon bo'lganlar haqiqatan yaxshilikqa, shon sharafga va qadr qimmatga erishdi. Ulardan kofir bo'lganlar xorliqqa, kamsitishlarga va jizya to'lashga duchor bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Ibriylar va rohiblardan, Yahudi va Nasara ulamalaridan nurg'unlari kishilarning pul mollarini haqiqatan harom yeydi.
Kishilarni Allohning diniga kirishdan to'sidi. Oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga do'zaxda bo'ladigan qattiq azob bilan bishorat bergin. U kunda, ya'ni qiyomat kunida u oltin kumushlar jahannamning o'tida qizitilib, uning bilan ularning peshonalari, yollari va dumbillari dog'landi. Ularga bu sizlarning o'zinglar uchun yiqqan oltin kumushinglar. Sizlar bu dunyoyinglardagi Allohning haqqini ado qilmadinglar. Yiqqan oltin kumushinglarning vabolini tetinglar deyiladi. Sura Tavba 34-35 oyat to'g'risida. Yomon ishlarni qildigan ulamolardan va ozg'unlik ichidagi abidlardan hazar aylash to'g'risida. Sudi mundoq deydi: Hibriylar Yahudiylarning ulamolaridir. Rahiblar xristianlarning abidlaridir. Sudining aytganidek Hibriylar haqiqatan Yahudiylarning ulamolaridir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Ularning zohidlari, ahborlari nimishqa ularni yolg'on so'zlashdan, harom yeyishdan to'simaydi. Sura Maida 63-oyatning bir qismi. Rahiblar haqiqatan xristianlarning abidlaridir. Qissalar ularning ulamolaridir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Bu nasoralar ichida ulamolar, rahiblar bo'lganligi bu oyatdan maqsad. Sura Maida 82-oyatning bir qismi. Bu oyatdan maqsad yomon ishlarni qildigan ulamolar va ozg'unlik ichidagi abidlardan hazar aylashdir. Bu haqda Sufyan ibn Uyayna mundoq deydi: Ulamolarimizdan kimning stili buzilsa, u yahudiylarga o'xshab qoladi. Abidlarimizdan kimning stili buzilsa, u xristianlarga o'xshab qoladi. Sahih hadisda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi rivoyat qilingan: Sizlardan ilgari o'tgan kishilarning yo'llariga qadamma-qadam kirib ketisizlar. Sahobalar Yahudiy va nasoralarning yo'llariga dedi. Payg'ambar alayhissalom shular bo'lmay kim bo'ladi dedi. Ya'ni bir rivoyatda ular Parislar va Rumlarning yo'llariga dedi. Payg'ambar alayhissalomning ilgari o'tgan insonlardan ko'pinchisi shular tursa dedi. Yig'inchoqlab aytganda ularning so'zlariga va ish-harakatlariga o'xshab qolishdan hazar aylash kerak. Hibriylar va rahiblardan, Yahudiy va nasara ulamolaridan nurg'unlari kishilarning pul mollarini haqiqatan harom yeydi. Kishilarni Allohning diniga kirishdan to'sidi. Bu shuning uchunki ular dunyoda kishilarning mollarini dinning nomiga, kishilar orasidagi nopozi va huquqni tayinib yeydi. Jahiliyat davridagi kishilar oldida Yahudiylarning ulamolari alohida nopozliq edi. Ular Yahudiy ulamolariga sovg'a-salom hadiyalarni beradi va boy to'laydi. Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomni payg'ambar qilib avatgandimi, Yahudiy ulamolari o'zlarining burunqi huquqini saqlab qilishni tama qilib, ilgiriki ozg'unlikni, kufrlikni va haq bilan qarshilashishni izchil holda davomlashtirib keldi. Alloh taolo ularning bu huquqini payg'ambarlikning nuri bilan o'chirib tashladi. Uni ulardan elib, uning o'rniga ularni xorliq va haqoratga giribtor qildi. Ular Alloh taolaning qattiq g'azabiga uchraydi. Kishilarni Allohning diniga kirishdan to'sidi. Ya'ni ular haromni yegandan sirt kishilarni haqiqatga ergashishdan to'sidi. Haqiqatga botilni aralashtirib o'zlariga ergashgan bilimsiz kishilarga yaxshilikqa chaqirayotgandek ko'rsatdi. Holbuki ular o'zlari o'ylagandek emas, balki ular do'zaxga chaqiruvchilardir. Qiyomat kuni ular hech bir yordamga erisha olmaydi. Oltin kumush yiqqanlarning azobga duchor bo'lganligi to'g'risida. Oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga do'zaxda bo'ladigan qattiq azob bilan bishorat bergin. Bular kishilar orasidagi 3-nopozliq kishilardir. Shak shubsizki insonlar ulamolarga, abidlarga va pul-mol egalariga bog'lanib yashaydi. Agar bu 3 turli kishilar buzilsa, butun insonlarning ahvoli buziladi. Malik Abdullah ibn Dinardan ibn Umarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatda ko'rsatilgan yiqqan oltin kumushdan zakatini bermagan mol-mulk ko'zda tutiladi. Imom Buxoriy Zuhriydan Xolid ibn Aslamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz Abdullah ibn Umar bilan bir yerga chiqdik. U mundoq dedi:
Bu oyatning hukmi zakat oyati nozil bo'lishidan ilgirki hukm edi. Zakat oyati nozil bo'lgandan keyin Alloh taolo zakatni mol-mulkni poklovchi qilib bekitdi. Ömer ibn Abdul Aziz ve Irak ibn Malik qatorliqlarmo mazkur oyatning hukmini Alloh taolaning "Ey Muhammad, ularning mollarining bir qismini sadaqa hisobida olginki, uning bilan ularni gunohlardan poklag'aysan va yaxshiliklarni ko'paytgaysan." Sur Tavba 103-oyatning bir qismi degan oyatining hukmi amaldan qoldirildi dedi. Altın kumushni az yiqqanlarni madhiyalab, ko'p yiqqanlarni ayblab nurg'un hadislar rivoyat qilindi. Biz bu hadislardan hammasining mazmunini o'z ichiga olgan bir hadisni keltirish bilan kifoyalanamiz. Abdurazzaq Ali radhiyallohu anhudan Alloh taolaning oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga degan oyat haqida payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Altın yıqqan kishi ziyankorlik ichidadir, kumush yıqqan kishi ziyankorlik ichidadir. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni 3 qatim takrorladi. Bu so'z payg'ambar alayhissalomning sahobalariga og'ir tuyuldi. Ular undaqda qaysi turdagi pul molni saqlaymiz deyishdi. Umar radhiyallohu anhu buni sizlarga men so'rab beray deb payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, iliq so'zing sahobalariga haqiqatan og'ir tuyulibdi. Ular undaqda qaysi turdagi pul molni saqlaymiz deyishyotidi" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa zikr etib turadigan tilni, shukr qiladigan dilni va sizlarga dininglarda yordamchi bo'ladigan ayolni saqlanglar dedi. U kunda, ya'ni qiyomat kunida u oltin kumushlar jahannamning o'tida qizitilib, uning bilan ularning peshonalari, yollari va dumbillari dog'landi. Ularga bu sizlarning o'zinglar uchun yiqqan oltin kumushinglar. Sizlar bu dunyoyinglardagi Allohning haqqini ado qilmadinglar. Yiqqan oltin kumushinglarning vabolini tetinglar deyildi. Ya'ni bu so'zni ularga masxara qilish va toptani qilish va kamsitish yuzasidan deyildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ondan uning beshiga qaynoq suv quyib azoblanglar" deyildi. Uningga xorlash va masxara qilish yuzasidan bu azobni tetig'in. Sen haqiqatan izzatlik ulug' zot eding. Sur Duxon 48-49-oyatlar. Ya'ni bu azob sizlarning to'plagan oltin kumushinglarning jazosidir. Bu azobga oltin kumushni yig'ish orqali o'zinglar sababchi bo'ldinglar. Shuning uchun bu vaqtda bunda qarash bor. Kimki bir narsani yaxshi ko'rsa va uni Alloh taologa toat ibodat qilish yo'lida ishlatishdan ortiq bilsa, u shu narsa bilan azoblandi. Oltin kumushni yiqqan shu kishilar uni saqlashni Alloh taolaning roziligi uchun sarf qilishdan ortiq bilgan bo'lsa, ortiq bilganligi uchun shu saqlagan oltin kumushi bilan azobga tortiladi. Shunga la'nati Abu Lahab payg'ambar alayhissalomga dushmanlik qilishda nihoyatda kuch chiqargan edi. Uning ayolimi uningga yordamlashganligi uchun qiyomat kunimi u erining azoblashiga yordamchi bo'ladi. Ya'ni u ayolning bo'ynida mahkam ishilgan arg'amchi bo'lib, do'zaxga o'tin yig'ib erining ustiga tashlaydi. Buning bilan u dunyoda eri ko'rsatgan mehr shafqatning badaliga oxiratda uning qattiq azoblanishiga sababchi bo'ladi. Shuningdek, bu pul mol egalariga dunyoda eng qadrli narsa bo'lganligi uchun oxiratda ularga eng ziyonli narsaga aylandi. Oltin kumushlar jahannamning o'tida qattiq qizitilib, uning bilan egasining peshonalari, yollari va dumbillari dog'landi. İmam Abu Ja'far ibn Jarir Savbandan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Kimki o'zidan keyin bayloq qoldirib ketsa, qiyomat kuni u bayloq qo'sh zaharlik toz yilon surtida bo'lib, u odamning orqasidan agishidi. U odam "Sana voy, sen kim bo'lasan?" deydi. Yilon "Men sening qoldirib ketgan heliqi bayliqing bo'laman" deydi. Yilon uning keynidan qo'g'lab yetishib, uning qo'lini tishlab uzilib yutib o'tadi. Orqada uning butun badanini yutib o'tadi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Ibn Habbon va Ibn Xuzayma qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Mol-mulkning zakatini bermagan odamga qiyomat kuni uning mol-mulki o'tda qizitilgan qilishlarga aylantirilib, shu qilishlar bilan uzunligi 50 ming yil keladigan kunda bandalarga hukm chiqarilib bo'lguncha uning peshonasi, beqini va dumbisi dog'landi. Ondan u odamga uning jannatga yoki do'zaxga boradigan yo'li ko'rindi.
İmam Buxoriy bu oyatning tafsirida Zayd ibn Vahibning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Abu Zar bilan Zabra degan joyda uchrashib, sen nemishqa bu joyda o'ltiraqlashib qolding dedim. U biz Shamda edik. Men oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga do'zaxda bo'lgan qattiq azob bilan bishorat bergan degan oyatni o'qidim. Muaviya bu oyat biz to'g'riliq tushgan emas, u ahli kitob haqida tushgandir dedi. Men bu oyat biz va ahli kitob to'g'riliq tushgan dedim. Bu ishning jarayoni mundoq. Osmon raziyallohu anhuning xalifalik davrida Muaviya Shamga vali edi. U kunlarda Abu Zar raziyallohu anhu Shamda yashaydi. U bu oyatni Muaviyaga o'qib berib, davlat xazinasidagi oltin kumushlarni kambag'allarga tarqatib etishni talab qiladi. Bir qism kambag'allar Abu Zarni qo'llab-quvvatlaydi. Shuning bilan voqea cho'ngib ketadi. Muaviya bu voqeani Osmon raziyallohu anhuning bir taraf qilish uchun uningga xat yozadi. Shuning bilan Osmon raziyallohu anhu Abu Zar raziyallohu anhuni Madinaga chaqirdi. U Madinaga kelib Osmon raziyallohu anhu bilan ko'rishdi. Osmon bilan bu ahvolni cho'nqur mulohaza qilgandan keyin Abu Zarga davlat ishiga aralashib olmay chetrak bir joyga ketishni taklifini berdi. Shuning bilan Abu Zar Madinadan bir qancha kilometr yiroqlikdagi Rabza degan joyga berib, umrining oxirigacha shu joyda yashaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki osmon va zamin yaratilgandan tortib qamariy oylarning soni Allohning dargohida, ya'ni Lavhul Mahfuzda 12 dir. Ulardan 4ti, ya'ni Zulqa'da, Zulhajja, Muharram, Rajab urush qilish harom qilingan oylardir. Bu to'g'ri dindir, ya'ni mazkur 4 oyda urushning harom qilinishi Allohning to'g'ri dinidir. Bu aylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zingizlarga ziyon solmanglar. Mushriklar sizlarga birlikda hujum qilgandek, sizlarmi ularga qarshi birlikda urush qilinglar. Bilinglarki, Alloh taqvodorlar bilan birgadir. Ya'ni Allohning amrini bajo keltirish, man'iy qilgan ishlaridan cheklanish bilan Allohdan qo'rquvchilarga Allohning yordam beradiganligiga ishonchida bo'linglar. Sur Tavba 36-oyat to'g'risida. Bir yilning 12 oy ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Abu Bakrdan rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom vidolashish hajjida nutq so'zlab bundoq dedi. Bilinglarki, zamon aylanib, haqiqatan osmonlarni va zaminni yaratgan kunda Lavhul Mahfuzga bekitilgan holatiga keldi. 1 yil 12 oydir. Onundan 4 oy urush harom qilingan oylar bo'lib, 3 oyi arqa-arqadan keladi. Ular Zulqa'da, Zulhajja, Muharram oylari va Jumadil oxir oyi bilan Sha'ban oyining oralig'idagi Rajab oyidir. Ondan payg'ambar alayhissalom bu kunning qaysi kun ekanligini bilamsizlar dedi. Biz Alloh va uning payg'ambari biladi dedik. Payg'ambar alayhissalom bir oz sukut qildi. Biz bu kunga boshqa ism qo'ydigan o'xshaydi deb o'ylab qoldik. Bu Zulhajja oyi emasmi dedi. Biz shundoq dedik. Ondan bu qaysi shahar ekanligini bilamsizlar dedi. Biz Alloh va uning payg'ambari biladi dedik. U bir oz sukut qildi. Biz bu shaharga boshqa ism qo'ydigan o'xshaydi deb o'ylab qoldik. Bu Makka shahri emasmi dedi. Biz shundoq dedik. U shak shubhisizki bir-biringlarning qinini to'kish, bir-biringlarning melini ilivlish, bir-biringlarning yuz obro'yini to'kish sizlarga bu kunlarning, bu yinglarning va bu shahringlarning hurmatini qilmaslik harom qilingan o'xshash harom qilindi. Kelgusida Parvardigoringlar bilan uchrashsizlar. O sizlarning amallaringlardan hisob oladi. Bilinglarki, mendan keyin sizlarning ba'zanlarning gadiniga qilich urib, gumrohlikqa qaytmanglar. Bilinglarki, men sizlarga payg'ambarlikni yetkazdim. Bilinglarki, sizlardan bu joyda mening so'zimni anglamaganlarga yetkazsin. Bu hadis yetkazilgan ba'zi kishilar uni anglagan ba'zi kishilarga qaraganda uni cho'nqur tushunishi va esida chang tutishi mumkin dedi. Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Diniy ulamolarning biri bo'lgan olim sahoviy o'zining mashhur
Kunlar va oylarning ismlari degan kitobining bir bo'limida hozirgi islom kalendari bo'yicha otilib kelayotgan oylarning ma'nolari haqida to'xtalib mundoq deydi. Birinchi oy Muharram bo'lib, ma'nosi urush qilish harom qilingan degan bo'ladi. Bu oyda urush qilish harom qilingan bo'lganligi uchun Muharram deb atalgan. Mening, ya'ni avtorning qarashimcha, bu oyning urush harom qilingan oy ekanligini ta'kidlash uchun Muharram deb atalgan. Chunki arablar bu oyning o'rnini yutkab, bir yil ichida uningda urush qilish harom qiladi. Ikkinchi oy Safar bo'lib, ma'nosi bo'sh qolgan degan bo'ladi. Bu oyda urushqa va safarlarga chiqib ketganda ularning uylari bo'sh qolganligi uchun safar deb atalgan. Uchinchi Rabiul Avval bo'lib, ma'nosi so'g'oq tushganda uyga kirishni boshlashning dastlabki vaqti deganlik bo'ladi. Bu oyda ular uyga kirishni boshlaganligi uchun Rabiul Avval deb atalgan. To'rtinchi oy Rabiul Oxir bo'lib, ma'nosi uyga kirishni boshlashning oxirgi vaqti deganlik bo'ladi. Bu oyda ularning uyiga kiradigan vaqti oxirlashadiganligi uchun Rabiul Oxir deb atalgan. 5-oy Jumadil Avval bo'lib, ma'nosi suv muz tutishga boshlagan dastlabki vaqt deganlik bo'ladi. Bu oyda suv muz tutishga boshlagan dastlabki vaqt bo'lganligi uchun Jumadil Avval deb atalgan. Saxoviyning bu so'zi odamni ancha qanoatlantirolmaydi. Agar ular oylarning oylari osmondagi oyga asosan hisoblangan bo'lsa, bu oylar cho'qim aylanib o'zgarib turdi. Arablar oylarga ism qo'ygan vaqtda oylarning ismlarining ma'nolariga uyg'un bo'lib, shunga ular shundoq ismlarni qo'ygan bo'lishi mumkin. 6-oy Jumadil Oxir bo'lib, ma'nosi suv muz tutgan oxirgi vaqt deganlik bo'ladi. Bu oy muz tutadigan 2-oy bo'lganligi uchun Jumadil Oxir deb atalgan. 7-oy Rajab, ma'nosi ulug'lash degan bo'ladi. Bu oyda urush qilish harom qilinganligi uchun bu oyni ulug'lab Rajab deb atagan. 8-oy Sha'bon bo'lib, ma'nosi tarqalgan, bo'lingan degan bo'ladi. Bu ism qabilalarning har xil sabablar bilan taraf-tarafga tarqalganligidan kelib chiqqan. 9-oy Ramazon bo'lib, ma'nosi qattiq issiq degan bo'ladi. Bu oyga ism qo'yilgan vaqt qattiq issiq bo'lganligi uchun Ramazon deb atalgan. Sahobiy mundoq deydi: ba'zilar Ramazonni Alloh taolaning ismlaridan biri degan. Bu butunlay xato qarash bo'lib, uni e'tiborga olishga bo'lmaydi. Meningcha avtor Ramazonning Alloh taolaning ismi ekanligida hadis rivoyat qilingan, lekin bu hadisning asosi ojiz deb qarayman. Men bu hadisning tafsilotini Ro'za tutish nomli kitobimning bosh tarafida bayon qilib o'tgan edim. 10-oy Shavvol bo'lib, ma'nosi tugilarning quyrug'ini egiz ko'taradiganligidan kelib chiqqan. Bu oyga ism qo'yilgan vaqt shundoq fasl bo'lganligi uchun Shavvol deb atalgan. 11-oy Zulqa'da bo'lib, ma'nosi o'ltiradigan vaqt degan bo'lib, bu oyda arab urushqa va safarga chiqmay uylarida o'ltiradiganligi uchun Zulqa'da deb atalgan. 12-oy Zulhijja bo'lib, ma'nosi haj qilish vaqti deganlik bo'ladi. Bu oy haj qiladigan vaqt bo'lganligi uchun Zulhijja deb atalgan. Urush harom qilingan oylar to'g'risida. Ulardan 4, ya'ni Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Rajab urush qilish harom qilingan oylardir. Jahiliyat davridagi arablar bu oylarda urush qilishni harom deb qaraydi. Buningga ko'p sonli arablar amal qiladi. Faqat ulardan Basil nomli qabildagi arablar buni texmi haddidan oshirib, bir yilning ichidagi 8 oyni urush harom qilingan oy deb e'tiqod qiladi. Payg'ambar alayhissalomning Jumadil Oxir oyi bilan Sha'bon oyining oralig'idagi Rajab oyidir degan so'ziga kelsak, ba'zilar urush qilish harom qilingan Rajab oyi, Sha'bon oyi bilan Shavvol oyining oralig'idagi Ramazon oyidir deb bildiriladi. Shunga payg'ambar alayhissalom Rajab oyining oralig'idagi oy ekanligini ochiqlashtirish uchun shundoq degan. Urush qilish harom qilingan oylar faqat 4 oy bo'lib, uchisi orqa-orqasidan keladi, birisi yolg'iz keladi. Bu oylarda haj va umra faoliyatlarini ado qilish uchun urush qilish harom qilindi. Haj oyidan ilgari oy Zulqa'da oyida arablarning urushga chiqmay uylarida o'ltirishi uchun urush qilish oyida urush qilish harom qilindi.
Yerdagi eng yiroq yurtlardan kelganlarning xotirjam holda yurtlariga qaytib olishi uchun Zulhijja oyidan keyingi oy Muharram oyida urush qilish harom qilindi. Yilning o'ttirisida Arab yarim orolining yiroq joylaridan Baytullohni ziyorat qilish va vataniga xotirjam yetib olish uchun Rajab oyida urush qilish harom qilindi. Bu to'g'ri dindir. Ya'ni mazkur 4 oyda urushning harom qilinishi Allohning to'g'ri dinidir. Ya'ni Alloh taolo urushni harom qilgan bu oylarning Lavhul Mahfuzdagi urush qilish harom qilingan holatiga kelishi va Alloh taolaning bu oylar haqidagi buyruqiga bo'ysunish to'g'ri belgilangan shariatdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Bu oylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zinglarga ziyon solmanglar. Chunki urush harom qilingan bu oylarda qilingan gunoh boshqa oylarda qilingan gunohga qaraganda og'irdir. Alloh taolo kimki Masjidi Haromda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ladigan, uningga qattiq azobni tetitimiz. Sura Haj 25-oyatning bir qismi. Deganligi uchun haramda gunoh qilgan kishi hassilab jazoga tortiladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning Alloh taolaning oylarning soni Allohning dargohida va bu oylarda o'zinglarga ziyon solmanglar degan oyatlari haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo bu oyatda insonlarni hamma oyda o'zlariga ziyon solmaslikka buyurdi. Ondan Alloh taolo bu oylarda 4 oyni alohida tilga ilib, bu oylarda urush qilishni harom qilib bekitdi. Bu oylarning hurmatini texim oshirdi. Bu oylarda qilgan gunohlarning jazosini og'ir qildi va qilgan yaxshi ishlarning mukofotini ziyoda qildi. Qatada Alloh taolaning bu oylarda o'zinglarga ziyon solmanglar degan oyati haqida mundaq deydi: Urush harom qilingan oylarda zulm qilish eng cho'ng xatolikdir va shu oylarda qilgan zulm boshqa oylarda qilgan zulmga qaraganda og'ir gunohdir. Garchi zulm qilish har qanday holatda og'ir gunoh bo'lsa-mu, lekin Alloh o'zi xohlagan ishning gunohini og'irlatadi. Shak shubsizki Alloh taolo maxluqotlarining ichida ba'zi shaylarni tanladi. Farishtalarning ichidan ba'zi farishtalarni elchi qilib tanladi. İnsanlarning ichidan payg'ambarlarni elchi qilib tanladi. So'zlarning ichidan Alloh taoloni zikr qilishni tanladi. Zaman ichida masjidlarni tanladi. Oylar ichida Ramazon oyini va urush qilish harom qilingan oylarni tanladi. Kunlar ichidan juma kunini tanladi. Kechalar ichidan Shabi Qadr kechasini tanladi. Alloh ulug'lagan narsani sizlarmi ulug'langlar. Haqiqatan Alloh ulug'lagan ishlar cho'nqur tushunchaga va sog'lom aqlga ega kishilar oldida ulug'landi. Urush qilish harom qilingan oylarda urush qilish to'g'risida. Mushriklar sizlarga birlikda, ya'ni hammasi birlashib urush qilinglar. Mushriklar sizlarga birlikda, ya'ni hammasi birlashib urush qilinglar. Bilinglarki, Alloh taqvodorlar bilan birgadir. Ya'ni Allohning amrni bajar keltirish, man'iy qilgan ishlarini cheklanishi bilan Allohdan qo'rquvchilarga Allohning yordam beradiganligiga ishonchida bo'linglar. Bilinglarki, urush qilish harom qilingan oyda urushni dastlabda boshlash haqiqatan haromdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ey mu'minlar, Allohning dinining alomatlarini, ya'ni hajda Alloh taatning belgisi hisoblangan ishlarni tark etish bilan shahri haromda urush qilishni halol sanamanglar. Sura Maida 2-oyatning bir qismi. Urush harom qilingan oy urush qilingan oyga tengdir. Ya'ni urush harom qilingan oylarda dushmanlar sizlarga chaqilsa, shu oylarda sizlar ularga chaqilsanglar bo'ladi. Hurmati saqlanishga tegishli narsalarni teng barobar, ya'ni hurmati saqlanishga tegishli narsalarni boshqalar dafsanda qilsa, intiqom olish yuzidan sizlar ularni dafsanda qilsanglar hech yomon yo'q. Birov sizlarga qanchalik chaqilgan bo'lsa, sizlar uningga shunchalik chaqilinglar. Sura Baqara 194-oyatning bir qismi. Urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda mushriklarni qayerda uchrasanglar, shu yerda o'ltiringlar. Sura Tavba 5-oyatning bir qismi. Mushriklar sizlarga birlikda hujum qilganda sizlar ularga qarshi birlikda urush qilinglar. Bilinglarki, Alloh taqvodorlar bilan birgadir. Bu oyatda agar mushriklar urush qilish
harom qilingan oyda hujum qilsa, ularga qarshi urush qilish uchun mu'minlarga ruxsat qilindi. Chunki Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: urush harom qilingan oy urush qilingan oyga tangdir. Ya'ni urush harom qilingan oylarda dushmanlar sizlarga chaqilsa, shu oylarda sizlar ularga chaqilsanglar bo'ladi. Hurmatni saqlanishga tegishli narsalarni barobar, ya'ni hurmatni saqlanishga tegishli narsalarni boshqalar dafsanda qilsa, intiqom olish yuzasidan sizlarmi ularni dafsanda qilsanglar hech yomoni yo'q. Sura Baqara 194-oyatning bir qismi. Taki ular o'zlari urush ochmoqchi Masjidi Haram atrofida ular bilan birga urush qilmanglar. Agar ular Masjidi Haram atrofida o'zlari urush ochsa, ularni o'ltiraveranglar. Sura Baqara 191-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalomning Taif ahlini qo'rshovga olganligi va qo'rshovni urush harom qilingan oy kirganda qadar davomlashtirish masalasiga kelsak, bu urush Havazin xalqi va ularning ittifoqdoshlari bilan Saqif qabilasiga qarshi qilingan urushning oxirgi qismidir. Ular odamlarni urushga chaqirib to'plagan va oldida hujum qilgan kishilardir. Hali shu ahvolni ko'zda tutib, Payg'ambar alayhissalom ularga qarshi urush qildi. Ular Taif sepilay ichiga kirib olgandan keyin ularni sepildan qistab chiqarish uchun qo'rshovga oldi. Ular bir bo'lak musulmonlarni tutib o'ldirib etdi. Qo'rshov manchanoq va boshqa urush qurollari bilan taxminan 40 kun davom qildi. Urush halol qilingan oylarda boshlangan edi. Urush davom qilaverib, urush harom qilingan oyga kirib keldi. Shuning bilan bu oyda urush bilan bir qancha kun davom qildi. Ondan Payg'ambar alayhissalom ularni qo'rshashni oxirlashtirib qaytib keldi. Chunki u dastlabda kechirmagan ishni asta-asta kechirdi. Bu hamma ma'lum ish bo'lib, buning misoli nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Oyni orqaga surish, ya'ni urush harom qilingan oyni boshqa bir oyga o'zgartirib, yilning 12 oyini 13 oyga ko'paytirish kufrni ziyoda qilishdir. Buning bilan kofirlar ozdiriladi. Ular Alloh harom qilgan oylarning soniga muvofiqlashish uchun uni 1 yil halol qilsa, 2-chi yil harom qiladi. Shuning bilan ular Alloh harom qilgan oyni halol qiladi. Ularga o'zlarining yomon amallari chiroyli ko'rsatildi. Alloh kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Shariat ishlarida o'z qarshiga tayinib ish tutishni ayblash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Alloh belgilagan ishlarda o'zlarining xato qarashlari bo'yicha ish tutgan, Alloh taolaning hukmlarini o'zlarining nafs xohishlari bo'yicha o'zgartgan, Alloh harom qilgan narsalarni halol qilgan, Alloh halol qilgan narsani harom qilgan mushriklarni ayblaydi. Ular o'zlarining dushmanlariga qarshi urush qilishga bo'lgan orzularini qondirmoqchi bo'lsa-mu, biroq ularda dushmanlashish, hukmronlik qilish va mutaassiblik eng kuchli bo'lganlikdan urush qilish cheklangan orqa-orqadan keladigan 3 oyning muddatini uzartirishga qiynalmaydi. Ular islomda ilgari bir mezgil urush qilish harom qilingan oy Muharram oyini safar oyiga kechiktirib, Muharram oyida urush qilishni halol qildi. Alloh urush qilishni harom qilgan 4 oyning soni muvofiqlashish uchun urush halol qilingan oy safar oyida urush qilishni harom qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Janada ibn Avf Kanani harili haj mavsumida Makka ga keldi. U Abu Sumama degan koniyat qilingan ism bilan ataladi. U shundaq deb jakarlab, bilinglarki Abu Sumama gunohkor emas, ayblanishga haqliq emas. Bilinglarki oldingi yilning safar oyi bu yil urush qilish uchun haloldir. U kishilarga safar oyida urush qilishni ana shundaq halol qilib berdi. U bir yili safar oyida urush qilishni harom qilsa, yana bir yili Muharram oyida urush qilishni harom qiladi. Ana shu Alloh taolaning oyni orqaga surish, ya'ni urush harom qilingan oyni boshqa bir oyga o'zgartirib, yilning 12 oyini 13 oyga ko'paytirish kufrni ziyoda qilishdir degan oyatning mazmunidir.
Mushriklar bir yili Muharram oyida urush qilishni halol qilib, yana bir yili harom qildi. Avfima ibn Abbosning shunga o'xshash deganligini rivoyat qiladi. Lays ibn Abu Sulaym Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kanana qabilasidan bir odam har yili haj mavsumida eshakka minib Makkaga keldi. U mundaq deydi: "Ey xaloyiqlar, men haqiqatan aytilishga haqli emas, gunohkor emas. Aytgan so'zlarimga raddiya qaytaruvchimi emas. Biz haqiqatan Muharram oyida urush qilishni harom qildik. Safar oyini orqaga surdik. Ondan u kelar yili, ya'ni kelib, haliq so'ziga o'xshash so'zlarni qiladi." Va mundaq deydi: "Biz haqiqatan safar oyida urush qilishni harom qildik. Muharram oyini orqaga surdik. Mana bu Alloh taolaning ular Alloh harom qilgan oylarning soniga muvofiqlashish uchun degan so'zidir." Ya'ni degan oyatning ma'nosidir. Ya'ni ular mana mushundaq usulda Alloh harom qilgan 4 oyni to'shqizatdi. Ular Alloh harom qilgan oyni orqaga surish bilan harom oyni halol qiladi. Ular bir yili Muharram oyi halol qilib, o'rniga safar oyini harom qiladi. Safar oyini Rabiul Avval oyini Rabiul Oxir oyiga surib, yilning oxirigacha oylarning ismlari, sonlari, tartibi mush bo'yicha holati orqaga surdi. Ikkinchi yili Muharram oyini harom qilib, burunqi harom qilgan holatida qoldirib, undan keyin oy safar oyi, undan Rabiul Avval, undan Rabiul Oxir kelib, mush tartib bo'yicha oxirlashadi. Ular Alloh harom qilgan oylarning soniga muvofiqlashish uchun uni bir yil halol qilsa, ikkinchi yil harom qiladi. Shuning bilan ular Alloh harom qilgan oyni halol qiladi. Ya'ni ular bir yil ichida urush harom qilingan 4 oyni to'shqizish uchun shunday qiladi. Lekin ular bu 4 oydan orqa-orqadan keladigan 3-oy Muharram oyini orqaga kechiktirdi. İmam Muhammad ibn Ishaq Muhammad alayhissalomning tarjimali degan kitobida bu haqda to'xtalib nihoyat yaxshi va foydali so'zlarni qilib mundaq deydi: Arablarning ichida tunji qitim oylarni orqaga surib Alloh harom qilgan oyni halol qilgan va Alloh halol qilgan oyni harom qilgan odam Qalammas degan odamdir. Uning to'liq ismi Huzayfa ibn Abdu Fuqaym ibn Adi ibn Amrdir. Ondan keyin bu ishni o'tirg'a uning o'g'li Ubbad, undan keyin Ubbadning o'g'li Qala ibn Ubbad, undan keyin Qalaning o'g'li Umayya ibn Qala, undan keyin Umayyaning o'g'li Avf ibn Umayya, undan keyin uning o'g'li Abu Musa Janada ibn Avf davom qildi. Janada ibn Avf bu ishni davomlashtirgan eng oxirgi kishidir. Uning zamonasida islom keldi. Arablar haj faoliyatlarini tugatib yo'l bo'lsa, uning atrofiga to'plashadi. Ondan u ularga nutq so'zlab Rajab, Zulqa'da, Zulhijja oylarini harom qiladi. Muharram oyini bir yil halok qilib, uning o'rniga safar oyini bekitib, Alloh harom qilgan oyni halol qilib, halol qilgan oyni harom qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlarga Allohning yo'lida jihad qilishga chiqinglar deyilsa, nemishqa yurtinglardan ayrilganlar kelmaydi. Dunyo hayotini oxiratdagi baxt bilan tegishishga rozi bo'ldinglarmi? Dunyo hayotidan bahramand bo'lish oxiratning ne'matlaridan Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlarga Allohning yo'lida jihad qilishga chiqinglar deyilsa, nemishqa yurtinglardan ayrilganlar kelmaydi. Dunyo hayotini oxiratdagi baxt bilan tegishishga rozi bo'ldinglarmi? Dunyoda hayotidan bahramand bo'lish oxiratning ne'matlari bilan solishtirganda arzimas narsadir. Agar sizlar jihadga chiqmasanglar, Alloh sizlarga qattiq azob qiladi. Sizlarni halok qilib, o'rninglarga sizlardan boshqa qavmni keltirdi. Sizlar Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Alloh har narsaga qodirdir. Sura Tavba 38-39-oyat. O'z yurtidan ayrilg'usi kelmay, jihadga chiqmaganlarni ayblash va ularni qo'rqitish to'g'risida.
Alloh taolo bu oyatda havo qattiq isib ketgan, mevalar pishgan, ko'ngillar sayin tortadigan bir vaqtda payg'ambar alayhissalom bilan birga Tabuk g'azotida chiqmaganlarni ayblashga boshlab mundoq deydi: ey mo'minlar, sizlarga Allohning yo'lida jihad qilishga chiqinglar deyilsa, ya'ni Alloh yo'lida jihad qilishga chaqirsanglar, nimishqa yurtinglardan ayrilg'inglar kelmaydi. Ya'ni jihadga chiqishga sal qarab huzur halovatga va ko'ngil tortadigan meva-chevalarga berilib ketdinglar. Dunyo hayotini oxiratdagi baxt bilan tegishishga rozi bo'ldinglarmi? Ya'ni sizlarga nima bo'ldi? Nimishqa shunday qilsizlar? Oxiratning o'rniga dunyoga rozi bo'lib shunday qildinglarmi? Ondan Alloh taolo mo'minlarni dunyoga berilmay oxiratga yo'nalishga qiziqtirib mundoq deydi: Dünya hayotidan bahramand bo'lish oxiratning ne'matlari bilan solishtirganda arzimas narsadir. Bu haqda Imom Ahmad Mustavaridan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi: Dunyodan bahramand bo'lish oxiratga qaraganda sizlarning biringlar barmog'ini dengizga chilab olganchilikli ishdir. U barmog'iga qanchalik suv yuqqanligiga qarab boqsin. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Abdul Aziz ibn Abu Hazim otasining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Abdul Aziz ibn Marwan jon uzish oldida yendikilarga meni kepallaydigan kepallikimni elib kelinglar, men uni ko'rib boqay dedi. Kepallik uning oldiga qo'yilganda u uningga qarab mundoq dedi: Mening dunyoda qoldigan nurg'un narsalarim ichidan mushunlar elib ketamdiman. Ondan u orqasini qilib yig'lab ketdi. Ey dunyo, sen ajabma ichinishliqa, sen nurg'un ko'ringan eding. Bu ozg'in narsa ekan. Ya'ni kelib bu ozg'in narsa qisqa vaqt ichida tugaydi ekan. Biz sening bilan mag'rurlanib ketdik emasmi dedi. Alloh taolo jihad qilishni tark etgan odamni qattiq qo'rqitib mundoq deydi: Agar sizlar jihadga chiqmasanglar, Alloh sizlarga qattiq azob qiladi. Bu oyat haqida Ibn Abbos mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom arablardan bir qabilni umumiylik jihadga chiqishga chaqirdi. Lekin ular yurtlaridan ayrılg'isi kelmay jihadga chiqmadi. Shuning bilan birga Alloh taolo ularga yomg'ir yog'dirib bermadi. Mana bu ularga qilingan azob edi. Sizlarni halok qilib, o'rninglarga sizlardan boshqa qavmni keltirdi. Ya'ni payg'ambariga yordam qilish, islom dinini barpo qilish uchun shunday qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Agar sizlar Allohning toatidan yuz o'rsanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtiradi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Sura Muhammad 38-oyatning bir qismi. Sizlar Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Ya'ni sizlar jihatdan yuz o'rish, uningga sal qarab yurtinglardan chiqmaslik bilan Alloh taologa hech narsani ziyon sola olmaysizlar. Alloh har narsaga qodirdir. Ya'ni Alloh dushmanlardan sizlarsiz intiqom olishga qodirdir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sizlar Allohning payg'ambariga yordam qilmasanglar, Alloh yordam qiladi. Alloh haqiqatan uningga yordam qilgan edi. O'z vaqtida kofirlar uni Makka dan haydab chiqargan edi. Uningga faqat bir kishi, ya'ni Abu Bakr Siddiq hamroh edi. Ayni zamonda u ikkisi g'arda edi. Rasululloh hamrohiga g'am qilmag'in, Alloh haqiqatan biz bilan birga deydi. Alloh uningga, ya'ni payg'ambariga xotirjamlik bag'ishladi. Uningga farishtalardan bo'lgan qo'shinlar bilan madad berdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Kofirlarning so'zini, ya'ni shirik kalimasini pas qildi. Allohning so'zi, ya'ni kalima tavhid ustundir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Tavba 40-oyat to'g'risida. Alloh taolaning payg'ambari Muhammad alayhissalomga yordam berguchi ekanligi to'g'risida. Agar sizlar Allohning payg'ambariga yordam qilmasanglar, Alloh yordam qiladi. Ya'ni Alloh taolaning payg'ambariga sizlar yordam qilmasanglar, shak shubsizki Alloh uningga yordam qilg'uchidir, kuchlantirguchidir. Har jihatda uningga yetarlikdir va uni qo'g'dog'uchidir. Alloh uningga haqiqatan yordam qilishga ega bo'ldi. O'z vaqtida kofirlar uni Makka dan haydab chiqargan edi. Uningga faqat bir kishi, ya'ni Abu Bakr Siddiq hamroh edi. Ya'ni hijrat qilgan yili mushriklar payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni yoki so'lab qo'yishni va yoki yiroq joyga palashni planladi. Payg'ambar alayhissalom
Ulardan qechib Qadinas do'sti Abu Bakrning hamrohligida Makkadan chiqib ketdi. Ular o'zlarining izidan izlab chiqqan mushriklarning umid uzib qaytib ketishi, ondan o'zlarining Madinaga qarab xotirjam menish uchun Savr g'orida 3 kun yoshirinib yotdi. Bu jarayonda Abu Bakr radhiyallohu anhu mushriklardan birarining payg'ambar alayhissalomni bilib, uningga biror yomon ishning yetib kelishidan ansiraydi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa uningga tasalli berib va uni xotirjam bo'lishga tavsiya qilib mundoq deydi: "Ey Abu Bakr, biz ikkimizdan boshqa uchinchi zot Alloh tursa, yana nimaga ansiraysan?" Imom Ahmad Anasdan Abu Bakrning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Biz g'ordagi chog'da men payg'ambar alayhissalomga agar mushriklardan biri putining uchiga qarasalar, tövanda bizning turganligimizni albatta ko'rib qoldi" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Bakr, biz ikkimizdan boshqa uchinchi zot Alloh tursa, yana nimaga ansiraysan?" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Şuna Allah Taala mundoq deydi: "Allah onunğa yeni payg'ambariga xotirjamlik bag'ishladi, ya'ni uni kuchlantirdi va onunğa yordam berdi." Ba'zi tafsirshunaslar bu oyatni Abu Bakrga yordam berdi deb tafsir qilgan. Onunğa farishtalardan bo'lgan qo'shinlar bilan madad berdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Kofirlarning so'zini, ya'ni shirik kalimasini pas qildi. Allohning so'zi, ya'ni kalima tavhid ustundir. Ibn Abbas bu oyat haqida mundoq deydi: "Kofirlarning so'zi shirik keltirishdan iboratdir. Alloh taolaning so'zi, shahodat kalimasi Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q deganlikdan iboratdir." Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom qahramon deb atilishi uchun urush qilgan, qabilavozlik qilib urush qilgan va kishilarga ko'rsatish uchun riyo qilib urush qilgan odamlarning qaysi Alloh yo'lida urush qilgan bo'ladi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom kimki Alloh taolaning kalimasini, ya'ni islom dinini ustunlikka erishtirish uchun urush qilsa, ana shu odam Alloh yo'lida urush qilgan hisoblandi dedi. Alloh g'olibdir, ya'ni kofirlardan intiqom olishda qudratlidir. Alloh taoladan panohlik izlagan va Alloh taolaning so'zini ching tutgan har qanday kishi zulmga uchramaydi. Alloh so'zlarida va ishlarida hikmat bilan ish qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki eg'ir bo'lgan holatda, ya'ni mayli yosh, qari, piyoda, uloqliq bo'linglar, o'ngishliq va qiyin sharoitda bo'linglar, ixtiyoriy va ixtiyorsiz bo'linglar, hamma ahvolda jihodga chiqinglar. Allohning yo'lida menginglar. Milanglar bilan, jininglar bilan jihod qilinglar. Agar bilsanglar, mundoq qilish sizlar uchun yaxshidir. Sura Tavba 41-oyat to'g'risida. Har qanday ahvol ostida jihad qilishning farz ekanligi to'g'risida. Sufyan Savri atasidan Abu Zuha Muslim ibn Sabihning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki eg'ir bo'lgan holatda, ya'ni mayli yosh, qari, piyoda, uloqliq bo'linglar, o'ngishliq va qiyin sharoitda bo'linglar, ixtiyoriy va ixtiyorsiz bo'linglar, hamma ahvolda jihodga chiqinglar" degan bu oyat Sura Tavbadan nozil bo'lgan tunji oyatdir. Mu'tamir ibn Sulaymon atasining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Hazramning aytishicha, uningga mundoq xabar yetgan: odamlar ichida kasal yoki yoshga cho'ng bo'lib qolganlaridan men urushga chiqmasammi gunohkor bo'lmayman deydiganlar bor edi. Shuning bilan Alloh yuqoridagi oyatni nozil qildi. Alloh taolo bu oyatda musulmonlarni rumliq kofirlardan iborat ahli kitobdan bo'lgan Alloh taolaning dushmanlariga qarshi urush qilish uchun Tabuk g'azoti bo'lgan yili payg'ambar alayhissalom bilan birga urushga umumyuzlik chiqishga buyurdi. Allah müminlərə ixtiyari yoki majburiy ahvolda bo'lsin, qiyinchilik yoki osonchilik ahvolda bo'lsin, har qanday ahvol ostida payg'ambar alayhissalom bilan birga jihodga chiqishni farz qilib mundoq dedi: Ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki eg'ir bo'lgan holatda jihodga chiqinglar. Ali ibn Zayd Anasdan Abu Talhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Qari yosh hammasi jihodga chiqadi. Alloh jihodga chiqmagan hech kimning o'zrisini qabul qilmaydi. Keyin u
Keyin u Shamga berib jihadga qatnashib, toki shahid bo'lguncha jihad qildi. Yana bir rivoyatda Abu Talha sur Tavbani o'qib, ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki ig'ir bo'lgan holatda jihadga chiqinglar. Allohning yo'lida melanglar bilan, jininglar bilan jihad qilinglar degan oyatga kelganda mundaq dedi. Bu oyatdan Parvardigorimiz qiri yosh hammamizning jihadga umumyuzlik chiqishimizni buyurganligini tushundim. Ey ballalarim, men tayyorlab jihadga yo'l selanglar. Ballari uningga Alloh sana rahim qilsin. Sen payg'ambar alayhissalom bilan u vafot bo'lguncha g'azotga qatnashding. Abu Bakr bilan u vafot bo'lgan qadar billa jihad qilding. Umar bilanmi u vafot bo'lgan qadar billa jihad qilding. Endi sening o'rningda biz jihad qilaylik dedi. U buning qo'shilmadi. Oxiri u kiyimiga o'ltirib mujohidlar bilan yurib ketdi. U dengiz ustida vafot bo'ldi. Mujohidlar uni dafn qilish uchun 9 kundan keyin aron bir orolni topdi. Bu jarayonda uning jasadi chirimgan edi. Ular uni shu orolga dafn qildi. Ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki ig'ir bo'lgan holatda jihadga chiqinglar. Bu oyat haqida Sudi mundaq deydi. Boy yoki kambag'al bo'linglar, kuchli yoki ajiz bo'linglar, hamma holatda jihadga chiqinglar. Aytishlariga qaraganda shu kunda Miqdod ismli bir odam payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, o'zining nihoyatda cho'ng va semiz odam ekanligidan shikoyat qilib, urushga chiqmaslikka ruxsat qilishni talab qildi. Payg'ambar alayhissalom bunga ruxsat qilmadi. Ondan u shu kuni mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki ig'ir bo'lgan holatda jihadga chiqinglar degan oyat nozil bo'ldi. Bu oyat nozil bo'lgandan keyin uning hukmi kishilarga ig'ir keldi. Shuning bilan Alloh taolo oyatning hukmini amaldan qoldirib mundaq dedi. Ajizlar, ya'ni yashanganlar, bovaylar, kasallar, jihatga chiqishga xarajat topolmaganlar, Alloh va Allohning payg'ambariga sodiq bo'lsalar jihatga chiqmasa gunoh bo'lmaydi. Yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Sura Tavba 91-oyatning bir qismi. Ibn Jarir Hibban ibn Zayd Shar'abning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz Safvan ibn Amir bilan billa Absus tarafdagi Jima degan yerga urushga chiqdik. Safvan Himis degan joyning valisi edi. Men hujumga otlangan qo'shin ichida uloqqa minib olgan o'zi Damashqlik 2 kishi ko'zlariga tushgan ikki qishi ko'zlarigacha tushgan nihoyat yashangan bir odamni ko'rib uning oldiga bordimda, "Ey tog'a, Alloh haqiqatan sizdek yashangan bir odamning o'zirisini qabul qildi-ku" dedim. O ikki qishini ko'tarib, "Ey qarindishimning o'g'li, Alloh bizdan yenik bo'lgan yoki ig'ir bo'lgan holatda jihadga chiqishimizni talab qildi. Bilginki, Alloh o'zi yaxshi ko'rgan kishini ig'ir sinoqlar bilan sinaydi. Ondan Alloh uni qayta tirildirib, mangu qoldirdi. Allah bandalaridan faqat shukr qilgan, sinoqlarda chidamchanlik bo'lgan, Allohni yod etib turgan, g'olib va buyuk Alloh taoladan boshqa hech narsaga ibodat qilmagan kishilar sinaydi" dedi. Alloh taolo pul molni Alloh yo'lida sarf qilishga, Alloh va uning payg'ambari rozi bo'lgan yo'lda jonni sarf qilishga qiziqtirib mundaq deydi. Allohning yo'lida milanglar bilan, jininglar bilan jihad qilinglar. Agar bilsanglar mundaq qilish sizlar uchun yaxshidir. Ya'ni mundaq qilish sizlar uchun dunyo va oxirat yaxshidir. Chunki sizlar ozroq chiqim qilsizlar, ondan Alloh sizlarga dunyoda dushmanlaringlarning mol-mulkini g'animat qilib berdi. Oxiratda sizlar uchun katta mukofotni tayyorlab qo'ydi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Alloh yo'lida jihadga chiqqan mujohidga agar Alloh uni qabz ruh qilsa, jannatga kirgizishga yoki uni uyga salomat holda katta ajrlar bilan yoki nurg'un g'animat bilan qaytarishga kafolatlik qildi. Şoň Allah Taala mundaq deydi: Sizlarga jihad farz qilindi, halbuki sizlar uni yoqtirmaysizlar. Sizlar biror narsani yoqtirmasliginglar mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar biror narsani yoqtirishinglar mumkin, ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Sizlarga nimaning foydali ekanligini Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun Alloh buyurganga aldiranglar. Sura Baqara 216-oyat. İmam Ahmed Anas'tan bu ayetning mazmuniga uyg'un keladigan mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir odamga islomga kirgan deydi. U men islomga kirishni yoqtirmayman deydi. Payg'ambar alayhissalom u islomni yoqtirmagan taqdirdami uningga kirgan deydi.
Bismillahirrahmanirrahim. Agar ularning da'vat qilg'ini oson qo'lga keladigan g'animat va yiroq emas o'tira hol safar bo'lgan bo'lsa, ular cho'qim san agishib g'animat elish maqsadida chiqadi. Lekin bu orliq ularga yiroq bilindi. Ular Alloh bilan qasam ichib, agar chiqishga qodir bo'la olgan bo'lsak, albatta sizlar bilan birga chiqadiq deydi. Ular yolg'on qasamlari tufaylidan o'zlari halok qiladi. Alloh biladiki, ular shak shubisiz yolg'onchilardir. Sura Tövbe 42. ayet to'g'risida. Munofiqlarning urushga chiqmaganligining sababi va ularning hiyla mikrlarini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo o'zurlik bo'lmagan, biroq o'zlarini o'zurlik ko'rsatib payg'ambar alayhissalomdan urushga chiqmaslikka ruxsat qilishni talab qilib, Tabuk g'azatiga chiqmagan munofiqlarga toptani qilib mundoq deydi. Agar ularning da'vat qilg'ini oson qo'lga keladigan g'animat va yiroq emas o'tira hol safar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yaqin atrofdan oldigan g'animat va yaqinga boradigan safar bo'lsa, ular cho'qim san agishib g'animat elish maqsadida sen bilan birga chiqadi. Lekin bu orliq, ya'ni Shamgacha bo'lgan musofa ularga yiroq bilindi. Ular Alloh bilan qasam ichib, ya'ni sizlar munofiqlarning qishig'iga qaytib kelgan chaqda ular sizlarga qasam qilib turib, agar chiqishga qodir bo'la olgan bo'lsak, albatta sizlar bilan birga chiqadiq. Ya'ni bizning o'zimiz bo'lmagan bo'lsa, sizlar bilan birga albatta urushga chiqadiq deydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Ular yolg'on qasamlari tufaylidan o'zlari halok qiladi. Alloh biladiki, ular shak shubisiz yolg'onchilardir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammad, Allah seni kechirdi. O'zirisida rostchilar bilan yolg'onchilar sana aniq bo'lmoqcha nemishqa ularga chiqmaslikqa ruxsat berding. Ey Muhammad, Allohga va oxirat kuniga ishonganlar sendan mollari bilan va jonlari bilan jihad qilishga ruxsat so'ramaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi. Ey Muhammad, sendan faqat Allohga va oxirat kuniga ishonmaydiganlar dillarida Allohning birligiga va sening payg'ambarligingga gumoni borlar ruxsat so'raydi. Ular o'z gumonida tangirqab yuriydi. Sura Tövbe 43, 44, 45. ayet to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning ularning chiqmasligiga ruxsat qilganligi uchun ta'niga uchraganligi to'g'risida. Ibn Abu Hatim Avfiyning mundoq deganligini rivoyat qildi. Buningdan chiroyli ta'nini angladinglarmi? Bu ta'ni qilish ilgari kechirim jakarlangan nidodir. Alloh taolo mundoq deydi: Ey Muhammad, Alloh seni kechirdi. O'zirisida rostchilar bilan yolg'onchilar san aniq bo'lmoqcha nemishqa ularga chiqmaslikka ruxsat berding. Muyvarriq ijli va boshqalarmi mushunga o'xshash rivoyat qilgan. Qatada mundoq deydi: Sizlar anglaganinglardek Alloh payg'ambariga ularga urushga chiqmaslikka ruxsat qilgani uchun ta'ni qildi. Ondan Sura Nurda oyat tushirib payg'ambariga ulardan xohlagan kishiga urushga chiqmaslikka izni berishga ruxsat qilib mundoq dedi: Ba'zi shaxsiy ish uchun ular sendan ijozat so'rasa, ularning ichidan sen xohlagan odamga ijozat bergin. Sura Nur 62. ayetning bir qismi. Ata Xurasoniyning mushunga o'xshash deganligi rivoyat qilingan. Mujahid mundoq deydi: Bu oyat odamlarga faqat payg'ambar alayhissalomdan urushga chiqmaslikka ruxsat so'ranglar. Agar sizlar ruxsat qilsa chiqmanglar. Ruxsat qilmagan taqdirdami chiqmanglar degan ba'zi odamlar haqida nozil bo'ldi. O'zirisida rostchilar bilan yolg'onchilar san aniq bo'lmoqcha nemishqa ularga chiqmaslikka ruxsat berding. Ya'ni Alloh taolo mundoq deydi: Ular sendan urushga chiqmaslikka ruxsat so'rab kelganda, ulardan birigimi ruxsat bermagan bo'lsang, san itoat qilishda ulardan kimning rostchil ekanligini va kimning yolg'onchi ekanligini aniq bilading. Ularga ruxsat qilmagan bo'lsangmi, shak shubasizki, ular urushga chiqmaslikni qaror qilib bo'lgan edi. Shunga Alloh payg'ambariga, Alloh taologa va uning payg'ambariga ishonadigan hech bir odamning urushga chiqmaslikka, uningdan ruxsat so'ramaydiganligidan xabar berib mundoq deydi: Ey Muhammad, Allohga va oxirat kuniga ishonadiganlar sendan mollari bilan va jonlari bilan jihad qilishga bormaslik uchun ruxsat so'ramaydi. Chunki ular jihadga chaqirilsa, buyruqqa bo'ysunib jihadga darhol chiqadi.
Allah taqvodorlarni obdan biladi. Ey Muhammad, senden faqat Allohga va oxirat kuniga ishonmaydiganlar, ya'ni qilgan amallari uchun oxiratda Alloh taolaning savobini umid qilmaydiganlarla dillarida Allohning birligiga va sening payg'ambarligingga gumoni borlar. Ya'ni sen ularga elib kelgan narsaning to'g'riligiga dillarida shak qildiganlar hech qanday uzrsiz holatda urushga chiqmaslikqa ruxsat so'raydi. Ular o'z gumonida tangirqab yuriydi. Ya'ni ular bir qadam oldiga mangsa, bir qadam keyinga desab gangrab yuriydi. Ularning mustahkam maydoni bo'lmaydi. Ular mo'minlarga tava emas, kofirlarga tava emas. O'ttirda gangrab yurib halok bo'ldigan qavmdir. Alloh gumroh qilgan kishini hargiz to'g'ri yo'lga boshlay olmaysan. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ularning jihadga chiqish niyati bo'lsa, albatta uningga tayyorlik qiladi. Lekin Alloh ularning chiqishini yoqtirmadi. Ularning dillariga o'rinliqni selib, ularning irodasini sundirdi. Ularga uylarida qilib qoluvchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar, ojizlar bilan qilinglar deyildi. Agar ular sizlar bilan birlikda chiqqan bo'lsa, aranglarda faqat fitna fasodni ko'paytirdi. Aranglarga bo'lgunchilik silish uchun cho'qim suxanchilik bilan shug'ullanadi. Aranglarda ular uchun tinglaydiganlar bor. Alloh zolimlarni, ya'ni munofiqlarning ich-teshini obdan bilguchidir. Sur Tavba 46-47 oyat to'g'risida. Munofiqlarning abdi bashirisini echib tashlash to'g'risida. Agar ularning sen bilan birga jihadga chiqish niyati bo'lsa, albatta uningga tayyorlik qiladi. Lekin Alloh ularning chiqishini yoqtirmadi. Ya'ni Alloh ularning sen bilan birga chiqishini yomon ko'rdi. Ularning dillariga o'rinliqni silib, ularning irodasini sundirdi. Ularga uylarida qilib qolg'uvchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar, ojizlar bilan qilinglar deyildi. Ondan Alloh taolo ularning mu'minlar bilan birga chiqishini yoqtirmaganligini bayon qilib mundoq deydi. Agar ular sizlar bilan birlikda chiqqan bo'lsa, aranglarda faqat fitna fasodni ko'paytirdi. Chunki ularda to'g'ri yurak qo'rqinchoqlardir. Aranglarga bo'lgunchilik silish uchun cho'qim suxanchilik bilan shug'ullanadi. Ya'ni aranglarda chiqimchilik qilish, dushmanlik va fitna fasod tirish uchun yugurib chiqadi. Aranglarda ular uchun tanglaydiganlar bor. Ya'ni munofiqlarning tegi-taktini bilmay ularga itoat qildigan, ularning gap so'zlarini ko'tarib yuradigan va ulardan maslahat oldiganlar kishilar bor. Bu ahvol mu'minlarning orasida yomon oqibat keltirib chiqardi va cho'ng buzg'unchilikqa sababchi bo'ladi. Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: "Bana yetib kelgan xabarga asoslanganda jihadga chiqmaslikqa ruxsat so'raganlar 100 obro'li kishilar ekan. Ularning ichida Abdullah ibn Ubay ibn Salul va Jaddu ibn Qays qatorliqlar bo'lib, ular o'z qavmlarining 100 obro'li kishilar edi. Allah agar ular Muhammad alayhissalom bilan birga jihadga chiqqan taqdirda ularning qo'shin ichida payg'ambar alayhissalom qarshi fitna tug'dirganligini bilganligi uchun ularning jihadga chiqish irodasini sundirdi. Ular 100 obro'li kishilar bo'lganligi uchun qo'shin ichida ularni yaxshi ko'rdigan, ular chaqirgan narsada ularga itoat qildigan kishilar bor edi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: "Aranglarda ular uchun tanglaydiganlar bor." Ondan Alloh taolo o'zining ularning asli qiyofatini to'liq bildiganligini xabar qilib mundoq deydi: Alloh zolimlarni, ya'ni munofiqlarning ish-teshini obdan bilguchidir. Alloh taolo bu oyatda o'zining vujudga chiqadigan narsani, vujudga chiqmagan narsani, agar u vujudga chiqqan taqdirda qanday holatda vujudga chiqadiganligini obdan bildiganligidan xabar qiladi. Shu Alloh taolo mundoq deydi: "Agar ular sizlar bilan birlikda chiqqan bo'lsa, aranglarda faqat fitna fasodni ko'paytirdi." Bu oyatda Alloh ular jihadga chiqmagan turuqliq, agar ular jihadga chiqqan taqdirda qanday ishlarning yuz beradiganligini oldin xabar qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, man'iy qilingan ishlarni albatta yanada qiladi. Shubsizki ular iymon etdiq degan va'dasida yolg'onchilardir." Sur An'am 28-oyatning bir qismi. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor desa edi, albatta ularga haqni anglatadi. Ularga anglatgan taqdirdami, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi.
Sura Anfal 23-oyat. Agar biz ularga o'zinglarni o'zing o'ltiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilgan vaz nasihatiga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Gumrohlik va nifoqdan eng yiroq bo'lgan bo'ladi. U chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Sura Nisa 66-oyatdan 68-oyatgacha. Qur'on Karimda bu mazmunlardagi oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ilgari ular toki Allohning yordami kelganga, Allohning dini ustunlik qozongan qadar haqiqatan bo'lgunchilik silishga uringan. Sana hiyla mikrlarni ishlatgan edi. Halbuki ular bundoq bo'lishni, ya'ni dinning ustunlik qozonishini yomon ko'rguchilardir. Sura Anfal 48-oyat to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhissalomni munofiqlarga qarshi turishga ilhomlantirib mundoq deydi. Ilgari ular toki Allohning yordami kelganga, Allohning dini ustunlik qozongan qadar haqiqatan bo'lgunchilik silishga uringan. Sana hiyla mikrlarni ishlatgan edi. Ya'ni sana va sening sahobalaringga hiyla mikr ishlatish, diningni mag'lubiyatga uchirtish, dinning nurini uzun muddat o'chirib tashlash uchun ular haqiqatan barliq chora-tadbirlarini ishga soldi. U payg'ambar alayhissalomning Madinaga kelgan dastlabki vaqti bo'lib, uningga bir tarafdan arablarning hammasi birlashib hujum qilsa, yana bir tarafdan Madinadagi yahudiylar va munofiqlar hujum qiladi. Allah Badr urushida uningga yordam berib, tavhid kalimasini ustunlikka erishtirganda, Abdullah ibn Ubay va uning hamrohlari qatorliq munofiqlar bu shundoqla bo'lib qolgan bir ishdir deyishdi. Dillarida kufrni yoshirib, tashqi jihatda islomga kirdi. Ondan Allah islomni va musulmonlarni kun sayin g'alabaga erishtirgan sari munofiqlar chiday olmay, ochiqlarini ichiga yutishdi. Shuna Alloh taolo mundoq deydi. Halbuki ular bundoq bo'lishni, ya'ni dinning ustunlik qozonishini yomon ko'rguchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning arsida menga, ya'ni mening qilmishimga ruxsat qilgin. Meni baloga giribtor qilmagin. Ya'ni Rumning ayollari bilan gunoh qilib silishimga sababchi bo'lmagan deguvchilarmi bor? Amalda ular munofiqlikdan iborat cho'ng baloga giribtor bo'ldi. Shubhisizki, jahannam kofirlarni o'rab turg'uchidir. Sura Tavba 49-oyat to'g'risida. Allah Taala mundoq deydi. Munofiqlarning arsida sana, ey Muhammad, menga, ya'ni mening qilishimga ruxsat qilgin. Meni baloga giribtor qilmagin. Ya'ni Rumning ayollari bilan gunoh qilib silishimga sababchi bo'lmagan deguvchilarmi bor? Allah Taala mundoq deydi. Amalda ular munofiqlikdan iborat cho'ng baloga giribtor bo'ldi. Ya'ni ular bu so'zlarining sababi bilan haqiqatan cho'ng baloga giribtor bo'ldi. Muhammad ibn Ishoq rivoyat qiladi-ki, Zuhri, Yazid ibn Ruman, Abdullah ibn Abu Bakr, Asim ibn Qatada va boshqalar mundoq deydi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom urushga tayyorlik qilib deb, Banu Salayma qabilasidagilarning qarindishi Jaddu ibn Qaysga, "Ey Jadud, bu yil Banu Asfar qabilasidan haydab chiqarish urushiga chiqamsan" dedi. U, "Ey Allohning payg'ambari, menga urushga chiqmaslikka ruxsat qilsang, meni baloga giribtor qilmasang, Allohning nomi bilan qasamki, mening qavmim meni obdan biladi-ki, men ayollarga nihoyat amroq bir odamman. Agar men Banu Asfar qabilasining ayollarini ko'rsam, sabr qila olmay ular bilan gunoh qilishimdan ansirayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga yuz o'rib turib, "Sen ruxsat qildim" dedi. Shuning bilan Jaddu ibn Qays haqida bu oyat nozil bo'ldi. Ularning arsida menga, ya'ni mening qilishimga ruxsat qilgin, meni baloga giribtor qilmagin, ya'ni Rumning ayollari bilan gunoh qilib silishimga sababchi bo'lmagan deguvchilarmi bor? Ya'ni agar u Banu Asfar qabilasining ayollari bilan gunoh qilib silishidan ansirgan bo'lsa, bu uning asli bahonasi emas. Uning payg'ambar alayhissalom bilan birga urushga chiqmaganlik sababidan giribtor bo'lgan va o'zining jinini uning jinidan ortiq ko'rgan
Gunoh uningdanmi cho'ng gunohdir. İbn Abbas, Mujahid va bir qancha kishilardanmi bu oyatning Jaddu ibn Qaysning haqida nozil bo'lganligi rivoyat qilindi. Jaddu ibn Qays Banu Salima qabilasidagi 100 obro'li kishilardan biri edi. Bu vaqtda Imom Hakim rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar alayhissalom Banu Salima qabilasidagilarga: "Ey Banu Salima qabilasidagilar, sizlarning boshliqinglar kim?" dedi. Ular Jaddu ibn Qaysdir, biz uni bexil deb qaraymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom uning bexillik kasalini qaysi davo bilan davolag'il bo'lsin, lekin sizlarning boshliqinglar yosh, budurchach, o'ng oq kishi Beshir ibn Baro ibn Ma'rurdur dedi. Jahannam kofirlarni o'rab turg'uchidir, ya'ni ularga uningdan qochib qutuladigan hech qanday panoh joy yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen biror yaxshilikqa erishsang, ularning ko'ngli yerim bo'ladi. Agar sana biror musibat kelsa, ishning oldini olgan ekanmiz, deyishib xushal qaytishidi. Aytqinki, bizga faqat Allohning taqdir qilgan narsa yetadi. U bizning madadkorimizdir. Mu'minlar Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni mu'minlar hamma ishni Allohga topshirsin. Uningdan boshqa hech ahdiga yo'lanmasin. Sura Tavba 51-oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomga ularning har vaqt dushmanlik qilganligini uqtirdi. Chunki payg'ambar alayhissalom dushmanlari ustidan g'alaba qilish va zafar qozonish qatorliq uni va sahobalarini xursand qiladigan yaxshilikqa erishsa, ular buning uchun beorom bo'ladi. Agar sana biror musibat kelsa, ular biz uningga agishishdan saqlanib, ishning oldini olgan ekanmiz deyishib xushal qaytishidi. Allah Taala payg'ambar alayhissalom ni ularning bu dushmanligiga qarta ularga javob berishga tavsiya qilib mundaq deydi. Ularga aytqinki, bizga faqat Allohning taqdir qilgan narsa yetadi. Ya'ni biz Alloh taolaning irodasi va oldini ola o'rinlashtirishi ostida turamiz. U bizning madadkorimizdir. Ya'ni u bizga yordam va panohlik beradi. Mu'minlar Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni mu'minlar hamma ishni Allohga topshirsin. Undan boshqa hech ahdiga yo'lanmasin. Ya'ni biz Alloh taologa tavakkul qiluvchilarmiz. Alloh bizga kifoya. U nima degan yaxshi himoya qiluvchi? Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, sizlar faqat bizning g'alaba qilish yoki shahid bo'lishdan iborat ikki xil yaxshi oqibatning biriga erishishimizni kutyapsizlar. Bizmi Allohning sizlarga o'z dargohidan azob tushirishini yoki bizning qo'limiz orqali sizlarni jazolashini kutyapmiz. Sizlarmi o'zingizlarga kelganini kutinglar. Bizmi albatta o'zimiz kelganini kutyapmiz. Aytqinki, ey munofiqlar jamoasi, sizlar ixtiyoriy yoki majburiy yo'sinda qanchalik pul mol sarf qilsanglarmi, hargiz qabul qilinmaydi. Chunki sizlar Allohning itoatidan chiqqan qavm bo'ldinglar. Ularning bergan nafaqalari shuning uchun qabul bo'lmaydi-ki, ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qiladi. Namozni xushyoqmaslik bilan o'qiydi. Pul melini rozilik bilan bermaydi. Sura Tavba 52, 53, 54-oyat to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlar faqat bizning g'alaba qilish yoki shahid bo'lishdan iborat ikki xil yaxshi oqibatning biriga erishishimizni kutyapsizlar. Bizmi Allohning sizlarga o'z dargohidan azob tushirishini yoki bizning qo'limiz orqali sizlarni jazolashini kutyapmiz. Ya'ni biz Alloh taolaning sizlarni bevosita jazolashini yoki bizning qo'limiz orqali sizlarni asirga elish, o'ldirish bilan jazolashini kutyapmiz. O'zingizlarga kelganini kutinglar. Bizmi albatta o'zimizga kelganini kutaylik. Aytqinki, ey munofiqlar jamoasi, sizlar ixtiyoriy yoki majburiy yo'sinda qanchalik pul mol sarf qilsanglarmi, hargiz qabul qilinmaydi. Chunki sizlar Allohning itoatidan chiqqan qavm bo'ldinglar. Ondan Alloh taolo ularning sarf qilgan narsasini qabul qilmasligimizning sababini bunda xabar qiladi. Ularning bergan nafaqalari shuning uchun qabul bo'lmaydi-ki, ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qiladi. Namozni xushyoqmaslik bilan o'qiydi. Ya'ni ular amalda to'g'ri niyatni ko'zlamaydi. Pul melini rozilik bilan bermaydi.
Payg'ambar alayhissalom mundaq deb xabar qildi: shak shubsizki amal ibodatda sizlarni zerikib qolmog'icha Alloh uni qabul qilishdan zerikib qolmaydi. Alloh pokdir, u faqat pok narsalarni qabul qiladi. Shunga Alloh ana shu munofiqlarning sarf qilgan pul mollarini va amallarini qabul qilmaydi. Chunki Alloh taolo faqat taqvodorlarning amal ibodatlarini qabul qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning mol-mulki va avlodi seni ajablantirmasin. Alloh ularni bu dunyoda shu narsalar bilan azoblashni va ularning kofir peti jon uzishini iroda qildi. Sur Tavba 55-oyat to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: ularning mol-mulki va avlodi seni ajablantirmasin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biz kuffarlardan turli jamoani bahriman qilgan dunyoning ne'matlari va zurzinetlariga ko'z solmagan. Buning bilan ularni sinaymiz. Parvardigoringning rizqi, ya'ni savobi bu fani ne'matdan yaxshidir va eng boqiydir. Sura Taha 131-oyat. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tez yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas. Ular uqmaydi. Sura Mu'minun 55-56-oyatlar. Alloh ularni bu dunyoda shu narsalar bilan, ya'ni pul melining zakatini berish va Alloh taolaning yo'lida pul melini sarf qilish bilan azoblashni va ularning kofir peti jon uzishini iroda qildi. Ya'ni ularning ichinishlik ahvoliga va qattiq azobga duchor bo'lishi uchun Alloh ularning jon uzganda kufr ustida jon uzishini iroda qildi. Alloh bizni undaq bo'lib qilishdan saqlasin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular biz cho'qim sizlar, ya'ni sizlarga o'xshash musulmonlardan deb Alloh bilan qasam ichdi. Ular sizlardan emas, lekin ular ziyon zahmatga uchrashdan qo'rqib, og'izda musulmon bo'lgan qo'rqinchoq qavmdir. Agar ular biror qo'rg'on yoki g'or va yoki gamini topsa edi, ular shu tarafga qarab albatta yugurishgan bo'ladi. Sura Tavba 56-57-oyat to'g'risida. Munofiqlarning qo'rqinch ichida yashaydiganligini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomga munofiqlarning qo'rqinchi, ensirishi va o'z-o'zlaridan huduqishi qatorliq ahvollardan xabar qildi. Ular biz cho'qim sizlar, ya'ni sizlarga o'xshash musulmonlardan deb Alloh bilan qasam ichdi. Ular sizlardan emas, ya'ni sizlar bilan bir yo'lda emas. Lekin ular ziyon zahmatga uchrashdan qo'rqib, eg'zida musulmon bo'lgan qo'rqinchoq qavmdir. Ya'ni bu qo'rqinch ularni qasam qilishga ilib bordi. Agar ular biror qo'rg'on yoki mukinadigan biror qal'a, saqlanadigan biror panoh joy yoki g'or, ya'ni tog'lardagi o'nkur va yoki gamini topsa edi, ular shu tarafga qarab albatta yugurgan bo'ladi. Chunki ular sizlar bilan sizlarni yaxshi ko'rib emas, balki yomon ko'rgan asosda aralashadi. Ular imkon qadar sizlar bilan aralashmaslikni xohlaydi. Shunga ular hamisha g'am, qayg'u va hasrat ichida yashaydi. Chunki islom va musulmonlar davomli g'alabaga va ustunlikka erishadi. Shunga musulmonlar xushalliqqa erishgan sari ular buningga chiday olmay azoblandi. Mu'minlar bilan aralashmaslikni xohlaydiganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi: agar ular biror qo'rg'on yoki g'or va yoki gamini topsa edi, ular shu tarafga qarab albatta yugurishgan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularning ba'zisi sening sadiqa va g'animatlarni taqsim qilishingni ayblaydi. Ularga uningdan berilsa xush bo'ladi, berilmasa xafa bo'lishadi. Agar ular Allohning va Allohning payg'ambarining ularga berganiga rozi bo'lsa va Alloh bizga kifoya qiladi, Alloh va uning payg'ambari bizga o'z fazlidan ato qiladi. Biz haqiqatan Allohdan Allohning fazlini, ihsonini o'tinib so'rovchilarimiz desa, albatta ular uchun yaxshi bo'ladi. Sura Tavba 58-59-oyat to'g'risida. Sadiqlarning taqsim qilinishi, munofiqlarning ayblanishi va ularning uningdan tamam qilishi to'g'risida. Ey Muhammad, ularning ba'zisi, ya'ni munofiqlarning ba'zisi sening sadiqa va g'animatlarni taqsim qilishingni ayblaydi.
Ya'ni ulardan bir bölük kishilar bu haqda sana tuhmat choplaydi. Aslida ayblanishga tegishli kishilar o'zlaridir. Ular payg'ambar alayhissalomni dinning nomidan emas, faqat o'zlarining nasibasiga erishishi uchun ayblaydi. Shunga ularga uningdan berilsa xush bo'lishidi, berilmasa xafa bo'lishidi. Ya'ni o'zlariga o'zlari ochiqlaydi. Qatada Alloh taolaning ey Muhammad, ularning ba'zisi sening sadiqa va g'animatlarni taqsim qilishingni ayblaydi degan oyati haqida mundoq deydi. Ularning ba'zisi sadiqalarni taqsim qilganlikqa to'g'riliq ta'na qilishidi. Bizga xabar qilinishicha, jangalda yashaydigan qabila bilan aralashib yashashni yangidan boshlagan bir odam payg'ambar alayhissalomning qishiga keldi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa kishilarga oltin kumushni taqsim qilib beryotdi. O ey Muhammad, Allohning nomi bilan qasamki, Alloh seni odillik bilan taqsim qilishga buyurgan bo'lsa-mu, sen odillik bilan taqsim qilmading deydi. Payg'ambar alayhissalom voy sana, men odillik qilmagan bo'lsam, sana kim odillik qilsin deydi. Ondan payg'ambar alayhissalom sahobalarga mundoq deydi. Bu odamdan va buning o'xshash odamlardan hazar aylanglar. Shak shubhasizki mening ummatim ichida bu odamga o'xshash odamlar paydo bo'ladi. Ular Qur'on o'qiydi, biroq Qur'on Karim kekirdikining ostiga o'tmaydi. Qur'on Karimning qalbiga ta'sir qilmaydi demoqchi. Agar shunday odamlar o'tirib chiqsa, ularni o'ldiringlar. Ondan ular yana o'tirib chiqsa, ularni yana o'ldiringlar. Ondan ular yana o'tirib chiqsa, ularni yana o'ldiringlar. Bizga xabar qilinishicha payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Mening jinim ilkid bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, men sizlarga o'z oldimga biror narsa berolmayman va sizlarga berilgan narsani to'sib qololmayman. Men faqat xazina boshqaruvchi xolos. Alloh taolaning buyrug'iga asosan ish tutaman demoqchi. Qatada bayon qilgan yuqoridagi hadislarning mazmuniga Imom Buxoriy va Muslim Abu Saiddan Hurqusning qissasi haqida rivoyat qilgan hadisning mazmuni o'zaro o'xshab ketadi. Bu qissa mundoq edi. Payg'ambar alayhissalom Hunayn urushidan ilingan g'animatlarni taqsim qilayotganda Hurqus uning oldiga kelib, "Adil taqsim qilgin. Sen Rasululloh g'animatlarni adil taqsim qilmading" dedi. Payg'ambar alayhissalom agar men adil bo'lmasam, haqiqatan ziyon tortib halok bo'lib ketaman dedi. U orqaga yenib ketayotganda payg'ambar alayhissalom uningga qarab turib mundoq dedi. Buning pushtidan bir qavm chiqadi. Sizlarning biringlar o'qigan namozini ularning o'qigan namoziga nisbatan, tutgan ro'zini ularning tutgan ro'zasiga nisbatan oz hisoblaydi. Ular islom dinidan o'qiyadan o'q chiqib ketgan o'xshash chiqib ketadi. Ularni qayerda uchratsanglar, shu yerda o'ldiringlar. Ular haqiqatan yer yuzida eng nachar, o'ltirishga tegishli odamlardir. Alloh taolo ularni o'zlariga yaxshilik ilib kelinadigan narsalarga tavsiya qilib mundoq deydi. Agar ular, ya'ni Allohning va Allohning payg'ambarining ularga berganiga rozi bo'lsa va Alloh bizga kifoya qiladi, Alloh va uning payg'ambari bizga o'z fazlidan ato qiladi, biz haqiqatan Allohning fazlini, ihsonini o'tinib so'rovchilarimiz desa, albatta ular uchun yaxshi bo'ladi. Bu oyat karim isl axloqni, alohida sirlarni o'z ichiga oladi. Chunki bu oyat Alloh va uning payg'ambari bergan narsaga rozi bo'lish, Alloh bizga kifoya qiladi deb faqat yolg'iz Alloh taologa tavakkul qilish, shundaqla payg'ambar alayhissalomga itoat qilish, uning amr farmonlarini bajo keltirish, to'sqan ishlaridan yenish, yetkazgan xabarlariga ishonish va uning ish izlariga ergashish qatorliq ishlarda muvaffaqiyat qozondirishni faqat yolg'iz Alloh taolodan tilashga tavsiya qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Zakat faqat faqirlarga, miskinlarga, zakat xodimlariga, dillarini islomga moyil qilish uchun ko'zda tutilganlarga, qullarni ozod qilishga, qarzdorlarga, Allohning yo'liga, ibn sabillarga berildi. Bu Allohning belgilamasidir. Alloh bandalarining manfaatini obdan bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Tavba 60-oyat to'g'risida.
Bismillahirrohmanirrohim. Zakat faqat faqirlarga, miskinlarga, zakat xodimlariga, dillarini islomga moyil qilish uchun ko'zda tutilganlarga, qullarni ozod qilishga, qarzdorlarga, Allohning yo'liga, ibn sabillarga beriladi. Bu Allohning belgilamasidir. Alloh bandalarining manfaatini obdan bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Tavba 60-oyat to'g'risida. Zakat beriladigan kishilarning bayoni to'g'risida. Alloh taolo nadan munofiqlarning payg'ambar alayhissalomga e'tiroz bildirganligini va sadaqa zakotlarni taqsim qilishda uni ayblaganligini bayon qilgandan keyin zakotni Alloh taolo o'zi taqsim qilganligini bayon qildi. Alloh taolo zakotning hukmlarini bayon qilib, uni bir tarafdan qilish ishiga o'zi ega bo'ldi. Uni taqsim qilishga boshqa birini ega qilmadi. Zakotni oyatda tilga ilingan aynan shu kishilarga taqsim qilib berdi. Zakotni taqsim qilishda Alloh taolo birinchi bo'lib faqirlarni tilga oldi. Chunki ular qattiq kambag'al bo'lganligi uchun zakotga eng ehtiyojli kishilardir. Ibn Abbos, Mujahid, Hasan Basri va Ibn Zayd qatorliqlardanmi faqirlarning sadaqaga eng ehtiyojli kishilar ekanligi rivoyat qilindi. Ibn Jarir va bir qancha kishilar faqir degan nomuschan kishilardan bir narsa so'ramaydigan odamlardir. Miskin degan oylinib yurib bir narsa so'raydigan odamlardir deb bayon qildi. Qatada faqir degan miyib odamdir, miskin degan tin sog'lom odamdir dedi. Oyatda bayon qilingan zakot berishga tegishli 8 turli kishilarning har biriga aloqador hadislardan tövanda bayon qilib o'tamiz. Birinchi, faqirlar to'g'risida. Faqirlar haqida Ibn Umar payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Zakot boyga halol emas, kuchlik va tinsoq odamga halol emas. Bu hadisni Imom Ahmad, Abu Davud va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Ikkinchi, miskinlar to'g'risida. Miskinlar haqida Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Oylinib yurib kishilardan bir narsa tilaydigan, har bir odamdan bir ikki loqma yemak va bir ikki tal xurmoga erishadigan odam miskin hisoblanmaydi. Sahobalardan: "Ey Allohning payg'ambari, undaqda miskin qandoq odam?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Miskin degan o'zining hojatini qamdag'idek bir narsa topolmaydi. Kishilar uning muhtoj ekanligini bilmay qoladi-da, uningga zakot bermaydi. U tortinib kishilardan bir narsa so'ramaydi" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 3. Zakot xodimlari to'g'risida. Zakot xodimlari zakot yig'ishga belgilangan kishilar bo'lib, ularning bu xizmati uchun ularga zakotdan bir ulush beriladi. Zakot xodimlarining payg'ambar alayhissalomning zakot elishi harom bo'lgan tuqqanlari ichidan tayinlishi durust emas. Bu haqda Imom Muslim Abdul Mutallib ibn Rabi'atin mundoq rivoyat qiladi. U va Fazl ibn Abbos ikkisi payg'ambar alayhissalomning qishiga o'zlarini zakot yig'ishga tayinlashini talab qilib bordi. Payg'ambar alayhissalom shak shubsizki zakot Muhammadga va Muhammadning tuqqanlariga halol emas. Fazl payg'ambar alayhissalomning tog'asi Abbosning o'g'li bo'lib, uning zakot yeyishi halol bo'lmaganligi uchun payg'ambar alayhissalom uni zakot yig'ishga belgilamagan. Zakot kishilarning mollarining kirlaridir deydi. 4. Dillarini islomga moyil qilish ko'zda tutilgan kishilar to'g'risida. Dillarini islomga moyil qilish ko'zda tutilganlar mundoq bir qancha qism bo'lindi. 1. Islomga kirishni ko'zda tutulib berilganlar. Masalan, payg'ambar alayhissalom Hunayn urushida qo'lga ilingan g'animatlardan Safvan ibn Umayyaga berdi. Bu vaqt u mushrik edi. O payg'ambar alayhissalom menga eng dushman kishi edi. U menga g'animatdan berdi, hattoki mening eng sevimli odamimga aylandi dedi. Imom Ahmad Safvan ibn Umayyaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom menga Hunayn urushida ilingan g'animatlardan berdi. U menga eng dushman kishi edi. U menga g'animatdan berib, hattoki mening eng sevimli odamimga aylandi. Buni Imom Muslim va Tirmiziy rivoyat qilgan. 2. Islomni yaxshilash va dilini islom nuri bilan mustahkamlash ko'zda tutilib berilganlar. Masalan,
Payg'ambar alayhissalom Hunayn urushida ilingan g'animatlardan ozod qilinib yangidan islomga kirgan Quraysh kattalari va yuz obro'li kishilardan iborat bir turkum odamlarga yuzdan to'gib berdi va mundoq dedi: shak shubsizki, men bir odamga bir narsani beraman, lekin berishim u odamni yaxshi ko'rganligimning isboti emas. Biroq Alloh taolaning uni do'zaxga dum tushiruvchidan qo'rqib, uningga narsa beraman. Amaliyotda men uchun uningdan boshqa suyimli odamlar bor. İmam Buxoriy va Muslim Abu Saidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ali payg'ambar alayhissalomning Yamanning yangidan qizib olingan xam oltinlaridan avatdi. Payg'ambar alayhissalom uni Aqra ibn Habis, Uyayna ibn Badr, Alqama ibn Ulasa va Zaydil Xayr qatorliq 4 kishiga taqsim qilib berdi va mundoq dedi: ularni islomga moyil qilyapman. 3. O'ziga o'xshash sifatdagilarning islomga kirishi ko'zda tutilib beriladiganlar. 4. Atrofidagi kishilardan zakot yig'ishga turtki bo'lishi ko'zda tutilib yoki musulmonlarga atrofdagi yurtlardan keladigan ziyonni to'sish ko'zda tutilib beradiganlar. 5. Qullarni ozod qilish to'g'risida. Qullarni ozod qilish haqida Hasan Basri, Muqotil ibn Hayyan, Umar ibn Abdulaziz, Said ibn Jubayr, Naxai, Zuhri va ibn Zayd qatorliqlarning bu qullar bo'lsa xo'jayinlari bilan muayyan miqdorda xo'jayiniga pul tepib berib ozod bo'lishga to'xtamlashgan qullardir deganligi rivoyat qilindi. Abu Musa Ash'ariydan mushning o'xshash rivoyat qilindi. Ibn Abbos va Hasan Basri mundoq deydi: zakotdan xo'jayini bilan to'xtamlashgan qul yoki setilib mustaqil ozod qilishdan iborat har ikkilisini o'z ichiga oladi. Chunki qul har ikki tarafni o'z ichiga oladigan ommabop so'zdir. Hadisda mundoq bayon qilindi: Alloh qul ozod qilgan kishining har bir a'zosini ozod qilgan qulning har bir a'zosining badaliga, hatto jinsiy a'zosining badaliga do'zaxning o'tidan ozod qiladi. Bu faqat mukofot amalning o'z tipidan ekanligidandir. Alloh taolo mundoq deydi: sizlar faqat qilmishinglarga yarasha jazolansizlar. Sura Saffat 39-oyat. Qul ozod qilishning fazilati to'g'risida Imom Ahmad Bara ibn Azibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Allohning payg'ambari, menga meni jannatga yaqinlashtiradigan, do'zaxdan yiroqlashtiradigan bir amalni ko'rsatib qo'ygan" dedi. Payg'ambar alayhissalom qul ozod qilgan va xo'jayini bilan to'xtamlashgan qulni ajratib qo'ygan dedi. U: "Ey Allohning payg'ambari, har ikkisi bir gap emasmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Yo'q, qulni mustaqil ozod qilganing qul ozod qilganliging bo'ladi. Qulning ozod bo'lishiga pul yordam qilganing uni xo'jayinidan ajratib qo'yganliging bo'ladi" dedi. 6. Qarzdorlar to'g'risida. Qarzdorlar bir qancha qismga bo'lindi. Boshqalarga yordam qilish yo'lida qarzdor bo'lib qolgan yoki qarzga kepil bo'lgan, ondan uni to'lashga to'g'ri kelib, butun mol-mulkidan ayrilib qolgan, yoki qarz to'lash jarayonida qarzdor bo'lib qolgan, yoki gunoh qilib qarzdor bo'lib qolgan, ondan tavba qilgan qatorliq kishilardir. Ularga zakotdan beriladi. Buning dalili Imom Muslim Qabisa ibn Muhariq Hilolidan rivoyat qilgan bu hadisdir. U mundoq deydi: men boshqalarga yordam berish jarayonida qarzdor bo'lib qilib, payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldimda, uningdan qarzimni to'lash uchun pul talab qildim. Payg'ambar alayhissalom bizga zakot yig'ilib kelguncha turib turg'in, zakot kelganda uningdan sana beramiz dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom: ey Qabisa, shak shubsizki, pul so'rash faqat 3 turli odamga halol bo'ladi. Biri boshqalarga yordam berish jarayonida qarzga kirib qolgan odam. U qarzni to'lash uchun boshqalardan pul so'rasa haloldir. Qarzni to'lab bo'lgandan keyin undan ortiq pul so'rasa bo'lmaydi. Yana biri ofatga uchragan va butun mol-mulkidan ayrilib qolgan odam bo'lib, uning turmushi izg'a tushguncha u boshqalardan pul so'rasa haloldir. Va yana biri faqirlik yetgan odam bo'lib, uning faqirligiga uning qavmidan oqilona 3 odam guvohlik berib, paloni haqiqatan faqirdir desa, u boshqalardan pul so'rasa haloldir. Ulardan boshqa pul so'rasa haromni yegan bo'ladi dedi. Abu Said mundoq deydi: payg'ambar alayhissalomning zamonida bir odamning setib olgan mevalariga ofat tegdi. Shuning bilan u qarzdor bo'lib qoldi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga uning sadaqa beringlar dedi. Sahobalar uning sadaqalarini berdi. Biroq sadaqalar
qarzni to'lashga yetmadi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom qarz egalariga uningda barini ilonlar, qolganidan o'tib ketinglar dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. 7. Allohning yo'lidagilar to'g'risida. Alloh yo'lida deganlar islom davlati nomidan muqim maosh olishga tizimlanmagan mujohidlar ko'zda tutildi. 8. Ibn Sabillar to'g'risida. Ibn Sabillar deganlar bir yurtdan o'tib ketayotgan, yurtga ketaverish uchun safarda ehtiyojli bo'lgan narsalar tugab ketgan yo'lovchilardir. Gerçi ular o'z yurtlarida boy kishilar bo'lsa-mu, ularga zakotdan yurtga ketaverishga yetkidak narsa berildi. O'z yurtidan safar qilmoqchi bo'lgan, lekin hech narsa yo'q odamning hukmi mushundoq bo'ladi. U odamga zakotdan bormoqchi bo'lgan yeriga berib qaytib kelguncha yetkidak narsa beriladi. Buning dalili mazkur oyat va tuvandagi hadisdir. İmam Abu Davud ve İbn Mace Abu Said radhiyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Zakat boylardan faqat 5 turli kishilarga halol bo'ladi. Birinchi zakat yig'ishga tayinlangan xodim, ikkinchisi boshqalarga berilgan zakatni o'z puliga setib olgan odam. Agar berilgan zakat naqd pul bo'lmay, mol bo'lib qolganda, zakat berilguchidan shu molni naqd pulga setib olganligini ko'rsatadi. 3. Qarzdor bo'lib qolgan odam. 4. Alloh yo'lida jihadga chiqqan odam. 5. Miskinga berilgan zakat hadiya qilingan odam qatorliqlardir. Bu Allohning belgilamasidir. Ya'ni bu Alloh belgilagan hukm, Alloh bekitgan farz va taqsimotdir. Alloh bandalarining manfaatini obdan bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh oshkora va yoshirin ishlarni, bandalariga foydali bo'lgan narsalarni obdan bilguchidir. So'zlarida, ish harakatlarida, belgilamallarida va chiqargan hukmida hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'qdir. Uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning ba'zilari payg'ambarga so'zi va harakati orqali arziyat yetkazadi va payg'ambarni anglagan narsaning hammasiga ishonadi deydi. Aytqinki, durust. U sizlarga foydali so'zlarni anglab ishonadi. Allohning so'zlariga ishonadi. Mu'minlarning so'zlariga ularning ixlosini bilganlikdan ishonadi. U sizlardan iymon etganlar uchun rahmatdir. Allohning payg'ambariga arziyat yetkazganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Tavba 61-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga arziyat yetkazish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Munofiqlarning ba'zilari payg'ambar alayhissalomga so'zlari orqali arziyat yetkazadi va uni anglagan narsaning hammasiga ishonadi deydi. Ya'ni kim uningga bizning haqqimizda biror narsa desa, u uningga ishonadi. Kim uningga so'zlab bersa, uningga ishonadi. Agar biz uning qishig'iga kelib, uningga qasam qilib bersak, u bizga ishonadi deydi. Ibn Abbos, Mujahid va Qatada qatorliqlardan mushunga o'xshash mazmun rivoyat qilindi. Aytqinki, durust, u sizlarga foydali so'zlarni anglab ishonadi. Allohning so'zlariga ishonadi. Ya'ni u kimning rostchil, kimning yolg'onchi ekanligini so'zligichining so'zlarini anglab bilib oladi. Allohning so'zlariga ishonadi. Mu'minlarning so'ziga ularning ixlosini bilganlikdan ishonadi. U sizlardan iymon etganlar uchun rahmatdir. Kofirlar uchun ularga qarshi pokitdir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Allohning payg'ambariga arziyat yetkazganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular sizlarni rozi qilish uchun payg'ambarga tegadigan gapni qilmadik deb Alloh bilan qasam qiladi. Agar ular rostdan mu'min bo'lgan bo'lsa, Allohni va uning payg'ambarini rozi qilishlari kerak edi. Bu munofiqlar Allohga va uning payg'ambariga kimki qarshilik ko'rsatdi ekan, u do'zaxga kirdiganligini, do'zaxda mangu qoldiganligini bilmamdi. Ana shu cho'ng rasvolikdir. Sura Tavba 62-63-oyat to'g'risida. Yolg'on qasam qilib kishilarni qanoatlantirishga urinish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Ular sizlarni rozi qilish uchun payg'ambarga tegilgan gapni qilmadik deb Alloh bilan qasam qiladi. Bu oyat haqida Qatada mundaq deydi:
Bizga xabar qilinishicha, munofiqlardan bir odam Allohning nomi bilan qasamki, bizning ana shu cho'nglarimiz munofiqlarning kattavoshlarini demoqchi. Albatta bizdan yaxshi va sharafli kishilardir. Garchi Muhammadning da'vat qilgani haq bo'lsa-mu, ularga nisbatan eshakdinmi e'tibori yo'q, dedi. Uning u so'zini musulmonlardan bir odam anglab qilib, Allohning nomi bilan qasamki, Muhammadning da'vat qilgani albatta haqdir. Sen bo'lsang haqiqatan eshakdinmi qadrsiz narsa, dedi. Va payg'ambar alayhissalomning qishig'iga yugurib berib, bu so'zni uning yetkazdi. Payg'ambar alayhissalom u munofiqqa odam avatib, chaqirib kelib, "Sening bu so'zni qilishingga nima sabab bo'ldi?" dedi. U o'ziga o'zi la'nat etib va Alloh bilan qasam qilib, u so'zini qilmaganligini aytdi. Heliq musulmon odam, "Ey Alloh, rostchilni rostchilga chiqargan, yolg'onchini yolg'onchiga chiqargan", dedi. Shuning bilan Alloh ular sizlarni rozi qilish uchun payg'ambarga tegadigan gapni qilmadoq deb Alloh bilan qasam qiladi. Agar ular rostla mu'min bo'lgan bo'lsa, Allohni va uning payg'ambarini rozi qilishlari kerak edi degan oyatni nozil qildi. Bu munofiqlar Allohga va uning payg'ambariga kimki qarshilik ko'rsatdi ekan, ya'ni Alloh taologa qarshilik qilib jang e'lon qildi ekan, uning do'zaxga kirdiganligini, do'zaxda mangu qoldiganligini bilmamdo, ana shu cho'ng rasvolikdir. Ya'ni ana shu cho'ng xorlikdir va baxtsizlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Munofiqlar o'zlari to'g'risida biror sur nozil bo'lib, ularning dillaridagini, ya'ni nifoqni mu'minlarga xabar berishdan qo'rqidi. Aytqinki, sizlar Allohning dinini xohlaganinglarcha masxir qilinglar. Sizlar posh bo'lishdan qo'rqadigan narsani, ya'ni munofiqlikni Alloh cho'qim oshkora qiladi. Sur Tavba 64-oyat to'g'risida. Sirlarning posh bo'lib qilishidan qo'rqish munofiqlarning alomatlaridan biri ekanligi to'g'risida. Mujohid mundoq deydi: Munofiqlar o'zaro so'zlashidi. Ondan Alloh bu sirlarimizni posh qilib ekan deydi. Bu oyatning mazmuni Alloh taolaning ular sening yoningga kelganda Alloh sana salom qilishda qo'llanmagan so'zlar bilan salom qiladi. Ular o'z ichida Alloh nimishqa bu so'zlarimiz bilan bizni jazolamaydi deydi. Do'zax ularga kifoyadir. Ular do'zaxga kirdi. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Mujadala 8-oyatning bir qismi degan oyatining mazmuniga o'xshaydi. Alloh taolo bu oyatda mundoq deydi: Aytqinki, sizlar Allohning dinini xohlaganinglarcha masxir qilinglar. Sizlar posh bo'lishdan qo'rqadigan narsani, ya'ni munofiqlikni Alloh cho'qim oshkora qiladi. Ya'ni Alloh payg'ambariga oyat nozil qilib, uning bilan sizlarni rasvo qiladi va sizlarning ishlaringlarni uningga ichib tashlaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Dillarida kasal borlar, ya'ni munofiqlar Alloh o'zlarining islomga bo'lgan dushmanligini oshkorlamaydi deb o'ylamdi. Sen albatta so'zining uslubidan ularni taniysan. Alloh sizlarning amallaringlarni bilib turadi. Sura Muhammad 29-30-oyat. Shun qatada mundoq deydi: Sur Muhammad munofiqlarning abdi bashirisini ichib tashlaydigan sura deb ataladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, agar sen ularning masxir qilganligini so'rasang, ular biz rostdan emas, faqat ish-pushqa qilib o'ynashib deb qo'ydik deydi. Bu munofiqlarga sizlar Allohning dinini, Allohning oyatlarini, ya'ni kitobini va Allohning payg'ambarini masxir qildinglarmi degin. Sizlar yolg'on qasam ichib o'zlari aytmanglar. Sizlar iymon etganinglardan keyin payg'ambarni masxir qilish bilan kofir bo'ldinglar. Sizlar iymon etganinglardan keyin payg'ambarni masxir qilish bilan kofir bo'ldinglar. Sizlardan bir guruhni rost tavba qilganliklari uchun afu qilsak, yana bir guruhni gunohkor bo'lganliklari, ya'ni munofiqlik bilan gunohni davomlashtirganliklari uchun jazolaymiz. Sura Tavba 65-66-oyat to'g'risida. Hiyla mikr ishlatish va yolg'on uzr tilash munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Abdullah ibn Umar mundoq deydi: Tabuk g'azotida bir odam bir so'rinda bizning ana shu qori Qur'onlarimizga o'xshash qo'rsoqqa amroq yolg'on so'zlaydigan jang maydonida qo'rqinchoqlik qiladigan odamlarni ko'rmadim dedi. Masjidda turgan bir odam yolg'on aytding, sen haqiqatan munofiq ekansan. Sening bu so'zingni payg'ambar alayhissalomga cho'qim yetkazman dedi. Bu ahvol payg'ambar alayhissalomga yetib bordi. Bu vaqtda Qur'on Karimda oyatni nozil bo'ldi.
Abdullah ibn Ömer mundaq deydi: "Men o munofiqning payg'ambar alayhissalomning tugisining bel tasmasiga eslab olganligini, taşlarga putlashib putlarining jarohatlanganligini, uning ey Allohning payg'ambari, biz bu so'zni rostdan emas, faqat chaqchaq qilib o'ynashib deb qo'ygan edik deganligini va payg'ambar alayhissalomning sizlar Allohning dinini, Allohning oyatlarini, ya'ni kitobini va Allohning payg'ambarini masxar qildinglarmi deganligini ko'rdim." İbn İshaq mundaq deydi: "Munofiqlardan bir guruh kishilar bor bo'lib, ularning ichida Umayya ibn Zayd jamoatidagilarning qarindishi Vadi'a ibn Sabit, Banu Salima qabilasidan ittifoqdoshi Eshcha qabilasidan Muhashshan ibn Humayr qatorliq odamlar bor edi. Payg'ambar alayhissalom Tabuk g'azotasiga manganda uning bilan ularmi billa mangdi. Yo'lda ketib, ularning ba'zilariga arablarning ba'zilari bilan urushqaniga o'xshash Banu Asfar qabilasini yurtidan haydab chiqarishni oson deb o'ylamsizlar. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, pat yaqinda sizlarni arg'amchilar bilan bog'langan holatda ko'ramiz deydi." Ularning bu so'zlari mo'minlarni qo'rqitish va haymiga selish uchun edi. Muhashshan ibn Humayr: "Allohning nomi bilan qasamki, men sizlarning har biringlarni 100 qamchidan urishni umid qilaman. Sizlarning bu so'zinglar uchun bizning haqqimizda Qur'on nozil bo'lsa, biz yengilib qolamiz" dedi. Payg'ambar alayhissalom Ammar ibn Yasirga: "Sen berib u odamlarni topqin, ular haqiqatan kuyib ketdi." Ularning payg'ambar alayhissalomga qarshi nifoq so'zlarini qilganligi uchun ularning do'zaxga tushib qo'yilganligidan bishorat bergan. Ulardan ularning aytgan so'zlarini so'rab baqqan. Agar ular uni e'tirof qilmasa, "Undaq emas, sizlarmi mundaq so'zlarni qildinglar" degan dedi. Ammar ularning qishig'iga berib, ularga payg'ambar alayhissalomning aytganlarini dedi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalom qishig'iga uzr tilab keldi. Shu chaq payg'ambar alayhissalom tugisining ustida edi. Vadi'a ibn Sabit tugisining bel tasmasiga eslib turib, Allohning payg'ambari biz rost emas, faqat chaqchaq qilib o'ynashib deb qo'ydik dedi. Muhashshan ibn Humayr: "Ey Allohning payg'ambari, men ismimni va otamning ismini yutguvtay, meni kechirgin" dedi. Bu oyatda abu qilinganlar ichida Muhashshan ibn Humayr bor edi. U ismini Abdurahmonga yutguvdi va Alloh taoladan o'zining kishilar tarafidan bilinmaydigan bir joyda shahid holatda o'ltirishni tiladi. Keyin u Yamama urushida shahid bo'ldi. Uning jasadining izdiriki bo'lmadi. "Sizlar yolg'on qasam ichib o'zir aytmanglar. Sizlar iymon etganinglardan keyin payg'ambarni masxar qilish bilan kofir bo'ldinglar. Sizlardan bir guruhni rost tavba qilganliklar uchun afv qilsak, ya'ni sizlarning hammanglarni afv qilmaymiz. Sizlarning biringlarni cho'qim jazolanish kerak. Yana bir guruhni gunohkor bo'lganliklari, ya'ni munofiqlik bilan gunohni davomlashtirganliklari uchun jazolaymiz." Bismillahirrohmanirrohim. Munofiq erlar bilan munofiq ayollar munofiqlikda va iymondan yiroq bo'lishda bir-biriga o'xshaydi. Ular yomonlikqa buyuruydi, yaxshilikdan to'sidi. Ular qo'llarini yumib oladi, ya'ni bexillik qilib sadaqa bermaydi. Ular Allohni unutdi, ya'ni Allohning toatini tark etdi. Allohmi ularni unutdi, ya'ni Alloh ularni o'zining fazlidan va rahmatidan mahrum qildi. Shubsizki munofiqlar fosiqlardir. Alloh munofiq erlarga, munofiq ayollar va kuffarlarga do'zaxni va'da qildi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Do'zax ularni azoblashga yetarlikdir. Alloh ularga la'nat qildi. Ular mangulik do'zaxga duchor bo'ladi. Sura Tavba 67-68-oyat to'g'risida. Munofiqlarning ba'zi sifatlarini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda munofiqlarning qilmishlariga raddiya berib, ularning sifatlarining mu'minlarning sifatlarining dal aksicha ekanligini bayon qiladi. Mu'minlar yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sgan bir vaqtda ana shu munofiqlar yomonlikqa buyuradi, yaxshilikdan to'sadi. Ular qo'llarini yumib oladi, ya'ni bexillik qilib sadaqa bermaydi. Ya'ni pul melini Alloh yo'lida sarf qilmaydi. Ular Allohni unutdi, ya'ni Allohning toatini tark etdi. Allohmi ularni unutdi, ya'ni Alloh ularni o'zining fazlidan va rahmatidan mahrum qildi. Ya'ni ular Alloh taolani eslashni unutib qolganliklari uchun Alloh taolami ularni unutib qolgandek muomala qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ularga deyiladi: sizlarning mushu kundagi muloqotni unutganliklaringlarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib unutib qolgandek muomala qilamiz." Sura Jasiya 34-oyatning bir qismi.
Şübhəsizki munofiqlar fosiqlardir. Ya'ni ular haq yo'ldan chiqib gumroh yo'lga kirib qolguchilardir. Alloh munofiq erlarga, munofiq ayollar va kuffarlarga ular bu qabih ishlari uchun do'zaxni va'da qildi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ya'ni munofiqlar va kofirlar do'zaxga mangu qoladi. Do'zax ularni azoblashga yetarlikdir. Alloh ularga la'nat qildi. Ya'ni Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi. Ular mangulik azobga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey munofiqlar, sizlarning holinglar sizlardan burun o'tgan halok bo'lgan ummatlarning holiga o'xshaydi. Ular kuch-quvvatda sizlardan kuchlik, mol-mulk va avlodi sizlarnikiga qaraganda ko'p edi. Sizlardan burun o'tganlar dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibidan bahramand bo'lgandek, sizlarmo dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibanglardan bahramand bo'ldinglar. Ular botilga cho'mgandek, sizlarmo botilga cho'mdinglar. Ana shularning yaxshi amallari dunyo va oxiratda e'tiborsizdir. Ana shular ziyon tortquchilardir. Sura Tavba 69-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: ularga dunyoda ulardan ilgari o'tganlarga yetgan Alloh taoloning azobi yetdi va oxiratda ularga yetgan azobi yetadi. Sizlardan burun o'tgan halok bo'lgan ummatlarning holiga o'xshaydi. Ular kuch-quvvatda sizlardan kuchlik, mol-mulk va avlodi sizlarnikiga qaraganda ko'p edi. Sizlardan burun o'tganlar dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibidan bahramand bo'lgandek, sizlarmo dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibanglardan bahramand bo'ldinglar. Hasan Basri bu oyatni sizlardan ilgarikilar o'z dinidan bahramand bo'lgandek, sizlarmo o'z dininglardan bahramand bo'ldinglar deb tafsir qilgan. Ular botilga cho'mgandek, sizlarmo botilga cho'mdinglar. Ana shularning yaxshi amallari dunyo va oxiratda e'tiborsizdir. Ya'ni ularning butun amallari bekor qilinib, uningga savob berilmaydi. Ana shular ziyon tortquchilardir, chunki ular amallari uchun hech savobga erisholmaydi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: bugungilarning ishi o'tgangilarning ishiga nima degan o'xshaydi, ha? Ey munofiqlar, sizlarning holinglar sizlardan burun o'tgan halok bo'lgan ummatlarning holiga o'xshaydi. Ilgari o'tgan ana shular Isroil avlodidir. Alloh bizni ularga o'xshatdi. Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini bilaman. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar yahudiylarga albatta ergishib ketisizlar. Hatto ulardan biri kilaning kamariga kirib ketsa, sizlarmo uningga ergishib shu kamarga kirib ketisizlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlardan burun o'tganlarning yo'llariga albatta g'irich gezma-gez, g'ulach ergishib ketisizlar. Hatto ular kilaning kamariga kirib ketsimi, sizlar ularning orqasidan shu kamarga kirib ketisizlar. Sahobalar: ey Allohning payg'ambari, ular kimlar? Ahli kitobmi? dedi. Payg'ambar alayhissalom: ular bo'lmay kim bo'ladi? dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga ulardan burun o'tganlarning Nuh, Ad va Samud qavmlarining, Ibrohim qavmining, Madian aholisining ko'mtirib etilgan qishloqlarning, ya'ni Lut alayhissalom qavmi qishloqlarining xabarlari kelmadimi? Ularga payg'ambarlari mo'jizalar elib keldi. Bu mo'jizalarni ular inkor qildi. Alloh ularga zulm qilgani yo'q, lekin ular kofir bo'lish va gunoh qilish bilan o'zlariga o'zlari zulm qildi. Sura Tavba 70-oyat to'g'risida. Munofiqlarga ilgari o'tganlardan ibrat olishga nasihat qilish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarlarni inkor qilgan. Ana shu munofiqlarga vaz nasihat qilib mundaq deydi: ularga ulardan burun o'tganlarning Nuh, Ad va Samud qavmlarining, Ibrohim qavmining, Madian aholisining, ko'mtirib etilgan qishloqlarning, ya'ni Lut alayhissalom qavmi qishloqlarining xabarlari kelmadimi? Ya'ni sizlardan burun o'tgan ummatlarning xabarlari yetkazilmadimi? Alloh bandisi va payg'ambari Nuh alayhissalomga iymon etganlardan boshqa yer yuzidagi butun insonlarni suvga g'arq qilib, umumyuzlik halok qildi. Ad qavmi o'zlarining payg'ambari Hud alayhissalomni yolg'onga chiqarganligi uchun shiddatli qor bo'ron bilan halok qilindi. Samud qavmi Salih alayhissalomni inkor qilib, mo'jiza qilib berilgan to'g'ni o'ltirganligi uchun qattiq ovoz bilan halok qilindi. Alloh Ibrohim alayhissalomning qavmiga qarshi uningga yordam berib, uni ro'shan mo'jizalar bilan kuchlantirib, qavmning podshohi La'nati Namrud ibn Kan'anni halok qildi. Shuayb alayhissalomning qavmini Madian aholisi qattiq ovoz va soy kunning azobi bilan halok qilindi.
Көмтіріп өтілген qishloqlar Lut alayhissalomning qavmi bo'lib, ular Madainda o'ltiraqlashgan edi. Alloh taolo yana bir oyatda mundaq degan: Lut qavmining shaharlarini dum ko'mtirib o'tdi, uni dahshatli toshlar qoplab oldi. Sur Najm 53-oyat. Ba'zi tafsirshunoslar ular Sadum degan joyda o'ltiraqlashgan deb qaraydi. Maqsad Alloh taolo ularni o'zining payg'ambari Lut alayhissalomni inkor qilganligi, ulardan ilgari ahli jahon hech kim qilib boqmagan qabih ish, badchivozlik qilganligi uchun boshdan oxiri hammasini halok qildi. Ularga payg'ambarlar mo'jizalar elib keldi. Ya'ni payg'ambarlar ularga keskin dalil faktlarni ko'rsatdi. Alloh ularga zulm qilgani yo'q. Ya'ni Alloh ularga payg'ambarlar avatib keskin dalil faktlarni ko'rsatgani va bilmabtimiz deyishning oldini olganligi uchun ularni halok qilish bilan ularga zulm qilgani yo'q. Lekin ular kofir bo'lish va gunoh qilish bilan o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ya'ni ular payg'ambarlarni inkor qilganligi haqida qarshi chiqqanligi uchun ana shunday azobga va halokatga duchor bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin erler, mümin ayollar bir-biri bilan do'stdir. Ular kishilarning yaxshi ishlarini qilishga buyuradi, yomon ishlardan to'sidi, namozni to'liq ado qiladi, zakot beradi, Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qiladi. Ana shularga Alloh rahim qiladi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Tavba 71-oyat to'g'risida. Müminlarni madiyalashga tegishli sifatlari to'g'risida Alloh taolo munofiqlarning ayblanishiga tegishli sifatlarini bayon qilgandan keyin uning orqasidan müminlarning madiyalashga tegishli sifatlarini bayon qilib mundaq deydi: Mümin erlar, mümin ayollar bir-biri bilan do'stdir. Ya'ni ular bir-biriga yordam beradi, bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Bu vaqt Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Müminning biriga yordam berishi xuddi bir-birini chang tutib turgan binoning tomlariga o'xshaydi. Payg'ambar alayhissalom bu misolni qo'llarining barmoqlarini bir-biriga giralashtirib turib ko'rsatdi. Imom Buxoriy yana payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Müminlar bir-birini do'st tutishga va bir-biriga mehr-shafqat qilishga xuddi bir tanning misoliga o'xshaydi. Agar u tanning biror a'zosi og'risa, tanning qolgan a'zolaridan shu og'riqning ta'siri bo'lib, u odam qizib va uyqusiraydi. Ular kishilarni yaxshi ishlarni qilishga buyuradi, yomon ishlardan to'sidi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Sizlarning oranglarda xayrli ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlarni man'iy qiladigan bir jamoa bo'lsin. Sura Al-Imron 104-oyatning bir qismi. Namozni to'liq ado qiladi, zakot beradi. Ya'ni ular namoz o'qish orqali Alloh taologa itoat qiladi. Zakot berish orqali Alloh taoloning bandalariga yaxshilik qiladi. Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qiladi. Ya'ni Alloh buyurgan ishni qiladi. Alloh to'sgan ishdan yonadi. Ana shularga Alloh rahim qiladi. Ya'ni bu sifatlar bilan sifatlanganlarga Alloh marhamat qiladi. Alloh haqiqatan g'olibdir. Ya'ni Alloh taologa itoat qilgan kishini Alloh g'albasiga ega qiladi. Chunki g'alba Alloh taologa, uning payg'ambariga va mu'minlarga mansubdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ana shu mu'minlarga bu sifatlarni xos qilishda hikmat bilan ish qilg'uchidir. Chunki Alloh qilgan barliq ishlarini hikmat bilan qilg'uchidir. Alloh buyukdir va yuksakdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah mümin erler ve mümin ayollarga astidan üstanlar iqib turadigan jannatlarni va'da qildi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Hamisha turadigan jannatlarda go'zal joylarni va'da qildi. Ular erishadigan Allohning roziligi jannat ne'matlarining hammasidan kattadir. Bu cho'ng baxtdir. Sura Tavba 72-oyat to'g'risida. Müminlarga mangulik nozu ne'matlar bilan xushxabar berilganligi to'g'risida. Alloh taolo mümin erlar va mümin ayollarga ostidan ustonlar iqib turadigan jannatlarda tayyorlangan esil va mangulik nozu ne'matlarni tayyorlaganligini xabar qiladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Hamisha turadigan jannatlarda go'zal joylarni va'da qildi. Ya'ni chiroyli binolarni va ko'rkam turadigan joylarni va'da qildi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Qochquchilari va uningdan boshqa barliq narsalari oltindan bo'lgan ikki jannat bor. Qochquchilari va uningdan boshqa barliq narsalari kumushdan bo'lgan ikki jannat bor.
Cennet ehlining hamisha turadigan jannatda Parvardigorni ko'rish uchun ularning arzini faqat Alloh taolaning zotini o'rab turadigan ulug'liq pardasilar to'sib turdi. Yana Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubasizki jannatda har bir mo'minga bir tal kavak marvoyatdan bo'lgan egizligi 60 kez keladigan bir chidir beriladi. U chidirda u mo'minning ayollari turdi. U ularni ziyorat qilib turdi. U ayollar o'zaro bir-birini ko'rmaydi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayradan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom kim Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon etsa, namozni ado qilsa, Ramazonning ro'zasini tutsa, u Alloh yo'lida hijrat qilsin yoki o'zining tug'ilgan yurtidan chiqmay o'ltirsin, shak shubasizki Alloh taoloning uni jannatga kirgizishi haqliqdir, dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, biz buni kishilarga xabar qilmaylimi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Jannatda haqiqatan 100 daraja bor. Alloh yo'lida jihad qiluvchilarga u jannatlarni tayyorladi. Har ikki jannatning oraliqida osmon bilan zaminning oraliqidek farq bor. Agar Alloh taoladan jannat so'rasanglar, Firdavs degan jannatni so'ranglar. U eng ustundagi va eng o'tturdagi jannatdir. Uningdan jannatning iriq o'stanlari eqib chiqadi. Uning ustida mehribon Alloh taolaning arshi bordir", dedi. Imom Ahmad Abu Hurayradan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom: "Agar sizlar menga durud aytsanglar, Alloh taoladan menga vasilani so'ranglar", dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, vasila degan nima?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Vasila jannatdagi ikki oliy darajadir. Uningga faqat birla odam erishadi. Men shu odam bo'lishimni umid qilaman", dedi. Imom Ahmad Abu Muslima din Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. "Biz ey Allohning payg'ambari, bizga jannat va jannatning binolarining nimadan bo'lganligi haqida so'zlab bergan", dedik. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Jannatning tomlarining bir keski oltin bo'lsa, yana bir keski kumushdan, suvoqlari ipor, toshlari marvoyit bilan yoqut to'pisi, zafrondan bo'ladi. Jannatga kim kirsa, noz-ne'matlardan bahramand bo'ladi, jafo chekmaydi, mangu o'lmaydi, kiyimlari ko'nirmaydi va qirmaydi. Ular erishadigan Allohning roziligi jannat ne'matlarining hammasidan kattadir." Bu haqda Imom Malik Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubasizki g'olib va buyuk Alloh jannat ahliga nido qilib, "Ey jannat ahli", deydi. Ular: "Parvardigorimiz, nidoyingni angladik, biz buyrug'ingga tayyormiz, yaxshilikning hammasi sening qo'lingdadir", deydi. "Alloh erishgan ne'matlariga rozi bo'ldinglarmi?" deydi. Ular: "Ey Parvardigorimiz, bizning rozi bo'lmaslikqa nima haddimiz? Sen bizga haqiqatan bandalaringdan hech kimga bermagan narsani berding", deydi. "Alloh sizlarga uningdanmi yaxshi narsani bermaymi?" deydi. Ular: "Parvardigorimiz, qaysi narsa uningdan yaxshidir?" deydi. Alloh: "Men sizlarga roziligimni halol qildim. Buningdan keyin sizlarga hargiz ochiqlanmayman", deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, kofirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilgin. Ularga qarshi g'azot qilish va qo'rqinch selish bilan qattiq muomala qilgin. Ularning joyi jahannamdir. U nim degan yomon joy. Ular, ya'ni munofiqlar, hech nim demaganligi to'g'risida Alloh bilan qasam qiladi. Ular haqiqatan kufr so'zini aytdi. Islom diniga kirganligini ifodalagandan keyin kofir bo'ldi. Ular ishqa oshmaydigan ishni ishqa oshirishga urindi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasdladi. Ularning payg'ambar alayhissalomni yomon ko'rishi faqat Allohning va uning payg'ambarining ularni o'z fazlidan boy qilganligi uchundir. Agar ular munofiqlikdan tavba qilsa, o'zlariga yaxshidir. Agar ular iymondan davomli yuz o'risa, Alloh ularni dunyo va oxiratda qattiq azob bilan jazolaydi. Yer yuzida ularni azobdan qutuldiradigan biror do'st va biror madadkor topilmaydi. Sura Tavba 73-74 oyat to'g'risida.
kafirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilishga va ularga qattiq qo'lliq qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni kafirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilishga va ularga qattiq qo'l bo'lishga buyurdi. Alloh uning o'ziga ergashgan mu'minlarga siyliq muomala qilib, qanot ostiga ilishga buyurgan edi. Alloh uningga kafir va munofiqlarning oxiratdagi o'rnining do'zax bo'lganligidan xabar qildi. Kafirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilgan. Ibn Mas'ud bu oyat haqida mundoq deydi: ya'ni ularga qarshi qo'li bilan jihad qiladi. Agar uning qadri bo'lmasa, ularning yuziga nafrat bilan qapqini turib qaraydi. Ibn Abbos mundoq deydi: Alloh taolo Muhammad alayhissalomni kafirlarga qarshi qilich bilan, munofiqlarga qarshi til bilan jihad qilishga va ularga shafqat qilmaslikka buyurdi. Zakhok mundoq deydi: kafirlarga qarshi qilich bilan jihad qilgin, munofiqlarga qattiq so'zlarni qilgin. Mana bu ularga qarshi jihad qilganlikdir. Muqotil va Rabi' qatorliqlarmi bu oyatni Zakhokka o'xshash tafsir qilgan. Hasan va Qatada munofiqlarga qarshi jihad qilish ularni shariat belgilamasi bo'yicha jazolashdir dedi. Yuqorida deyilgan bu so'zlarning orasida hech qanday qarama-qarshilik yo'q. Chunki ularga o'xshamagan ahvollarga asosan birida undoq jazo berilsa, birida mundoq jazo beriladi. Bu oyatning nozil bo'lish sababi to'g'risida Umayyaviy G'azotlar degan kitobida Abdurrahmon ibn Abdullohdan uning cho'ng dadasi Ka'b ibn Malikning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bilan birga bo'lgan Suvayd degan birga bo'lgan jihad qilishga chiqmagan va ular haqida Qur'on nozil bo'lgan munofiqlarning ichida Julas ibn Suvayd degan munofiq bor edi. Uning ayoli Umayr ibn Saidning otasi edi. Umayr uning uyida cho'ng bo'lgan o'gay o'g'li edi. Qur'on nozil bo'lib, Alloh munofiqlarning sifatlarini bayon qilgandan keyin Julas Allohning nomi bilan qasamki, agar Muhammadning da'vat qilgan rost bo'lsa, biz albatta eshakdan betar odamlar bo'lamiz dedi. Umayr ibn Said uning so'zini anglab Alloh taolaning nomi bilan qasamki, ey Julas, sen menga insonlarning eng sevimlisan va eng yaxshisisan. Men sen yoqtirmaydigan biror ishning senga yetib qilishdan hargiz xohlamayman. Sen shundoq bir so'z qildingki, agar uni oshkor qilsam, seni kishilar orasida rasvo qilib qo'yman. Agar yoshirsam, sen mening halok bo'lishimga sababchi bo'lsan. Menga nisbatan birinchisi, ikkinchisi qaraganda osondir dedi. Ondan payg'ambar alayhissalomga qiyshiq berib, uningga Julasning aytgan so'zlarini yetkazdi. Bu ahvol Julasga yetganda u uydan chiqib payg'ambar alayhissalomning qishig'i keldida Alloh bilan qasam qilib turib, Umayr ibn Said sana degan so'zlarni men qilmadim. U haqiqatan men yolg'onni chopildi dedi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh uning haqida ular ya'ni munofiqlar hech nima demaganligi to'g'risida Alloh bilan qasam qildi. Ular haqiqatan kufr so'zini aytdi. Islom diniga kirganligini ifodalagandan keyin kafir bo'ldi. Ular ishga oshmaydigan ishni ishga oshirishga urindi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasildi. Ularning payg'ambar alayhissalomni yomon ko'rishi faqat Allohning va uning payg'ambarining ularni o'z fazlidan boy qilganligi uchundir. Agar ular munofiqlikdan tavba qilsa, o'zlariga yaxshidir. Agar ular iymondan davomli yuz o'risa, Alloh ularni dunyo va oxiratda qattiq azob bilan jazolaydi. Yer yuzida ularni azobdan qutuldiradigan biror do'st va madadkor topilmaydi degan oyatni nozil qildi. Payg'ambar alayhissalom uningga bu oyatni o'qib berdi. Aytishlariga qaraganda Julas nifoqlikdan o'zini butunlay tortib, haqiqiy tavba qilgan. Imom Abu Ja'far ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir tub daraxtning soyasida o'ltirib turib, haqiqatan sizlarning qishinglarga bir odam keladi. U sizlarga shayton ko'zi bilan qaraydi. Agar u kelsa, uningga gap qilmanglar dedi. Ancha uzoq o'tmay ko'k ko'z bir odam chiqib keldi. Payg'ambar alayhissalom uni chaqirib, sen va sening hamrohlaring nemishqa men tillaysizlar dedi. U odam ketib hamrohlarini olib keldi. Ular hech nima demadi deb Alloh bilan qasam qilishdi. Payg'ambar alayhissalom ularning gunohidan o'tdi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh ular ya'ni munofiqlar hech nima demaganligi to'g'risida Alloh bilan qasam qiladi degan oyatni nozil qildi. Munofiqlarning payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni
qasdlashi to'g'risida. Ular ishga oshmaydigan ishni ishga oshirishga urindi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasdladi. Ba'zilar bu oyatni Julas haqida nozil bo'lgan, chunki o'gay o'g'li uning aytgan so'zlarini payg'ambar alayhissalomga deb qo'yman deganlik uchun u uni o'ldirmoqchi bo'lgan dedi. Va ba'zilar bu oyat Abdullah ibn Ubay haqida nozil bo'ldi, chunki u payg'ambar alayhissalomni qasdladi dedi. Sudi bu oyat payg'ambar alayhissalomning rozi bo'lmaganligiga qaramay Abdullah ibn Ubayga toj kiydirmoqchi bo'lgan kishilar haqida nozil bo'ldi dedi. Ular Abdullah ibn Ubayni o'zlariga boshliq saylamoqchi bo'lgan. Rivoyat qilinishicha, payg'ambar alayhissalom Tabuk g'azotida yurish qilgan chog'da bir guruh munofiqlar uni yo'lda ketayotgan kechalarning birida qasdlab o'ldirib etmoqchi bo'lgan. Ular 10 necha nafar odam edi. Zakhok mundoq deydi: bu oyat shular haqida nozil bo'lgan. İmam Abu Bakr Bayhaqi Uzayfa ibn Yaman radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadismi bu ahvolni aniq isbotlab beradi. Uzayfa mundoq deydi: men payg'ambar alayhissalomning tug'isining nuqtasidan tutib yetlavatdim. Ammar tug'ini orqasidan haydavatdi. Biz bir davanda ketayotganda uloqqa mingan 12 odam tuyuqsiz payg'ambar alayhissalomning oldiga chiqdi. Men payg'ambar alayhissalomning diqqatini ularga qaratdim. Payg'ambar alayhissalom ularga qarab tovladi. Ondan ular orqasiga burilib ketib qilishdi. Payg'ambar alayhissalom bizga bu odamlarni tondonglarmi dedi. Biz yo'q, Allohning payg'ambari, ular yuzlarini urib olgan ekan, lekin biz ularning mingan uloqlarini tonib oldik dedi. Payg'ambar alayhissalom ular o'lgucha munofiqlik qiluvchilardir. Ularning nima ish qilmoqchi bo'lganligini bilamizlar dedi. Biz yo'q dedik. Ular davonda Allohning payg'ambarini qislab davondan tushirib etmoqchi bo'ldi dedi. Har bir qavm ularning beshini kesib sana avatsa bo'lmamdi dedik. Payg'ambar alayhissalom yo'q, arablar o'z orasida Muhammad o'ziga ergashgan odamlar bilan dushmanlariga qarshi urush qildi. Allah uni ular bilan birga g'alabaga erishtirgandan keyin payg'ambar alayhissalom ularni o'ldirishga yuzlandi deb so'z cho'chaq qilishni yoqtirmayman dedi. Ondan ey Allah, o munofiqlarni Dubayla bilan atqan dedi. Biz ey Allohning payg'ambari, Dubayla degan nima dedik. U bir ko'ydirguchi bo'lib, ularning birisining yurkiga qadilib uni o'ldirdi dedi. Imom Muslim Abu Tufaylning bundoq deganligini rivoyat qildi. Davonga chiqqan odamlardan biri bilan Huzayfaning orasida azroq jidal bo'lib qoldi. U odam Huzayfaga Allohning nomi bilan qasam, Allohning nomi bilan davonga chiqqanlarning qancha odam ekanligini deb berishingni talab qilaman dedi. Boshqa odamlarmi Huzayfaga u sendan ularning sonini so'rgandikan deb bersang bo'lmamdi dedi. Huzayfa bizga xabar qilinishicha ular 14 odam edi. Agar men ularning qatorida bo'lsam 15 odam bo'lamiz. Allohning nomi bilan guvohlik beramanki, ulardan 12 odam bu dunyoda va guvohchilar guvohlik beradigan qiyomat kunida Alloh taologa va Allohning payg'ambariga qarshi jang e'lon qiluvchilardir dedi. Ulardan 3i biz payg'ambar alayhissalomning boshqalar jilg'ining ishi bilan mansun degan nidosini anglamabdiq va ularning qilmoqchi bo'lgan suiqasdini bilmabdiq deb payg'ambar alayhissalomga o'zri aytdi. Payg'ambar alayhissalom bir sayliqda ketib deb oldimizda oz suv bor. Suvning qishiga mendan burun hech kim bormison dedi. Biroq payg'ambar alayhissalom suvning bo'yiga bir guruh odamlarning o'zidan burun berib bo'lganligini ko'rib, shu vaqtning o'zida ularga la'nat aytdi. Imom Muslim Ammar ibn Yasirdan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Mening sahobalarimdan 12 munofiq jannatga to'ga yig'nining to'shkidan o'taligiga qadar kirolmaydi va jannatning purqini purolmaydi. Ulardan 8ni o'ldirishga, ko'ydirga yetarlikdir. Ko'ydirga ularning dillariga chiqadi, oxirida ko'kraklariga kengaydi. Shunga Huzayfa hech kim bilmaydigan ana shu munofiqlarning kimlar ekanligidan iborat sirni bildi deb qaraladi. Payg'ambar alayhissalom ularni hech kimga deb bermay Huzayfaga deb bergan.
Ularning payg'ambar alayhissalomni yomon ko'rishi faqat Allohning va uning payg'ambarining ularni o'z fazlidan boy qilganligi uchundir. Ya'ni Alloh ularni payg'ambar alayhissalomning barakati bilan boy qilgandan boshqa payg'ambar alayhissalomning ularning oldida hech qanday gunohi yo'q. Alloh payg'ambariga baxt saodat ato qildi. Agar bu baxt saodat ular orasida umumlashsa edi, Alloh ularni payg'ambar alayhissalom ilib kelgan haqiqatga albatta hidoyat qilgan bo'lardi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom ansariylarga mundoq degan edi: "Men sizlar bilan uchrashganda sizlar ozg'inlik ichida emasmidinglar? Alloh men orqali sizlarni hidoyat qildi. Sizlar chechalang'i edinglar. Alloh taolo men orqali sizlarni birlashtirdi. Sizlar kambag'al edinglar. Alloh men orqali sizlarni boy qildi." Payg'ambar alayhissalom har bir so'zni qilganda ansariylar Alloh va uning payg'ambari minnat qilishga eng haqlidir deyishdi. Ondan Alloh taolo munofiqlarni tavba qilishga chaqirib mundoq deydi: "Agar ular munofiqlikdan tavba qilsa, o'zlariga yaxshidir. Agar ular iymondan davomli yuz o'risa, Alloh ularni dunyo va oxiratda qattiq azob bilan jazolaydi. Ya'ni agar ular munofiqlik yo'lini davomlashtirsa, Alloh ularni dunyoda o'ldirilish, qayg'u-hasratga selish bilan qattiq jazolaydi. Oxiratda xor va rasvo qilg'uchi qattiq dardlik azob bilan azoblaydi. Yer yuzida ularni azobdan qutuldiradigan biror do'st va madadkor topilmaydi. Ya'ni ularga faqat baxt saodat bag'ishlaydigan, yordam qiladigan hech bir odam topilmaydi. Ular na yaxshilikqa erisholmaydi, na o'ziga kelgan yomonlikni to'siy olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning ichidagi ba'zilar agar Alloh bizga o'z fazlidan ato qilsa, yana rizqimizni keng qilsa, albatta sadaqa beradiq, albatta yaxshilardan bo'ladiq deb Allohga ahd qildi. Alloh ularga o'z fazlidan ato qilgan, ya'ni boy qilgan chog'da bexillik qilishdi. Ya'ni ahdini buzib Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilishdan yuz o'rishdi. Ular sadiq qilamiz, yaxshilardan bo'lamiz deb Alloh bergan ahdisiga xiloflik qilganliklari, iymonni, ihsonni da'vo qilishdagi yolg'onchiliklari uchun Allohga munoqib bo'lgan kun, ya'ni qiyomat kuniga qadar munofiqning dillarida yildiz tortib turishni Alloh ularning ishini oqibati qildi. Allohning ularning ichki sirlarini, o'zaro qilishgan yoshirin so'zlarini bilib turganligini, butun g'ayblarni cho'nqur bildiganligini ular uqmamdi. Sura Tavba 75, 76, 77, 78 oyat to'g'risida. Pul mol talab qilish, ondan sadaqa berishga bexillik qilish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Munofiqlardan ba'zilar Alloh taologa va'da berib, agar Alloh bizni o'z fazlidan boy qilsa, biz albatta Alloh rizq qilib bergan bu boylikdan sadaqa beradiq va cho'qim yaxshi kishilardan bo'ladiq deydi. Ular boylikqa erishganda bu va'dasiga vafo qilmaydi va qilgan da'vosini amalga oshirmaydi. Alloh ularning bu qilmishiga nifoqlik yoki qiyomat kuni ular g'olib va buyuk Alloh taologa uchrashgan qadar ularning dillarida yildiz tortqizadi. Alloh bizni bu nifoqdan saqlasin. Ular sadiqa qilamiz, yaxshilardan bo'lamiz deb Allohga bergan ahdisiga xiloflik qilganliklari, iymonini, ihsonini da'vo qilishdagi yolg'onchiliklari uchun, ya'ni ularning va'daga xiloflik qilganligi va yolg'onchilik qilganligi uchun Alloh ularning dillaridagi munofiqlikni ularning yomon oqibati qildi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Munofiqlikning alomati 3 tur. Agar u so'zlasa yolg'on so'zlaydi, va'da qilsa uningdan xiloflik qiladi, ishonchlik deb qaralsa xiyonat qiladi. Allohning ularning ichki sirlarini, o'zaro qilishgan yoshirin so'zlarini bilib turganligini, butun g'ayblarni cho'nqur bildiganligini ular uqmamdi. Alloh taolo bu oyatda o'zlarining sirlarini va yoshirin narsalarni bildiganligini va munofiqlarning dillariga yoshirilgan narsalarini obdan bildiganligidan xabar qiladi. Munofiqlar agar biz boylikqa erishsak, uningdan sadaqa qiladiq va uningga erishganligimiz uchun Allohga shukr qiladiq deb jar solgan bo'lsa-mu, Alloh ularning dillariga yoshirilgan narsalarini obdan biladi. Chunki Alloh taolo butun yoshirin va oshkor g'ayblarni, har qanday ichki sirlarni, yoshirin so'zlarni, oshkor va maxfiy narsalarni nihoyat yaxshi biladi.
Bismillahirrahmanirrahim. Munofiqlar mo'minlarning ichidagi mardlik bilan ko'p sadiqa qiluvchilarni, taqatining yetishicha, ya'ni kambag'al bo'lganlikdan oz sadiqa qiluvchilarni ayblaydi. Ularni masxara qiladi. Alloh ularni masxara qilganliklari uchun jazolaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Tavba 79-oyat to'g'risida. Ko'p sadiqa qiluvchilarni ayblash, oz sadiqa qiluvchilarni masxara qilish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Bu ham munofiqlarning sifatlaridandir. Hech qanday odam har qanday ahvolda ularning ayblashidan xoli bo'la olmaydi. Hatto sadiqa beruvchilarmi ularning ayblashidan xoli bo'la olmaydi. Agar sadiqa qiluvchilardan biri pulni, molni ko'p olib kelsa, munofiqlar bu riyoxo'r odam deydi. Agar ular oz narsa olib kelsa, ular Alloh haqiqatan bu oz narsadan behojatdir deydi. Bu haqda Imom Buxoriy Abu Vaildan Abu Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sadiqa qilishga buyurish haqidagi oyat nozil bo'lganda biz sadiqalarimizni ko'tarib kelatdik. Biror odam jiq narsani sadiqa qilsa, munofiqlar bu riyoxo'r odam ekan deyishdi. Yana bir odam biror sa narsani sadiqa qilsa, sa ayni vaqtdagi og'irlik o'lcham birligi bo'lib, 1 sa 3 kilo 800 grammga teng. Allah haqiqatan bu sadiqadan behojatdir deyishdi. Shuning bilan munofiqlar mo'minlarning ichidagi mardlik bilan ko'p sadiqa qiluvchilarni taqatining yetishicha, ya'ni kambag'al bo'lganlikdan oz sadiqa qiluvchilarni ayblaydi. Ularni masxara qildi degan oyat nozil bo'ldi. Bu qissani Imom Muslim rivoyat qilgan. Avfay ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom kishilarning oldiga chiqib, ularga sadiqalaringlarni yig'inglar deb jakarladi. Shuning bilan kishilar sadiqalarini yig'di. Bir odam eng oxirida 1 sa xurmo olib keldi. Va Allohning payg'ambari, bu 1 sa xurmodir. Men kechicha quduqdan suv tortib 2 sa xurmoga erishdim. 1 sa xurmoni o'zimga olib qilib, yana 1 sa xurmoni sadiqa qilish uchun san olib keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom xurmoni yig'ilgan sadiqaning ustiga to'kishga buyurdi. Munofiqlar uni masxara qilib, Alloh va uning payg'ambari haqiqatan bu sadiqada behojatdir. Sizlarning bu 1 sa xurmoni Alloh va uning payg'ambari nima qilsin deydi. Birozdan keyin Abdurrahman ibn Avf payg'ambar alayhissalomga sadiqa bermagan biror odam qoldimi dedi. U sendan boshqa hech kim qolmadi dedi. Abdurrahman ibn Avf unga meni sadiqa qilishga atab qo'ygan 100 uqiya oltinim bor edi. Bir uqiya 119 grammga to'g'ri keladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Abdurrahman ibn Avfga sen sarang bo'ldingmi dedi. U men sarang emas dedi. Umar ras shunday qildingmi dedi. U ha, shunday qildim. Mening 800 dirham oltinim bor. 1 dirham 975 grammga teng. 40 dirhamni 1 uqiya 40 dirham 1 uqiyaga to'g'ri keladi. 400 dirhamni Parvardigorimga qarz berdim. 400 dirhamni o'zimga olib qoldim. Payg'ambar alayhissalom unga Alloh sana o'zingga olib qilgan boylig'ingga va sadiqa qilgan boylig'ingga barakat bersin dedi. Munofiqlar Abdurrahmanni ayblab Alloh taolaning nomi bilan qasamki, Abdurrahman sadiqa qilgan narsani riyo qilib berdi deydi. Ular yolg'onchilardir. Abdurrahman faqat mardlik qilib shunday ko'p sadiqa bergan edi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh uni va uning hiyliqi 1 sa xurmoni sadiqa qilgan hamrohin oqlab Qur'onda oyat nozil qilib mundaq dedi. Munofiqlar mo'minlarning ichidagi mardlik bilan ko'p sadiqa qiluvchilarni taqating yetishicha, ya'ni kambag'al bo'lganlikdan oz sadiqa qiluvchilarni ayblaydi. Ularni masxara qiladi. Bu qissa Mujohid va bir qancha kishilardan yuqoridagilarga o'xshash rivoyat qilindi. Ibn Ishoq mundaq deydi. Mo'minlar ichidan mardlik bilan ko'p sadiqa qilganlarning qatorida Abdurrahman ibn Avf bor edi. U 400 dirham sadiqa qildi. Ularning orasida yana Ajlan jamoatidagilarning qarindoshi Asim ibn Adim bor edi.
Bu ish mundaq bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom sahobalarni sadiqa qilishga rag'batlantirdi va qiziqtirdi. Abdurahmon ibn Avf o'rnidan turib 400 dirham sadiqa qildi. Asim ibn Adi o'rnidan turib 100 vasaq. Bir vasaq 228 gram tang xurma sadiqa qildi. Munofiqlar o ikkisini ayblab, bular riyo qilish uchun shundaq ko'p sadiqa qildi deyishdi. Amr ibn Avf jamoatidagilarning ittifoqlash bo'lgan Unayd Arashi jamoatidagilarning qarindoshi Abu Uqayl tartib ishlab topgan bir xormani sadiqa qilish uchun elib kelib, uni yig'ilgan sadiqlarning ustiga to'kdi. Munofiqlar uni masxara qilib kulishdi va Alloh haqiqatan Abu Uqaylning bir xormasidan behajatdir deyishdi. Alloh ularni masxara qilganliklari uchun jazolaydi. Bu ularning yomon qilmishlariga va mu'minlarni masxara qilganligiga qarta berilgan jazodir. Chunki jazo amalning o'z tipidan bo'ladi. Alloh bu dunyoda mu'minlarga yordam berish uchun munofiqlarni masxaraga qoldirib jazolaydi. Oxiratda ularga dardli azobni tayyorlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular, ya'ni munofiqlar uchun mayli mag'firat talab qil, mayli mag'firat talab qilma, baribir o'xshash. Ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsangmi, Alloh hargiz ularni mag'firat qilmaydi. Chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Alloh past qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Tavba 80-oyat to'g'risida. Munofiqlarga mag'firat talab qilishni to'sish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambar Muhammad alayhissalomga ana shu munofiqlarning uning mag'firat tilishiga loyiq emas kishilar ekanligini, agar u ularga 70 qatim mag'firat talab qilgan taqdirdami, Alloh ularga hargiz mag'firat qilmaydiganligini xabar qiladi. Ba'zi tafsirshunaslar bu oyatda tilga ilingan 70 qatimning arablarning so'z qilish uslubiga asosan so'zni mubolag'alashtirish uchun tilga ilinganligini, hargizmi qatim sonini belgilash uchun emasligini bayon qiladi. Va agar qatim sonini belgilash uchun bo'lsa edi, 70 qatimdan ortiq mag'firat talab qilinsa, Alloh ularga mag'firat talab qiladi degan hukmni berib qoladi, deydi. Ya'ni ba'zi tafsirshunaslar bu 70 ma'lum hukmni bildiradi, deydi. Bu haqda Sha'bi mundaq deydi. Abdullah ibn Ubay kesli yig'irlashib sakaratga tushib qolganda, uning o'g'li payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Atam haqiqatan sakaratga tushib qoldi. U jon uzganda sening uning qishida turishingni, uning janoz namozini tushirishingni xohlayman dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga isming nima dedi? U Vuhob ibn Abdullah dedi. Payg'ambar alayhissalom isming Abdullah ibn Abdullah bo'lsin. Vuhob degan haqiqatan shaytonning ismidir dedi. Ondan uning bilan berib uning otasining o'limiga hozir bo'ldi. Uning ko'ngligini keydirib qo'ydi. U o'roqlab quruq suyak bo'lib qolgan edi. U o'lgandan keyin janoza namozini o'qidi. Sahobalar payg'ambar alayhissalomga, "O munofiq tursa, nemishqa uning janoza namozini o'qiysan?" dedi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Alloh haqiqatan ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsangmi?" dedi. "Men ular uchun cho'qim 70 qatim, ya'ni 70 qatim va yana 70 qatim mag'firat talab qilaman." Urva ibn Zubayr, Mujohid va Qatada ibn Daama qatorliqlardan yuqoridagiga o'xshash rivoyat qilgan. Uni Ibn Jarir rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulullohga xiloflik qilib Tabuk g'azotasiga chiqmay qilib qolganlar, ya'ni munofiqlar o'ylarida bexaraman o'ltirganliklari bilan xushal bo'lishdi. Ular Allohning yo'lida mollari bilan, jonlari bilan jihad qilishni yoqtirmadi. Ular bir-biriga issiqda chiqmanglar deyishdi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, jahannamning o'ti texmi qiziqdir. Agar ular tushunadigan bo'lsa, albatta issiqda Rasululloh bilan birga chiqadi. Ular qilmish gunohlarining jazosi uchun oz kulsin, ko'p yig'lasin. Sura Tavba 81-82-oyat to'g'risida. Munofiqlarning jihadga chiqmay qolganligi uchun xushallanganligi to'g'risida. Alloh Taala Tabuk g'azotasiga payg'ambar alayhissalom bilan birga chiqmay, o'ylarida o'ltirgan
Payg'ambar alayhissalom chiqib ketgandan keyin o'ylarida qolganligi bilan xushallangan munofiqlarni ayblab mundoq deydi: ular Allohning yo'lida mollari bilan, jonlari bilan jihad qilishni yoqtirmadi. Ular, ya'ni ularning ba'zilari bir-biriga issiqda chiqmanglar deydi. Bu shuning uchunki Tabuk g'azosiga chiqishga chaqirilgan vaqt. Havo intayin isib ketgan ko'ngil soylarini va bog'larni tortadigan bir chaq edi. Shunga u munofiqlar bir-biriga issiqda chiqmanglar deydi. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundoq dedi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlar payg'ambarning buyrug'iga xiloflik qilganliginglar sababidan boradigan joylar jahannamning o'ti, texim qiziqdir. Ya'ni jahannamning o'ti sizlar qochgan issiqdan va yana dunyoning o'tidanmi nechasi qiziqdir." Imom Malik A'rajidin Abu Hurayraning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom Odam avlodi dunyoda yondirayotgan o't jahannam o'tining 70 parchasidan bir parchasidir dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, shu bir parcha o'tmi jahannamda albatta yetarkan?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Buningga 69 o't ortiq qilindi" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Hakim Luqman ibn Bashirdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Shak shubsizki, qiyomat kuni do'zax ahlidan eng yengil azoblanadigan odamga jahannamning o'tidan boqqishliq ikki oyoq kiydirilib qo'yiladi. Bu ikki oyoqning haroratidan uning mangsi xuddi qozonda suv qaynaganda qaynaydi. U do'zax ahlidan hech kim mendek qattiq azob chekmadi deb o'ylaydi. Amaliyotda u eng yengil azobga duchor bo'lgan odamdir. Bu vaqtda bu hadisdan boshqa yana nurg'unlagan hadis bayon qilingan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Yo'q, u muqarrar do'zaxdir. Ya'ni bu gunohkor kofirdan bo'lgan orzudan yonsin. Pido qilingan hech qanday narsa uni azobdan qutultira olmaydi. Uning oldida do'zax yonib turadi. U haroratining qattiqligidan boshning terisini shilibdi. Sura Ma'arij 15-16-oyatlar. Mu'minlar va kuffarlardan iborat bu ikki firqa Parvardigor to'g'risida munozirlashdi. Ya'ni mu'minlar bilan kuffarlar Allohning dini ustida bas munozir qilishib, mu'minlar Allohning diniga yordam bermoqchi bo'ldi. Kuffarlar Allohning nurini o'chirmoqchi bo'ldi. Kofirlarga o'tdan kiyimlar pichildi. Ya'ni pichildi. Ularning boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv quyildi. Uning bilan ularning ich bog'ri va terilari eritildi. Ular temir to'qmoqlar bilan urildi. Har qachon ular yetayotgan g'am qayg'uning qattiqligidan do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytariladi. Ularga ko'ydiruvchi do'zax azobini tetanglar deyiladi. Sura Haj 19-oyatdan 22-oyatgacha. Shubsizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni do'zaxga kirgizamiz. Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetish uchun o'rniga boshqa teri yengishlaymiz. Sura Nisa 56-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyat karimda mundoq deydi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, jahannamning o'ti texmi qiziqdir. Agar ular tushunadigan bo'lsa, aslab qiziq bo'lgan jahannamning o'tidan saqlanish uchun payg'ambar alayhissalom bilan birga havoning issiqligiga qaramasdan Alloh yo'lida urush qilishga albatta chiqadi." Ondan Alloh taolo ana shu munofiqlarni bu qilmishlari uchun qo'rqitib mundoq deydi: "Ular qilmish gunohlarining jazosi uchun oz kulsin, ko'p yig'lasin." Ibn Abu Talha Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi: Dunyoning muddati nihoyat ozdir. Shu munofiqlar dunyoda xohlagancha kulsin. Dunyo tugab ular g'olib va buyuk Alloh taolaning dargohiga qaytganda ularning bu kulkisi mangu to'xtamaydigan yig'iga aylandi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar Alloh seni Tabuk g'azosidan qaytirib o'zirsiz qilib qolgan munofiqlardan bir turkumning yeniga ilib borsa, ular ikkinchi bir g'azotga chiqishga sendan izn so'rasa, ularga aytqinki, sizlar men bilan birga mangu g'azotga chiqmanglar. Hargiz men bilan birga chiqib urush qilmanglar. Shubsizki sizlar dastlabki qitimda chiqmay uyinglarda bexaraman o'ltirishga rozi bo'ldinglar. Endi g'azotga chiqmay qilib qolg'uchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar bilan o'ltiringlar. Sura Tavba 83-oyat to'g'risida. Munofiqlarning urushga chiqishiga ruxsat qilinmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni buyurib mundoq deydi:
Agar Alloh seni Tabuk g'azatidan qaytarib o'zirsiz qilib qolgan munofiqlardan bir turkumni yeniga elib borsa, bu haqda Qatada mundaq deydi. Bizga xabar qilinishicha, ular 12 odam ekan. Ular ikkinchi bir g'azotga chiqishga sendan izn so'rasa, ularga aytqinki, sizlar men bilan birga mangu g'azotga chiqmanglar. Hargiz men bilan birga chiqib urush qilmanglar. Ya'ni bundaq deyilishi munofiqlarga ig'ir bisim bo'lishi va munofiqlarning azoblanishi uchundir. Ondan Alloh taolo buning sababini ko'rsatib mundaq deydi. Shubhisizki, sizlar dastlabki qitimda chiqmay uyinglarda bexaraman o'ltirishga rozi bo'ldinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan bo'ribimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmagandek yana ishonmaydi. Sura An'am 110-oyatning bir qismi. Shak shubhisizki, yomonlikning jazosi yomonlik bo'ladi. Bu xuddi yaxshilikning savobi yaxshilik bo'lganiga o'xshaydi. Alloh taolo Hudaybiya sulhini bayon qilgan surdimi mushundoq degan. Hudaybiyaga chiqmay qilib qolganlar g'animat ilish uchun chiqqan vaqtlarida Sura Fatih 15-oyatning bir qismi. Endi g'azotga chiqmay qilib qolg'uvchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar bilan o'ltiringlar. Ibn Abbos bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni sizlarmi g'azotga chiqmay qilib qolgan erlar bilan o'ltiringlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sen ularning orasidan o'lgan hech bir odamning namozini tushirmagin. Ham debni qilish, ziyorat yoki duo uchun uning qabrisi ustidan turmagin. Chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Ular past holati bilan o'ldi. Sura Tavba 84-oyat to'g'risida. Munofiqlarning jinoza namozini o'qishni cheklash to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomni munofiqlardan juda bo'lishga, munofiqlardan biri o'lsa, uning jinoza namozini o'qimaslikka, uningga mag'firat talab qilish yoki duo qilish uchun uning qabrisiga berib turmaslikka buyurdi. Chunki ular Alloh taoloni va uning payg'ambarini inkor qildi. Ham shu holatda o'ldi. Bu munofiqlikka oshkorlangan har qanday bir odamning umumiy hukmidir. Lekin bu oyat munofiqlarning boshlig'i Abdullah ibn Ubay haqida tushgandir. Bu haqda Imom Buxoriy ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Ubay o'lganda, uning o'g'li Abdullah ibn Abdullah payg'ambar alayhissalom qishiga kelib, uningdan ko'nglikini berishni, bu ko'nglik bilan otasini kipalaydiganligini so'radi. Payg'ambar alayhissalom ko'nglikini berdi. Ondan Abdullah uningdan otasining janozasini o'qib berishni so'radi. Payg'ambar alayhissalom uning janozasini o'qimoqchi bo'ldi. Shu chog'da Umar o'rnidan turib, payg'ambar alayhissalomning peshidan tortib turib, ey Allohning payg'ambari, sen uning namozini o'qimsan, Parvardigoring seni uning namozini o'qishdan to'sqango dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh menga faqat ixtiyorlikni berib, ey Muhammad, ular ya'ni munofiqlar uchun mayli mag'firat talab qil, mayli talab qilma, baribir o'xshash. Ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsa-mu, Alloh hargiz ularni mag'firat qilmaydi. Sura Tavba 80-oyatning bir qismi. Degan, men 70 qatimdan ortiq mag'firat talab qilaman dedi. Umar bu haqiqatan munofiqdir dedi. Ammo payg'ambar alayhissalom uning janozasini tushirdi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh, ey Muhammad, sen ularning orasidan o'lgan hech bir odamning namozini tushirmagin. Fitna qilish, ziyorat yoki duo uchun ularning qabrisidan turmagan degan bu oyatni nazar qildi. Bu hadisning davomida Umar mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom uning namozini tushirdi va janoza namozi bilan qabristonlik berib, toki u dafn qilinib bo'lguncha uning qabrisida turdi. Men uning janoza namozini tushirmaslik haqida payg'ambar alayhissalomga so'z qilishga jur'at qilganligimdan o'zimni hayron qoldim. Alloh va uning payg'ambari nima qilishni obdan biladi. Alloh nomi bilan qasamki, shu vaqtdan ancha uzun o'tmaylar, ey Muhammad, sen ularning orasidan o'lgan hech bir odamning namozini tushirmagin. Dafn qilish, ziyorat yoki duo uchun uning qabrisini ustidan turmagan, chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Ular fosiq holati bilan o'ldi degan oyati nozil bo'ldi. Shundan keyin g'olib va buyuk Alloh payg'ambar alayhissalomni qabzi ruh qilguncha u hech bir munofiqning namozini tushirmadi va qabrisi ustida turmadi. Bu hadisni Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning mollari va avlodlari seni ajablantirmasin. Alloh dunyoda bu orqali ularni jazolashni, ularning kofir beti jon uzishni iroda qiladi. Sura Tavba 85-oyat to'g'risida. Bu oyat karimning tafsiri yuqorida o'tgan bu suraning 55-oyatining tafsiriga o'xshaydi. Demak, hamd sanolar va madiyalar Alloh taologa xosdir.
Bismillahirrahmanirrahim. Birər sür nazil qılınıb Allahqa iman etіңlər və Allahның peyğəmbər bilən billə cihad qılınlar deyilsə, onların arasındakı maldarlar səndən ғazatdan qilishqa ruxsat so'raydi. Ular bizni qo'y, g'azatga chiqmay uylarida bexaraman o'ltiruvchilar bilan birga bo'layli deydi. Ular uylarida qoluvchilar, ya'ni ayollar, kasallar va ajizlar bilan birga bo'lishga rozi bo'ldi. Ularning dillari pechatlandi. Shuning uchun ular jihaddagi payg'ambarga itoat qilishdan keladigan baxtni tushunmaydi. Sura Tavba 86-87 oyat to'g'risida. Jihadga chiqmay qolganlarni ayblash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jihadga chiqishga qodir va pul mili jihadga tayyorlik qilishga yetadigan turuqliq jihadga chiqmay uylarida o'ltirgan munofiqlarni qattiq ayblaydi. Ular jihadga chiqmaslikqa payg'ambar alayhissalomdan ruxsat so'rab mundaq dedi: "Bizni qo'y, g'azotga chiqmay uylarida bexaraman o'ltiruvchilar bilan birga bo'laylik." Ular o'zlariga bo'lgan or-nomusga va askarlar jihadga chiqib ketgandan keyin uylarida qolgan ayollar bilan yurtda birga qilishga rozi bo'lishdi. Ular agar urush bo'lib qolsa, eng qo'rqinchliq qiladigan, xotirjamlik bo'lsa, eng to'la gap qiladigan odamlardir. Ular haqida Alloh taolo yana bir oyatda mundaq degan: "Agar ularga dushman tarafdan xavf kelgan bo'lsa, ularning sana sakratga tushib qolgan odamdek qo'rqinchdan ko'zlarini pildirlatib qarayotganligini ko'rsin. Qo'rqinch ketganda ular bu pul molga ochko'z bo'lgan holda sizlarni keskin tillar bilan ranjitadi." Sura Ahzob 19-oyat. Ya'ni tinchlik chaqda ularning tillari so'zlashda nihoyatda itiklashib sizlarni ranjitadi. Urush bo'lganda ular eng qo'rqinchliq qiladi. Alloh taolo yana bir oyatda mundaq degan: "Mu'minlar jihadni talab qilishdan nemishqa jihad amr qilingan biror sura nozil qilinmadi" deydi. Jihad zikr qilingan aniq sura nozil qilinganda dillarida kasal borlar, ya'ni munofiqlarning san o'lim oldida o'limdan qo'rqib aylanib ketgan odamdek qarayotganligini ko'rsin. Ey Muhammad, ularning san itoat qilishi va chiroyli so'z qilishi ular uchun albatta yaxshi edi. Urush qaror qilingan chaqda ular Allohga sodiq bo'lsa, albatta ular uchun yaxshi edi. Sura Muhammad 20-21-oyatlar. Ularning dillari pechatlandi, ya'ni ularning jihadga chiqishdan bosh tortganligi va payg'ambar alayhissalom bilan birga Alloh yo'lida jihadga chiqmaganligi sababidan ularning dillari pechatlandi. Shuning uchun ular jihaddagi payg'ambarga itoat qilishdan keladigan baxtni tushunmaydi. Ya'ni ular o'zlariga nimadan foyda kelganligini va o'zlarining shu narsani qilishi kerakligini, o'zlariga nimadan ziyon kelganligini va o'zlarining shu narsadan yiroqlashish kerakligini tushunmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Lekin payg'ambar va payg'ambar bilan birga iymon etganlar mollari bilan, jonlari bilan jihad qiladi. Ana shular ikki dunyoning yaxshilariga nail bo'ladi. Ana shular maqsadga yetguchilardir. Alloh ularga ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarni tayyorladi. Ular uningda mangu qoladi. Bu cho'ng baxtdir. Sura Tavba 88-89-oyat to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarni ayblagandan keyin mu'minlarni maqtab, ularga oxiratda tayyorlangan noz ne'matlarni bayon qilib mundaq deydi: "Lekin payg'ambar va payg'ambar bilan birga iymon etganlar mollari bilan, jonlari bilan jihad qildi." Bu ikki oyatda ularning ahvoli va yaxshi oqibati bayon qilindi. Ya'ni shular ikki dunyoning yaxshiliklariga nail bo'ladi. Ya'ni oxiratda Firdavs jannatlarida va oliy martabalarda bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Arabiylardan o'zi bayon qiluvchilar jihadga chiqmaslikqa ruxsat so'rab keldi. Iymonni da'vo qilib Allohga va uning payg'ambariga yolg'onchilik qilganlar jihadga chiqmadi. Ya'ni arabiylardan yana bir turkumi jihadga chiqmadi. O'zlari bayon qilibmi kelmadi. Ulardan kafir bo'lganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Tavba 90-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jihadga chiqmaslikqa o'zlari aytib kelganda o'zlarilik kishilarning ahvolini bayon qiladi. Ular payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, uningga o'zlari aytdi va o'zlarining ojiz ekanligini, jihadga chiqishga qodir emasligini, qatorliq sabablarini bayon qilishdi. Ular Madinaning atrofidan kelgan arab qabilalarining odamlaridir. Ibn Abbos mundaq deydi: "Ular o'zlarilik kishilardir.
Chunki Allah Taala bularning ahvolini bayon qilgandan keyin mundaq dedi. İmanni da'vo qilib Allohga va uning payg'ambariga yolg'onchilik qilganlar jihodga chiqmadi. Ya'ni a'rabiylardan yana bir to'pini jihodga chiqmadi. O'zlari bayon qilibmi kelmadi. Ondan Allah ularni qattiq azob bilan qo'rqitib mundaq dedi. Ulardan kafir bo'lganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Acizlar, ya'ni yashanganlar, bovaylar, kesellar, jihodga chiqishga xarajat topolmaganlar, Allah va Allohning payg'ambariga sodiq bo'lsalar, jihodga chiqmasalar gunoh bo'lmaydi. Yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Alloh mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni mundaq kishilarni mo ayblashga yo'l yo'qdirki, ular jihodga chiqish uchun sendan uloq so'rab kelganda, ularga sen mening sizlarni ta'minlaydigan uloqlarim yo'q deding. Ular jihodga chiqishga sarf qildigan narsa topolmaganliklar uchun g'amkin, ko'zlaridan yosh to'kkan holda qaytishdi. O'zlari boy turib jihodga chiqmaslikka ruxsat so'raganlar ayblanishi kerak. Ular jihodga chiqmagan ayollar, kesellar, ojizlar bilan birga bo'lishga rozi bo'ldi. Allah ularning dillarini pechatlab etdi. Shuning uchun ular Allohning amrini bilmaydi. Sura Tavba 91, 92, 93 oyat to'g'risida. Jihodga qatnashmaslikning shariatda belgilangan o'zirlarini bayon qilish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda jihodga chiqmay uylarida o'ltirsimi, gunoh bo'lmaydigan o'zirlik kishilarning turlarini bayon qiladi. Ulardan biri ojiz odamdir. Uning badaniga tabiiy ojizlik yetgan bo'lib, u bu ojizlikdan ayrila olmaydi. Bundaq odam jihodga dushman bilan urush qilish kuchiga ega emas. Shundaqla qarg'u va to'kur va bunga o'xshagan meyib odamlarmi ojizlar qatoriga kirdi. Shu Allah Taala bu oyatni ojizlarning oldida bayon qilish bilan boshladi. Ulardan yana biri kasal odamlardir. Kasal odam badanda vaqtliq paydo bo'lgan kasallik sababi bilan Allah yo'lida jihodga chiqishdan ojiz kelib qoladi. Ulardan yana biri kambag'al odam bo'lib, u urush tayyorligini qilishga iqtisodiy jihatdan qodir bo'la olmaydi. Ana shu mazkur kishilar jihodga chiqmay uyda o'ltirsa, ularga hech gunoh bo'lmaydi. Ular jihodga chiqmagan vaqtda bir-biriga nasihat qilish, odamlarni qo'rqitib jihod irodasini sundirmay, ularga qo'lidan kelishicha yaxshilik qilish kerak. Shuning uchun Alloh mundaq deydi: yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Alloh mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Avza'i mundaq deydi: odamlar suv talab qilish namozini o'qishga chiqdi. Bilal ibn Said odamlar orasida o'rnidan turib, Alloh taologa hamd sana aytdi. Ondan jamoat sizlar gunoh qilganliklaringizni e'tirof qilasizlar. Shundaqmi dedi. Ular shundoq deb bo'lib, ey Alloh, biz gunohkormiz deydi. Bilal, ey Alloh, biz haqiqatan sening yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir deganligingni angladik. Ey Alloh, biz o'zimizning gunohkor ekanligimizni e'tirof qildik. Bizga mag'firat qilgin, bizga marhamat qilib yomg'ir yog'dirib bergin dedi. U qo'lini ko'tarib duo qildi. Odamlar uning agishib qo'llarini ko'tardi. Shuning bilan ularning ehtiyojini qondirgandek yomg'ir yog'di. Avfi ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shu vaqtda payg'ambar alayhissalom odamlarni o'zi bilan birga g'azotga chiqishga buyurdi. Uning sahobalaridan Abdullah ibn Mughaffal Muzani o'z ichiga olgan bir guruh kishilar ularning qishig'iga kelib, ey Allohning payg'ambari, bizning jihodga minib chiqishimiz uchun ot uloq bergin dedi. Payg'ambar alayhissalom ularga, men sizlarni mindirib qo'yg'idek ot uloq topolmayman dedi. Ular yig'zar qilishgan holda qaytib ketishdi. Ularning jihodda sarf qilgan pul mol, minadigan ot uloq topolmay jihodga chiqmaganligi ularga qattiq ig'ir kelgan edi. Alloh taologa va uning payg'ambariga bo'lgan muhabbati va irismanligini bilganlik uchun ularning o'zrisi qabul qilib Qur'onda ojizlar degan yerdan ular Allohning amrini bilmaydi degan yergishlik oyatlarini nazil qildi. Ya'ni mundaq kishilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Ular jihodga chiqish uchun sendan uloq so'rab kelganda, ularga sen mening sizlarni ta'minlaydigan uloqlarim yo'q deding. Mujohid mundaq deydi: bu oyat Muzayna qabilasidan bo'lgan muqarrin jamoatdagilar haqida nazil bo'ldi. Ibn Abu Hatim Hasandan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: sizlar menda bir guruh odamlarni qoldirib jihodga chiqdinglar. Bir guruh odamlarni qoldirib jihodga chiqdinglar.
Bu jihad yo'lida sizlar mayli safar qilgan pul-mol, mayli kesib o'tgan jilg'a, mayli dushman bilan qilgan jihad bo'lsin, ularning hammasi erishadigan ajrga ularmi cho'qim sherik bo'ladi. Ondan payg'ambar alayhissalom, ya'ni mundaq kishilarni mo ayblashga yo'l yo'qdirki, ular jihadga chiqish uchun sendan uloq so'rab kelganda, ularga sen mening sizlarni ta'minlaydigan uloqlarim yo'q deding degan oyatni o'qidi. İmam Buxoriy va Muslim Anesdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki Madinada bir guruh odamlar qilib qoldi. Sizlar mayli biror jilg'ini kesib o'tinglar, mayli biror joyni besib o'tinglar, ular sizlar bilan billadir. Sahobalarga ular Madina tursa dedi. Payg'ambar alayhissalom ha shundoq, lekin ularning o'zrisi bo'lganligi uchun jihadga chiqmadi dedi. Ondan Alloh taolo malomat qilishni boy turib jihadga chiqmaslikka ruxsat so'raganlarga qaratdi va ularni safarlarga chiqmaydigan ayollar bilan yurtda birga qilishga rozi bo'lganliklari uchun qattiq aybladi. Alloh ularning dillarini pechatlaydi. Shuning uchun ular Allohning amrini bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, bilinglarki sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmon bilan kofirlar uchrashib haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badr urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nozil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Alloh har narsaga qodirdir. Sura Anfal 41-oyat to'g'risida. Urush orqali ilingan g'animat va urushsiz ilingan g'animatning hukmi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo ilgari o'tgan boshqa ummatlarga qaraganda eng sharafli bo'lgan bu ummatga xos qilib bergan g'animatlarni halol qilib berishdan iborat hukmini yo'lga qo'yganligini tafsiliy bayon qilib berdi. Urush orqali ilingan g'animat deganimiz jang qilish orqali kofirlardan qo'lga tushirgan mol-mulkdir. Urushsiz ilingan g'animat deganimiz sulhi orqali qo'lga keltirilgan yoki egisi vafot bo'lib ketib, varissiz qolgan mol-mulklar, jizyalar, xirojlar va shuning o'xshagan mol-mulklardir. Ey müminler, bilinglarki, sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Bu oyat g'animat oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, toki yip yanig'icha hammani 5ga bo'lishni ta'kidlaydi. Alloh taolo mundoq deydi: kimki g'animatga xiyonat qildigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsasini bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsa kechgisiga ortilgan holda keladi. Her kishining qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshilarning savobi kemaytib, osiylarning jazosi oshirib zulm qilinmaydi. Sura Al-Imron 161-oyatning bir qismi. Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom urushga qo'shin avatsa va urushda g'animat olsa, bu g'animatni 5ga bo'latdi. Ondan 5ning birini, ya'ni 5ga bo'lib, oyatda tilga ilingan 5 turli kishilarga tarqatib berdi. Ondan Ibn Abbas radhiyallohu anhuma: ey müminlar, bilinglarki, sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga va payg'ambarga va payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir degan oyatni o'qidi va Alloh taologa berilgan ulush bilan payg'ambar alayhissalom berilgan ulush qo'shilib bir ulush hisoblandi dedi. İbrahim Naxai, Hasan ibn Muhammad, Hasan Basri, Şabi, Ata ibn Abu Raja, Abdullah ibn Burayd, Qatada, Mughira va boshqa bir qancha kishilarmi Alloh taolaning ulushi bilan payg'ambar alayhissalomning ulushi bir ulush hisoblandi dedi. Buni Imom Abu Bakr Bayhaqi Balqaynilik bir odamdan rivoyat qilgan bu hadisni kuchlantirdi. U odam mundoq deydi: men payg'ambar alayhissalomning qishiga kelsam, u Makka jilg'alaridan birida ot choptirayotgan ekan. Men ey Allohning payg'ambari, g'animat haqida nima deysan dedim. U 5dan biri Alloh uchundir, 5dan 4i askarlar uchundir dedi. Men g'animat bir odamdan yana bir odamga ortiq berilamdi dedim. U yo'q, g'animat sen yiningdan chiqariladigan mol emas. Sening bir musulmon qarindishingdan ortiq g'animat ilishing hech haqqing yo'q dedi.
İmam Ahmad Maqdad ibn Madkarib Kindidin mundaq rivoyat qiladi. Maqdad Ubada ibn Samit, Abu Darda va Haris ibn Muaviya Kindi radhiyallohu anhumlar bilan birlikda o'ltirib payg'ambar alayhissalomning bir hadisni muzokara qilishdi. Abu Darda Ubadiga: "Ey Ubada, payg'ambar alayhissalom paloni g'azotlarda ilingan g'animatlarning 5dan biri haqida nima degan edi?" dedi. Ubada mundaq dedi: "Shak shubsizki payg'ambar alayhissalom ma'lum bir g'azotda sahobalar bilan g'animat ilingan bir tugining qishida namoz o'qidi. Namozdan salom berib o'rnidan turib tugining shaqi arasidan tuk ilib mundaq dedi: Shak shubsizki munchilik narsa sizlarning g'animatinglar hisoblandi. Uningda sizlarga o'xshashlar meningmi bir o'lish haqqim bor. G'animatning 5dan biri bo'lsa buning sirtida. Bu 5dan birimi oxir hisobda sizlarga qaytariladi. G'animatdan oz bo'lsin, ko'p bo'lsin, yeb yang'iqcha hammani topshiringlar. Uningga xiyonat qilmanglar. Xiyonat haqiqatan o'tdir. Uni ilib olish dunyo va oxiratda nomusli ishdir. Allah Taala yo'lida yiroq yaqin dushmanlarga qarshi jihad qilinglar. Allah yo'lida malomat qilg'uchining malomatidan qo'rqmanglar. Muqim turganda bo'lsin yoki safarda bo'lsin, Allah Taolaning belgilamalariga amal qilinglar. Allah yo'lida jihad qilinglar. Jihad qilish haqiqatan jannat darvozalaridan katta bir darvozadir. Allah jihad orqali mu'minlarni g'am va qayg'udan qutqizadi. Bu hadisning mazmuni nihoyat cho'nqurdir. Bu hadisni sahih deb qaragan 6 hadis kitobining avtorlari rivoyat qilmagan. Lekin Imom Ahmad, Abu Davud va Nasai qatorliqlar Abdullah ibn Amirdan payg'ambar alayhissalomning mushu mazmun, ya'ni g'animatning 5dan biri haqida, uningga xiyonat qilishdan to'sqanligi haqida so'zlagan hadisni rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom o'zi uchun g'animatlardan qul yoki didak yoki ot yoki qilich va yoki shuning o'xshagan mol mulkdan bir o'lish narsani tanlab olish haqqi bor edi. Bu haqda Muhammad ibn Sirin va Amir Shu'bi qatorliqlar shundoq ko'rsatdi. Ularning bu qarshiga ko'p sondagi olimlar ergashdi. Imom Ahmad va Tirmiziy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Zulfiqor degan qilichi Badr urushi bo'lgan kuni ilingan g'animatdan tanlab olingan edi. U bu qilich haqida Uhud urushi bo'lgan kuni tush ko'rgan. Abu Davud Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Safiya u payg'ambar alayhissalomning ayollarining biri. U Yahudi millatidan bo'lib, Xaybar urushida asirga tushganlarning orasidan payg'ambar alayhissalom tanlab olib, uni ozod qilib, undan nikohiga olgan. Payg'ambar alayhissalomning g'animatdan tanlab olgan ayollaridir. Payg'ambar alayhissalomning urug' tuqqanlariga beriladigan bir ulush g'animat Hashim jamoatiga va Mutallib jamoatiga beriladi. Chunki Mutallib jamoatidagilar jahiliyat davrida va islomning dastlabki davrida Hashim jamoatiga yordam bergan Qurayshlar payg'ambar alayhissalomga embargo yurgizgan chaqda uni qo'g'dash uchun ular Hashim jamoati bilan payg'ambar alayhissalom ma'lum yer jilg'iga birlikda borgan. Ulardan musulmon bo'lganlar u jilg'iga Alloh taologa va uning payg'ambariga itoat qilib borgan. Kafir bo'lganlari urug' tuqqanlarini qo'g'dash va payg'ambar alayhissalomning tog'asi Abu Talibga bo'ysunish uchun borgan. Yetimlarga, ya'ni musulmonlarga yetim yesirlari ko'zda tutildi. Miskinlarga, ya'ni kundalik hojatlarini va turg'ul joylarini qamday oladigan kishilar ko'zda tutildi. Ibn Sabillarga, ya'ni safar qilg'uchi yoki namoz qasr qilib o'qiladigan yiroqdagi yerga safar qilmoqchi bo'lgan, lekin shu safarda ishlatadigan pul meli qolmagan kishilar ko'zda tutildi. Bu vaqtda Alloh xolisa sura Tavbadagi sadaqa beriladigan kishilar bayon qilingan oyatning tafsirida tafsili to'xtalamiz. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmonlar bilan kofirlar uchrashib, haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badr urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nozil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Ya'ni agar sizlar Alloh taologa, oxirat kuniga va Alloh taolo payg'ambariga nozil qilgan narsalarga ishonsanglar, biz sizlarga belgilab bergan g'animatlarning 5dan biri haqidagi hukmga ching yepishinglar. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Abbos radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning Abdu Qays elchilariga mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Men sizlarni 4 ishni qilishga buyurayman va 4 ishni qilishdan to'siman. Men sizlarni Alloh taologa iymon etishga buyurayman. Alloh taologa iymon etishning nima ekanligini bilamsizlar? U bo'lsa Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisidir deb guvohlik berish, namoz o'qish, zakot berish va urushlarda ilingan g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishdan iboratdir. Bu hadisda payg'ambar alayhissalom g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishni iymon qatorida sanadi. Imom Buxoriy mo g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishni iymon etishning qatoridan sanab, Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu hadisini rivoyat qilgan. Mazkur oyatda Alloh taolaning Badr urushi orqali haq bilan botilning orasini ayirganligidan iborat bandalariga ato qilgan ne'matlarini va yaxshiliklarini bayon qiladi. Allah o kunni haq bilan nahaqni ayiradigan kun deb atadi. Chunki Allah o kunda iymon kalimasi bilan batil dinlarning ustunlikka erishtirdi. Payg'ambari va mu'minlarga yordam berib, o'z dinini g'alabaga erishtirdi. Ali ibn Abu Talha Avfidin ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Badr urushi bo'lgan kun haq bilan nahaqni ayiradigan kun deb ataldi. Chunki Alloh taolo o kunda haq bilan batilni ayirdi. Mujahid, Muqsim, Ubayda ibn Abdullah, Zakhaq, Qatada, Muqatil ibn Hayyan va bir qancha kishilar mo Badr urushi bo'lgan kunni haq bilan nahaq ayrilgan kundir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida sizlar vadining Madinaga yaqin tarafida edinglar. Ular vadining Madinaga yiroq tarafida edi. Qurayshning savdo karvoni bo'lsa sizlarning tövringlarda edi. Mushriklar bilan uchrashishni va'dalashgan bo'lsanglar, sizlar o'zinglarning ozodligi, mushriklarning ko'pligini ko'rib, albatta buningga xiloflik qilgan bo'lardinglar. Lekin Allah bo'lishga tegishli ishni, ya'ni musulmonlarni aziz, mushriklarni xor qilishni amalga oshirish uchun sizlarni Badrda mushriklar bilan va'dasiz uchrashtirdi. Allohning mundoq qilishi halok bo'lganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan halok bo'lishi, yashaydiganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan yashash uchun edi. Allah bandalarining so'zlarini albatta anglab turg'uchidir, niyatlarini bilib turg'uchidir. Sura Anfal 42-oyat to'g'risida. Badr urushining tafsilotlari to'g'risida. Allah taolo haq bilan nahaq ayrilgan bu kunda xabar berib mundoq deydi. O'z vaqtida sizlar vadining Madinaga yaqin tarafida edinglar. Ya'ni Madinaga yaqin tarafga tushkun qildinglar. Ular vadining Madinaga yiroq tarafida edi. Ya'ni mushriklar Madinadan yiroq edi. Makkaga yaqin tarafida tushkun qildi. Qurayshning savdo karvoni bo'lsa sizlarning tövringlarda edi. Ya'ni Abu Sufyan boshchiligidagi savdo karvoni dengiz qirg'iqi tarafga yaqin edi. Mushriklar bilan uchrashishni va'dalashgan bo'lsanglar, sizlar o'zinglarning azizligini, mushriklarning ko'pligini ko'rib, albatta bunga xiloflik qilgan bo'lardinglar. Muhammad ibn Ishaq Ya'ya ibn Ubada ibn Abdullahning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Agar sizlar mushriklar bilan shu joyda uchrashishni va'dalashgan bo'lsanglar, ondan sizlarga ularning sonining ko'p, sizlarning soninglarning oz ekanligini xabari yetib kelsa, sizlar ular bilan uchrashmaytinglar. Lekin Allah bo'lishga tegishli ishni, ya'ni musulmonlarni aziz, mushriklarni xor qilishni amalga oshirish uchun sizlarni Badrida mushriklar bilan va'dasiz uchrashtirdi. Ya'ni Allah o'z qudrati bilan islomni va musulmonlarni aziz qilish, sherikni va mushriklarni sizlarning kuchinglar siz xor qilishni amalga oshirishdan iboratdir. Alloh taolo mu'minlarga mehr shafqat qilib iroda qilgan ishni amalga oshirdi. Ka'b ibn Malik mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom va musulmonlar faqat Qurayshning savdo karvonini ko'zlab yo'lga chiqqan edi. Natijada Alloh ularni dushmanlar bilan va'dalashmagan bir joyda uchrashtirdi. Muhammad ibn Ishaq Yazid ibn Rumandan Urva ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Badrga yaqinlashgan chaqda Ali ibn Abu Talib, Said ibn Abu Waqqas, Zubayr ibn Awvam qatorliq bir qancha sahobalarni xabar egallash uchun oldidan avatdi. Ular Said ibn Abbas radhiyallohu anhuma jamoatiga tava bir bola va Hujjat jamoatiga tava bir boladan iborat Qurayshning suvchilarini tutib, o ikki bolani payg'ambar alayhissalomning qishig'iga olib keldi.
Ular kelganda payg'ambar alayhissalom namoz o'qiyotdi. Payg'ambar alayhissalomning sahobalari ulardan sizlar kimning suvchilari bo'lsizlar deb so'rashga boshladi. O ikkisi biz Qurayshning suvchilari, bizni ular suv elib kelishga avatdi dedi. Sahabalar o ikkisining bu so'zini yoqtirmadi. Ular o ikkisining Abu Sufyanning odamlari bo'lib chiqishini umid qiladi. Shunga ular o ikkisini urdi. Ular o ikkisi tahdid siluvdi. O ikkisi biz Abu Sufyanning odamlari dedi. Shuning bilan ular o ikki bolaga tegmadi. Payg'ambar alayhisalom namozning ruku sajdalarini tugitib salom bergandan keyin o ikkisi sizlarga rost gap qilsa, sizlar uni urdinglar. Ular sizlarga yolg'on so'zlasa, sizlar ular tegmadinglar. Allohning nomi bilan qasamki, o ikkisi rost so'zlagan edi. O ikkisi haqiqatan Qurayshning so'chilaridir dedi. O ikkisiga qarab, "Menga Qurayshning ahvoli to'g'ri xabar beringlar" dedi. O ikkisi ular sen ko'rib turayotgan Avdoning orqasiga Vadining Madinaga yiroq tarafiga o'rinlashdi dedi. Payg'ambar alayhissalom o ikkisiga Qurayshlarning soni qanchalik dedi. O ikkisi ularning soni jiq dedi. Payg'ambar alayhissalom ularning qurol yaroqlari qandoqroq dedi. O ikkisi bilmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom ular kuniga qancha to'ga o'ltirdi dedi. O ikkisi bir kun 9, bir kun 10 ni o'ltirdi dedi. Payg'ambar alayhissalom Qurayshning soni 900 dan ming'icharlik ekan dedi. Anda o ikkisiga Qurayshlarning 100 obro'li kishilaridan ularning ichida kimlar bor dedi. O ikkisi ularning ichida Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a, Abul Buxtari ibn Hisham, Hakim ibn Hizzam, Nawfal ibn Khuwaylid, Haris ibn Amir, Ta'ma ibn Adi, Nazr ibn Haris, Zam'a ibn Aswad, Abu Jahil ibn Hisham, Umayya ibn Khalaf, Ujajning ikki o'g'li va Nabi' va Munabbah, Suhayl ibn Amir va Amir ibn Abdul Wud qatorliqlar bor dedi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga burilib, "Mana bular Makkani idora qiluvchilardir. Ular haqiqatan sizlarga Makkaning g'azinalarini elib keldi" dedi. Allohning mundoq qilishi halok bo'lganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan halok bo'lishi, yashaydiganlarning ro'shan dalilini ko'rib, ondan yashashi uchun edi. Muhammad ibn Ishoq bu oyat haqida mundoq deydi. Ya'ni Allohning mundoq qilishi kafir bo'lganlarning o'z nasihatini va dalil pakitini oshkor ko'rib, ondan kafir bo'lishi. Iymon etadiganlarning o'z nasihatini va dalil pakitini ochiq oshkor ko'rib, ondan iymon etish uchundir. Bu nihoyatda yaxshi berilgan tafsirdir. Uning tafsiloti mundoq bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Allah sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berish, haq dinni batil dinning ustidan g'alabaga erishtirish uchun haqiqatning oshkor bo'lishi, dalil pakitning keskin va ro'shan bo'lishi, dalil pakitga qarta hech kimning gumoni qolmasligi uchun Alloh haqiqatan dushmanlar bilan uchrashishni va'dalashmagan bir o'rinda uchrashtirdi. Shu vaqtda kufrliklarini oshkorla ko'rgandan keyin ondan uni yana davomlashtirdi. Chunki uningga dalil pakit ko'rsatilgandan keyin ularga o'zlarining tuyuq yo'lda ekanligi ma'lum bo'ladi. Iymon etadiganlarmo dalil pakitni oshkor ko'rgandan keyin ondan iymon etadi. Iymon dillarni tirildirguchidir. Alloh aytdi. Bu vaqtda mundoq Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan. Biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan. Bir odam Aisha o'zi kitoblarga buxtal haqida mundoq deydi. Sura An'am 123-oyatning bir qismi. Mening haqqimda buxtan to'qiganlar halok bo'ldi. Alloh bandalarining so'zlarini albatta anglab turguchidir. Ya'ni sizlarning duoyinglarni, yolvurishlaringlarni va yordam tilashinglarni bilib turguchidir. Niyatlaringni bilib turguchidir. Ya'ni sizlarning ahvolinglar haq bilan qarshilashquchi kafirlardan iborat dushmanlaringlarning ustidan g'alaba qildiganlarni bilib turguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida Alloh tushingda sana ularni, ya'ni dushmanlaringni oz ko'rsatdi. Agar sana ularni ko'p ko'rsatgan bo'lsa, sizlarga cho'qim qo'rqinch tushadi va jang ishida cho'qim datalash qilatdinglar. Lekin Alloh sizlarni mundoq qilishdan saqladi. Alloh dilinglardagini albatta bilib turguchidir. Alloh bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chaqanglarda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga oz ko'rsatdi. Va sizlarni
Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, öz vaqtida Allah tushunda sana ularni, ya'ni dushmanlaringlarni az ko'rsatdi. Agar sana ularni ko'p ko'rsatgan bo'lsa, sizlarga cho'qim qo'rqinch tushadi va jang ishida cho'qim dardlash qilatdinglar. Lekin Allah sizlarni mundaq qilishdan saqladi. Allah dillardikini albatta bilib turg'uchidir. Allah bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chag'inglarda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga oz ko'rsatdi va sizlarni ularning ko'zlariga sizlarga qarshi tayyorlikda bo'lmasin deb az ko'rsatdi. Hamma ish Allohga qaytariladi. Allah o'zi xohlagancha hukm qiladi. Sura Anfal 42-43 oyat to'g'risida. Qirq 44 oyat to'g'risida. Allah Taoloning har bir tarafdagi qo'shuvni qarshi tarafga az ko'rsatganligi to'g'risida. Mujahid mundaq deydi: Allah payg'ambar alayhissalomga tushida Qurayshlarni az ko'rsatdi. Bu tushni sahobalarga yetkazdi. Shuning bilan bu musulmonlarning urushga bo'lgan rag'batini oshdi. Ibn Ishoq va bir qancha kishilar ham shunga o'xshash dedi. Agar sen ularni ko'p ko'rsatgan bo'lsa, sizlarga cho'qim qo'rqinch tushadi. Ya'ni sizlar ulardan cho'qim qo'rqqan bo'ladinglar va oranglarda ixtilof chiqqan bo'ladi. Lekin Allah sizlarni bunda qilishdan saqladi. Ya'ni sana dushmanlarni az ko'rsatish orqali bu ishdan saqlab qoldi. Allah dillardagini albatta bilib turg'uchidir. Ya'ni dillarga yo'shirgan narsalarni bilib turg'uchidir. Allah ko'zlarning xiyonatini va dillardagi yo'shirgan narsalarni bilib turdi. Sura G'ofir 19-oyat. Allah bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun dushman bilan uchrashgan chag'inglarda dushmanlarga qarshi turishga jur'at qilsin deb ularni sizlarning ko'zinglarga az ko'rsatdi. Bu hem Allah Taoloning musulmonlarga qilgan marhamatidir. Chunki Allah ularning ko'zlariga dushmanlarini az ko'rsatdi. Buning bilan musulmonlarning sifida kofirlarga qarshi jur'at paydo bo'ldi. Abu Ishoq Sabi'i Abu Ubaydidin Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni dushmanlar bizning ko'zlarimizga haqiqatan az ko'rindi. Hatto yenimdagi odamlarga ularni 70 atrofida ekan dedi. Keyin biz ularni bir odamni tutib undan ularning sonini so'rdik. U biz 1000 odam edik dedi. Buni Ibn Abu Hatim va Ibn Jarir rivoyat qilgan. Bu oyat haqida Ibn Abu Hatim Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah har ikki tarafni bir-biri bilan urush qilishga qiziqtirdi. Muhammad ibn Ishoq Yahya ibn Ubaddin Ubada ibn Abdullahning Allah Taoloning Allah bo'lishga tegishli ishni ishga oshirish uchun degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni Allah intiqom olishga tegishli kishilardan intiqom olish uchun ne'matlaridan to'liq bahramand qilishga tegishli bo'lgan do'stlari mu'minlarga ne'matlarini ato qilish uchun ularning orasida Badr urushini amalga oshirdi. Bu oyatning umumiy ma'nosi shuki, Alloh taolo har ikki tarafni qarshi taraf ustidan mag'rurlantirib, ularning urushga qiziqishi uchun bir-biriga sonini az ko'rsatdi. Bu ahvol urushga saf tuzganda yuz berdi. Ammo urush qizib ketgan, Alloh mu'minlarga orqa tushib turgan 1000 farishta bilan yordam bergan chaqda kofirlarga mu'minlarning soni 2 bo'lib ko'rindi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Yahudiylar jamoasi, Badrida jang uchun uchrashgan ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor. Biri Allah yo'lida urushayotgan guruhdir, ya'ni biri musulmonlarni sonini o'zlaridan 2 barobar ochiq ko'rgan kofirlar guruhidir. Ya'ni Allah kofirlarga qo'rqinch silish bilan ularni urushdan qo'l yig'dirish uchun kofirlarga musulmonlarning sonini jiq ko'rsatdi. Allah xohlagan kishiga yordam berib qo'llaydi. Buningda haqiqatan aql egalari uchun ibrat bor." Sura Al-Imron 13-oyat. Mana bu ikki oyatning mazmunining birlashishidir. Har ikki oyatning o'z o'rnida haq va rostdir. Jami Ahmadiya va hamdusana Allohga xosdir. Tafsir bo'layotgan mazkur oyatning mazmuni ikki tarafda uchrashgan saf tuzgan vaqtda qartilgan.
Sura Al-Imronning 13-oyatining mazmuni urush qizib ketgan vaqtda qartilgan uzun firqa bo'lg'achqa, bu ikki oyatning mazmunini bir-biriga qarama-qarshi kelmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, mushriklardan bir jamoaga, ya'ni dushman qo'shiniga uchrashgan cheg'inglarda sabatliq ko'rsatinglar. Muvaffaqiyat qozonishinglar uchun Allohni ko'p yod etinglar. Bütün söz hareketleringlarda Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Ixtilof qilishmanglar. Bo'lmasa dushman bilan uchrashishdan qo'rqib qolasizlar. Kuch-quvvatinglar ketib qoladi. Sabr qilinglar. Alloh haqiqatan sabr qiluvchilar bilan birgadir. Sura Anfal 45-46-oyat to'g'risida. Urushning prinsiplarini o'rgatish to'g'risida. Mana bu Alloh taolaning mu'min bandalariga dushman bilan uchrashgan chaqdagi urush prinsiplarini va ular bilan saf tuzgan chaqdagi haybat bilan turish yo'llarini o'rgatishidan iboratdir. Alloh taolo mu'min mundaq deydi: Ey mu'minlar, mushriklardan bir jamoaga, ya'ni dushman qo'shiniga uchrashgan chaqinglarda sabatliq ko'rsatinglar. Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Abu Avfadin rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom dushmanlarga uchrashgan kunlarning birida kun qayrulg'icha kutib turdi. Ondan sahobalar orasida o'rindan turib mundaq dedi: Ey xaloyiq, sizlar dushmanga uchrashishni orzu qilmanglar. Alloh taoladan omonlik tilanglar. Agar dushmanlar bilan uchrashib qolsanglar, urushda chidamliq bo'linglar. Bilinglarki, jannat qilishlarning soyasi ostidadir. Ondan payg'ambar alayhissalom azroq turib mundaq dedi: Ey kitob tushirguchi, bulutlarni uzdirguchi, ittifoqdosh qo'shinlarni mag'lub qilguchi Alloh, ularni mag'lub qilgin. Bizga ularga qarshi yordam bergin. Ka'b ibn Ahbarning mundaq deganligini rivoyat qilindi. Alloh taologa Qur'on o'qish va zikr qilishdan yaxshi ko'riladigan hech ish yo'q. Agar undaq bo'lmasa edi, Alloh insonlarni namoz o'qishga va jihad qilishga buyurmaydi. Qaramamsizlar, Alloh taolaning insonlarni jihad vaqtida zikr etishga buyurib mundaq dedi: Ey mu'minlar, mushriklardan bir jamoaga, ya'ni dushman qo'shiniga uchrashgan chaqinglarda sabatliq ko'rsatinglar. Muvaffaqiyat qozonishinglar uchun Allohni ko'p yod etinglar. Dushman bilan yuzma-yuz turganda temkin turishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo mujohidlarni dushman bilan uchrashganda mazmut turishga, ular bilan ilishganda chidamli bo'lishga, qochmaslikka, chekinmaslikka va qo'rqinchaqlik qilmaslikka, ana shu holatda Alloh taoloni yod etishga, uni unutilib qolmaslikka, balki Alloh taoladan yordam tilashga, shu ahvollarda Alloh taolo va uning payg'ambariga itoat qilishga, Alloh taolo buyurgan ishlarni qilishga, to'sgan ishlarni yenishga, o'zaro ixtilof tug'dirmaslikka buyurdi. Agar ular o'zaro ixtilof qilishsa, bu ixtilof ularning yangilishiga va mag'lub bo'lishiga sabab bo'ladi. Kuch-quvvatinglar ketib qoladi. Ya'ni kuchinglar, birlikinglar va dushmanlarga qarshi bo'lgan jur'atinglar ketib qoladi. Sabr qilinglar. Alloh haqiqatan sabr qiluvchilar bilan birgadir. Sahaba radhiyallohu anhumlarning urushda botirlik ko'rsatishida, Alloh va uning payg'ambari buyurgan narsalarni qilishida, Alloh ko'rsatgan ko'rsatmalarni ching tutishida elishqa tegishli ulgular bordir. Bu isl xislatlardan ulardan ilgari o'tgan ummatlardan hech odamga nisb bo'lmadi. Ulardan keyin kelganlardan hech kimga nisb bo'lmaydi. Ular haqiqatan payg'ambar alayhissalomning barakati va u buyurgan ishlarga itoat qilish bilan nihoyat qisqa muddat ichida nurg'un insonlarning dillarini, sharq va g'arbdagi nurg'un ellarni fatih qildi. Ularning soni boshqa ellardagi dushman askarlarining soniga nisbatan nihoyat oz turliq. Ular Rum, ayni vaqtdagi Sharqiy Rum imperiyasi, Paris Iran imperiyasi, Turk O'rta Osiyo yurtlari, Saqaliba imperiyasi, ayni zamonda Bulg'ariston bilan Istanbul oralig'idagi joylarni o'z ichiga olib qurilgan imperiya. Barbar, ya'ni G'arbiy Shimoliy Afrikadagi xalqlar yurtlari, Habashiston, hozirgi Etiopiya, Sudan, Qibt, hozirgi Misr qatorliq ellarni va uningdan boshqa nurg'unlagan ellarni tez muddat ichida fatih qildi va ularning hammasini bo'ysundirdi. Natijada Alloh taolaning kalimasi ustunlik erishdi va uning dini boshqa dinlar ustidan g'alaba qildi. 30 yilga yetmagan qisqa muddat ichida islom davlati sharqdan g'arbga kengaydi. Alloh ulardan rozi bo'lsin va ularning hammasini rozi qilsin. Bizni ularning qatorida mashargohga yig'sin. Alloh haqiqatan nihoyat sehidir va bandalarining tiligini berguchidir.
Bismillahirrahmanirrahim. Yurtlaridan cho'ngchilik va riya bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshash bo'lmanglar. Ular kishilarni Allohning yo'lidan to'sidi. Alloh ularning hamma ishlarini bilguchidir. O'z vaqtida shayton ularga qabih amallarini chiroyli ko'rsatib, hech qanday kishi sizlarni yengolmaydi. Men haqiqatan sizlarga madadkor degan edi. Ikki qo'shin uchrashgan chaqda shayton orqasiga chekindi va men sizlardan ada judaman. Sizlar ko'rmayotgan haqiqatni ko'rib turibman. Men Rasulullohdan qo'rqaman. Allohning azobi qattiqdir dedi. O'z vaqtida munofiqlar va dillarida kesli, ya'ni shek borlar bularni, ya'ni musulmonlarni ularning dini oldida, ya'ni dillarida kesli, ya'ni shek borlar bularni, ya'ni musulmonlarni ularning dini oldida, ya'ni musulmonlar o'z diniga mag'rur bo'lib, o'zlarini yengilmas deb gumon qilib, oz sonliq turuqliq ko'p sonliqlar bilan urushga chiqdi dedi. Kimki Allohga yo'lindikan, Alloh uningga albatta yordam beradi. Chunki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Anfal 47, 48, 49 oyat to'g'risida. Mushriklarning Badr urushiga chiqqan chaqdagi holati to'g'risida. Alloh taolo mo'min bandalarini Alloh yo'lida urush qilishga, ixlosmand bo'lishga, Alloh taoloni ko'p yod etishga buyurgandan keyin ularni yurtlaridan chiqishda cho'ngchilik, ya'ni haqni qabul qilmaslik va riyo bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshab qilishdan to'sdi. Mushriklar o'z-o'zidan faxrlangan va cho'ngchilik qilgan holda chiqqan edi. Abu Jahlga savdo karvoni sog'-salomat qutuldi. Sizlar qaytib kelinglar degan xabar yetkazilganda u, yo'q, Alloh taolaning nomiga qasamki, biz Badri suyidan ichib, to'galarni o'ltirib, aroqlarni ichmoqcha, naqsh usulchi bizga nag'ma-navo qilib bermoqcha, orqamizga qaytmaymiz. Shunda qilsak shu kundagi sholliq ishimiz arablar mangu eg'izdan tushirmaydigan dostonga aylandi dedi. Ish uning dal aksicha bo'ldi. Chunki ular Badri suyining yeniga o'zlarining o'lim taqdiri qilingan o'rniga keldi. Ularning jasadlari xorlangan, kamsitilgan va haqoratlangan holda Badri quduqlariga, ya'ni mangulik azob o'rni bo'lgan dozoqlarga tashlandi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Alloh ularning hamma ishlarini bilguchidir. Ya'ni ularning nima uchun va nima maqsadda kelganligini obdan biladi. Shunga ularni qattiq jazoladi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Qatada, Zakhak va Sudi qatorliqlar Alloh taolaning yurtlaridan cho'ngchilik va riyo bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshash bo'lmanglar degan oyati haqida mundaq deydi. Ular Badri urushi kuni payg'ambar alayhissalomga qarshi urush qilg'ili chiqqan mushriklardir. Muhammad ibn Ka'b mundaq deydi: Qurayshlar Makkadan Badriga chiqqanda naqsha usulchilarini va dob-dumboqlarini bilib chiqdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Yurtlaridan cho'ngchilik va riyo bilan chiqqan kishilar, ya'ni Quraysh mushriklariga o'xshash bo'lmanglar. Ular kishilarni Allohning yo'lidan to'sidi. Alloh ularning hamma ishlarini bilguchidir. Shayton ularga amallarini chiroyli ko'rsatganligi va ularni mag'rurlantirganligi to'g'risida. O'z vaqtida shayton ularga qabih amallarini chiroyli ko'rsatib, hech qanday kishi sizlarni yengolmaydi. Men haqiqatan sizlarga madadkor degan edi. La'nati shayton shu yomon niyatlarini ularga chiroyli ko'rsatib, sizlarni hech kim yengolmaydi deb xomxayol qilg'izdi. Va ularning Banu Bakr qabilasidan iborat dushmanlarining fursatdan foydalanib Makkaga hujum qilishga bo'lgan qo'rqinchisini Qurayshlardan ko'tarib o'tib, "Men sizlarning qo'shninglar" dedi. Bu shuning uchunki shayton Qurayshlarga Bani Mudlaj qabilasining boshlig'i Suraqa ibn Malikning surtida bo'lib ko'rindi. Suraqa Makka atrofidagi qabilalar orasida ko'z ko'ringan odam edi. Shayton Qurayshlarni ana shundoq oldidi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Shayton ularga yolg'on va'dalarni berdi va ularni xomxayolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi. Sura Nisa 120-oyat.
İbn Jurayj İbn Abbas radhiyallohu anhumaning tafsir bo'layotgan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni iblis shayton bayrog'ini ko'tarib askarlarini boshlab mushriklar bilan birga keldi va mushriklarning dillarida sizlarni bugun hech kim yengolmaydi, men haqiqatan sizlarning madadkoringlar degan ishonchni turg'izdi. Ular urushga kirganda shayton farishtalarning yordamiga kelganligini ko'rib orqasiga chekindi va shayton ularga yolg'on va'dalarni berdi va ularni xomxiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni iblis shayton askarlarini agashtirib, bayrog'ini ko'tarib Bani Mudlij qabilasidagi Suraqa ibn Malikning surtida bo'lib keldi. Shayton mushriklarga bugun sizlarni hech kim yengolmaydi, men sizlarning madadkoringlar dedi. Qo'shinlar safga turganda payg'ambar alayhissalom bir changal to'pi ilib mushriklarning yuzlariga qartib otdi. Ular orqasiga chekindi. Jibril alayhissalom iblisga qarab keldi. Iblis mushriklardan bir odamning qo'lini tutib turadi. Iblis Jibril alayhissalomni ko'rib, qo'lini darhol tortib orqasiga chekindi. Uning bilan askarlarimi birga chekindi. Heylaqa mushrik Suraqa, sen bizning madadkorimiz ekanligingni da'vat etding-ku dedi. Iblis, men haqiqatan sizlar ko'rmayotganini ko'rib turibman. Men Rasululloh Alloh taoladan qo'rqaman. Allah Taala'nın azabı qattiqdir dedi. Bu ahval o farishtalarni ko'rgan chaqda bo'lgan edi. Mushriklarning Badr urushiga tutgan pozitsiyasi to'g'risida o'z vaqtida shayton ularga qabih amallarini chiroyli ko'rsatib, hech qanday kishi sizlarni yengolmaydi, men haqiqatan sizlarga madadkor degan edi. Ikki qo'shin uchrashgan chaqda shayton uning orqasiga chekindi va men sizlardan ado judaman, sizlar ko'rmayotganini haqiqatan ko'rib turibman. Men Rasululloh Allohdan qo'rqaman, Allohning azobi qattiqdir dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. İki tarafning qo'shinlari bir-biriga yaqinlashgan chaqda Alloh musulmonlarni mushriklarning ko'ziga oz ko'rsatdi. Mushriklarni musulmonlarning ko'ziga oz ko'rsatdi. Mushriklar musulmonlarni ularning dini aldabdi dedi. Ular bu so'zni musulmonlarning soni ko'zlariga oz ko'ringanligi uchun qilgan edi. Ular musulmonlarni cho'qim yig'ib olmaymiz deb o'ylaydi va buningdan hech sheklanmaydi. Ondan Alloh taolo mundoq dedi: Kimki Allohga yo'lindikan, Alloh uningga albatta yordam beradi, chunki Alloh g'olibdir. Qatada mundoq deydi: Mushriklar mu'minlardan bir turkum kishilarning Alloh taolaning amr farmonlariga qattiq yopishganligini ko'rdi. Bizga bayon qilinishicha, Abu Jahl sarkashlik va tarsaliq yuzidan Alloh taolaning nomi bilan qasamki, musulmonlar bugundan keyin Alloh taolaga ibodat qilmaydi dedi. Amir Sha'bi mundoq deydi: Makka ahlidan bir turkum kishilar islom haqida so'zlashdi. Ondan ular mushriklar bilan Badrga chiqib, musulmonlarning sonining oz ekanligini ko'rganda, ularning dini aldabdi dedi. Kimki Allohga yo'lindikan, ya'ni Alloh taolaning kuchiga tayindikan, yo'lindikan, Alloh uningga albatta yordam berdi. Chunki Alloh g'olibdir. Ya'ni Alloh taolaga iltijo qilgan kishiga zulm qilmaydi. Chunki Alloh taolo g'olibdir, qudratlidir, buyuk podshohdir. Hikmat bilan ish qilg'ichidir. Hamma ishni o'z o'rniga qo'yg'ichidir. Yordamga haqli bo'lgan kishiga yordam beradi. Mag'lubiyatga haqli bo'lgan kishini mag'lub qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Farishtalar Badr urushida kofirlarning jonlarini ilayotganda ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'rgan bo'larding. Farishtalar ularga do'zaxning ko'ydirguchi azobini tetinglar dedi. Bu azob sizlarning qilmish jinoyatinglar tufaylidandir. Alloh bandalariga zulm qiluvchi emasdir. Sura Anfal 50-51 oyat to'g'risida. Farishtalar kofirlarning jonlarini ilayotganda ularni urg'anligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Ey Muhammad, agar sen farishtalarning kofirlarning jonlarini ilayotgan holatini o'z ko'zing bilan ko'rgan bo'lsang, albatta qattiq qo'rqinchli va yerginishlik bir holatni, ya'ni farishtalarning ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rgan bo'larding. Farishtalar ularga do'zaxning ko'ydirguchi azobni tetinglar deydi.
İbn Jurayj Mujahidning Badr urush kuni farishtalar ularning orqalariga, ya'ni sag'rinlariga urdi deganligini rivoyat qiladi. İbn Jurayj İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar musulmonlarga oldini qilib kelsa, farishtalar ularning yuzlariga qilich bilan uradi. Agar ular orqasiga chekinsa, farishtalar ularning orqasidan yetishib olib, ularning orqalariga uradi. Gerçi bu oyatning mazmuni Badr voqeasini o'z ichiga olgan bo'lsa-mu, lekin u hamma kofirlarga umumyuzlik qartilgandir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Farishtalar Badr urushida kofirlarning jonlarini ilayotganda, ularning yuzlariga va orqalariga urayotganligini ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'rgan bo'larding. Alloh taolo sura Muhammadda shunday bayon qildi. Yuqorida sura An'amda mundaq dedi: Ey Muhammad, zalimlarni sakratga tushgan vaqtlarida ko'rsang, albatta qo'rqinchli holini ko'rsan. Farishtalar, ya'ni azob farishtalari qo'llarini so'zib, sizlar jonlaringlarni chiqaringlar deydi. Sura An'am 93-oyatning bir qismi. Ya'ni agar ularning jonlarining chiqishi qiyinlashsa, shundaqla jonlari tanlaridan chiqqani unumasa, farishtalar Parvardigorining buyrug'i bilan ularni qo'llari bilan urib, ularning jonlarini majburiy oladi. Bu shuning uchunki farishtalar ularga Alloh taolaning azobi bilan g'azabini yetkazadi. Baroining hadisida mundaq bayon qilingan: Kafir sakratga tushganda Azroil ana shu qo'rqinchli holatda kelib, ey paskanijon, ateşlik shamolning, ziyoda haroratli qaynoq suvning va qora tutundan bo'lgan soyning azobiga chiqqan deydi. Ondan jon uning tenidan ayriladi. Farishtalar u jonni tandan xuddi ho'l yungdan ziq tortib chiqargandek qo'pollik bilan tortib chiqardi. U jonni tanning tomir va paylaridan yulib chiqardi. Shunga Alloh taolo farishtalarning kofirlarga mundaq deydiganligini xabar qiladi: Do'zaxning ko'ydirguchi azobini tetanglar. Bu azob sizlarning qilmish jinoyatinglar tufaylidandir. Shunga Alloh taolo farishtalarning kofirlarga mundaq deydiganligidan xabar berib qiladi: Do'zaxning ko'ydirguchi azobini tetanglar. Bu azob sizlarning qilmish jinoyatinglar tufaylidandir. Ya'ni sizlarga berilgan bu jazo sizlarning dunyodagi hayot chog'inglarda qilgan yomon ishinglar sababidandir. Alloh sizlarga shu qilmishinglar tufaylidan bu jazoni berdi. Alloh bandalariga zulm qiluvchi emasdir. Ya'ni Alloh bandalaridan hech kim zulm qilmaydi, balki hikmat va adolat bilan ish qiluvchidir. Alloh buyukdir, yuksakdir, ulug'dir, hamma nuqsonlardan pokdir, hammadan behojatdir va madihiga loyiqdir. Bu vaqtda Imom Muslim Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubasizki Alloh taolo mundaq deydi: Ey bandalarim, men haqiqatan o'zimga zulmni harom qildim. Uni sizlarning oranglardami harom qildim. O'z aro zulm qilishmanglar. Ey bandalarim, ana shu sizlarning amallaringlardir. Men uni sizlar uchun saqlab qo'ydim. Kimki yaxshilikqa erishsa, Alloh taologa hamd sano aytsin. Kimki yomonlikqa erishsa, u faqat o'ziga malomat qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Bu kofirlarning gunoh qilish odati Fir'avn jamoasi va ulardan burunqilarning odatiga o'xshaydi. Ular Allohning oyatlarini inkor qildi. Gunohlari tufaylidan Alloh ularni halok qildi. Alloh haqiqatan kuchlidir. Allohning azobi qattiqdir. Sura Anfal 52-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, biz seni payg'ambar qilib avazsak, seni inkor qilgan ana shu mushriklarning qilmishlari ulardan ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarning qilmishlariga o'xshaydi. Biz ularga o'xshash payg'ambarlarni inkor qilgan Fir'avn tavallarini bulardanmi ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan va Alloh taolaning oyatlarini inkor qilgan ummatlarni halok qilish odatimiz va shularga tutgan yo'limiz bo'yicha mushriklarni jazoladik. Gunohlari tufaylidan Alloh ularni halok qildi. Ya'ni Alloh taolo ularni g'olib va qudratli holatda turib halok qildi. Alloh haqiqatan kuchlidir. Allohning azobi qattiqdir. Ya'ni hech qanday g'olib kuch Alloh taoloni yengolmaydi va hech bir gunohkor Alloh taolaning azobidan qochib qutulmaydi. Bismillahirrohmanirrohim.
Bu ya'ni ularga nazil bo'lgan azob shuning uchunki biror qavm o'zlarining holatini kufri va gunoh bilan o'zgartmagicha Alloh ularga bergan ne'matini o'zgartib etmaydi. Alloh ularning so'zlarini anglab turuvchidir, qilmishlarini bilib turuvchidir. Ularning odati Fir'avn jamoasining va ulardan burunqilarning odatiga o'xshaydi-ki, ular Parvardigorining oyatlarini inkor qilgan edi. Gunohlari tufaylidan ularni halok qildik. Fir'avn jamoasini dengizga g'arq qildik. Ularning hammasi kufrliq va gunoh qilib, o'zlarini azobga duchor qilish bilan o'zlariga zulm qilg'ichi qavm bo'ldi. Sura Anfal 53-54-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining butunlay adil va hikmat bilan ish qilganligi uchun biror odam gunoh qilish tufaylidan o'ziga berilgan ne'matni o'zi o'zgartib etmasa, Alloh taolo uningga bergan ne'matni o'zgartib etmaydiganligini xabar qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: har qanday bir qavm o'zining holini o'zgartmagicha, ya'ni Allohning bergan ne'matlariga tuzkorlik qilib gunohlarga cho'mmagicha, Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni Alloh ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat hurmatni elib tashlamaydi. Alloh biror qavmni halok qilmoqchi yoki azoblamoqchi bo'lsa, uningga qarshi turg'ili bo'lmaydi. Ularga azobni dafi qildigan Allohdan boshqa egimi bo'lmaydi. Sura Ra'd 11-oyatning bir qismi. Ularning odati Fir'avn jamoasining va ulardan burunqilarning odatiga o'xshaydi-ki, ya'ni mushriklarning qilmishlari Fir'avn tavallari va ulardan burunqilarning qilmishlariga o'xshaydi. Ular Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganda, ularning shu gunohlari tufaylidan Alloh ularni halok qildi. Alloh ularga ato qilgan bog'i, bo'ston, buloq, ziroat, boylik va esil turalg'u joy qatorliqlar ne'matlarni va ular bahramand bo'layotgan mevalarni ulardan tortib oldi. Shunday qilish Alloh taolaning ularga zulm qilganligi emas, balki ularning o'zlariga o'zlari zulm qilg'ichi bo'lganligi uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning nazarida hayvonlarning eng yomoni kufrda chiqib turganlardirki, ular haqiqatan iymon etmaydi. Ey Muhammad, sen ularning orasidagi ma'lum kishilar bilan mushriklarga yordam bermasliklari ustida muahida tuzding. Ular bo'lsa har qitimda muahidasini buzdi. Ular Allohdan qo'rqmaydi. Agar urushda ular ustidan g'alaba qilsang, orqadagilarining qechishi va ibrat elishi uchun ularni qattiq jazolagin. Ya'ni ularni boshqalarga ibrat qilginki, ularning sen bilan urush qilishga darmoni qolmasin. Sura Anfal 55, 56, 57-oyat to'g'risida. Kufrlik qilgan va ahdini buzgan kofirlarni qattiq jazolash to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo yer yuzidagi hayvonning eng yomoni, Alloh taologa iymon etmaydigan, har zamon ahdi tuzsa ahdisida turmaydigan, ahdisini qasam bilan ta'kidlab turib, uni buzadigan kofirlar ekanligini xabar qiladi. Ular Allohdan qo'rqmaydi. Ya'ni ular qilgan gunohlarining hech qaysida Alloh taolodan qo'rqmaydi. Agar urushda ular ustidan g'alaba qilsang, orqadagilarining qechishi va ibrat elishi uchun ularni qattiq jazolagin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan Basri, Zakhok, Sudi, Ata Xurasani va Ibn Uyayna qatorliqlar mundaq dedi. Ya'ni ularning adabini toza bergin. Bu oyatning ma'nosi shuki, arab va boshqa millatlardan bo'lgan qolgan dushmanlarning qo'rqishi va ularga qattiq ibrat bo'lishi uchun bularni qirib tashlab qattiq jazolagin. Qechishi va ibrat elishi uchun degan oyatning haqida Sudi mundaq deydi. Ularning ahdini buzib, ondan ana shu oqibatga qilishidan hazar aylishi uchun ularni qattiq jazolagin. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen muahida tuzgan qavmdan xiyonat alomatlarini sezsang, muahidasini ularga ochiq yo'riqlik bilan tashlab bergin. Ya'ni sen bilan muahida tuzishgan qavmdan xiyonat shabsi ko'rilsa, ularga tuyuqsiz hujum qilmasdan muahidasining amaldan qolganligini oldi bilan ularga uqtirib qo'ygin. Alloh haqiqatan xoinlarni do'st tutmaydi. Sura Anfal 58-oyat to'g'risida. Ahdini ochiq oshkora bekor qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: agar sen muahida tuzgan qavmdan xiyonat alomatlarini sezsang,
Ya'ni sen ahdi tuzishgan qavmning bu ahdini buzmoqchi bo'lganligini sezsang, muahidasini ularga ochiq yo'riqlik bilan tashlab bergin. Ya'ni sening ularga dushman, ularning sana dushman ekanligini, aranglardagi ahdining ochiq yo'riqlik bilan bekor qilinganligini, sening va ularning bilib turishinglar uchun ularga ahdini bekor qilganligini uqtirib qo'ygin. Allah haqiqatan xoinlarni do'st tutmaydi. Ya'ni agar kofirlarning haqqiga xiyonat qilgan taqdirdimi Allah uni ham do'st tutmaydi. Imom Ahmad Salim ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya Rum ziminiga qarab yurish qildi. Uning bilan Rumlarning orasida ma'lum muddatlik ahdi bor edi. Bu ahdining muddati tugashiga yaqinlashganda u ularning ziminga yaqinlashishni ko'zlab shu yurishni qildi. Ahdining muddati tugashi bilan ularga hujum qilmoqchi bo'ldi. To'satdan uloqqa mingan bir odam chiqib, Alloh buyukdir, Alloh buyukdir. Ahdiga vafo qilish kerak, uning xiyonat qilmaslik kerak. Shak shubsizki payg'ambar alayhissalom kimki biror qavm bilan ahdi tuzsa, uning muddati tugaguncha uningga cho'qim amal qilsin yoki bu ahdining bekor qilinganligini ularga ochiq yo'riqlik bilan bildirib qo'ysin degan dedi. Shuning bilan bu so'z Muaviyaga yetib bordi. Muaviya orqasiga qaytib kelib, u peshqadam odamni surishti qilsa, u Amr ibn Anbasa raziyallohu anhu ekan. Bu hadisni Imom Abu Davud, Tayalisi, Tirmizi, Nasai va Ibn Hibban qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Badr urushida o'ldirilmay qolgan kofirlar qutulduq deb o'ylamsin. Ular Parvardigorning jazosidan haqiqatan qochib qutulolmaydi. Dushmanlaringlar bilan urush qilish uchun qo'linglardan kelishicha qurol kuchi jang eti tayyorlanglar. Buning bilan Allohning dushmanini, o'zinglarning dushmanlarini va ulardan boshqa dushmanlarni qo'rqitsizlar. Ularni sizlar tonimaysizlar, Alloh taniydi. Sizlarning Alloh yo'lida sarf qilganinglar mayli nima bo'lsin, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni bu savobdan hech narsa kamaytirilmaydi. Sura Anfal 59-60 oyat to'g'risida. Alloh taolaning dushmanlarni qo'rqitish uchun kuchining yetishicha tayyorlik qilishga buyurishi to'g'risida. Kofirlar qutuldiq deb o'ylamsin. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: "Ey Muhammad, fursat ketdi. Ularga kuchimiz yetmaydi deb o'ylamagan. Balki kofirlar bizning qudratimiz ostidadir va bizning changalimizdan qochib qutulolmaydi." Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Yomon ish qildiganlar bizdan, ya'ni azobimizdan qochib qutulolmaymiz deb o'ylaydi. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon." Sura Ankabut 4-oyat. Kofirlar ziminda Allohning azobidan qochib qutula oladi deb o'ylamagan. Ularning joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Nur 57-oyat. Kofirlarning pul-mol, obro'y, martaba izlash yusidan shaharlarda kezib yurishlari seni aldimisun. Bu ozg'in bahramon bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. U nima degan yomon to'shak? Sura Al-Imron 190-197-oyatlar. Ondan Alloh taolo kofirlar bilan urush qilish uchun kuchining yetishicha urush qurollarini tayyorlashga buyruq mundaq dedi: "Dushmanlaringlar bilan urush qilish uchun qo'linglardan kelishicha, ya'ni qanchalik kuchinglar yetsa, shunchalik qurol kuchi, jang eti tayyorlanglar." Imom Ahmad Uqba ibn Amirdan rivoyat qildiki, u men payg'ambar alayhissalomning munbar ustida turib, dushmanlaringlar bilan urush qilish uchun qo'linglardan kelishicha qurol kuchi, jang eti tayyorlanglar. Bilinglarki, o'q etib mashq qilish haqiqatan qurol kuchi tayyorlaganlikdir. Bilinglarki, o'q etib mashq qilish haqiqatan qurol kuchi tayyorlaganlikdir deganligini angladim. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Imom Malik Abu Hurayra raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Ot 3 turlik ish uchun beqiladi. Ot beqish bir odamga ajr elib keladi. Yana bir odamga hojatini qamdaydigan manfaat elib keladi. Yana bir odamga bo'lsa gunoh elib keladi. Ot beqib ajrga erishadigan odam etini Alloh yo'lida urush qilishga atab, uning arg'amchisini uzun qilib o'tloqqa yoki chimliqqa bog'lab qo'ydi. Ot arg'amchisi yetgan yergacha shu o'tloqqa yoki chimliqqa o'tilsa, buning bilan ot egasiga savob yozilib turdi. Agar ot arg'amchisini uzilib, do'ngdan do'ngga tepib yursa, uning chopgan izlari va tezaklari uchunmi ot egasiga savob yozilib turdi. Agar ot biror o'stangni endi o'tib, uningdan suv ichsa, ot egasi uni o'stang bo'yiga sug'urish uchun elib bormagan bo'lsa-mu, uning bilan ot egasiga savob yozilib turdi. Ana shularning hammasi ot egasiga ajr elib keladi.
Bir odam otni o'z hojatini qamdash va muhtojlikdan saqlanish uchun boqadi. U ot ustidagi Alloh taoloning haqqini unutib qolmay ado qiladi. Mushundoq qilish u odamga hojatini qamdaydigan manfaat olib keladi. Bir odam otni boshqalarga riyo qilish, faxrlanish, ko'z qilish uchun boqadi. Shuning asosan u ot o'z egasiga gunoh olib keladi. Sahobalar payg'ambar alayhissalomdan eshak to'g'riliq so'radi. Payg'ambar alayhissalom Alloh men u vaqtda butun mazmunni o'z ichiga olgan kimki zarrachilik yaxshi ish qildi ekan, uning mukofotini ko'rdi. Kimki zarrachilik yomon ish qildi ekan, uning jazosini tortadi. Sura Zalzala 7-8 oyatlar. Degan tangda siz bu oyatdan boshqa hech narsa nozil qilmadi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmed Abdullah ibn Mas'ud'dan Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ot 3 turlik ish uchun beqiladi. Bir ot marhamatlik Allah Taala uchun beqiladi. Yana bir ot shayton uchun beqiladi. Yana bir ot inson uchun beqiladi. Marhamatlik Allah uchun beqilgan ot Allah yo'lida jihad qilish uchun beqilgan otdir. Bu otning yem-qashki, tezligi, suydiki va boshqa Allah xohlagan hamma narsida ot boqquchiga ajr bordir. Şeytan uchun beqilgan ot qimor o'ynash uchun yoki pul tikib musobaqa silish uchun beqilgan otdir. Inson uchun beqilgan ot uning taychoqlaridan foydalanish uchun beqilgan otdir. Bu xil ot egisini muhtojlikdan saqlaydi. İmam Buxoriy Urva ibn Abu Jaid Bariqi Payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Otning ko'kulusiga qiyomat kunigacha ajr va g'animatdan iborat yaxshilik chekilgandir. Bunun bilan Allah'ın düşmanını, özanlarının düşmanlarını, yeni kafirlerini ve onlardan başka düşmanlarını korkutsizler. Mücahid onlardan başka düşmanlarını degen ayetten Beni Qureyza Yahudilerini közde tutuludu dedi. Sudi bu ayetten Parisler közde tutuludu dedi. Muqatil İbn Hayyan ve Abdurrahman İbn Zeyd qatarlıqlar onlardan münafıklar közde tutuludu dedi. Bu xil qarashni Allah Taala'nın bu ayeti ta'kidlaydi. Atrofinglarda Arabiylardan munofiqlar bor. Madina aholisidan munofiqda ching turganlar bor. Ulardan sen bilmaysan, biz bilamiz. Sura Baqara 261-oyat. Sura Tavba 101-oyatning bir qismi. Sizlarning Allohning yo'lida sarf qilganinglar mayli nimani bo'lsin, sizlarga uning savobi to'liq beriladi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni bu savobdan hech narsa kamaytirilmaydi. Yani sizler cihat yolunda nimani sarf qilsanglar, Allah sizlarga uning savobini to'liq beradi. Bu vaqt Allah Taala mundaq degan: Allohning yo'lida pul milini sarf qilganlarning sarf qilgan narsasi yerga terilib, 7 bashaq chiqargan, har boshqada 100 dan tutgan bir danga o'xshaydi. Allah xalqan bandisiga hassalar savob beradi. Allohning marhamati cheklik emas, kengdir. Allah mal sarf qiluvchining niyatini bilgichidir. Sura Baqara 261-oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Agar ular tinchlikqa moyil bo'lsa, senmi tinchlikqa moyil bo'lgin. Allohga tavakkul qilgin. Alloh ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Niyatlarini bilib turg'uchidir. Agar ular tayyorlik qilib olish uchun sulh bilan seni aldamoqchi bo'lsa, Alloh ularning sharridan shaksiz sana kifoya qilg'uchidir. Alloh seni o'zining yordami bilan va mu'minlar bilan kuchlantirdi. Alloh mu'minlarning dillarini birlashtirdi. Sen yer yüzidagi bütün boyliqni sarf qilibmi, ularning dillarini birlashtirolmayding. Lekin Alloh o'zining qudrat kamalisi bilan ularni inoq qildi. Shubhisizki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Anfal 61, 62, 63-oyat to'g'risida. Agar dushman tinchlikqa moyil bo'lgan taqdirda tinchlikqa moyil bo'lishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammed, sen ahdi tuzgan qavmda xiyonat alomatlarini sezsang, ahdini ularga ochiq yo'riqlik bilan tashlab bergin. Agar ular sana qarshi urush qilishni davron qilsa, sen va ularga qarshi urush qilgin. Agar ular tinchlikqa, ya'ni sulh tuzib tinchlik o'rnatishga moyil bo'lsa, sen va tinchlikqa moyil bo'lgin. Ya'ni sen va tinchlikqa moyil bo'lib, ularning bu talabini qabul qilgin. Şuna Hudaybiya sulhisi bo'lgan yili mushriklar sulh tuzib, o'zlari bilan payg'ambar alayhissalom orasidagi urushni 9 yil to'xtatishni talab qilganda, payg'ambar alayhissalom ularning bu talabini boshqa shartlari bilan qo'shib qabul qildi. Imom Ahmadning o'g'li Abdullah Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi.
Meningdan keyin ixtilof yoki cho'ng ishlar yuz beradi. Agar sen tinchlik o'rnatishga qodir bo'la olsang, shunda qilgin. Allohga tavakkul qilgin, ya'ni ular bilan sulh tuzib, Alloh taologa tavakkul qilgin. Alloh haqiqatan sana kifoya qilg'uchidir va yordam qilg'uchidir. Agar ular kuchlanib va urushga tayyorlik qilib uchun eli ishlatib, sen bilan sulh tuzmoqchi bo'lsa, Alloh ularning sharridan shaksiz sana kifoya qilg'uchidir. Allah Taala o'zining mu'minlarning dillarini birlashtirganlikdan iborat ne'matini eskartganligi to'g'risida Allah Taala Muhammad alayhissalomga ato qilgan uni muhojir va ansarlardan iborat mu'minlar bilan kuchlantirganlik ne'matini eslatib mundaq dedi. Allah seni o'zining yordami bilan va mu'minlar bilan kuchlantirdi. Allah mu'minlarning dillarini birlashtirdi. Ya'ni ularning dillarini sana iymon etishi, itoat qilishi, yordam qilishi va kuchlantirishi uchun birlashtirdi. Sen yer yuzidagi butun boyliqni sarf qilibmi, ularning dillarini birlashtira olmayding. Ya'ni ularning orasida uzunga so'zilgan dushmanlik va o'chmanlik bo'lganligi uchun ularning dillarini birlashtira olmayding. Ansariylar orasida jahiliyat davrida Avs bilan Hazraj qabilasi o'ttirisida nurg'un urushlar bo'lib o'tgan va uningga uzunga so'zilgan qabih ishlar yuz bergan edi. Oxiri Alloh iymonining nuri bilan bu ishlarni uzil kesil tugatdi. Allah Taala bu haqda mundaq deydi. Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar. Alloh dilinglarni birlashtirdi. Allohning ne'mati bilan o'zaro qarindosh bo'ldinglar. Sizlar do'zax cho'qurining girvikida edinglar. Alloh sizlarni islom orqali uningdan qutqizdi. Sizlarning hidoyat tepishinglar uchun Alloh oyatlarini sizlarga shundoq bayon qiladi. Sura Al-Imron 103-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qildi-ki, Payg'ambar alayhissalom Hunayn urushida qo'lga tushirgan g'animatlar haqida ansariylarga xitob qilib mundaq deydi. Ey ansariylar jamoasi, sizlar gumroh edinglar. Alloh men orqali sizlarni hidoyat qildi. Yo'qsul edinglar. Alloh men orqali sizlarni boy qildi. Chechalang'o edinglar. Alloh men orqali sizlarni birlashtirdi. Payg'ambar alayhissalom har bir so'zini qilganda ansariylar bu Alloh taolaning va uning payg'ambarining yaxshiligidir deyishdi. Lekin Alloh o'zining qudrat kamilasi bilan ularni inoq qildi. Shubsizki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Ya'ni Alloh g'olib bo'lib, uningga tavakkul qilgan kishining umidini yerda qo'ymaydi. Ishlarini va hukmlarini hikmat bilan qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, yolg'iz Alloh sana va sana ergashgan mu'minlarga kifoya qilg'uchidir. Ey payg'ambar, mu'minlarni mushriklar bilan urush qilishga rag'batlantirgin. Agar sizlarda chidamliq 20 odam bo'lsa, dushmandan 200 ni yengalaydi. Agar sizlarda chidamliq 100 odam bo'lgan bo'lsa, kofirdan 1000 ni yengalaydi. Chunki ular jahil qavm bo'lib, Allohning hikmatini tushunmaydi. Allah endi sizlarning yuraginglarni yeniklatdi. Sizlarning ajizliklaringizni bildi. Agar sizlarda chidamliq 100 odam bo'lgan bo'lsa, 200 dushman yengalaydi. Agar sizlarda chidamliq 1000 odam bo'lgan bo'lsa, Allohning izzati bilan 2000 dushmanni yengalaydi. Allah chidamliqlar bilan billidir. Sura Anfal 64, 65, 66-oyat to'g'risida. Urush qilishga qiziqtirish, sani oz musulmonlarning sani ko'p kofirlarning ustidan g'alaba qildiganligi bilan xush xabar berish to'g'risida. Bu oyatlarda Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni va mu'minlarni urush qilishga, dushmanlarning adabini berishga va ularga o'zlarini ko'rsatib qo'yishga qiziqtirdi. Agar mu'minlarning soni oz bo'lgan, dushmanlarning soni ko'p bo'lgan va ularga orqa-orqadan yordam kelib turgan taqdirdami, mu'minlarning dushmanlariga qarshi Alloh taolaning kifoya qildiganligini, ularga yordam berdiganligini va kuchlantirdiganligini xabar qiladi. Ey payg'ambar, mu'minlarni mushriklar bilan urush qilishga rag'batlantirgin. Ya'ni ularni urush qilishga qiziqtirgin va buyrug'in. Shunga payg'ambar alayhissalom ular saf tutib dushmanlarga hujum boshlash oldida ularni urush qilishga qiziqtirdi. Badr urushida mushriklarning soni ko'p, sarxil qurollar bilan qurollanib kelgan chaqda payg'ambar alayhissalom sahobalarga "Kangliki osmon va zaminda kelgan jannat tarafga yuringlar" dedi.
Umayr ibn Hammam jannatning kengligi osmon va zaminning kengligida kelindi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha deb javob berdi. O pah dedi. Payg'ambar alayhissalom sening pah deyishingga nima turtki bo'ldi dedi. O shu jannatning egillaridan biri bo'lishini umid qilishini turtki bo'ldi dedi. Payg'ambar alayhissalom sen haqiqatan shu jannatning egillaridansan dedi. O odam ozroq oldirroq o'tib qilishning g'ilfini sundirib tashladi va xaltasidan xorma chiqarib yeyishga boshladi. Ondan qo'lida qolgan xormalarni tashlab o'tib, agar men bu xormalarni yeb tugatguncha yashasam, u men uchun albatta uzun bir hayotlikdir dedi. Ondan dushmanning sepiga bosib kirib, toki shahid bo'lib ketguncha urushdi. Alloh uningdan rozi bo'lsin. Allah Taala müminlerge xush xabar berib mundaq deydi. Agar sizlarda chidamliq 20 odam bo'ladigan bo'lsa, dushmandan 2ni yangalaydi. Har bir odam kofirdan 10ni yangalaydi. Ondan u oyatdagi buyruq hukmi amaldan qoldirilib, uning xush bishorat hukmi davom qildirildi. Abdullah ibn Mubarak Ikrama ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mazkur oyat nozil bo'lganda musulmonlarga Alloh taolaning bir musulmonning 10 kofirga uchrashgandimi qochmasligini faraz qilishi og'ir tuyuldi. Ondan yengillatgan hukm nozil qilindi. Alloh taolo mundaq dedi. Alloh endi sizlarning yukonglarni yeniklatdi. Sizlarning acizliqlarni bildi. Agar sizlarda chidamliq 100 odam bo'ladigan bo'lsa, 200 dushmanni yangalaydi. Agar sizlarda chidamliq 1000 odam bo'ladigan bo'lsa, Allohning izni bilan 2000 dushmanni yangalaydi. Ya'ni Alloh ularning yuklarini yengillatdi. Ularning yuklarini yengiltilgan miqdorda chidamchanlikmi kamaytirilmadi. Chidamchanlikmi kamaymadi. Ularning yuklari yengilletilgan miqdorda chidamchanlikmi kamaytildi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat nozil bo'lganda oyatning hukmi musulmonlarga og'ir keldi. Ular 20 musulmonning 200 kofir bilan 100 musulmonning 1000 kofir bilan urush qilishi nihoyatda tez deb his qilishdi. Shuning bilan Alloh taolo ulardan bu hukmni yengillatib, bu oyatni yana bir oyat bilan amaldan qoldirib mundaq dedi. Alloh endi sizlarning yukonglarni yeniklatdi. Sizlarning ojizliklaringizni bildi. Shundan keyin agar musulmonlar o'zlarining soni dushmanning sonining yarmiga teng qilsa, ularning dushmandan qo'rqib ketishini durust emas deb qaraydi. Agar musulmonlarning soni dushmanlarning sonining yarmidan oz bo'lsa, musulmonlarning ularga qarshi urush qilish vojib emas. Ularning dushmanlar bilan uchrashib qilishidan saqlanishi durustdir. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarga zaminda dushmanni ko'proq o'ldirmay turib, ya'ni mushriklikning hayvasini yo'qotib, islomga quvvat bermay turib, asrlardan fidya elish loyiq emas edi. Ey mu'minlar, sizlar fidya elish bilan dunyo manfaatini ko'zlaysizlar. Alloh sizlarga oxiratni, ya'ni oxiratning savobini tilaydi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Allohning ochiq cheklanmagan ishni qilganlarni jazolamaslik degan hukmi azlisi bo'lmasa edi, asrlardan fidya olganliginglar uchun albatta zo'r azobga duchor bo'lardinglar. Ey jihad qiluvchilar jamoasi, g'animat olgan narsanglarni halol va pok bilib yanglar. Allohning amriga muxolifatchilik qilishdan qo'rqinglar. Alloh haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, bandalariga mehribondir. Sura Anfal 67, 68, 69-oyat to'g'risida. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Badr urushida qo'lga tushgan asirlar haqida sahobalarga maslahat silib, Alloh haqiqatan sizlarni ularning asir elish imkoniyatiga ega qildi dedi. Umar ibn Xattob o'rnidan turib, ey Allohning payg'ambari, ularning gadillariga chopqin dedi. Payg'ambar alayhissalom uningdan yuz o'rib keldi. Payg'ambar alayhissalom bir ozdan keyin so'zini takrorlab, qarindoshlar, Alloh haqiqatan sizlarni ularni asir elish imkoniyatiga ega qildi. Ular texi tunugulla sizlarning qarindoshlaringlar edi dedi. Umar o'rnidan turib, ey Allohning payg'ambari, ularning gadallariga chopqin dedi.
Payg'ambar alayhissalom undan yuz o'rdi. Payg'ambar alayhissalom yana bir ozdan keyin sahobalarga ayliq so'zni yana bir qatim takrorladi. Shuning bilan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu o'rnidan turib, "Ey Allohning payg'ambari, qarshimizga ularni afv qilishni va ulardan fidya qabul qilishni xohlaygandek qilsan" dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni anglagandan keyin uning chiroyidagi qayg'u alomatlari ko'tarilib ketdi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularni Alloh afv qilib, ulardan fidya qabul qildi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh bu oyatni nozil qildi. Allohning ochiq cheklanmagan ishni qilganlarni jazolamaslik degan hukmi azilsi bo'lmasa edi, asrlardan fidya olganliklarinlar uchun albatta zo'r azobga duchor bo'ladinglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohning ochiq cheklanmagan ishini qilganlarni jazolamaslik degan azilsi bo'lmasa edi, ya'ni shu Lavhul Mahfuzda g'animatlar va asrlar sizlarga halol deb yozilmasa edi, asrlardan fidya olganliklarinlar uchun albatta zo'r azobga duchor bo'ladinglar. Allah Taala mundoq deydi: "Ey jihad qilguvchilar jamoasi, g'animat olgan narsanglarni halol va pok bilib yanglar." Avfimu ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mushunga o'xshash deganligini rivoyat qilgan. Abu Hurayra ibn Mas'ud Said ibn Jubayr, Ata, Hasan Basri, Qatada va A'mash qatorliqlardan shunga o'xshash rivoyat qilindi. Allohning hukmi azilsi bo'lmasa edi degan oyatdan bu ummatga g'animatlarni halol qilish hukmi ko'zda tutiladi. Buning dalili Imom Buxoriy va Muslim Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning bu hadisidir. Menga mendan ilgirki payg'ambarlardan hech kimga berilmagan 5 narsa berildi. Mening dushmanlarimga bir oy yiroqdagi musofirdan qo'rqinch silish bilan yordam berildim. Ya'ni bir oy musofirlikka dushmanmo mendan qo'rqadi. Menga zaminning hammasi namoz o'qishga bo'ladigan masjid tuproqi tayammum qilish uchun pok qilib berildi. Menga g'animat halol qilindi. G'animatlar mendan ilgari hech kimga halol qilinmagan edi. Alloh menga qiyomat kuni shafaat qilish huquqi berildi. Har bir payg'ambar faqat o'zining qavmiga payg'ambar qilib avatildi. Men bo'lsam butkul insonlarga payg'ambar qilib avatildim. Imom Nasa'iy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. G'animatlar bizdan boshqa hech kimga halol qilinmagan edi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: "Ey jihad qiluvchilar jamoasi, g'animat olgan narsanglarni halol va pok bilib yanglar." Bu oyatga asosan sahobalar asrlardan fidya oldi. Imom Abu Davud ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Badr urushida asirga tushganlarning fidyasini jahiliyat davrining fidyasi bo'yicha 400 qilib bekitdi. Ko'p sondagi ulamolarning ko'z qarashicha asrlarning mushu hukm bo'yicha mundoq bir taraf qilinganligi bekitildi. Asrlar xalifaning bir tarafdan qo'yib Bani Qurayz qabilasidan asir tushganlar shundoq bir taraf qilindi. Agar xalif xolsa asirlardan fidya ilib qo'yib beriladi. Badr urushida asirga tushganlar shundoq bir taraf qilindi. Yoki asirlar musulmonlardan kofirlarning qo'liga tushib qolgan asirlar bilan almashtirildi. Payg'ambar alayhissalom Salima ibn Akva qabilasidan asirga tushgan bir ayol bilan uning qizini ularga qaytarib berib, u ikkisining o'rniga mushriklarning qo'ldagi ikki musulmon asirni almashtirib oldi. Agar xalif xolsa asirga tushganlarni qul qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, qo'linglardagi asirlarga aytqinki, agar Alloh dilinglarda iymon borligini bilsa, ya'ni dilinglarda iymon bo'lsa, Alloh uni biladi. Sizlarga o'zinglardan ilingan fidyadan yaxshiroq narsani beradi. Ilgirki gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Alloh tavba qilguvchilarni mag'firat qilguvchidir. Bandalariga mehribondir. Ey Muhammad,
Agar ular ya'ni mushu asrlar iymonni da'vo qilish orqali san xiyonat qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, undaqda ilgari ular kufri bilan ahdini buzish bilan Allohga xiyonat qilgan edi. Allah seni ularning ustidan g'olib qildi. Allah bo'lg'isi hamma ishni bilguchidir. O'z hikmati bo'yicha ish qilguchidir. Sura Anfal 70-71 oyat to'g'risida. Əsirga tushganlar yaxshilardan bo'lsa, ulardan elingan fidyaning o'rniga ularga uningdan yaxshi narsaning berildiganligiga qilingan va'da to'g'risida. Muhammad ibn Ishoq Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning Badr urushi bo'lgan kuni mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, men Hashim jamoatidan va boshqalardan bir turkum kishilarning bu urushga majburiy ilib chiqilganligini, ularning biz bilan urushni xohlamaydiganligini bildim. Hashim jamoati bir odam sizlardan biringlarga uchrab qolsa, uni o'ltirmanglar. Sizlardan kimki Abdumutallibni uchratib qolsa, uni o'ltirmanglar. U haqiqatan urushda majburiy ilib chiqilgan. Ondan Abu Huzayfa ibn Utba: biz otalarimiz, o'g'illarimiz, qarindoshlarimizni va urug'-tuqqanlarimizni o'ltirib, Abbosni o'ltirmamdoq. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, agar men uni uchratib qolsam, uni cho'qim qilich solman dedi. Bu so'z payg'ambar alayhisalom yetib bordi. Payg'ambar alayhisalom Umar ibn Xattobga: "Ey Abu Hafiz", ya'ni Hafsning otasi Umar mundaq deydi: Alloh taolaning nomi bilan qasamki, bu payg'ambar alayhisalomning meni bu xil usul bilan atagan tunji kunidir. Alloh taolo payg'ambarimizning tog'isining yuziga qilich chepilamdi dedi. Umar: "Ey Allohning payg'ambari, menga ruxsat qilgin, Abu Huzayfa ibn Utbaning kallasini olay." Allohning nomi bilan qasamki, u haqiqatan munofiq qildi dedi. Abu Huzayfa shunday keyin mundaq deydi: Allohning nomi bilan qasamki, degan hiliqi so'zimdan keyin xotirjam bo'la olmadim. O so'zimni davomli ensirab keldim. Alloh taolo meni shahidlik martabasiga yetkazib, o gunohimni kechirishini tiladim. Ya'ni Abu Huzayfa ibn Utba Yamama urushida shahid bo'lib ketdi. Alloh uningdan rozi bo'lsin. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi oxirlashib kechkirdi. Asrlar bog'lanib solib qo'yildi. Payg'ambar alayhissalom shu kechasi xil uzungacha uxlay olmadi. Sahobalar uningga: "Ey Allohning payg'ambari, sog'nim bo'ldi, texicha uxlamabsan-ku" dedi. Abbosni ansarilardan bir odam asir olgan edi. Payg'ambar alayhissalom tag'am Abbosning bog'liqlik azobidan engirganligini angladim. Uni qo'yib tanglar dedi. Ondan ingrash ovoz chiqmadi. Payg'ambar alayhissalom uxladi. Imom Buxoriy Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. İmam Buxoriy Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ansariylardan bir bo'lik odamlar payg'ambar alayhissalomdan ruxsat so'rab: "Ey Allohning payg'ambari, bizga ruxsat qilgin. Biz hamshirlarimizning o'g'li Abbosdan fidya olmayli" deydi. Payg'ambar alayhissalom: "Yo'q, Allohning nomi bilan qasamki, uningdan bir tangmi qoldirmay elinglar" dedi. Yunus ibn Bukayr Zuhriydan bir turkum kishilarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshlar payg'ambar alayhissalomga asir tushib qolganlarga fidya berish haqida odam avatdi. Har bir qavm o'zlaridan asirga tushib qolganlar uchun o'zlari rozi bo'lgan narsa bilan fidya berdi. Abbos: "Ey Allohning payg'ambari, men musulmon edim" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sening musulmon bo'lganligingni Alloh obdan biladi. Ish sening deganingdek bo'lsa, Alloh haqiqatan senga mukofot beradi. Ammo sening hozirgi tashqi ko'rinishing bizga qarshi chiqish bo'ldi. Sen o'zing uchun qarindishingning ikki o'g'li Navfal ibn Haris va Aqil ibn Abu Taliblar uchun sening ittifoqdoshing Banu Haris ibn Fihrining qarindishi Utba ibn Amir uchun fidya to'lagan dedi. O ey Allohning payg'ambari, menda unchalik pul mol yo'q dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sen Ummul Fazl bilan ko'mib qo'ygan pul mol qayerda? Sen Ummul Fazlga agar bu sababimda men biror musibat yetib qolsa, men ko'mib qo'ygan pul mol Fazl, Abdullah va Qusum qatorliqlarning bolalariga miros qolsin degan emasmidan" dedi. U Allohning nomi bilan qasamki, ey Allohning payg'ambari, men sening Allohning payg'ambari ekanligingni albatta bilaman. Bu ishni men
Ummu Fazldan boshqa hech kim bilmaydi. Ey Allohning payg'ambari, mendan ilingan fidya uchun belimdan 20 o'qiya. Bu o'qiya 119 gram oltinga to'g'ri keldi. Oltin hisoblab olgan dedi. Payg'ambar alayhissalom, Alloh taolo sendan ilib bergan bu narsa hech narsa emas dedi. Abbos o'zi uchun, qarinishining ikki o'g'li uchun va ittifoqdosh uchun fidya to'ladi. Shuning bilan Alloh taolo bu vaqtda: ey payg'ambar, qulingdagi asirlarga aytqinki, agar Alloh dilinglarda iymon borligini bilsa, ya'ni dilinglarda iymon bo'lsa, Alloh uni biladi. Sizlarga o'zinglardan ilingan fidyadan boshqa yaxshiroq narsa yo'q. Ilgirki gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Alloh tavba qiluvchilarni mag'firat qiluvchidir. Bandalariga mehribondir. Allah degan oyat nozil qildi. Abbos mundaq deydi: Alloh taolo menga 20 o'qiya oltinning o'rniga men islomga kirgandan keyin Alloh taolaning mag'firatini talab qilishim bilan birga har bir qulning qo'lida o'zlari ishlatgidek pul mil bor 20 qul ato qildi. Abu Bakr Bayhaqi Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning Bahraynda pul mol keldi. Bahrayndan pul mol keldi. Payg'ambar alayhissalom uni masjidimga to'kinglar dedi. Bu payg'ambar alayhissalomga keltirilgan mollar ichidagi eng ko'p mol edi. Payg'ambar alayhissalom unga nazar silib qo'ymay namozga chiqib ketdi. Namoz o'qib bo'lib, molning yiniga inib kelib o'ltirdi. Biror odamni ko'rsa unga bu moldan berdi. Shu chaqda Abbos kelib: "Ey Allohning payg'ambari, bu moldan menga bergan. Men haqiqatan o'zimga va o'qayliga fidya to'ladim" dedi. Payg'ambar alayhissalom unga olgan dedi. Ondan u chopiniga bu mollardan uchunlab usdi va ketmoqchi bo'lib uni ko'tardi. Uni ko'tarilmadi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom odamlarga buyurgan, uni men ko'tarib bersin dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. U amsa uni ustimga sen ilish bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. Ondan u chopiniga mollardan uchumlab usdi va ketmoqchi bo'lib uni ko'tardi. Uni ko'tarolmadi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom odamlarga buyurgan, uni men ko'tarish bersin dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. U amsa uni ustimga sen ilish bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. Shuning bilan bu moldan ozroq to'kib o'tib, ondan uni mo'risiga ilib yo'liga ravon bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom uning pul molga erishmanligidan ajablanib, u ko'zdan g'oyib bo'lguncha uni qarab turdi. Payg'ambar alayhissalom bu joydan bir darham 975 gram oltinga teng. Bir darham qolmag'ichilik midirlimidi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Ey Muhammad, agar ular yana mushu asrlar iymonni da'vo qilish orqali san xiyonat qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, undaqda ilgari ular kufri bilan ahdini buzish bilan Allohga xiyonat qilgan edi. Ya'ni Badr urushidan ilgari kufrlik qilish bilan xiyonat qilgan edi. Alloh seni ularning ustidan g'olib qildi. Ya'ni Badr urushi bo'lgan kuni Alloh taolo seni ularni asir elish imkoniyatiga ega qildi. Alloh bo'lg'usi hamma ishni bilguchi, o'z hikmati bo'yicha ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Iymon etganlar Allohni va Allohning payg'ambarini so'yish yuzidan yurtini tashlab hijrat qilgan, pul mollari va jonlari bilan Alloh yo'lida jihad qilganlar, ya'ni muhojirlar, yurtida muhojirlarga joy berganlar va yordam ko'rsatganlar, ya'ni ansorlar, ana shular albatta bir-biriga egidir. Ya'ni bir-biriga yordamchidir, bir-biriga mirosxo'rdir. Iymon etgan, ammo Madinaga hijrat qilmaganlar bilan sizlarning o'tiranglarda toki ular hijrat qilgan qadar o'zaro ega bo'lish, ya'ni yordamlashish, mirosxo'r bo'lish bo'lmaydi. Agar din ishida ular sizlardan yordam talab qilsa, ularning dushmani bilan sizlarning oranglarda kelishim bo'lmasa, ularga yordam berishinglar kerak. Alloh sizlarning qilayotgan ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Sura Anfal 72-oyat to'g'risida. Muhojirlar va ansorlarning bir-biriga ega bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarning turlarini bayon qilib, ularni muhojirlar va ansorlarga bo'ldi.
Muhacirlar yurtlarini va mol-mulklarini tashlab Alloh taologa va uning payg'ambariga yordam berish, Alloh taolaning dinini barpo qilish uchun hijrat qilib chiqqan mu'minlardir. Ular shu yo'lda mollarini va jonlarini fido qildi. Ansariylar Madinalik musulmonlar bo'lib, ular ayni vaqtda o'z turalg'u joylaridan muhojir qarindoshlariga o'rin berdi. Ularni mol-mulkka sherik qildi. Urushda ular bilan bir safda turib, Alloh va uning payg'ambariga yordam berdi. Ana shular albatta bir-biriga egidir. Ya'ni bir-biriga yordamchidir. Bir-biriga mirosxo'rdir. Ya'ni ular boshqalarga qaraganda bir-biriga yordam berishga eng haqli kishilardir. Shunga payg'ambar alayhissalom muhojirlar bilan ansarlardan har ikki odamni o'zaro bir-biri bilan qarindosh qilib qo'ydi. Shunga ular bu qarindoshlik bilan bir-biridan miros ilishda urug' tuqqanlarning oldida turadi. Ondan Alloh taolo miros haqidagi oyatlarni tushirib, bu hukmni amaldan qoldirdi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan hadis rivoyat qilgan. Imom Ahmad Jarir ibn Abdullah Bajali radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muhojirlar va ansariylar bir-biriga egidir. Quraysh qabilasidan asir ilinib, ondan qo'yib berilganlar va Saqif qabilasidan azod qilinganlar ta qiyomat kunigacha bir-biriga egidir. Qur'on Karimning nurg'un oyatlarida Alloh taolo va uning payg'ambari muhojirlar bilan ansariylarni maqtadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Hammadan ilgari iymon etgan muhojirlar va ansarlardan yaxshilik qilish bilan ularga ergashganlar, ya'ni tabiinlar va qiyomatgacha ularning yo'lida manganlardan Alloh rozi bo'ldi. Ularmo Allohdan mamnun bo'ldi. Sura Tavba 100-oyatning bir qismi. Allah haqiqatan payg'ambarning va uningga qiyinchilik paytida ergashgan muhojirlar va ansarlarning tavbasini qabul qildi. Sura Tavba 117-oyatning bir qismi. U g'animatning bir qismi diyoridan haydab chiqarilgan, mol-mulkidan ayrilgan faqir muhojirlarga xosdir. Ular Allohning fazlini va roziligini tilaydi. Allohga va uning payg'ambariga yordam berdi. Ana shular iymonda sodiq odamlardir. Ulardan, ya'ni muhojirlardan Madinada yerlik bo'lgan, iymoni kuchli bo'lganlar, ya'ni ansariylar yeniga hijrat qilib kelganlarni, ya'ni muhojirlarni do'st tutadi. Ularga berilgan narsalar uchun ishtorlik qilmaydi. Ular muhtoj turug'liq muhojirlarning manfaatini o'zlarining manfaatidan a'lo biladi. O'z nafsining bexilligidan saqlanganlar maqsadga erishguchilardir. Sura Hashr 8-9-oyatlar. Ya'ni ansariylar Alloh taolaning muhojirlarga ato qilgan hijrat qilish ortiqchiligiga hasad qilmaydi. Bu oyatlarning mazmunidan muhojirlarning darajasining ansariylarning darajasidan yuqori ekanligi ma'lumdir. Bu qarashga ulamolar hech ixtilof qilishmasdan birlikka kelgan. Iymon etib hijrat qilmaganlarga igdorchilikning bo'lmaydiganligi to'g'risida. Iymon etgan, ammo Madinaga hijrat qilmaganlar bilan sizlarning o'tiranglarda toki ular hijrat qilganga qadar o'zaro ega bo'lish, ya'ni yordamlashish, mirosxo'r bo'lish bo'lmaydi. Bu 3-darajalik mu'minlardir. Ular iymon etgan, Madinaga hijrat qilmagan, balki o'z yurtlarida turavergan mu'minlardir. Ana shular urushga qatnashmaguncha ularga g'animatlardan nasiba berilmaydi. Va g'animatning 5/1dan beriladigan nasibi berilmaydi. Imom Ahmad Burayda ibn Hasib Aslami radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir odamni qo'shinga boshliq qilib urushga avazsa, uningga o'zining xususiy ishlarida Alloh taologa taqvodorlik qilishga, o'zi bilan birga bo'lgan musulmonlarga yaxshilik qilishga tavsiya qilib mundoq deydi: Alloh taolaning ismi bilan Alloh yo'lida jihad qilgin. Allohga kafir bo'lganlar bilan urushqin. Agar mushriklardan bo'lgan dushmanlarga uchratsang, ularni 3 turlik ishga chaqirgin. Ular u 3 turlik ishning qaysini qabul qilsa, senmi ulardan shuni qabul qilgin va ularga tajovuz qilmagin. Ularni islomga chaqirgin. Agar ular islomni qabul qilsa, senmi ularning islomni qabul
islomini qabul qilgin va ularga tegmagin. Andin ularni o'z yurtlaridan muhojirlar yurtlariga ko'chib kelishiga chaqirgin. Ularga shuni bildirib qo'yginki, agar ular ko'chib kelsa, muhojirlar bahramand bo'lgan manfaatlardan tang bahramand bo'ladi. Muhojirlarga kelgan ziyonni tang tortadi. Agar ular ko'chib kelgili unamay o'z yurtlarida qilishni ixtiyor qilsa, ularga bildirib qo'yginki, ularga sahrolik musulmonlarga o'xshash muomala qilindi. Ularning ustiga Alloh taolaning mu'minlar ustiga yurgiziladigan hukmi yurgiziladi. Ular musulmonlar bilan bir safda turib jihodga qatnashmoqcha, ularga urushsiz ilingan g'animatdan nasiba berilmaydi va urush bilan ilingan g'animatdanmi nasiba berilmaydi. Agar ular islomni qabul qilmasa, ularni jizya to'lashga chaqirgin. Ular jizya to'lashni qabul qilsa, senmi qabul qilgin va ularga tegmagin. Agar ular jizya to'lashni qabul qilmasa, Alloh taoladan yordam tilagin da ularga qarshi urush ochqin. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bu hadisga Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan mundaq bir ziyoda bo'lim bor. Agar din ishida ular sizlardan yordam talab qilsa, ularning dushmani bilan sizlarning oranglarda kelishim bo'lmasa, ularga yordam berishinglar kerak. Alloh taolo mundaq deydi: Hijrat qilmagan ana shu sahrolik musulmonlar mening dinim yo'lida urush qilish uchun dushmanlariga qarshi sizlardan yordam tilasa, sizlar ularga yordam berishinglar kerak. Agar ularning dushmani bilan sizlarning oranglarda kelishim bor qavmga qarshi ular sizlardan yordam talab qilsa, ularga yordam qilamiz deb sizlar bilan kelishim tuzgan kishilarning kelishimini buzmanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlarning bir-biriga ega bo'lganligi, ularning musulmonlarga egdorchilik qila olmaydiganligi to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar yordamda va marasda bir-biriga egidir. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalayimqanchilik tug'iladi. Sura Anfal 73-oyat to'g'risida. Kafirlarning bir-biriga ega bo'lganligi, ularning musulmonlarga egdorchilik qila olmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarning o'zaro bir-biriga ega bo'lganligini bayon qilgandan keyin ular bilan kafirlarning orasidagi mirosxo'r bo'lish, o'zaro yordam qilish qatorliq egdorchilik qilish munosabatini uzib tashladi. Imom Hakim Usama radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ikki xil dindikilar bir-biriga mirosxo'rlik qila olmaydi. Musulmon kafirga, kafir musulmonga mirosxo'rlik qila olmaydi. Andin payg'ambar alayhissalom kafirlar yordamda va marasda bir-biriga egidir. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalayimqanchilik tug'iladi degan oyatni o'qidi. Imom Buxoriy va Muslim Usama ibn Zayd radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musulmon kafirga, kafir musulmonga mirosxo'rlik qila olmaydi. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalayimqanchilik tug'iladi. Ya'ni mushriklardan yiroqlashib, mu'minlarni do'st tutmasanglar, insonlar orasida fitna tug'iladi. Bu haq bilan nahaqning aralashib ketishi, mu'minning kafirni do'st tutishi qatorliqlardan iboratdir. Shundaq bo'lganda insonlar orasida keng tarqalgan va uzun so'zilgan qalayimqanchilik tug'iladi. Bismillahirrohmanirrohim. Iymon etganlar, Madinaga hijrat qilganlar, Allohning yo'lida jihad qilganlar, yurtida muhojirlarga joy berganlar va yordam ko'rsatganlar, ya'ni ansarilar, ana shular haqiqiy mu'minlardir. Ularning gunohi mag'firat qilindi. Ular jannatda esil rizqqa ega bo'ladi. Keyin iymon etib Madinaga hijrat qilganlar va sizlar bilan birga jihad qilganlar sizlardan sanaladi. Allohning hukmida urug' tuqqanlar bir-biriga mirosxo'r bo'lishga yotlardan eng haqliqdir. Shubhisizki, Alloh har shayni bilib turuvchidir. Sura Anfal 74-75 oyat to'g'risida. Haqiqiy mu'minlar to'g'risida.
Alloh taolo mo'minlarning dunyodagi hukmini bayon qilgandan keyin ulug'lar ularning oxiratdagi hukmini bayon qildi va ularning haqiqiy iymon egalari ekanligini xabar qildi. Bu haqda bu suraning beshida to'xtalib o'tgan edik. Alloh subhanahu va taolo kelgusida ularni agar ularning gunohlari bo'lgan taqdirda mag'firat qilish va kechirim qilish orqali esil rizq bilan mukofotlaydi. Bu esil rizq uzilib qolmaydigan, tugab qolmaydigan va ularning turlari xilma-xil va bir-biridan chiroyli bo'lganligi uchun kishi zerikib qolmaydigan mangulik, pok va mo'l rizqlardan iboratdir. Ondan Alloh taolo dunyoda ularning haqiqiy iymoniga va yaxshi amallariga ergashganlarning oxiratda shular bilan birga bo'lganligini bayon qilib mundoq dedi. Hammadan ilgari iymon etgan muhojirlar va ansarlardan yaxshilik qilish bilan ularga ergashganlar, ya'ni tabiinlar va qiyomatgacha ularning yo'lida manganlardan Alloh rozi bo'ldi. Ularmi Allohdan mamnun bo'ldi. Allah ularga ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarni tayyorladi. Ular jannatda mangu qoladi. Bu cho'ng baxtdir. Sura Tavba 100-oyat. Ulardan keyin kelganlar Parvardigorimiz bizga va bizdan ilgari iymon etgan qarindoshlarimizga mag'firat qilgin. Dillarimizda mu'minlarga qarshi dushmanlik paydo qilmagan. Parvardigorimiz sen nihoyat mag'firat qilguvchisan, mehribonsan deydi. Sura Hashr 10-oyat. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Inson o'zi yaxshi ko'rgan odamni bilan birga bo'ladi. Imom Tabarani payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki biror qavmni yaxshi ko'rsa, u shularning qatoridan bo'ladi. Yana bir rivoyatda u mashargohda shular bilan birga to'plandi deyilgan. Urug' tuqqanlarning bir-biriga mirosxo'rlik qilganligi to'g'risida. Allohning hukmida urug' tuqqanlar bir-biriga mirosxo'r bo'lishga yotlardan eng haqliqdir. Miros ilmi olimlari Alloh taolaning urug' tuqqanlar degan oyati miros tegmaydiganlar, lekin yot emas tuqqanlarga xos deb qaradi. Balki u olimlar onaning hamshirasi, onaning qarindishi, cho'ng onasi, qizlarining bolalari, qiz qarindoshlarining bolalari va shuningga o'xshagan mirosxo'r tuqqanlarni bevosita qilgan asosda miros tegmaydigan, lekin yot emas tuqqanlar mirosxo'rlik qilsa bo'ladi deb qaradi. U olimlarning ba'zilari bu oyatni dalil qilib ko'rsatdi va bu masalaga qarta ochiq fikrda bo'ldi. Bu oyatning hukmi ular degandek mazkur kishilarga xos emas, balki bu oyatning hukmi barliq urug' tuqqanlarni umumyuzlik o'z ichiga oladi. Bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujohid, Ikrama, Hasan, Qatoda va bir qancha kishilar alohida turib, bu oyatning ittifoqdoshlik va o'rnatilgan qarindoshlik bilan elib beriladigan mirosxo'rlik hukmini amaldan qoldirdi deb ta'kidladi. Buning asosan urug' tuqqan degan so'z xos ismlarni o'z ichiga oladi. Kim urug' tuqqanlarga mirosxo'rlik qilolmasa, uning dalil paketini o'ttirga qo'yib, o'zining mirosini talab qilsin. Buning eng kuchli dalili payg'ambar alayhissalomning bunu hadisidir. Shak shubasizki, Alloh taolo har bir haq egasiga uning haqqini to'liq berdi. Mirosxo'rlik qilgan kishi uchun hech qanday vasiyat qoldira olmaydi. Vasiyat qilishning hojati yo'q, chunki qilgan vasiyati shariat qonuni bo'yicha tegadigan mirosga to'g'ri kelmasa, u vasiyat inobatsiz bo'ladi. Olimlar mundoq deydi: agar bir kishi haq egasi bo'lsa, uning uchun Alloh taolaning hukmida muayyan bekitilgan miros bor. Agar u haq egasi bo'lmagan taqdirda, u mirosxo'rmi bo'lolmaydi. Alloh taolo haqiqatni obdan bilguchidir. Jami hamd sano va madiyalar Alloh taologa xosdir. Biz barliq ishlarimizda Alloh taologa tavakkul qilamiz. U bizga kifoya qilguchidir. Alloh taolo nima degan yaxshi himoya qilguchi, ha? Shuning bilan sura Anfalning tafsiri tugadi. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Madinada nazil bo'lgan 129-oyat. Sura Tavba. Bu
Allah va uning payg'ambarining sizlar bilan muohida tuzishgan mushriklarga qaratgan ada juda bo'lish, ya'ni muohidini bekor qilish e'lonidir. Ey mushriklar, yer yuzida xohlaganinglarcha 4 oy yuringlar. Bilinglarki, sizlar Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Bilinglarki, Alloh kofirlarni xor qilg'uchidir. Sura Tavba 1-2 oyat to'g'risida. Bu suraning beshida Bismillahirrohmanirrohimning yozilmaganligi to'g'risida. Bu sura payg'ambar alayhissalomga oxirida nazil bo'lgan suralarning biridir. Bu haqda Imom Buxoriy Bara radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Eng oxirida ey Muhammad, senden ota-onasi, bolasi yo'q meyitning mirasi to'g'riliq fatvo so'rashidi. Sura Nisa 176-oyatning bir qismi. Degan oyat tushdi. Eng oxirida sura Tavba tushdi. Bu sura Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlanmadi. Chunki sahobalar Xalifa Osmon radhiyallohu anhu ning Qur'onida Xalifa Osmon tunji bo'lib Qur'on Karimning shivirlarini birlikka keltirib, bir necha xil nusxa qilib tarqatgan. Bu suraning beshiga Bismillahirrohmanirrohim ni yozmagan, balki ular Xalifa Osmon ibn Affon radhiyallohu anhu ga ergashgan asosda shunday qilgan. Bu suraning bosh tarafi payg'ambar alayhissalomga u Tabuk g'azatidan qaytib kelib, hajga berishni niyat qilgan chaqda nazil bo'ldi. Payg'ambar alayhissalomga mushriklarning bu yil haj mavsumida o'zlarining Baytullohni qip-yalang'och tavob qilish odati bo'yicha haj qilg'ili kelganligi bildirildi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ular bilan aralashib haj qilishni yoqtirmay, bu yil Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni kishilarga haj faoliyatlarini o'rgatish, mushriklarga bu yildan keyin haj qilmaslikni uqtirish va kishilar orasida bu Alloh va uning payg'ambarining sizlar bilan muohida tuzishgan mushriklarga qaratgan ado juda bo'lish, ya'ni muohidini bekor qilish e'lonidir deb jakarlashi uchun haj qiluvchilarga boshliq qilib avatidi. Abu Bakr yo'lga chiqib bo'lgandan keyin uning orqasidan Ali ibn Abu Talibni payg'ambar alayhissalomning tuqqani bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalom o'zining xabarini yetkazishga avatidi. Bu haqda keyin tafsiliy to'xtalamiz. Mushriklarga ado juda bo'lganligini e'lon qilish to'g'risida. Bu Alloh va uning payg'ambarining sizlar bilan muohida tuzishgan mushriklarga qaratgan ado juda bo'lish, ya'ni muohidini bekor qilish e'lonidir. Ey mushriklar, yer yuzida xohlaganinglarcha 4 oy yuringlar. Bu oyat muayyan vaqt belgilamay mutlaq ahd tuzishgan yoki 4 oydan oz ahd tuzishganlarga qartildi. Chunki 4 oydan oz tuzilgan ahdining vaqti bu 4 oy ichida tugab bo'ladi. Ammo muayyan vaqt belgilanib tuzishgan ahdining vaqti to'shqichilik kuchga ega bo'ladi. Chunki Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: ular bilan tuzgan bu muohidaga uning vaqti to'shqanga qadar rioya qilinglar. Sura Tavba 4-oyatning bir qismi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: kim payg'ambar alayhissalom bilan ahd tuzishgan bo'lsa, uning ahdisi vaqti tugagichilik kuchga egadir. Abu Musa Ash'ari, Madani, Muhammad ibn Ka'b Xurayzi va boshqalarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hijrining 9-yili haj mavsumida payg'ambar alayhissalom Abu Bakrni haj qiluvchilarga boshliq qilib avatidi. Uning orqasidan Ali ibn Abu Talibni sura Tavbaning 30 yoki 40-oyatini yetkazish uchun avatidi. Ali bu oyatlarni kishilarga o'qib berib, mushriklarga ularning yer yuzida xohlagancha 4 oy yurishiga vaqt belgilab berdi. Ali bu oyatlarni ularga Arafat kuni o'qib berdi. Ularga Zulhijja oyining qolgan 20 kunini, Muharram, Safar, Rabiul Avval oylarini va Rabiul Oxir oyining dastlabki 10 kunini muhlat qilib belgilab berdi. U bu oyatlarni ularga ularning turalg'u joylarida o'qib berdi va mundaq dedi: bizning bu yilimizdan keyin biror mushrikning haj qilishiga va Baytullohni yalang'och tavob qilishiga hargiz bo'lmaydi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Bismillahirrohmanirrohim. Bu cho'ng haj kunida Alloh va uning payg'ambari tarafidan kishilarga chiqarilgan e'londirki, Alloh va uning payg'ambari mushriklardan ado judadir.
Agar kufrdan tavba qilsanglar, bu sizlarga gumrohlikda ketaverishdan yaxshidir. Agar islomdan yuz o'risanglar, bilinglarki, Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Kafirlarga qattiq azob bilan bishorat bergin. Sura Tavba 4-oyatning bir qismi. Sura Tavba 3-oyat to'g'risida. Bu cho'ng haj kunida haj faoliyatining eng afzal, eng mashhur va kishilarga eng ko'p to'planadigan qurbonlik qilish kunida Alloh va uning payg'ambari tarafidan kishilarga chiqarilgan e'londirki, ya'ni kishilarga chiqarilgan e'lon va ogohlantirishki, Alloh va uning payg'ambari mushriklardan ado judodir. Ondan Alloh ularni tavba qilishga chaqirib mundoq deydi: Agar kufridan, ya'ni shirik va gumrohlikdan tavba qilsanglar, bu sizlarga gumrohlikda ketaverishdan yaxshidir. Agar islomdan yuz o'risanglar, bilinglarki, Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Balki Alloh sizlarni jazolashga qodirdir. Sizlar Allohning changilida, uning hukmronligi va idora qilish ostida sizlar. Kafirlarga qattiq azob bilan bishorat bergin. Ya'ni dunyoda xorliq bilan, oxiratda to'qmoqlar, taqoq va zanjirlar bilan azoblanadiganligidan xabar bergin. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Meni Abu Bakr radhiyallohu anhu shu hajda qurbonlik kuni Minoda bu yildan keyin hech bir mushrikning haj qilishiga va Baytullohni qiblangiz tavob qilishga bo'lmaydi deb jakarlovchilar qatorida avatdi. Umayd mundoq deydi: Ondan payg'ambar alayhissalom Ali ibn Abu Talibni Sura Tavbaning oyatlarini kishilar orasida e'lon qilishga buyurib, haj qiluvchilarning orqasidan yo'lga soldi. Abu Hurayra mundoq deydi: Qurbonlik kuni Ali biz bilan birlikda Minoda turayotganlarga Sura Tavbaning oyatlarini va bu yildan keyin mushriklarning haj qilishiga va Baytullohni qiblangiz tavob qilishga bo'lmaydi degan e'lonni jakarladi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Meni Abu Bakr qurbonlik kuni Minoda mushriklarning haj qilishiga, Baytullohni qiblangiz tavob qilishiga bo'lmaydi deb jakarlovchilar qatorida avatdi. Aytilishicha, kishilar bu kunni kichik haj kuni deb atagan. Bu oyat tushib bu kunni haj kuni deb ochiqlashtirgan. Abu Bakr kishilar orasida buningdan keyin mushriklarning haj qilishiga bo'lmaydiganligini uqtirdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom vidolashish hajini qilgan yil mushriklardan hech kim haj qila olmadi. Muhammad ibn Ishoq Abu Ja'far Muhammad ibn Alining mundoq deganligini rivoyat qildi. Sura Tavba payg'ambar alayhissalomga nazil bo'lganda, payg'ambar alayhissalom Abu Bakrga kishilarni haj qildirish uchun boshliq qilib tayinlab avatib bo'lgan edi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, biror odam avatib bu oyatlarning mazmunini Abu Bakrga yetkazsang bo'pti-kan" deyildi. Payg'ambar alayhissalom: "Mendan bu oyatlarni faqat mening oilamdan bir odam yetkazish kerak" dedi. Ondan Alini chaqirib uningga mundoq dedi: "Sen Sura Tavbaning 5-idagi bu oyatlar bilan yo'lga chiqqin. Qurbonlik kuni odamlar Minoga to'plangan chaqda ular orasida shak shubsizki kofir jannatga kirmaydi. Bu yildan keyin mushriklar haj qilmaydi. Baytullohni yalang'och tavob qilmaydi. Kimning payg'ambar alayhissalom bilan tuzgan ahdisi bo'lsa, uning bu ahdisi vaqti tuguncha kuchga egadir" deb jakarlagan. Ali radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning azba otliq tugisiga minib yo'lga chiqdi. U Abu Bakrga yo'l ustida yetishib oldi. Abu Bakr uni ko'rib: "Sen boshliq qilib tayinlab avatildingmi yoki biror ish bilan keldingmi?" dedi. Ali: "Bir ish bilan keldim" dedi. Ondan ular yo'lni davomlashtirdi. Abu Bakr kishilarni haj qildirdi. Shu yili arablar jahiliyat davridagi odati bo'yicha haj faoliyatlarini qildi. Qurbonlik kuni bo'lganda Ali ibn Abu Talib o'rnidan turib, kishilar orasida payg'ambar alayhissalomning: "Ey insonlar, shak shubsizki kofir jannatga kirmaydi. Bu yildan keyin mushriklar haj qilmaydi. Baytullohni yalang'och tavob qilmaydi. Kimning payg'ambar alayhissalom bilan tuzgan ahdisi bo'lsa, uning bu ahdisi vaqti tugugicha kuchga egadir" degan buyruqni jakarladi. Shu yildan keyin mushriklar haj qilolmadi.
Beytullahni qip-yalang'och tavob qilolmadi. Hajdan yenib Abu Bakr bilan Ali payg'ambar alayhissalomning yana qaytib keldi. Sura Tavbaning bu oyatlari muayyan vaqt belgilamay ahdi tuzgan va muayyan vaqt belgilab ahdi tuzgan mushriklar haqidagi hukmlarni o'z ichiga oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ammo mushriklar ichidagi sizlar bilan muahida tuzgan, muahidaga hech qanday xiloflik qilmagan, sizlarga qarshi hech qanday odamga yordam bermaganlarga kelsak, ular bilan tuzgan bu muahidaga uning vaqti to'shqanga qadar rioya qilinglar. Shubhisizki Alloh taqvodorlarni do'st tutadi. Sura Tavba 4-oyat to'g'risida. Ahdi tuzib uningga xiloflik qilmagan kishining ahdisining muddati tugagicha kuchga ega bo'lganligi to'g'risida. Bu oyatning hukmi muayyan vaqt belgilanmasdan mutlaq ahdi tuzgan kishilarga berilgan 4 oylik muddat hukmdan ayrim hukmdir. Mutlaq ahdi tuzganlar 4 oy ichida jinini qutqizish uchun o'zlari xohlagan yerga ketsa bo'ladi. Lekin muayyan vaqt belgilab tuzganlarning ahdisi uning vaqti tugagicha kuchga egadir. Yuqorida payg'ambar alayhissalomning kimning payg'ambar alayhissalom bilan muayyan vaqt belgilab tuzgan ahdisi bo'lsa, uning vaqti tugagicha kuchga egadir degan hadislari bayon qilindi. Bu ahdi tuzgan kishilarning ahdiga xiloflik qilmasligi, musulmonlarga qarshi boshqalar bilan birlashib harakat qilmaslik shart qilingan asosda kuchga egadir. Mana shunday ahdiga uning vaqti tugagicha to'liq rioya qilindi va amal qilindi. Şuna Allah Taala ahdiga vafo qilishga rag'batlantirib mundaq dedi. Allah taqvodorlarni, ya'ni ahdiga vafo qilganlarni do'st tutadi. Sura Tavba. Bismillahirrohmanirrohim. Urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda mushriklarni qayerda uchrasanglar, shu yerda o'ltiringlar. Asirga ilinglar, qo'rshanglar. Ularning o'tadigan yo'llarini kuzatib turinglar. Agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa, zakot bersa, ularni qo'yib beringlar. Shubhisizki Alloh tavba qilguvchilarga mag'firat qilguvchidir, rahim qilguvchidir. Sura Tavba 5-oyat to'g'risida. Mushriklarni uchratgan yerda o'ltirishga buyurganlik to'g'risida. Mujahid, Amir ibn Shuayb, Muhammad ibn Ishoq, Qatada, Sudi va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar bu oyatda tilga ilingan 4 oydan Alloh taolaning ey mushriklar, yer yuzida xohlaganinglarcha 4 oy yuringlar degan oyatidagi yer yuzida erkin yurishni ko'rsatgan 4 oy ko'zda tutiladi dedi. Urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda, ya'ni biz sizlarga mushriklarga qarshi urush qilishni harom qilgan va ularga xohlagan yerga ketaverishni belgilab bergan 4 oy tugisa, mushriklarni qayerda, ya'ni zaminning narida uchrasanglar, shu yerda o'ltiringlar. Bu oyatning hukmi umumiy oylarni ko'rsatadi. Urush harom qilingan oylar bo'lsa, Alloh taolaning toki ular o'zlari urush ochmoqcha Masjidi Harom atrofida ular bilan urush qilmanglar. Agar ular Masjidi Harom atrofida o'zlari urush ochsa, ularni o'ltiraveringlar. Sura Baqara 191-oyatning bir qismi degan oyatida ko'rsatildi. Asirga ilinglar, ya'ni agar ularni o'ltirishni xohlasanglar o'ltiringlar. Asir elishni xohlasanglar asir ilinglar. Qo'rshanglar, ularning o'tadigan yo'llarini kuzatib turinglar. Ya'ni ularni faqat uchirtish bilan cheklanib qolmasdan, balki ularning yurtlarida va sepillarida qo'rshashga tirishinglar. Ularning o'tadigan yo'llarini kuzatib, ularni texmo tor yerga qistab ya o'limni tanlashga yoki islomga kirishga majburlanglar. Agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa, zakot bersa, ularni qo'yib beringlar. Shubhisizki Alloh tavba qilguvchilarga mag'firat qilguvchidir, rahim qilguvchidir. Shuning uchun Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu zakotni bermaganlar bilan urush qilishda mushu oyat karimga va mushu oyatning mazmuniga o'xshaydigan oyatlarga asoslandi. Chunki ularga qarshi urush qilish, islomga kirish va islomning farzlarini ado qilish sharti bilan harom qilingandir. Alloh taolo bu oyatda islom prinsiplarining eng muhimlaridan boshlab ta'kidladi.
Şübhəsizki, İslam prinsiplərinin ən mühimi şahadət etishdən qalsıla g'olib və büyük Allah Taala'nın haqqı bolğan namazni ado qilishdir. Uningdan qalsa zakat berishdir. Zakat faqirlarning və ehtiyojli kishilarning ehtiyojini qamdashdagi asosiy manbasidir. Zakat ijtimoiy hayotga aloqador bo'lgan eng muhim ishdir. Shunga Allah Taala nurg'un oyatlarda namoz bilan zakatni bir o'rinda bayon qiladi. İmam Buxoriy və Müslim İbn Ömər rəziyallahu anhudan Peyğəmbər əleyhissalamdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men kishilar Allah Taaladan boshqa hech qanday iloh yo'q, Muhammad Allah Taalaning elchisi deb guvohlik bergan, namoz o'qigan va zakot berganga qadar ular bilan urush qilishga buyurildim. Bu oyat karim mo'minlarni mushriklarni uchratgan yerda o'ltirishga buyurdi. Bu vaqtda Zakhok ibn Muzaim mundaq deydi. Bu oyat Payg'ambar alayhissalom bilan mushriklar orasida tuzilgan har qanday ahdini va har qanday muddatni amaldan qoldirdi. Avfey ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Sura Tavbaning bu oyatlari nozil bo'lgan va urush harom qilingan bu oylar chiqib ketgandan keyin mushriklar bilan tuzgan ahd butunlay amaldan qoldirildi. Sura Tavba nozil bo'lishidan ilgari mushriklar bilan tuzishgan ahdining muddati Sura Tavba e'lon qilingan kundan boshlab Rabbiyul Axir oyining 10-kunigacha bo'lgan 4 oydan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar mushriklardan biror kishi sendan amonlik tilasa, toki u Allohning kalomini, ya'ni Qur'onni anglaganga, ya'ni fikr qilib uning haqiqatiga yetganga qadar uningga amonlik bergin. Ondan u iymon etmasa, uni jini, meli amon topilgan joyga yetkazib qo'ygan. Bu shuning uchunki ular islom dinining haqiqatini uqmaydigan qavmdir. Sura Tavba 6-oyat to'g'risida. Mushriklar amonlik tilasa, ularga amonlik berildiganligi to'g'risida. Allah Taala Payg'ambar Muhammad alayhissalomga mundaq dedi: Agar mushriklardan, ya'ni seni ular bilan urush qilishga buyurgan, sana jonlarini va mollarini halol qilib bergan kofirlardan biror kishi sendan amonlik tilasa, uning sen o'qib bergan Qur'onni anglashi va sening Allah Taolaning dalili pakitlari orqali dinining ishlarini uningga tushuntirishing uchun uning talabini qabul qilgin. Ondan u iymon etmasa, uni jini, meli amon topadigan joyga yetkazib qo'ygin. Ya'ni u amonlik ichida yurtiga, uyiga va o'zi xotirjam bo'ladigan joyga ketib olsin. Bu shuning uchunki ular islom dinining haqiqatini uqmaydigan qavmdir. Ya'ni biz ana shularning amonligi, ularning Allohning dinini bilishi va Alloh taolaning da'vatining bandalar orasida tarqalishi uchun yo'lga qo'ydik. İbn Abu Najih Mujahidning bu oyatning tafsirida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir inson sening so'zingni va sana nozil qilingan Qur'onni anglash uchun sening qishingga keladi. Uningga u sening qishingga kelib, Alloh taolaning oyatlarini anglagan va xohlagan yeriga xotirjam ketganga qadar amonlik beriladi. Mushunga asosan Payg'ambar alayhissalom qishiga yo'l yo'riq surib yoki elchilik bilan kelgan kishilarga amonlik beradi. Masalan, Hudaybiya sulhisi bo'lgan kuni Payg'ambar alayhissalomning qishiga Quraysh tarafdan elchi bo'lib bir turkum kishilar keldi. Ularning ichida Urva ibn Mas'ud, Mukriz ibn Hafiz, Suhayl ibn Amir va boshqalar bo'lib, ular bir-birlab Payg'ambar alayhissalom bilan mushriklar orasidagi bu masala Payg'ambar alayhissalomning bu yil Makka kirishi yoki kirmaslik ishini bir talab qilish masalasi ko'zda tutildi. Haqida kelib ketib turdi. Elchilar bu jarayonda musulmonlarning Payg'ambar alayhissalomni qattiq hurmatlaydiganligini va uning bilan faxrlanadiganligini ko'rdi. Ular bu ahvolni biror podshohning yoki qaysarning huzurida ko'rmagan edi. Ayni vaqtdagi Rum podshohi ko'zda tutildi. Ular qaytib berib Quraysh qavmiga bu ahvolni yetkazdi. Bu voqea va shuningga o'xshagan voqealar nurg'un kishilarning hidoyat tepishiga cho'ng rol o'ynadi. Mazkur oyatning mazmuniga asosan Payg'ambar alayhissalomning qishiga Musaylima kazzobning elchisi kelgan. Payg'ambar alayhissalom uningga sen Musaylimaning Alloh taolaning elchisi ekanligiga guvohlik beramsan dedi. U ha degan chaqda Payg'ambar alayhissalom
Agar elchilar o'ltirilmaydigan bo'lmasa edi, men albatta sening kallangni olatdim dedi. İbn Mas'ud Kufa shahriga vali bo'lganda Alloh taolo uning kallasini ilishga Ibn Mas'udni muyassar qildi. Ibn Mas'ud vali bo'lgan mezgilda Ibn Navahaning Musaylima kazzab payg'ambardir deb guvohlik berganligi ma'lum bo'ldi. Shuning bilan Ibn Mas'ud uningga odam avatib, "Hozir sen elchi emas" deb uning kallasini ilishga buyurdi. Shuning bilan u la'natining kallasi ilindi. Bu oyatdan maqsad urush bo'layotgan kofirlarning ziminidan islom ziminiga elchilik yoki tijorat uchun yoki sulh tuzishdan talab qilish uchun yoki jizya to'lash uchun va yoki shunga o'xshagan biror sabab bilan kelgan odam xalifa yoki xalifaning o'rinbosaridan amonlik tilasa, uningga u islom ziminida yurgan mezgilda va yurtiga qaytib ketganga qadar amonlik beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning va uning payg'ambarining qarishicha ahdisiga vafo qilmaydigan mushriklarda qandoqmi muahida degan narsa bo'lsin, ammo Masjidi Haram qishida sizlar bilan ahd tuzishgan mushriklarga agar ahdisiga vafo qiladigan sizlarmo vafo qilinglar. Shubhasizki Alloh taqvodorlarni, ya'ni Parvardigordan qo'rqqan, ahdisiga vafo qilgan, xiyonat qilmaganlarni do'st tutadi. Sura Tavba 7-oyat to'g'risida. Mushriklardan ado juda bo'lganlikni ta'kidlash to'g'risida. Alloh taolo mushriklardan ado juda bo'lishdiki, ularga 4 oy muhlat berishdiki va mush 4 oy chiqib ketgandan keyin ular qayerda uchrashsa, shu yerda o'ltiradiganligi hikmatini bayon qilib mundaq deydi. Allohning va uning payg'ambarining qarishicha ahdisiga vafo qilmaydigan mushriklarda qandoqmi muahida degan narsa bo'lsin. Ya'ni ular Allohga sherik keltirgan, Alloh taoloni va uning payg'ambarini inkor qilgan tursa, ularda qandoqmi amonlik bo'lsin. Ammo Masjidi Haram qishida sizlar bilan ahd tuzishgan mushriklar, ya'ni Hudaybiya sulhisini tuzishgan mushriklar, Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ular kafir bo'ldi. Sizlarni Masjidi Haramdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Sura Fatih 25-oyatning bir qismi. Agar ahdisiga vafo qiladigan sizlarga vafo qilinglar. Ya'ni sizlar mushriklar bilan 10 yilgacha urush to'xtatishga kelishib sulh tuzdinglar. Bu sulhiga ular qanchalik amal qilsa sizlarga vafo qilinglar. Shubhasizki Alloh taqvodorlarni, ya'ni Parvardigoridan qo'rqqan, ahdisiga vafo qilgan, xiyonat qilmaganlarni do'st tutadi. Payg'ambar alayhissalom va musulmonlar bu ahdiga ana shundoq vafo qildi. Makkaliklar bilan tuzishgan bu ahda Hijrining 6-yili Zulqa'da yidan boshlab Qurayshlar o'zlarining ittifoqdoshi Banu Bakr qabilasiga, Payg'ambar alayhissalomning ittifoqdoshi Xuzoa qabilasiga qarshi yordam berib ahdini buzgan qadar davom qildi. Ya'ni Qurayshlar Banu Bakr qabilasi bilan birlashib, Haramda Xuzoa qabilasining odamlarini o'ltirdi. Ana shundoq vaziyatda Payg'ambar alayhissalom Hijrining 8-yili Ramazon oyida ularga qarshi g'azot yurishini qildi. Shuning bilan Alloh taolo Haramni musulmonlarga fath qilib berdi va kofirlar ustidan hukmronlik qilish imkoniyatiga ega qildi. Barliq hamd sano va madiyalar Alloh taologa xosdir. Payg'ambar alayhissalom ular ustidan g'alaba qilib, to'liq hukmronlikni ko'rsatgandan keyin ular musulmon bo'lganlarni qo'yib berdi. Ular qo'yib berilganlar deb ataldi. Ular taxminan 2000 kishi edi. Kufrlikni davom qilib va Payg'ambar alayhissalomdan qo'rqib qochib ketganlarga Payg'ambar alayhissalom odam avatib, ularga amonlik berdi va ularning xohlagan yeriga ketish uchun 4 oy muhlat berdi. Ularning ichida Safvan ibn Umayya, Ikrama ibn Abu Jahil va boshqalar bor edi. Shundan keyin Alloh taolo ularni islomga kirishga hidoyat qildi. Alloh taolo jami o'rinlashtirgan va qilgan ishlari uchun madinlanguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar ahdisiga qandoqmi vafo qilsin? Agar ular sizlarning ustinglardan g'alaba qilsa, sizlarning to'g'ranglarda na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Sizlarni og'izlarida xush qiladi, dillarida va'dasida turishni xohlamaydi. Ya'ni og'zida chiroyli so'zligini bilan ko'ngillari adovat, nifoq bilan to'lgan ularning to'lisi fosiqlardir. Sura Tavba 8-oyat to'g'risida.
Allah Taala bu oyatda mushriklarni dushman tutishga va ulardan ada-juda bo'lishga, mu'minlarni rag'batlantirib, ularning Alloh Taologa shirik keltirganligi va Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomni inkor qilganligi uchun ularning ahdi tuzishga loyiq odamlar emasligini bayon qiladi. Chunki ular musulmonlar ustidan g'alaba qilgan va ustunlikka erishgan taqdirda musulmonlar haqida na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohning oyatlarini dunyoning mol-mulklaridan arzimas narsalarga tegishdi. Kishilarni Allohning yo'lidan to'sdi. Haqiqatan ularning qilmishlari nima degan yomon. Ular mu'minlar haqida na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Ana shular sizlarga zulm qilishda haddidan oshquchilardir. Agar ular kufrdan tavba qilsa, namoz o'tsa, zakot bersa, diniy jihatda sizlarning qarindishinglar bo'ladi. Ya'ni huquq va majburiyatda ular sizlar bilan o'xshashdir. O'qidigan qavm uchun oyatlarini tafsiliy bayon qilamiz. Sura Tavba 10-11 oyat to'g'risida. Alloh taolo mushriklarni ayblab va mu'minlarni ularga qarshi urush qilishga rag'batlantirib mundoq deydi. Ular Allohning oyatlarini dunyoning mol-mulklaridan arzimas narsalarga tegishdi. Ya'ni ular Allohning oyatlariga agishishni dunyoning arzimas o'yin tomoshalariga tegishib etdi. Kishilarni Allohning yo'lidan to'sdi. Ya'ni mu'minlarni haqqa agishishdan to'sdi. Haqiqatan ularning qilmishlari nima degan yomon. Ular mu'minlar haqida na tuqqanchilikqa, na ahdiga rioya qilmaydi. Ana shular sizlarga zulm qilishda haddidan oshquchilardir. Agar ular kufridan tavba qilsa, namoz o'tsa, zakot bersa, diniy jihatda sizlarning qarindishinglar bo'ladi. Ya'ni huquq va majburiyatda ular sizlar bilan o'xshashdir. Xudogan qavm uchun oyatlarini tafsiliy bayon qilamiz. Ya'ni oyatlarni tafsiliy bayon qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ular ahd bergandan keyin qasamlarini buzsa va dininglarni ayblasa, ularning buningdan cheklanishlari uchun kufrning katta boshlariga urush ichinglar. Ularning qasamining haqiqatan e'tibori yo'q. Sura Tavba 12-oyat to'g'risida. Kufr katta boshlari qilgan qasamning e'tiborsiz ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: agar sizlar muayyan muddatgacha ahd tuzishgan mushriklar qasamlarini, ya'ni tuzishgan ahdlarini buzsa va dininglarni ayblasa, ya'ni ular dinni ayblab va kamsitsa, ularning buningdan cheklanishlari uchun, ya'ni ularning kufrdan haq bilan qarshilashishdan va ozg'inlikdan yenishlari uchun kufrning katta boshlariga urush ichinglar. Ularning qasamining haqiqatan e'tibori yo'q. Bu oyatdan payg'ambar alayhissalomni tillagan yoki islom dinini ayblagan va yoki islom dinini kamsitgan odamni o'ldirish hukmi ilindi. Qatada va boshqalar kufr katibashlari Abu Jahil, Utba, Shayba, Umayya ibn Xalafga o'xshash kishilardir dedi. Va yana bir qancha odamlarning ismlarini sanadi. A'mash, Zayd ibn Vahidin Huzayfaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatda ko'rsatilmagan katibashlar texi o'ldirilmadi. Ali ibn Abu Talib raziyallohu anhuning shuning o'xshash deganligi rivoyat qilindi. To'g'risi shuki, garchi bu oyatning nazil bo'lishi sababi Quraysh mushriklari to'g'riliq bo'lgan bo'lsa-mu, biroq uning hukmi umumiydir. Bu oyat Qurayshlar va ulardan boshqa kufrning katibashlarini umumyuzlik o'z ichiga oladi. Valid ibn Muslim, Safvan ibn Amirdan Abdurrahman ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Abu Bakr raziyallohu anhuning xalifalik zamonida u Shamga avatgan bir bo'lak odamlarga boshliq edim. U bizni uzatgan chaqda mundoq dedi: shak shubsizki, sizlar boshlarining o'ttirisi tushirilgan odamlarni uchirtsizlar. Ularning boshlaridagi shaytonning tugillariga chepinglar. Allohning nomi bilan qasamki, men uchun ulardan bir odamni o'ldirganim boshqalardan 70 odamni o'ldirganimdan ortiqdir. Bu shuning uchunki, Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: kufrning katta boshlariga urush ichinglar. Buni Ibn Abu Hatim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar jamoasi, ahdi berganda ichgan qasamni buzgan, payg'ambarni Makkadan haydab chiqarishni qasdlagan va sizlarga oldi bilan hujum qilgan qavmga urush ochmamsizlar? Ulardan qo'rqamsizlar?
Agar mu'min bo'lsanglar, qo'rqishinglarga Allah eng loyiqdir. Ularga urush echinglar. Allah ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Allah ularni xor qiladi. Allah sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. Islom dinini ustun qilib, kafirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifoliq, ya'ni tasalli berdi. Hem ularni dillaridagi achchiqdan xalos qiladi. Allah xohlagan odamni tavbaga muvaffaq qiladi. Allah hammani bilib turg'uchidir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Tavba 13, 14, 15 oyat to'g'risida. Mushriklarga qarshi urush qilishga qiziqtirish va uning ba'zi foydalarini bayon qilish to'g'risida. Bu ayetmi ahdi tuzganda ichgan qasamlarini buzgan va payg'ambarlarini Makkadan haydab chiqarishni qasdlagan mushriklarga qarshi urush qilishga qo'zg'aydi va rag'batlantirdi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Ey Muhammad, o'z vaqtida kafirlar seni qamoqqa ilish yoki o'ltirish va yoki Makkadan haydab chiqarish uchun mikr ishlatdi. Ular mikr ishlatdi. Allah ularning mekrini barbod qiladi. Allohning tadbiri ularning mekridan unumlidir." Sura Anfal 30-oyat. Ular Parvardigoringlar Allohga iymon etganinglar uchun payg'ambarni va sizlarni yurtinglardan haydab chiqardi. Sura Muhtahina 1-oyatning bir qismi. Yahudiylar seni Madina ziminidan chiqarish uchun u yerda seni xotirjam turg'izmaslikqa tas qildi. Shundoq bo'lganda sen chiqib ketgandan keyin ular ozgina vaqt tura oladi. Ya'ni ozgina vaqtdan keyin halok bo'ladi. Sura Isra 76-oyat. Va sizlarga oldi bilan hujum qilgan ba'zi tafsirshunaslar bu oyatdan Badr urushi ko'zda tutilgan mushriklar savdo karvoniga yordam berish uchun chiqib karvonning sog' salomat qutulganligini bilib turibmi, haddidan oshgan va cho'ngchilik qilgan holda urush qilishni ko'zlab davomli oldiga qarab ilgirladi dedi. Bu haqda yuqorida tafsiliy bayon qilindi. Ya'ni ba'zi tafsirshunaslar bu oyatdan mushriklarning ahdini buzib, o'zlarining ittifoqdoshi Xuzoa qabilasiga qarshi urush qilganligini ko'zda tutadi dedi. Bu ish payg'ambar alayhissalomning Makkani fath qilgan yili ularga qarshi qo'shin tortib berishga sababchi bo'ldi. Shuning bilan nurg'un ishlar bo'lib o'tdi. Barliq hamd va sana va madihalar Alloh taologa xosdir. Ulardan qo'rqmamsizlar. Ulardan qo'rqamsizlar. Agar mu'min bo'lsanglar, qo'rqishinglarga Alloh eng loyiqdir. Alloh taolo mundaq deydi: "Ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Mening qahri g'azabimdan va azobimdan bandalarning qo'rqishiga faqat men loyiqman. Ishlarni qandoq tasarruf qilish mening ilkimdadir. Men xohlagan ish vujudga keladi. Xohlamagan ish vujudga kelmaydi. Ondan Alloh taolo mu'minlarning irodasini kuchaytirish uchun dushmanlarni o'z dargohidan bir buyruq qilish bilan halok qilishga qodir turug'liq mu'minlarga jihodni yo'lga qo'yishdagi hikmatini bayon qilib mundaq dedi: "Ularga urush echinglar. Allah ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Allah ularni xor qiladi. Allah sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. Islom dinini ustun qilib, kafirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifoliq, ya'ni tasalli berdi." Bu oyat mu'minlarning hammasiga umumyuzlik qartilgandir. Mujahid, Ikrama va Sudi qatorliqlar mu'min qavmning ko'ngliga shifoliq, ya'ni tasalli berdi degan oyat haqida bular Xuzoa qabilasining mu'minlaridir va ham ularning dillaridagi achchiqdan xalos qiladi degan oyatdagilarmi ham Xuzoa qabilasining mu'minlaridir dedi. Allah bandalaridan xohlagan odamni tavbaga muvaffaq qiladi. Allah hammani, ya'ni bandalariga foydali bo'lgan narsalarni bilib turg'uchidir. Barliq ishlarida vujudga keltirish va shariat so'zlarida hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah Taala xohlagan narsani qiladi. Iroda qilgan narsani hikmat bilan yaratadi. Allah Taala adil hukm qilg'uchidir. Hargiz zulm qilmaydi. Zarrachilik yaxshilikni yoki yomonlikni bekor qilib etmaydi. Balki uningga dunyo oxiratda tegishli mukofot yoki jazo beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarning oranglardagi jihad qilganlarni Allohdan, Allohning payg'ambaridan va mu'minlardan boshqani sirdosh qilib olmaganlarni bilmay, ya'ni o'tirg'a chiqarmay turib, sizlar o'z holimizga qo'yib berilamiz, ya'ni sinalmaymiz deb o'ylamsizlar.
Allah sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Sura Tavba 16-oyat to'g'risida. Urush qilishdagi hikmatning musulmonlarni sinashdan iborat ekanligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Ey mu'minlar, Allah sizlarning oranglardagi jihad qilganlarni, Allohdan, Allohning payg'ambaridan va mu'minlardan boshqani sirdosh qilib olmaganlarni, balki ko'rinishda va qalbida Allah Taalaning va uning payg'ambarining roziligi uchun sirdosh bo'lganlarni bilmay, ya'ni o'ttirg'a chiqarmay turib, sizlarni o'z holimizga qo'yib berilamiz, ya'ni sinalmaymiz deb o'ylamsizlar. Ya'ni yolg'onchilardan irodalik, rostchil kishilar ayriladigan ishlar bilan biz sizlarning sinamasdan behuda tashlab qo'yamdiq." Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alif Lam Mim. İnsanlar iman etdik deb qo'yish bilan sinalmay tark etilamiz deb o'ylamdi. Ulardan burun o'tganlarni biz haqiqatan sinadik. Allah imonida rostchillarni cho'qim biladi. İmanida yolg'onchilarni mo cho'qim biladi. Sura Ankabut 1-2-3-oyat to'g'risida. 1-2-3-oyatgacha. Ey müminler jamoasi, Allah sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihadning jafo mushaqqatlariga chidag'uvchilarni bilmay, ya'ni ayirmay turib, faqat og'zinglarda iymon etdik deyish bilan jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sura Al-Imron 142-oyat. Allah yomonni, ya'ni munofiqni, yaxshidan, ya'ni mu'mindan ayirmoqcha mu'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi pitanglarcha qo'ymaydi. Allah sizlarni g'aybdan xabardor qilmaydi. Va lekin Allah payg'ambarlaridan xoliganini tanlab, uningga Muhammad alayhissalomga munofiqlarning holini bildirgandek g'aybni bildirdi. Allohga va uning payg'ambarlariga iymon etinglar. Agar sizlar iymon etsanglar va Parvardigoringlardan qo'rqsanglar, cho'ng savobga erishsizlar. Sura Al-Imron 179-oyat. Yig'ib aytganda, Alloh taolo bandalariga jihadni yo'lga qo'ygandan keyin uningdagi hikmatni bayon qildi. Bu hikmat bandalardan kimning Alloh taologa itoat qilganligini va kimning Alloh taologa asiylik qilganligini sinashdan iboratdir. Alloh taolo vujudga kelgan ishlarni va vujudga keladigan ishlarni bilguchidir. Vujudga kelmagan ishlarning vujudga kelgan taqdirda qandoq vujudga kelganligini biladi. Alloh taolo barliq shaylarni vujudga kelishdan ilgari biladi va uning qaysi holatda vujudga kelganligini biladi. Allah Taaladan boshqa hech iloh yo'qdir. Uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Alloh taolo oldin ola belgilagan va hukm qilgan ishni hech kim to'siy olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar o'zlarining kufrini iqror qilib turuqliq, ya'ni kofirlik bilan Allohning masjidlarini avod qilish, bir-biri bilan sig'isholmaydi. Ularning Allohning masjidlarini avod qilish to'g'ri emas. Ularning qilgan yaxshi amallarining natijasi bo'lmaydi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Allohning masjidlarini faqat Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, namoz o'tigan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan kishilarla avod qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'tish, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Ana shularning hidoyat topquchilardan bo'lishi ko'zda tutiladi. Sura Anfal, Sura Tavba 17-18-oyat to'g'risida. Mushriklarning Alloh taolaning masjidlarini avodlashtira olmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Hech sheriki yo'q. Yolg'iz Alloh taolaning ismini bilan qurilgan Alloh taolaning masjidlarini Alloh taologa sherik keltirgan mushriklarning avodlashtirishi loyiq emas. Mushriklar o'zlariga o'zlari ish harakatlari va so'zlarida kufrlik bilan guvohlik berdi. Sudi mundaq deydi: Agar sen bir xristiandan dining nima deb so'rasang, u albatta xristian deb javob berdi. Bir yahudiydan dining nima deb so'rasang, u albatta yahudiy deb javob berdi. Agar bir dindan chiqib yana bir dinga kirguchidan dining nima deb so'rasang, u albatta dindan chiqib dinga kirish deb javob berdi. Bir mushrikdan dining nima deb so'rasang, u albatta mushrik deb javob berdi. Ularning qilgan yaxshi amallarining natijasi bo'lmaydi. Chunki ular mushrikdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi:
Ular boshqalarning Masjidi Haromga kirishini to'sayotsa, Alloh ularga nemish azob qilmasin. Ular Masjidi Haromning egillari emas. Masjidi Haromning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Sura Anfal 34-oyat. Masjidlarni mo'minlarning avvatlashtirganligi to'g'risida. Alloh taolo masjidlarni avvatlashtiruvchilarning faqat mo'minlar ekanligiga guvohlik berib mundaq deydi. Allohning masjidlarini faqat Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, namoz o'qigan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan kishilarla avvat qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'qish, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Abdurazzoq Amir ibn Maymun Avdiyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning sahobalarining qishiga kelsam, ular shak shubsizki masjidlar Alloh taolaning yer yuzidagi uylaridir. Kimki u uylarda Alloh taolani ziyorat qilsa, uni hurmatlash Alloh taolaning ustiga tushidi. Namoz o'qigan, ya'ni namoz jismoniy ibodatlarning eng kattasidir. Zakot bergan, ya'ni zakot insonlarga yaxshilik qilishda foydasi eng yaxshi bo'lgan amaldir. Allohdan boshqadan qo'rqmagan, ya'ni faqat Alloh taoladan qo'rqadigan, uningdan boshqa hech narsadan qo'rqmaydigan kishilarla masjidlarni obod qiladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allohning masjidlarini faqat Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, ya'ni Alloh taolani bor va bir deb tonigan, oxirat kuniga va Alloh taolo nozil qilgan Qur'on Karimga ishongan, namoz o'qigan, ya'ni 5 vaqt namoz o'qigan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan, ya'ni Alloh taolodan boshqa hech narsa ibodat qilmagan kishilarla avod qiladi. Ana shularning hidoyat topquchilaridan bo'lishi ko'zda tutiladi. Shak shubsizki ana shularla nijotlikqa erishguchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar hojilarni suv bilan ta'minlashni, Masjidi Haromni obod qilishni, Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, Allohning yo'lida jihad qilganlarning iymoniga o'xshash hisoblamsizlar. Allohning nazarida ular o'xshash emas. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Iymon etganlarning hijrat qilganlarning va mollari ham jonlari bilan Allohning yo'lida jihad qilganlarning darajasi Allohning dargohida eng kattadir. Ana shular savob tepish bilan maqsadiga erishguchilardir. Parvardigori ularga o'zining rahmatini, roziligini va jannatlari bilan xush xabar beradi. Ular jannatlarda mangulik ne'matga erishadi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Shubsizki Allohning dargohida ularga katta savob bor. Sura Tavba 19, 20, 21, 22-oyat to'g'risida. Hojilarni suv bilan ta'minlash Masjidi Haromni obodlashtirishning iymon etish va jihad qilish bilan barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Avfi ibn Abbosning bu oyatning tafsirida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar Baytullohni obod qilgan, hojilarni suv bilan ta'minlagan kishilar Alloh taologa iymon etgan va Alloh taolo yo'lida jihad qilgan kishilardan yaxshidir deyishdi. Ular haram bilan faxrlanadi. O'zlarini biz haramning egillari va uni obodlashtiruvchilar deb boshqalarga cho'ngchilik qiladi. Alloh taolo ularning cho'ngchilik qilganligini va haqiqatdan yuz o'rganligini bayon qilib mundaq deydi. Mening oyatlarim sizlarga o'qib beriladi. Uni anglashdan yuz o'rib, orqanglarga chekinayotdinglar. Ular haram ahli bo'lganligi bilan faxrlanib, iymondan yuz o'riydi. Kechlik paranglarida yomon so'zlarni qiladi. Ya'ni Qur'onga ta'na qiladi. Payg'ambar alayhissalomni so'kidi. Sura Mu'minun 66-67-oyatlar. Ya'ni ular haram bilan faxrlanib, boshqalarga cho'ngchilik qiladi. Kechlik paranglarida Qur'on Karimni va payg'ambar alayhissalomni so'kadi. Alloh taologa iymon etishning, payg'ambar alayhissalom bilan jihad qilishning, mushriklarning haramni obodlashtirishidan va hojilarni suv bilan ta'minlashidan yaxshi ekanligini bayon qildi. Mushriklar haramni obodlashtiradi va uning xizmatini qiladi. Ularning shirkda turib qilgan bu amallari Alloh taolaning dargohida ularga asqatmaydi. Allohning nazarida ular o'xshash emas. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Ya'ni o'zlarini biz haramni obodlashtiruvchilar deb olgan bu mushriklarni shirik keltirganligi uchun Alloh taolo ularni zolim deb atadi.
Ularning haramni avatlashtirilishi ular uchun hech narsaga asqatmadi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning tafsirida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat Abbas ibn Abdul Muttalib haqida tushdi. U Badr urushida asirga tushib qolganda, sizlar islomga kirish, hijrat qilish va Alloh yo'lida jihad qilish orqali bizning oldimizga o'tib ketgan bo'lsanglarmi, biz haqiqatan haram masjidini avatlashtirib, hojilarni suv bilan ta'minlab va muhtojlarning ehtiyojini qamdab keldik dedi. Shuning bilan Alloh taolo sizlar hojilarni suv bilan ta'minlashni, masjidi haramni avad qilishni, Allohga, oxirat kuniga iymon etgan va Allohning yo'lida jihad qilganlarning iymoniga o'xshash hisoblamsizlar. Allohning nazarida ular o'xshash emas. Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi dedi. Ya'ni u amallarning hammasi shirklik holatda qilindi. Men shirklik holatda qilingan amallarni qabul qilmayman. Zakhok ibn Muzahim mundoq deydi. Musulmonlar Abbasning va uning Badr urushida asirga tushgan hamrohlarining qishig'iga kelib, ularni mushriklik bilan aybladi. Abbas Alloh taolaning nomi bilan qasamki, biz haqiqatan haram masjidini avatlashtirib, muhtojlarning ehtiyojini qamdab, Baytullohga yupuq yepib, hojilarni pul bilan ta'minlab keldik dedi. Shuning bilan Alloh taolo yuqoridagi oyatni nozil qildi. Abdurrazzaq Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam men islomga kirgandan keyin hojilarni suv bilan ta'minlashdan boshqa biror amalni qilishga ahamiyat bermayman dedi. Ya'ni bir odam men islomga kirgandan keyin haram masjidini avatlashtirishdan boshqa biror amal qilishga ahamiyat bermayman dedi. Va yana bir odam Alloh taolo yo'lida jihad qilish sizlar da'vatgan amallardan ortiqdir dedi. Umar radhiyallohu anhu ularni to'sib, payg'ambar alayhissalomning munbarining qishida ovozinglarni yuqori ko'tarmanglar dedi. U juma kuni edi. Biz juma namozini o'qib bo'lib, payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, bu vaqtda undan so'radik. Shuning bilan yuqoridagi oyat nozil bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, eğer atlılarınlar, qarindishinglar iymondan kufrni ortiq ko'rsa, kufrda mahkam tursa, ularni do'st tutmanglar. İçinglardan kimlarki ularni do'st tuturgan, ular zolimlardir. Ya'ni ularga o'xshash mushrikdir. Chunki mushriklikka rozi bo'lgan odammo mushrik hisoblandi. Aytqinki, agar sizlarning otanglar, o'g'illaringlar, qarindishinglar, xotinlaringlar, urug' tuqqanlaringlar hamda ulardan boshqalar topgan pul mollaringlar, oqmay qilishdan qo'rqqan tijoratinglar, yaxshi ko'radigan uylaringlar sizlar uchun Allohning payg'ambaridan va Allohning yo'lida jihad qilishdan sevimli bo'lsa, ya'ni shular bilan bo'lib ketib, Allohning mag'firat payg'ambariga yordam bermasanglar, u holda sizlar toki Allohning amri, ya'ni Makkani fath qilish izni kelguncha kutinglar. Allah fasik qavmni, ya'ni Allohning dinining chek-chegarasidan chiqib ketguchilarni hidoyat qilmaydi. Sura Tavba 23-24 oyat to'g'risida. Mushriklar agar ularning urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami, ularni do'st tutmaslikqa buyurish to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarni agar kofirlar ularning otalari yoki o'g'illari bo'lgan taqdirdami, ulardan ayrilishga buyurdi. Agar ular kufrni iymondan ortiq bilsa, mu'minlarni ularni do'st tutishdan to'sidi va bunda qilishdan qattiq ogohlantirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allohga va oxirat kuniga ishongan bir qavmning Alloh bilan va uning payg'ambari bilan qarshilashganlarni ularning onalari, o'g'illari yo qarindoshlari yo urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami do'st tutganligini ko'rmaysan. O'g'illari yo qarindoshlari yo urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami do'st tutganligini ko'rmaysan. Ya'ni ularni do'st tutishi mumkin emas. Ana shularning dillarida Alloh iymonni mahkam qildi va o'z dargohidan bo'lgan ruh bilan ularni kuchaytirdi. Alloh ularni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizdi. Sura Mujadala 22-oyatning bir qismi. İmam Bayhaqi Abdullah ibn Shawzatning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Ubayda ibn Jarrohning otasi Badr urushida Abu Ubaydaga butlarni yaxshi sifatlab turib oldi. U otasidan o'zini qochirdi. Otasi butlarni maqtab uning keyniga kirib oldi. Shuning bilan u otasini o'ltirdi.
alloh taolo Abu Ubayda haqida Allohga va oxirat kuniga ishonadigan bir qavmning Alloh bilan uning payg'ambar bilan qarshilashganlarni ularning onalari, o'g'illari yo qarindoshlari yo urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdami do'st tutganligini ko'rmaysan. Ya'ni ularni do'st tutishi mumkin emas. Ana shularning dalillarida Alloh iymonni mahkam qildi va o'z dargohidan bo'lgan ruh bilan ularni kuchaytirdi. Alloh ularni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Sura Mujadala 22-oyatning bir qismi degan oyatni nozil qildi. Ondan Alloh taolo payg'ambarini, bola chaqalarini, urug' tuqqanlarini va qarindoshlarini Alloh taolodan, uning payg'ambaridan va Alloh taolo yo'lida jihad qilganlardan ortiq ko'rganlarni qattiq ogohlantirishga buyurib mundoq deydi. Aytqinki, agar sizlarning otanglar, o'g'illaringlar, qarindishinglar, xotinlaringlar, urug' tuqqanlaringlar hamda ulardan boshqalar topgan pul mollaringlar, oqmay qilishidan qo'rqqan tijoratinglar, yaxshi ko'radigan uylaringlar, ya'ni sizlar yaxshi ko'radigan chiroyli va ko'rkam uylaringlar qatorliq bu narsalar sizlar uchun Allohdan, Allohning payg'ambaridan va Allohning yo'lida jihad qilishdan sevimli bo'lsa, ya'ni shular bilan bo'lib ketib Allohning payg'ambariga yordam bermasanglar, u holda sizlar toki Allohning amri, ya'ni Makkani fath qilish izni kelguncha kutinglar. Allah fasik qavmni, ya'ni Allohning dinining chek-chegarasidan chiqib ketguchilarni hidoyat qilmaydi. Imom Ahmad Zahra ibn Ma'baddan bo'sining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. U Umar ibn Xattobning qo'lini tutib turardi. Umar: "Ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, sen men uchun o'zimdan boshqa hamma narsadan sevimlisan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Men sizlarning biranglar uchun uning jinidanmi sevimli bo'lmoqcha, u mu'min bo'lolmaydi" dedi. Shu chaqda Umar: "Alloh taolaning nomi bilan qasamki, hozirdan boshlab sen men uchun mening jinimdanmi sevimlisan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Umar, mana endi mu'min bo'lding" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Imom Ahmad va Abu Davud ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Molni ko'rmay turib ilm setim qilsanglar, shariatga xilof ilm setim qilsanglar, chorvachilikqa berilib ketsanglar, shariatga xiloflik savdo setiq, molni ko'rmay turib savdolashish, biror molni nesiga qimmat setib, dal shu molni naqd pulga setib olish, hur odamlarni elib setish qatorliq tijoratlarni o'z ichiga oladi. Teriqchilik bilan qanoat qilsanglar va Alloh taolo yo'lida jihad qilishni tashlasanglar, Alloh taolo sizlarni xorliqqa giribtor qiladi. Toki sizlar dininglarga haqiqiy qaytmoqcha, Alloh bu xorliqni ustonlardan ko'tarib etmaydi. Islom dinida bu ishlarni qilish cheklangan emas, lekin uningga butunlay berilib ketib, Alloh yo'lida jihad qilishga ahamiyat bermaslik mushunda xorliq qilishga sababchi bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xushallanib ketdinglar. Ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming, dushmaninglarning soni 4 ming edi. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilch asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan keng zamin sizlarga tor tuyuldi. Ondan mag'lub bo'lib, Rasulullohni ozg'ina mu'minlar bilan tashlab, orqanglarga qarab qochdinglar. Ondan Alloh payg'ambariga va mu'minlarga marhamat qilib, xotirjamlik bag'ishladi. Sizlarga qo'shinlarni, ya'ni sizlarga yordamga farishtalarni tushirdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Shuning bilan sizlar g'alaba qildinglar. Alloh kofirlarni o'ldirilish va asir elinish bilan azobladi. Kofirlarning jazosi ana shu. Shuningdan keyin Alloh xohlagan odamga tavbani nasib qiladi, ya'ni islom diniga kirishga muvaffaq qiladi. Alloh nihoyatda mag'firat qiluvchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Tavba 25, 26, 27 oyat to'g'risida. Qalbining g'oyib yordamga bog'liq ekanligi to'g'risida.
ibn Jurayj Mujahidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat mu'minlarga berilgan ne'matlar bayon qilinib tushirilgan sur Tavbadagi tunji oyatdir. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarga ato qilgan marhamatini, ularning payg'ambar alayhissalom bilan qilgan nurg'un g'azotlaridagi jang maydonlarida ularga bergan yordamini bayon qiladi. G'alaba Alloh taoloning o'rinlashtirishi va kuch-quvvat berishi bilan faqat Alloh taoloning dargohidan keladi. Hargiz ularning sonining ko'pligi va qurol-yaroqlarining sarxil bo'lganligi uchunla kelmaydi. Kelganmi emas. Alloh taolo bu oyatlarda mu'minlarga ularning soni oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin baribir ekanligini, yordamning ularga faqat Alloh taoloning dargohidanla kelganligini ta'kidlaydi. Hunayn urushi bo'lgan kuni mu'minlar sonining ko'pligidan xushlandi. Bu ular uchun hech narsaga asqatmadi. Ularning soni ko'p turuqliq, ular payg'ambar alayhissalomni ozg'ina mu'minlar bilan tashlab qo'yib qochdi. Ondan Alloh taolo payg'ambariga va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarga yordamini tushirib, ularni kuchlantirdi. Mu'minlarga ularning soni oz bo'lgan taqdirdami, yordam va madadning yolg'iz Alloh taolo tarafidan kelganligi to'g'risida Alloh taolo xolisa, ya'ni tafsiliy to'xtalib o'tamiz. Soni oz bo'lgan qo'shinlar, soni ko'p qo'shinlar ustidan Alloh taoloning izni bilan g'alaba qilib keldi. Alloh urushda chidamliq ko'rsatganlar bilan billadir. Hunayn g'azoti voqeasi to'g'risida. Hunayn urushi Hijriyning 8-yili Makka fathi bo'lgandan keyin Shavvol oyida, islom kalendari bo'yicha 10-oyda yuz bergan. Voqea mundoq bo'lgan edi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilib bo'lgandan keyin hamma ishlar o'z iziga tushdi. Makkaliklar umumyuzlik degudek islomga kirdi. Payg'ambar alayhissalom ularning hammasini ozod qilib qo'yib berdi. Shu kunlarda payg'ambar alayhissalomga Havazin xalqining uningga qarshi urush uchun to'planayotganligi, ularning boshlig'i Malik ibn Avf ekanligi, uning atrofiga Saqif qabilasining butun odamlari, Jusham jamoatidagilar, Said ibn Bakr jamoatidagilar, Hilal jamoatidan oz bir qism kishilar, Amir ibn Amir va Avf ibn Amir jamoatidagilardan bir qism kishilarning to'planganligi xabari yetib keldi. Ular ayollarini, bolalarini, qo'ylarini va kala tugullarini va boshqa butun mol-mulkini ilib jang maydoniga keldi. Payg'ambar alayhissalom Makkani fath qilish uchun o'zi bilan birga ilib kelgan muhojirlar, ansariylar va arab qabilalaridan tarkib topgan 10 ming kishilik qo'shinni ilib ularga qarshi urushga chiqdi. Payg'ambar alayhissalom bilan birga yana makkalik islomga yangidan kirgan 2 ming odam bor edi. Payg'ambar alayhissalom bu 12 ming kishilik qo'shinni ilib dushmanga qarab ilgirladi. Ular Makka bilan Taifning oraliqidagi Hunayn deb atalgan jilg'ada uchrashdi. Urush bu jilg'ada tong sahar vaqtida yuz berdi. Musulmonlar bu jilg'aga kelganda dushmanlar allburun yo'shirinib olgan edi. Musulmonlar buni sezmay jilg'aga qarab ilgirlamadi. Dushmanlar boshliqining buyrug'i asosan yo'shirinib olgan yerdan tuyuqsiz yetib chiqib, o'q tutib qilishlarini yalang'ochlab, xuddi bir odamga o'xshash tangli yopirilib keldi. Shu chog'da musulmonlar xuddi Qur'onda bayon qilingandek orqasiga qarab qochdi. Payg'ambar alayhissalom o'rnidan midirlamay jangovar holatda turdi. Payg'ambar alayhissalom Shahba ismli qechirni minib olgan bo'lib, qechirni dushman tarafga duvit etdi. Uning tog'asi Abbos qechirning o'ng tarafiga, Abu Sufyan ibn Haris qechirning so'l tarafiga eslab olib, qechirning tez minib ketishini to'sib turardi. Abbos payg'ambar alayhissalomning yonida turib, u nima desa shu so'zni takrorlab, musulmonlarni qaytib kelishga chaqirib mundoq deydi: "Ey Allohning bandalari, men tarafga kelinglar. Men Alloh taolaning elchisiman. Men tarafga kelinglar." Shu holatda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Men haq payg'ambarman. Alloh taolo avatgan Abdumuttalibning o'g'liman. Nomi hammaga pur ketgan o'g'lidan navrisini ko'zda tutildi." Payg'ambar alayhissalom bilan 100 ga yaqin sahoba jangovarlik holatida turdi. Ba'zi tarixchilar ular 80 odam edi degan. U odamlarning ichida Abu Bakr, Umar, Abbos, Ali, Fazl ibn Abbos, Abu Sufyan ibn Haris, Ayman ibn Ummu Ayman, Usama ibn Zayd va boshqalar bor edi. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin. Payg'ambar alayhissalom tog'asi Abbosni yuqori ovozda "Seni tashlab qochmaymiz" deb payg'ambar alayhissalomga heliqi daraxtning ostida Rizvon bay'atini bergan muhojir va ansarlardan iborat musulmonlarni "Ey daraxt ostida bay'at qilganlar" deb chaqirishga buyurdi.
Abbas ovozi nihoyat yuqori odam edi. U birda ey sumra daraxt ostida bayat qilganlar deb to'g'lasa, birda ey sura baqarada tilga ilinganlar deb to'g'laydi. Sahobalar biz sening buyrug'ingga bo'ysunamiz, biz sana itoat qilamiz deyishib orqaga burilib payg'ambar alayhissalomning qishig'iga qaytib keldi. Hatto bir odam tövsini keyin qaytirishga kuchi yetmay turib, savutlarini kiydi. Da tövsidan tushilib payg'ambar alayhissalomning yana qaytib keldi. Keyin qaytgan odamlar payg'ambar alayhissalomning atrofiga to'planganda payg'ambar alayhissalom ularni dushmanlarga o'zlarini to'nitib qo'yishga buyurdi va Parvardigoriga ey Alloh menga yordam berishdan iborat qilgan va'dani amalga oshirgin deb duo qilib uningdan yordam tilagandan keyin bir changal to'pini ilib dushman tarafga qartib otdi. Dushmanlardan birma odam qolmay hammasining ko'ziga to'p kirdi. Ular ko'zlari kirib ketgan to'pi bilan avara bo'lib jang qila olmadi. Natijada ular mag'lub bo'ldi. Musulmonlar ularning orqasidan qo'g'lab yurib, bir qismini o'ldirdi va bir qismini asir oldi. Ular payg'ambar alayhissalomning oldiga asirlarni ilib qaytdi. Imom Buxoriy va Muslim Shu'bidan Baro ibn Azib radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam uningga ey Baro, Hunayn g'azotida payg'ambar alayhissalom tashlab qochdinglarmi dedi. Baro mundoq dedi. Lekin payg'ambar alayhissalom qochmadi. Havazim xalqi nihoyat margan odamlar edi. Biz ular bilan uchrashganda ularga qarshi hujumga o'tdik. Ular orqalariga qarab qochdi. Odamlar g'animatlarni yig'ishga berilib ketdi. Shuning bilan dushmanlar bu fursatdan foydalanib bizni o'qqa tutdi. Biz keynimizga qarab qochdik. Payg'ambar alayhissalomning jangovar holatda turayotganligini ko'rdim. Abu Sufyan ibn Haris uning oq qechirining yugindan tutib olgan edi. Payg'ambar alayhissalom men haq payg'ambarman. Alloh taolo avatgan Abdumutallibning o'g'liman. Nomi hamma pur ketgan dedi. Men ya'ni Abdur mundoq deb qarayman. Bu misli ko'rilmagan botirlikdir. Chunki bu kunda urush qattiq bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom askarlaridan mudofiasiz qolgan. U tez yugura olmaydigan, qechishga qaytarma zarb berishga yaramaydigan bir qechirning ustida turgan paytda u qechirni dushman tarafga qartib devetdi. Va o'zining botirligini bilmaganlarga bildirib qo'yish uchun yuqori ovozda takrorlaydi. Alloh taolaning marhamati va salomi qiyomat kunigacha payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga bo'lsin. Amin. Bularning hammasi payg'ambar alayhissalomning Alloh taologa ishonganligi, tavakkul qilganligi, Alloh taoloning o'ziga yordam berganligini, payg'ambarlik vazifasini to'liq amalga oshirganligini va islom dinining boshqa barliq dinlar ustidan g'alaba qilganligini bilganlik uchundir. Ondan Alloh payg'ambariga va mu'minlarga marhamat qilib, xotirjamlik bag'ishladi. Sizlarga qo'shinlarni, ya'ni sizlarga yordam farishtalarni tushirdi. İmam Abu Ja'far ibn Jarir Qasim'dan Avf ibn Abu Jamila A'rabning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men ibn Bursining azodkardisi Abdurrahmonning mundoq deganligini angladim. Menga Hunayn urushida mushriklar bilan birga bo'lgan bir odam urush ahvolini so'zlab berib mundoq dedi. Biz payg'ambar alayhissalomning sahobalari bilan Hunayn urushida uchrashdik. Musulmonlar bizga bir qo'y muddatgacha qarshilik ko'rsatilmadi. Biz ularni yengib, ularning orqasidan qo'g'lab toki bir oq qechirga minib olgan odamning qishiga yaqinlab keldik. U payg'ambar alayhissalom ekan. Biz uning atrofida yuzlari oq va chiroyli odamlarni uchratdik. Ular bizga "Hey qora yuzlar, orqanglarga qaytinglar" dedi. Shuning bilan biz mag'lub bo'ldik. Ular gadalarimizga dastidi. Ular farishtalar ekan. Shuningdan keyin Alloh xohlagan odamga tavba nasib qiladi, ya'ni islom diniga kirishga muvaffaq qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Alloh taolo Havazim xalqining tirik qolganlarga tavba qilishni nasib qildi. Ular islomga kirib musulmon bo'lgan holda payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, uning sepiga qo'shildi. Makkaning Ja'ran degan yerida payg'ambar alayhissalom bilan suhbat o'tkazdi. Bu Hunayn urushi bo'lib, taxminan 20 kundan keyin bo'lgan ish edi. Payg'ambar alayhissalom shu chaqda ularga o'ljiga ilingan xotin bolalarini yoki mol-mulkini ikkisidan birini qamdash ixtiyorligini berdi. Asirga ilingan kichik bola va ayollar bo'lib jami 6000 odam edi. Payg'ambar alayhissalom bularni ularga qaytarib berdi. Mol-mulklarini bo'lsa g'animat olganlarga taqsim qilib berdi.
Qurayshdan yangidan musulmon bo'lgan bir turkum kishilarga ularning dillarini islomga texim moyil qilish uchun ularga g'animatlardan yuzlab tugalarni tarqatib berdi. Yuzdan tug olganlar ichida Malik ibn Avfmi bor edi. Payg'ambar alayhissalom uni qavmiga burunqidekla boshliq qildi. Shuning bilan u payg'ambar alayhissalomni madhiyalab mundaq qasd o'qidi. Ko'rmadim insonlar ichida abad Muhammadga o'xshagan odamni faqat so'ralsa uningdan agar bir hojat berar u shu hamon qilmay hech bir rad. Har qachon xolab so'rasang savol deb berar ata mundaq bo'lar deb u chiqsa urushqa qilmoq bo'lur jang dushmanning boshlig'i qochar temtirab. Qo'rqqachqa ko'rinar dunyo anga tor qochidi to'sqanni urib tushkushlab Muhammad go'yoki chibdas bir shirdur qiladi hujumni fursatni pamlab. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, mushriklar Allohni inkor qilganliklari va ularning e'tiqodi buzuq bo'lganligi uchun faqat nejisdir. Mushu yildan, ya'ni hijriyning 9-yildan keyin ular Masjid Haramga, ya'ni haramga yaqinlashmasin, ya'ni haj qilmasin, umra qilmasin. Agar sizlar ey mu'minlar mushriklarning haramga kirishdan man'i qilinishi bilan faqirlikdan qo'rqsanglar, Alloh xolsa o'z fazli bilan sizlarni boy qiladi. Shubhisizki Alloh sizlarga foydali ishlarni bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sizlar ahli kitobdan Allohga va oxirat kuniga ishonmaydiganlar, Yahudiylar Uzayrni Allohning o'g'li, Nasoralar Isoni Allohning o'g'li deb e'tiqod qilganliklari uchun ular Allohga va oxirat kuniga e'tiqod qilamiz degan bilanmi e'tiqod qilmaganning o'rnidadir. Allah o'zining kitobida va uning payg'ambari sunnatida harom qilgan narsalarni harom bilmaydiganlar va haq din, ya'ni islom diniga e'tiqod qilmaydiganlar bilan toki ular sizlarga bo'ysunib har holda jizya to'laganga qadar urush qilinglar. Sura Tavba 28-29 oyat to'g'risida. Mushriklarni haram masjidiga kirishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo diniy va jismoniy jihatda pak bo'lgan mu'min bandalarini, diniy jihatdan nejis bo'lgan mushriklarni haram masjidiga kirishdan to'sishga buyurdi. Bu oyat nozil bo'lgandan keyin mushriklar haram masjidiga yaqinlashmasligi kerak. Bu oyat hijriyning 9-yili nozil bo'lgan edi. Shunga payg'ambar alayhissalom Ali radhiyallohu anhu ni Abu Bakr radhiyallohu anhuga yordamlashga avatib, uni mushriklar orasida bu yildan keyin mushrik haj qilmaydi, Baytulloh yalang'och holatda tavof qilinmaydi deb jakarlashga buyurdi. Alloh taolo bu hukmni to'liq amalga oshirdi. Uni shariatning hukmi qilib bekitdi. Mushriklar Alloh taoloni inkor qilganliklari va ularning e'tiqodi buzuq bo'lganligi uchun faqat nejisdir. Mushu yildan, ya'ni hijriyning 9-yildan keyin ular Masjidi Haromga, ya'ni haramga yaqinlashmasin, ya'ni haj qilmasin, umra qilmasin. Bu oyat haqida Abdurrazzaq Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qul yoki zimmi bo'lsa bu oyatning hukmining ichiga kirmaydi. Imom Abu Amr Avza'i Umar ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhuga xat yozib Yahudi va xristianlarni musulmonlarning masjidlariga kirishdan to'singlar dedi. Va Alloh taolaning mushriklar Allohni inkor qilganliklari va ularning e'tiqodi buzuq bo'lganligi uchundir faqat nejisdir degan oyatini dalil qilib ko'rsatdi. Ata mundaq deydi: Alloh taolo mushu yildan, ya'ni hijriyning 9-yildan keyin ular Masjidi Haromga, ya'ni haramga yaqinlashmasin, ya'ni haj qilmasin, umra qilmasin deganligi uchun haramning hammasi masjid hisoblandi. Bu oyat karim mu'minning pok ekanligini ko'rsatgandek, mushrikning nejis ekanligini ko'rsatadi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Mu'min nejis bo'lmaydi. Agar sizlar ey mu'minlar mushriklarning haramga kirishdan man'i qilinishi bilan faqirlikdan qo'rqsanglar, Alloh xolisa o'z fazli bilan sizlarni boy qiladi. Muhammad ibn Ishoq mundaq deydi: Bu shuning uchunki odamlar agar biz ularni haramga kirishdan man'i qilsak, bozorlarimiz falaj holatga tushib qoladi, savdolarimiz to'xtaydi, biz elayotgan foyda manfaatdan quruq qolamiz deydi.
Shuning bilan agar sizlar ey mu'minlar mushriklarning haramga kirishdan man'iy qilinishi bilan faqirlikdan qo'rqsanglar, toki ular sizlarga bo'ysunib, har holda jizya to'lagunga qadar urush qilinglar degan oyatlar nozil bo'ldi. Ya'ni mana bu sizlar palajolga tushib qilishdan qo'rqqan bozorlarning o'rniga berilgan in'omdir. Allah Taala ularga mushriklar tarafdan kelgan manfaatning o'rnini ahli kitobdan ilingan jizya bilan to'ldirib berdi. Ibn Abbas, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Qatada, Zakhak va boshqalarning yuqoridagidek deganligi rivoyat qilingan. Allah sizlarga foydali ishlarni bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Yana buyurgan va to'sqan ishlarni hikmat bilan qilguchidir. Chunki u ishlarini va so'zlarini mukammal qilguchidir. İnsanlarga yurgizgan buyrug'i da adildir. Allah Taala buyukdir, yuksakdir. Shunga u mu'minlarga mushriklar tarafidan kelgan foydaning o'rnini zimmiylardan olgan jizyadan iborat mol-mulk bilan to'ldirib berdi. Ahli kitobdan jizya to'laganga qadar ularga qarshi urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Sizlar ahli kitobdan Allohga va oxirat kuniga ishonmaydiganlar, Yahudiylar Uzayrni Allohning o'g'li, Nasaralar Isoni Allohning o'g'li deb e'tiqod qilganliklari uchun ular Allohga va oxirat kuniga e'tiqod qilamiz degan bilanmi e'tiqod qilmaganning o'rnidadir. Alloh o'zining kitobida va uning payg'ambari sunnatida harom qilgan narsalarni harom qilmaydiganlar va haq din, ya'ni islom diniga e'tiqod qilmaydiganlar bilan toki ular sizlarga bo'ysunib har holda jizya to'lagunga qadar urush qilinglar. Shu vaqtning o'zida ahli kitob Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini inkor qilganligi uchun ularning hech birida payg'ambarlarning birarsiga va ular bilan kelgan narsalarga iymoni durust holatda qolmaydi. Ahli kitob faqat o'z xohishlariga, havoyi havaslariga va otillari tutib kelayotgan yo'llarga ergashadi. Ular Alloh taolo qo'ygan shariatga va uning diniga ergashgan emas. Chunki ular qo'llaridagi kitoblarga to'g'ri ravishda iymon keltirgan bo'lsa, ularning bu iymoni albatta ularni Muhammad alayhissalomga iymon keltirishga yetaklaydi. Chunki payg'ambarlarning hammasi uning payg'ambar bo'lib kelganligidan xush xabar berdi va qavmlaridan uning ergashishga buyurdi. Lekin u payg'ambar bo'lib kelgandan ular uni inkor qildi. U eng sharafli payg'ambardir. Buningdan shu ma'lum bo'ldiki, ular ilgirki payg'ambarlarning shariatiga bu Alloh taolo tarafidan tushirilgan degan e'tiqod bilan emas, balki ular o'zlarining xato qarashlariga va ko'ngil xohishlariga ergashadi. Shunga ularga ularning Muhammad alayhissalomdan boshqa payg'ambarlar keltirgan iymoni asqatmaydi. Ular haqiqatan eng katta, eng afzal, eng mukammal va payg'ambarlarning oxirgisi bo'lgan Muhammad alayhissalomni inkor qildi. Bu oyat karim mushriklarning ishi bir taraf qilinib, odamlar Alloh taolaning diniga to'p-to'p bo'lib kirgandan keyin ahli kitobga qarshi urush qilishga buyurib tushgan tunji oyatdir. Arab yarim orli birlikka keltirilgandan keyin Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Yahudi va xristianlardan iborat ahli kitobga qarshi urush qilishga buyurdi. Bu hijriyning 9-yili edi. Shunga payg'ambar alayhissalom Rumlarga qarshi urush qilishga tayyorlik qilib, musulmonlarni bu urushga chaqirdi va buni oshkora ajokorladi. Madina atrofidagi arab qabilalariga odam avatib, ularni urushga safarbar qildirdi. Shuning bilan 30 mingga yaqin mujohid to'planib payg'ambar alayhissalom bilan urushga chiqdi. Lekin Madina va uning atrofidagi qabilalar, munofiqlar va boshqa ba'zi odamlar bu urushga chiqmay qilib qoldi. Bu qurg'oqchilik bo'lgan yili bo'lib, havo nihoyat qattiq isib ketgan edi. Payg'ambar alayhissalom Rumlar bilan urushish uchun Shamni ko'zlab yo'lga chiqdi. U Tabuk degan joyga yetib kelib, hozirgi Saudiya Arabistonining shimolida joylashgan shaharning nomi. Shu yerga tushgan qildi. U Tabukdagi suvning bo'yida taxminan 20 kun turdi. Undan qaytib ketish uchun Alloh taologa istig'for namozi o'qidi va musulmonlarning kundan kunga ajizlashib ketayotganligi sababidan shu yili Madinaga qaytib keldi. Bu voqealikni Alloh taolo xolisa navbat kelganda tafsiliy bayon qilamiz. Bismillah. Jizya to'lash xorliq va kufrlikning alomati ekanligi to'g'risida.
Taki ular sizlarga bo'ysunib, har holda jizya to'lagan qadar. Ya'ni agar ular islomga kirmasa, besim bilan xorlangan, haqoratlangan va kamsitilgan holda jizya to'laydi. Bu oyatning hukmiga asoslanganda zimmiylarni e'tiborlash va ularni musulmonlardan ortiq bilish durust emas, balki bular xorlanish va kamsitilish kerak. Bu haqda İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudi va xristianlarga sizlar oldida salom qilmanglar. Ulardan biri yo'lda uchrab qolsa, uni yo'lning eng tor yeriga qistanglar. Shuning uchun xalifa Umar radhiyallohu anhuning xristianlar bilan sulh tuzgan vaqtda ularni xorlash, kamsitish va haqoratlash qatorliq hammaga ma'lum bo'lgan shartlarni yo'l qo'ygan edi. Buni mashhur imomlar Abdurrahman ibn G'anim Ash'ariydan tuvandagidek rivoyat qildi. Bu mundoq deydi: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Shamli xristianlar bilan sulh tuzgan chaqda uningga sulhini mundoq yozib berdim. Nahayat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Bu sulhi palani shaharlik xristianlarning Alloh taolaning bandisi, mu'minlarning xalifasi Umar bilan tuzgan sulhisidir. Shak shubsizki, sizlar musulmonlar bizga qilgan g'amxo'rliklaringiz uchun biz sizlardan o'zlarimizga, bola chaqalarimizga, mol-mulklarimizga va dindosh qarindoshlarimizga omonlik berishinglarni so'raymiz. Biz sizlarga foydali, o'zimizga ziyonli bo'lgan tuvandagi shartlarni qabul qildik. Biz shahrimizda va shahrimizning atrofida ibodatxonalarni, cherkovlarni va bularning turalg'u joylarini va tog'larning ustiga silingan ibodatxonalar, cherkovlar va bularning turalg'u joylarini va tog'larning ustiga silingan ibodatxonalarni yangidan salmaymiz. Barlari ko'nroq buzilib ketsa, qaytadan yangilab salmaymiz. Bu joylar musulmonlarga tava bo'lib ketsa, uning ustidan da'vo qilmaymiz. Musulmonlardan biri kecha yoki kunduzda kelib cherkovlarimizga tushkun qilsa, uni cheklamaymiz. Yo'lovchilarga cherkovlarimizning darvozalarini keng ochamiz. Musulmonlardan bizning qishimizda tushkun qilganlarni 3 kun mehmon qilamiz. Cherkovlarimizda va turalg'u joylarimizda josuslarga o'rin bermaymiz. Musulmonlar qarta yo'shirin adovat saqlamaymiz. Balalarımızga Qur'on o'rgatmaymiz. Shirk aqidasini oshkora so'zlamaymiz va uningga hech bir odamni da'vat qilmaymiz. Agar urug' tuqqan va yaqinlarimizdan biror odam islom diniga kirmoqchi bo'lsa, biz uni to'smaymiz. Musulmonlarga hurmat bildiramiz. Agar ular o'ltirgan yerlarimizda o'ltirmoqchi bo'lsa, o'rinlarimizni bo'shatib beramiz. Bosh kiyim, salla va oyoq qatorliq kiyinishlarimizni chachlarimizni ayirib tarashda musulmonlarga o'xshab olmaymiz. Musulmonlarning so'z qilish talaffuzida so'z qilmaymiz. Ularning kinoya ismlarini qo'llanmaymiz. Egallangan uloqlarga minmaymiz. Yinimizga qilich sunib, qurolga tava narsalarni tutmaymiz. Yinimizga qilich osmaymiz. Qurol tava narsalarni tutmaymiz va o'zimiz bilan birga ilib yurmaymiz. O'zaklarimizga arabcha xat o'ymaymiz, varaq sotmaymiz. Boshlarimizning oldi tarafidagi chachlarni qisqartirib turamiz. Qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar o'zimizning xos kiyimlarimizni kiyamiz. Bellarimizga zunnar bog'lamaymiz. Cherkovlarimizning ustiga krist belgisi bekitmaymiz. Kristlarimiz va kitoblarimizni musulmonlarning yo'llarida, bozorlarida oshkora ilib yurmaymiz. Cherkovlarimizda qo'ng'iroqlarimizni to'van ovozda chalamiz. Cherkovimizda musulmonlar barchada kitobimizni o'lik ovozda o'qimaymiz. Fasih xristianlarning Iso alayhissalomning tirilishini eslash bayrami. Bayramdan ilgari yakshanbaning bayramini tabriklash uchun chiqmaymiz. Fasih bayramidagi ikkinchi qadamli ibodat qilish faoliyatlarini qilmaymiz. Bizdan o'lgan kishilar uchun unsilib yig'lamaymiz. O'lgan kishilarni dafn qilish uchun ilib manganda musulmonlarning yo'llarida va bozorlarida o't ko'tarib yurmaymiz. Musulmonlarning turalg'u joylariga, yaqin atroflariga o'liklarimizni dafn qilmaymiz. Igdorchiligimizdagi qullardan musulmon bo'lganlarni qul qilmaymiz. Musulmonlardan birasi yo'l so'rsa, uningga yo'l ko'rsatib qo'yamiz. Musulmonlarning ahvolini bilish uchun ularning uylariga charlab yurmaymiz. Men bu sulhini Umarning qishiga olib keldim. Umar bu sulhiga tuvandiklarni qo'shdi. Biz musulmonlardan hech bir odamni urmaymiz. Umar bu sulhiga tuvandiklarni qo'shdi. Bu sulhini amonlikni o'zimizning va dindoshlarimizning manfaatiga ziyonli shart bilan tuzdik.
va buning bilan amonlikni qabul qildik. Agar biz sizlar bilan tuzishgan bu sulhining biror shartiga va o'zimizga belgilagan belgilamaning birorsiga xiloflik qilsak, o chaqda bizning oramizda tuzilgan sulhi butunlay buziladi. Sizlarning haqqa qarshi chiqqan va uning xiloflik qilgan kishilarga yurgizilgan jazoyinglar bizga tegishli bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dedi. Nasaralar Mesih yani İsa Allah'ın oğludur dedi. Bu onların ağzındaki delilsiz sözdür. Onların sözleri ilgiriki kabirlarının yani müşriklerinin periştler Allah'ın kızlarıdır degen sözleriyle okşaydı. Allah onlara lanet kılsın ki Allah'ın balısı yo'qligiga ro'shan dalil tursa, haqiqatan batılga burilib ular qandaqmi Allah'ın balısı bor deb Allohga yolg'onni chaplaydi. Ular o'zlarining hebreylarini, rahiblarini, yahudilar bilan nasaralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Halbuki ular payg'ambarlar orqali faqat bir ilohga ibodat qilishga buyurilgan edi. Uningdan boshqa yana olamlarning parvardigori Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh ularning sherik keltirganlaridan pokdir. Sura Tavba 30-31 to'g'risida. Yahudi va xristianlarga qarshi urush qilishning sababi ularning sherik keltirganligi va kufrlik qilganligi ekanligi to'g'risida. Yahudi va xristianlardan iborat Alloh taologa sherik keltiruvchi kafirlarning Alloh taolo haqida aytgan bu bema'ni so'zlari uchun Alloh taolo mu'minlarni ularga qarshi urush qilishga chaqirdi. Chunki Yahudiler Uzeyrni Allah'ın Taala'nın oğlu dedi. Allah oğlu bo'lishdan yüksek derecede üstündür. Hristiyanlarning İsa aleyhisselam haqqidagi azg'unligiga kelsak, bu hammamizga ayondir. Şoň Allah Taala bu ikki guruh odamlarni yolg'onga chiqarib mundaq deydi. Bu ularning og'zidagi dalilsiz so'zdir. Ya'ni ularning bu da'volarining hech qanday asosi yo'q. U faqat yolg'on o'ydirumlardan iboratdir xolos. Ularning so'zlari ilgiriki kafirlarning, ya'ni mushriklarning farishtalar Allohning qizlaridir degan so'zlariga o'xshaydi. Ya'ni ilgiriki gumroh bo'lgan ummatlarning so'zlariga o'xshaydi. Bularmi ana shulardan gumroh bo'lgandek gumroh bo'ladi. Allah ularga la'nat qilsinki, Allohning balasi yo'qligiga ro'shan dalil tursa, haqiqatdan batilga burilib, ular qandoqmi Allohning balasi bor deb Allohga yolg'on chaplaydi. Ular o'zlarining hebreylarini, rahiblarini, yahudilar bilan nasaralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Imom Ahmad, Tirmizi va Ibn Majah qatorliqlar Adi ibn Hatim raziyallohu anhudan mundaq rivoyat qildi. Uningga payg'ambar alayhissalomning da'vati yetib borganda u Shamga qochib ketgan edi. U jahiliyat davrida xristian diniga kirgan edi. Uning hamshirisi va bir qism odamlari asirga tushib qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalom uning hamshirisiga yaxshilik qilib fidya olmasdan qo'yib berdi va uningga ehtiyojli narsalarni berdi. Shuning bilan uning hamshirisi uning qishig'iga qaytib kelib, uni islomga kirishga va payg'ambar alayhissalomning qishig'iga berishga rag'batlantirdi. Ondan Adi Madinaga keldi. U Tayyi qabilasining boshlig'i edi. Uning otasi sehiyligi bilan nom chiqargan Hatimi edi. Odamlar uning kelganligi haqida so'zlashib turdi. O payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kirdi. Uning bo'ynida ko'mishdan yasalgan krist belgisi bor edi. Shunga payg'ambar alayhissalom ular o'zlarining hebreylarini, rahiblarini, yahudilar bilan nasaralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi degan bu oyatni o'qidi. Adi mundaq deydi: Men ularga cho'qinmaydi dedim. Payg'ambar alayhissalom ularga cho'qinadi. Ularning ulamolari ularga halolni harom qilib berdi, haromni halol qilib berdi. Shuning bilan ular buningga amal qilishda ulamolariga agishidi. Mana bu ularning ulamolariga cho'qinganligidir dedi. Payg'ambar alayhissalom yana: "Ey Adi, Allohu akbar.
ya'ni Alloh kattadir deyish sening ketishingga sababchi bo'ldimi? Buningga nima deysan? Alloh taolo katta biror narsaning borligini, Alloh taolodan katta biror narsaning borligini bilamsan. Sening ketishingga nima sabab bo'ldi? La ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa iloh, ma'bud yo'q deyish sening ketishingga sababchi bo'ldimi? Alloh taolodan boshqa biror ma'budning borligini bilamsan, dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom uni islomga kirishga chaqirdi. U islomga kirdi va shahodat kalimasini aytdi. Adi mundoq deydi: Men shu chaqda payg'ambar alayhissalomning yuzida xushallik alomatlarini ko'rdim. Ondan u shak shubsizki Yahudiylar Alloh taolaning g'azabiga uchraganlardir, xristianlar to'g'ri yo'ldan ozganlardir, dedi. Ular o'zlarining hebreylarini, rahiblarini, Yahudilar bilan Nasoralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Huzayfa ibn Yaman, Abdullah ibn Abbos va boshqalar bu oyatning tafsirida mundoq deydi: Yahudi va xristianlar o'zlarining ulamolari o'z xohishlari bo'yicha halolni harom, haromni halol qilgan narsalarda ularga agishidi. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Halbuki ular payg'ambarlar orqali faqat bir ilohga ibodat qilishga buyurilgan edi. Ya'ni faqat Alloh harom qilgan narsa haromdir, halol qilgan narsa haloldir. Alloh yo'lga qo'ygan shariatga agishish kerak. Alloh hukm qilgan narsa ijro qilindi. Uningdan boshqa, ya'ni olimlarning parvardigori Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh ularga sherik keltirganlaridan pokdir. Ya'ni Alloh yuksakdir, ulug'dir. Sheriklardan, yordamchilardan va bola tutishdan pokdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir va uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni mushriklar, Yahudiylar va Nasoralar Allohning nurini, ya'ni islom dinini eg'izlari, ya'ni yolg'on yopidoq bo'xtonlari bilan o'chirmoqchi bo'ladi. Alloh o'z nurini ustun qilmaydi. Kofirlar buni yomon ko'rgan taqdirdami, Alloh haq din, islom dinini barliq dinlardan ustun qilish uchun o'zining payg'ambari, ya'ni Muhammad alayhissalomni to'liq hidoyat va haq din bilan avatdi. Mushriklar uning ustun bo'lishini yomon ko'rgan taqdirdami? Sura Tavba 32-33 oyat to'g'risida. Ahli kitobning islom nurini o'chirishga uringanligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Mushriklar va ahli kitobdan bo'lgan ana shular kofirlar Allohning nurini, ya'ni islom dinini eg'izlari, ya'ni yolg'on yopidoq bo'xtonlari bilan o'chirmoqchi bo'ladi. Ya'ni Alloh payg'ambar alayhissalom bilan avatgan to'g'ri yo'l va haq dinni ular faqat jidal qilish va yolg'onlarni o'ydirib chiqish orqali yo'q qilmoqchi bo'ladi. Ularning bu qilmishlarining misoli kun nuri bilan oy nurini pulab o'chirmoqchi bo'lgan odamning misoliga o'xshaydi. Oy nuri bilan kun nuri pulab o'chirishdan hargiz mumkin emas. Alloh payg'ambar alayhissalomga avatgan haq din, islom dinini ustunlikka erishtirdi. Shunga Alloh taolo ularning qilmoqchi bo'lgan narsalariga qarshi mundoq deydi: Alloh o'z nurini ustun qolmaydi. Kofirlar buni yomon ko'rgan taqdirdami? Islom dinining barliq dinlar ustidan g'alaba qilganligi to'g'risida. Alloh haq din, islom dinini barliq dinlardan ustun qilish uchun o'zining payg'ambarini, ya'ni Muhammad alayhissalomni to'liq hidoyat va haq din bilan avatdi. Hidoyat deganimiz payg'ambar alayhissalom elib kelgan rost xabarlar, to'g'ri iymon va foydali ilm qatorliqlardan iboratdir. Haq din deganimiz dunyo va oxiratdagi to'g'ri, foydali yaxshi amallardan iboratdir. Alloh haq din, islom dinini barliq dinlardan ustun qilish uchun bu vaqtda Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Shak shubsizki Alloh menga zaminning sharq va g'arb taraflarini yig'ib ko'rsatdi. Kelgusida mening ummatimning podshohligi zamindan menga yig'ib ko'rsatilgan yergacha yetib bordi. Imom Ahmad Tamim Dari raziyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim deydi:
Bu din albatta kecha va kunduz bo'ladigan joyning hammasiga yetib boradi. Alloh birmi uy va chidirni qoldirmasdan bu dinni kirgizdi. Alloh aziz kishini aziz qiladi, xor kishini xor qiladi. Alloh islom bilan aziz qilgan kishini azizdir. Kufr bilan xor qilgan kishi xordir. Tamim Dari mundaq deydi: "Men bu haqiqatni o'z oilamdagilarning holatidan tonib yetdim. Ulardan musulmon bo'lganlar haqiqatan yaxshilikqa, shon-sharafga va qadr-qimmatga erishdi. Ulardan kafir bo'lganlar xorliqqa, kamsitishlarga va jizya to'lashga duchor bo'ldi." Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Ibriylar va rahiblardan, Yahudi va Nasara ulamolaridan nurg'unlari kishilarning pul mollarini haqiqatan harom yeydi. Kishilarni Allohning diniga kirishdan to'sidi. Oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga do'zaxda bo'ladigan qattiq azob bilan bishorat bergin. U kunda, ya'ni qiyomat kunida, u oltin kumushlar jahannamning o'tida qizitilib, uning bilan ularning peshonalari, yollari va dumbillari dog'landi. Ularga bu sizlarning o'zinglar uchun yiqqan oltin kumushinglar. Sizlar bu dunyoyinglardagi Allohning haqqini ado qilmadinglar. Yiqqan oltin kumushinglarning vabolini tetinglar deyiladi. Sura Tavba 34-35 oyat to'g'risida. Yomon ishlarni qildigan ulamolardan va ozg'unlik ishidagi abidlardan hazar aylash to'g'risida. Sudi mundaq deydi: Ibriylar Yahudiylarning ulamolaridir. Rahiblar xristianlarning abidlaridir. Sudining aytganidek Ibriylar haqiqatan Yahudiylarning ulamolaridir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ularning zohidlari, ahborlari nemishqa ularni yolg'on so'zlashdan, harom yeyishdan to'simaydi. Sura Maida 63-oyatning bir qismi. Rahiblar haqiqatan xristianlarning abidlaridir. Qizlar ularning ulamolaridir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: bu nasaralar ishida ulamolar, rahiblar bo'lganligi bu oyatdan maqsad. Sura Maida 82-oyatning bir qismi. Bu oyatdan maqsad yomon ishlarni qiladigan ulamolar va ozg'unlik ichidagi abidlardan hazar aylashdir. Bu haqda Sufyan ibn Uyayna mundaq deydi: ulamolarimizdan kimning stili buzilsa, u yahudiylarga o'xshab qoladi. Abidlarimizdan kimning stili buzilsa, u xristianlarga o'xshab qoladi. Sahih hadisda payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi rivoyat qilingan: sizlardan ilgari o'tgan kishilarning yo'llariga qadamma-qadam kirib ketisizlar. Sahobalar Yahudi va Nasaralarning yo'llariga dedi. Payg'ambar alayhissalom shular bo'lmay kim bo'ladi dedi. Ya'ni bir rivoyatda ular Parislar va Rumlarning yo'llariga dedi. Payg'ambar alayhissalomning ilgari o'tgan insonlardan ko'pinchisi shular tursa dedi. Yig'inchoqlab aytganda ularning so'zlariga va ish harakatlariga o'xshab qilishdan hazar aylash kerak. Ibriylar va rahiblardan, Yahudi va Nasara ulamolaridan nurg'unlari kishilarning pul mollarini haqiqatan harom yeydi. Kishilarni Allohning diniga kirishdan to'sidi. Bu shuning uchunki ular dunyoda kishilarning mollarini dinning nomiga, kishilar orasidagi nopozi va huquqni tayinib yeydi. Jahiliyat davridagi kishilar oldida Yahudiylarning ulamolari alohida nopozliq edi. Ular Yahudi ulamolariga sovg'a salom hadiyalarni beradi va boy to'laydi. Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomni payg'ambar qilib avatgandimi, Yahudi ulamolari o'zlarining burunqi huquqini saqlab qilishni tama qilib, ilgariki ozg'unlikni, kufrlikni va haq bilan qarshilashishni izchil holda davomlashtirib keldi. Alloh taolo ularning bu huquqini payg'ambarlikning nuri bilan o'chirib tashladi. Uni ulardan elib, uning o'rniga ularni xorliq va haqoratga giribtor qildi. Ular Alloh taolaning qattiq g'azabiga uchraydi. Kishilarni Allohning diniga kirishdan to'sidi. Ya'ni ular haromni yegandan sirt kishilarni haqiqatga ergashishdan to'sidi. Haqiqatga botilni aralashtirib o'zlariga ergashgan bilimsiz kishilarga yaxshilikqa chaqirayotgandek ko'rsatdi. Holbuki ular o'zlari o'ylagandek emas, balki ular do'zaxga chaqiruvchilardir. Qiyomat kuni ular hech bir yordamga erisha olmaydi.
Altın kömüş yıqqanlarning azobga duchor bo'lganligi to'g'risida. Altın kömüş yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga do'zaxda bo'ladigan qattiq azob bilan bishorat bergin. Bular kishilar orasidagi 3-nupuzli kishilardir. Shak shubsizki insonlar ulamolarga, abidlarga va pul-mol egalariga bog'lanib yashaydi. Agar bu 3 turli kishilar buzilsa, butun insonlarning ahvoli buziladi. Malik Abdullah ibn Dinardan ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatda ko'rsatilgan yiqqan oltin kumushdan zakatini bermagan mol-mulk ko'zda tutiladi. Imom Buxoriy Zuhriydan Xolid ibn Aslamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Abdullah ibn Umar bilan bir yerga chiqdik. U mundaq dedi: Bu oyatning hukmi zakat oyati nozil bo'lishidan ilgirki hukm edi. Zakat oyati nozil bo'lgandan keyin Alloh taolo zakatni mol-mulkni poklovchi qilib bekitdi. Umar ibn Abdul Aziz va Iroq ibn Malik qatorliqlarmi mazkur oyatning hukmini Alloh taolaning "Ey Muhammad, ularning mollarining bir qismini sadaqa hisobida olginki, uning bilan ularni gunohlardan poklag'aysan va yaxshiliklarni ko'paytgaysan." Sur Tavba 103-oyatning bir qismi degan oyatining hukmi amaldan qoldirildi dedi. Altın kömüşni az yiqqanlarni madhiyalab, ko'p yiqqanlarni ayblab nurg'un hadislar rivoyat qilindi. Biz bu hadislardan hammasining mazmunini o'z ichiga olgan bir hadisni keltirish bilan kifoyalanamiz. Abdurazzaq Ali radhiyallohu anhudan Alloh taolaning oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga degan oyat haqida payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Altın yiqqan kishi ziyankorlik ichidadir. Kumush yiqqan kishi ziyankorlik ichidadir. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni 3 qatim takrorladi. Bu so'z payg'ambar alayhissalomning sahobalariga og'ir tuyuldi. Ular undaqda qaysi turdagi pul molni saqlaymiz deyishdi. Umar radhiyallohu anhu buni sizlarga men so'rab beray deb payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, iliq so'zing sahobalaringga haqiqatan og'ir tuyulibdi. Ular undaqda qaysi turdagi pul molni saqlaymiz deyishyotidi" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa zikr etib turadigan tilni, shukr qiladigan dilni va sizlarga dininglarda yordamchi bo'ladigan ayolni saqlanglar dedi. U kunda, ya'ni qiyomat kunida u oltin kumushlar jahannamning o'tida qizitilib, uning bilan ularning peshonalari, yollari va dumbillari dog'landi. Ularga bu sizlarning o'zinglar uchun yiqqan oltin kumushinglar. Sizlar bu dunyoyinglardagi Allohning haqqini ado qilmadinglar. Yiqqan oltin kumushinglarning vabolini tetinglar deyildi. Ya'ni bu so'zni ularga masxara qilish va toptani qilish va kamsitish yuzasidan deyildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ondan uning beshiga qaynoq suv quyib azoblanglar" deyildi. Uningga xorlash va masxara qilish yuzasidan bu azobni tetig'in. Sen haqiqatan izzatlik ulug' zot eding. Sura Duxon 48-49-oyatlar. Ya'ni bu azob sizlarning to'plagan oltin kumushinglarning jazosidir. Bu azobga oltin kumushni yig'ish orqali o'zinglar sababchi bo'ldinglar. Shuning uchun bu vaqtda bunda qarash bor. Kimki bir narsani yaxshi ko'rsa va uni Alloh taologa toat ibodat qilish yo'lida ishlatishdan ortiq bilsa, u shu narsa bilan azoblandi. Oltin kumushni yiqqan shu kishilar uni saqlashni Alloh taolaning roziligi uchun sarf qilishdan ortiq bilgan bo'lsa, ortiq bilganligi uchun shu saqlagan oltin kumushi bilan azobga tortiladi. Shunga la'nati Abu Lahab payg'ambar alayhissalomga dushmanlik qilishda nihoyatda kuch chiqargan edi. Uning ayolimi uningga yordamlashganligi uchun qiyomat kunimi u erining azoblashiga yordamchi bo'ladi. Ya'ni u ayolning bo'ynida mahkam ishilgan arg'amchi bo'lib, do'zaxga o'tin yig'ib erining ustiga tashlaydi. Buning bilan u dunyoda eri ko'rsatgan mehr shafqatning badaliga oxiratda uning qattiq azoblanishiga sababchi bo'ladi. Shuningdek, bu pul mol egalariga dunyoda eng qadrli narsa bo'lganligi uchun oxiratda ularga eng ziyonli narsaga aylandi. Oltin kumushlar jahannamning o'tida qattiq qizitilib, uning bilan egasining peshonalari, yonlari va dumbillari dog'landi. Imom Abu Ja'far ibn Jarir Savbandan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Kimki o'zidan keyin bayloq qoldirib ketsa, qiyomat kuni u bayloq qo'sh zaharlik toz yilon surtida bo'lib, u odamning orqasidan agishidi. U odam: "Sanvoy, sen kim bo'lasan?" deydi.
Ilan, "Men senin qaldırıp ketken heyliqi bayliqing bolaman" deydi. Ilan onun keyninden qoğulab yetişivilib, onun qo'lini tishlab üzüvilib yutuvdi. Arqada onun bütün bedenini yutuvdi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Ibn Habban va Ibn Huzayma qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Mal mülkning zakatini bermagan odamga qiyomat kuni uning mol mulki o'tda qizitilgan qilishlarga aylantirilib, shu qilishlar bilan uzunligi 50 ming yil keladigan kunda bandalarga hukm chiqarilib bo'lguncha uning peshonasi, beqini va dumbisi dog'landi. Ondan u odamga uning jannatga yoki do'zaxga mang'adigan yo'li ko'rindi. Imom Buxoriy bu oyatning tafsirida Zayd ibn Vahibning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Abu Zar bilan Zabra degan joyda uchrashib, "Sen nemishqa bu joyda o'ltiraqlashib qolding?" dedim. U "Biz Shamda edik. Men oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga do'zaxda bo'lgan qattiq azob bilan bishorat bergan" degan oyatni o'qidim. Muaviya bu oyat biz to'g'riliq tushgan emas, u ahli kitob haqida tushgandir dedi. Men bu oyat biz va ahli kitob to'g'riliq tushgan dedim. Bu ishning jarayoni mundoq. Osmon radhiyallohu anhuning xalifalik davrida Muaviya Shamga vali edi. U kunlarda Abu Zar radhiyallohu anhu Shamda yashaydi. U bu oyatni Muaviyaga o'qib berib, davlat xazinasidagi oltin kumushlarni kambag'allarga tarqatib o'tishni talab qiladi. Bir qism kambag'allar Abu Zarni qo'llab-quvvatlaydi. Shuning bilan voqea cho'ngib ketadi. Muaviya bu voqeani Osmon radhiyallohu anhuning bir taraf qilish uchun uningga xat yozadi. Shuning bilan Osmon radhiyallohu anhu Abu Zar radhiyallohu anhuni Madinaga chaqirdi. U Madinaga kelib Osmon radhiyallohu anhu bilan ko'rishdi. Osmon bilan bu ahvolni cho'nqur mulohaza qilgandan keyin Abu Zarga davlat ishiga aralashib olmay chetrak bir joyga ketishni taklifini berdi. Shuning bilan Abu Zar Madinadan bir qancha kilometr yiroqlikdagi Rabza degan joyga berib umrining oxirigacha shu joyda yashaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki osmon va zamin yaratilgandan tortib qamariy oylarning soni Allohning dargohida, ya'ni Lavhul Mahfuzda 12 dir. Ulardan 4ti, ya'ni Zulqa'da, Zulhajja, Muharram, Rajab urush qilish harom qilingan oylardir. Bu to'g'ri dindir. Ya'ni mazkur 4 oyda urushning harom qilinishi Allohning to'g'ri dinidir. Bu aylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zingizlarga ziyon solmanglar. Mushriklar sizlarga birlikda hujum qilgandek, sizlarmi ularga qarshi birlikda urush qilinglar. Bilinglarki, Alloh taqvodorlar bilan birgadir. Ya'ni Allohning amrini bajo keltirish, man'iy qilgan ishlaridan cheklanish bilan Allohdan qo'rquvchilarga Allohning yordam beradiganligiga ishonchida bo'linglar. Sur Tövbe 36-oyat to'g'risida. Bir yilning 12 oy ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Abu Bakrdan rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom vidolashish hajjida nutq so'zlab bundoq dedi: Bilinglarki, zamon aylanib, haqiqatan osmonlarni va zaminni yaratgan kunda Lavhul Mahfuzga bekitilgan holatiga keldi. 1 yil 12 oydir. Ondan 4 oy urush harom qilingan oylar bo'lib, 3 oyi arqa-arqadan keladi. Ular Zulqa'da, Zulhajja, Muharram oylari va Jumadil oxir oyi bilan Sha'ban oyining oralig'idagi Rajab oyidir. Ondan payg'ambar alayhissalom bu kunning qaysi kun ekanligini bilamsizlar dedi. Biz Alloh va uning payg'ambar biladi dedik. Payg'ambar alayhissalom bir oz sukut qildi. Biz bu kunga boshqa ism qo'ydigan o'xshaydi deb o'ylab qoldik. Bu Zulhajja oyi emasmi dedi. Biz shundoq dedik. Ondan bu qaysi shahar ekanligini bilamsizlar dedi. Biz Alloh va uning payg'ambar biladi dedik. U bir oz sukut qildi. Biz bu shaharga boshqa ism qo'ydigan o'xshaydi deb o'ylab qoldik. Bu Makka shahri emasmi dedi. Biz shundoq dedik. U shak shubhisizki bir-biringlarning qinini to'kish, bir-biringlarning melini ilivlish, bir-biringlarning yuz obro'yini to'kish sizlarga bu kunlarning, bu iyinglarning va bu shahringlarning hurmatini qilmaslik harom qilingan o'xshash harom qilindi
Kelgusida Parvardigoringlar bilan uchrashsizlar. O sizlarning amallaringlardan hisob oladi. Bilinglarki, mendan keyin sizlarning ba'zanlarning gadiniga qilich urib, gumrohlikqa qaytmanglar. Bilinglarki, men sizlarga payg'ambarlikni yetkazdim. Bilinglarki, sizlardan bu joyda mening so'zimni anglamaganlarga yetkazsin. Bu hadis yetkazilgan ba'zi kishilar uni anglagan ba'zi kishilarga qaraganda uni cho'nqur tushunishi va esida chang tutishi mumkin dedi. Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Diniy ulamolarning biri bo'lgan olim Saxoviy o'zining mashhur kunlar va oylarning ismlari degan kitobining bir bo'limida hozirgi islom kalendari bo'yicha otilib kelayotgan oylarning ma'nolari haqida to'xtalib mundoq deydi. Birinchi oy Muharram bo'lib, ma'nosi urush qilish harom qilingan degan bo'ladi. Bu oyda urush qilish harom qilingan bo'lganligi uchun Muharram deb atalgan. Mening, ya'ni Abdurning qarashimcha, bu oyning urush harom qilingan oy ekanligini ta'kidlash uchun Muharram deb atalgan. Chunki arablar bu oyning o'rnini yutkab, bir yil ichida uningda urush qilish harom qiladi. Ikkinchi oy Safar bo'lib, ma'nosi bo'sh qolgan degan bo'ladi. Bu oyda urushqa va safarlarga chiqib ketganda ularning uylari bo'sh qolganligi uchun safar deb atalgan. 3. Rabbiyal avval bo'lib, ma'nosi so'g'oq tushganda uyga kirishni boshlashning dastlabki vaqti deganlik bo'ladi. Bu oyda ular uyga kirishni boshlaganligi uchun Rabbiyal avval deb atalgan. 4. oy Rabbiyal oxir bo'lib, ma'nosi uyga kirishni boshlashning oxirgi vaqti deganlik bo'ladi. Bu oyda ularning uyiga kiradigan vaqti oxirlashadiganligi uchun Rabbiyul oxir deb atalgan. 5. oy Jumadil avval bo'lib, ma'nosi suv muz tutishga boshlagan dastlabki vaqt deganlik bo'ladi. Bu oyda suv muz tutishga boshlagan dastlabki vaqt bo'lganligi uchun Jumadil avval deb atalgan. Saxoviyning bu so'zi odamni ancha qanoatlantirmaydi. Agar oylarning oylari osmondagi oyga asosan hisoblangan bo'lsa, bu oylar cho'qim aylanib o'zgarib turdi. Arablar oylarga ism qo'ygan vaqtda oylarning ismlarining ma'nolariga uyg'un bo'lib, shunga ular shundoq ismlarni qo'ygan bo'lishi mumkin. 6. oy Jumadil oxir bo'lib, ma'nosi suv muz tutgan oxirgi vaqt deganlik bo'ladi. Bu oy muz tutadigan 2-chi oy bo'lganligi uchun Jumadil oxir deb atalgan. 7. oy Rajab, ma'nosi ulug'lash degan bo'ladi. Bu oyda urush qilish harom qilinganligi uchun bu oyni ulug'lab Rajab deb atagan. 8. oy Sha'bon bo'lib, ma'nosi tarqalgan, bo'lingan degan bo'ladi. Bu ism qabilalarning har xil sabablar bilan taraf-tarafga tarqalganligidan kelib chiqqan. 9. oy Ramazon bo'lib, ma'nosi qattiq issiq degan bo'ladi. Bu oyga ism qo'yilgan vaqt qattiq issiq bo'lganligi uchun Ramazon deb atalgan. Sahobiy mundoq deydi: ba'zilar Ramazonni Alloh taolaning ismlaridan biri degan. Bu butunlay xato qarash bo'lib, uni e'tiborga olishga bo'lmaydi. Meningcha Abdur Ramazonning Alloh taolaning ismi ekanligida hadis rivoyat qilingan, lekin bu hadisning asosi ojiz deb qarayman. Men bu hadisning tafsilotini Ro'za tutish nomli kitobimning bosh tarafida bayon qilib o'tgan edim. 10. oy Shavvol bo'lib, ma'nosi tugilarning quyruqini egiz ko'taradiganligidan kelib chiqqan. Bu oyga ism qo'yilgan vaqt shundoq fasl bo'lganligi uchun Shavvol deb atalgan. 11. oy Zulqa'da bo'lib, ma'nosi o'ltiradigan vaqt degan bo'lib, bu oyda arab urushqa va safarga chiqmay uylarida o'ltiradiganligi uchun Zulqa'da deb atalgan. 12. oy Zulhijja bo'lib, ma'nosi haj qilish vaqti deganlik bo'ladi. Bu oy haj qiladigan vaqt bo'lganligi uchun Zulhijja deb atalgan. Urush harom qilingan oylar to'g'risida. Ulardan 4, ya'ni Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Rajab urush qilish harom qilingan oylardir. Jahiliyat davridagi arablar bu oylarda urush qilishni harom deb qaraydi. Buningga ko'p sonli arablar amal qiladi. Faqat ulardan Basil nomli qabildagi arablar buni texmi haddidan oshirib, bir yilning ichidagi 8 oyni urush harom qilingan oy deb e'tiqod qiladi.
Payg'ambar alayhissalomning Jumadiyal oxir iyi bilan Sha'bon oyining oraliqidagi Rajab oyidir degan so'ziga kelsak, ba'zilar urush qilish harom qilingan Rajab oyi, Sha'bon oyi bilan Shavvol oyining oraliqidagi Ramazon oyidir deb bildiriladi. Shunga Payg'ambar alayhissalom Rajab oyining oraliqidagi oy ekanligini ochiqlashtirish uchun shundoq degan. Urush qilish harom qilingan oylar faqat 4 oy bo'lib, uchisi orqa-orqasidan keladi, birisi yolg'iz keladi. Bu oylarda haj va umra faoliyatlarini ado qilish uchun urush qilish harom qilindi. Haj oyidan ilgari oy Zulqa'da oyida arablarning urushga chiqmay uylarida o'ltirishi uchun urush qilish oyida urush qilish harom qilindi. Hajga eng yiroq yurtlardan kelganlarning xotirjam holda yurtlariga qaytib olishi uchun Zulhajja oyidan keyingi oy Muharram oyida urush qilish harom qilindi. Yilning o'ttirisida Arab yarim orolining yiroq joylaridan Baytullohni ziyorat qilish va vataniga xotirjam yetib olish uchun Rajab oyida urush qilish harom qilindi. Bu to'g'ri dindir, ya'ni mazkur 4 oyda urushning harom qilinishi Allohning to'g'ri dinidir. Ya'ni Alloh taolo urushni harom qilgan bu oylarning Lavhul Mahfuzdagi urush qilish harom qilingan holatiga kelishi va Alloh taolaning bu oylar haqidagi buyruqiga bo'ysunish to'g'ri belgilangan shariatdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Bu oylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zinglarga ziyon solmanglar. Chunki urush harom qilingan bu oylarda qilingan gunoh boshqa oylarda qilingan gunohga qaraganda og'irdir. Alloh taolo kimki Masjidi Haromda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ladigan, uningga qattiq azobni techtimiz. Sura Haj 25-oyatning bir qismi. Deganligi uchun haramda gunoh qilgan kishi hassilab jazoga tortiladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning Alloh taolaning oylarning soni Allohning dargohida va bu oylarda o'zinglarga ziyon solmanglar degan oyatlari haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo bu oyatda insonlarni hamma oyda o'zlariga ziyon solmaslikka buyurdi. Amdan Alloh taolo bu oylarda 4 oyni alohida tilga ilib, bu oylarda urush qilishni harom qilib bekitdi. Bu oylarning hurmatini texim oshirdi. Bu oylarda qilgan gunohlarning jazosini og'ir qildi va qilgan yaxshi ishlarning mukofotini ziyoda qildi. Qatada Alloh taolaning bu oylarda o'zinglarga ziyon solmanglar degan oyati haqida mundaq deydi: Urush harom qilingan oylarda zulm qilish eng cho'ng xatolikdir va shu oylarda qilgan zulm boshqa oylarda qilgan zulmga qaraganda og'ir gunohdir. Garchi zulm qilish har qanday holatda og'ir gunoh bo'lsa-mu, lekin Alloh o'zi xohlagan ishning gunohini og'irlatadi. Shak shubsizki Alloh taolo maxluqotlarining ichida ba'zi shaylarni tanladi. Farishtalarning ichidan ba'zi farishtalarni elchi qilib tanladi. İnsanlarning ichidan payg'ambarlarni elchi qilib tanladi. So'zlarning ichidan Alloh taolaning zikr qilishini tanladi. Zaman ichida masjidlarni tanladi. Oylar ichida Ramazon oyini va urush qilish harom qilingan oylarni tanladi. Kunlar ichidan juma kunini tanladi. Kechalar ichidan Shabi Qadr kechasini tanladi. Alloh ulug'lagan narsani sizlarmi ulug'langlar. Haqiqatan Alloh ulug'lagan ishlar cho'nqur tushunchaga va sog'lom aqlga ega kishilar oldida ulug'landi. Urush qilish harom qilingan oylarda urush qilish to'g'risida. Mushriklar sizlarga birlikda, ya'ni hammasi birlashib urush qilinglar. Mushriklar sizlarga birlikda, ya'ni hammasi birlashib urush qilinglar. Bilinglarki, Alloh taqvodorlar bilan birgadir. Ya'ni Allohning amrni bajo keltirish, man'iy qilgan ishlarini cheklanishi bilan Allohdan qo'rquvchilarga Allohning yordam beradiganligiga ishonchida bo'linglar. Bilinglarki, urush qilish harom qilingan oyda urushni dastlabda boshlash haqiqatan haromdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ey mu'minlar, Allohning dinining alomatlarini, ya'ni hajda Alloh taatning belgisi hisoblangan ishlarni tark etish bilan shahri haromda urush qilishni halol sanamanglar. Sura Maida 2-oyatning bir qismi. Urush harom qilingan oy urush qilingan oyga tengdir. Ya'ni urush harom qilingan oylarda dushmanlar sizlarga chaqilsa, shu oylarda sizlar ularga chaqilsanglar bo'ladi.
hurmati saqlanishga tegishli narsalarni teng barobar, ya'ni hurmati saqlanishga tegishli narsalarni boshqalar dafsanda qilsa, intiqom olish yuzidan sizlarmi ularni dafsanda qilsanglar hech yomon yo'q. Birov sizlarga qanchalik chiqilgan bo'lsa, sizlarmi uningga shunchalik chiqilinglar. Sura Baqara 194-oyatning bir qismi. Urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda mushriklarni qayerda uchratsanglar, shu yerda o'ltiringlar. Sura Tavba 5-oyatning bir qismi. Mushriklar sizlarga birlikda hujum qilganda, sizlarmi ularga qarshi birlikda urush qilinglar. Bilinglarki, Alloh taqvodorlar bilan birgadir. Bu oyatda agar mushriklar urush qilish harom qilingan oyda hujum qilsa, ularga qarshi urush qilish uchun mu'minlarga ruxsat qilindi. Chunki Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: urush harom qilingan oy urush qilingan oyga tengdir. Ya'ni urush harom qilingan oylarda dushmanlar sizlarga chaqilsa, shu oylarda sizlar ularga chaqilsanglar bo'ladi. Hurmatni saqlanishga tegishli narsalarni barobar, ya'ni hurmatni saqlanishga tegishli narsalarni boshqalar dafsanda qilsa, intiqom olish yuzidan sizlarmi ularni dafsanda qilsanglar hech yomon yo'q. Sura Baqara 194-oyatning bir qismi. Taki ular o'zlari urush ochmoqcha Masjidi Haram atrofida ular bilan birga urush qilmanglar. Agar ular Masjidi Haram atrofida o'zlari urush ochsa, ularni o'ltiraveringlar. Sura Baqara 191-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalomning Taif ahlini qo'rshovga olganligi va qo'rshovni urush harom qilingan oy kirganda qadar davomlashtirish masalasiga kelsak, bu urush Havazin xalqi va ularning ittifoqdoshlari bilan Saqif qabilasiga qarshi qilingan urushning oxirgi qismidir. Ular odamlarni urushga chaqirib to'plagan va oldida hujum qilgan kishilardir. Hali shu ahvolni ko'zda tutib, payg'ambar alayhissalom ularga qarshi urush qildi. Ular Taif sepilay ichiga kirib olgandan keyin ularni sepildan qistab chiqarish uchun qo'rshovga oldi. Ular bir bo'lak musulmonlarni tutib o'ldirib etdi. Qorshov manchanoq va boshqa urush qurollari bilan taxminan 40 kun davom qildi. Urush halol qilingan oylarda boshlangan edi. Urush davom qilaverib, urush harom qilingan oyga kirib keldi. Shuning bilan bu oyda urush bilan bir qancha kun davom qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularni qorshashni oxirlashtirib qaytib keldi. Chunki u dastlabda kechirmagan ishni asta-asta kechirdi. Bu hamma ma'lum ish bo'lib, buning misoli nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Oyni orqaga surish, ya'ni urush harom qilingan oyni boshqa bir oyga o'zgartirib, yilning 12 yini 13 oyga ko'paytirish kufrni ziyoda qilishdir. Buning bilan kofirlar ozdiriladi. Ular Alloh harom qilgan oylarning soniga muvofiqlashish uchun uni 1 yil halol qilsa, 2-yil harom qiladi. Shuning bilan ular Alloh harom qilgan oyni halol qiladi. Ularga o'zlarining yomon amallari chiroyli ko'rsatildi. Alloh kofir qavmni hidoyat qilmaydi. Shariat ishlarida o'z qarshiga tayinib ish tutishni ayiblash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Alloh belgilagan ishlarda o'zlarining xato qarashlari bo'yicha ish tutgan, Alloh taolaning hukmlarini o'zlarining nafs xohishlari bo'yicha o'zgartgan, Alloh harom qilgan narsalarni halol qilgan, Alloh halol qilgan narsani harom qilgan mushriklarni ayiblaydi. Ular o'zlarining dushmanlariga qarshi urush qilishga bo'lgan orzularini qondirmoqchi bo'lsa-mu, biroq ularda dushmanlashish, hukmronlik qilish va mutaassiblik yangi kuchli bo'lganlikdan urush qilish cheklangan orqa-orqadan keladigan 3 oyning muddatini uzartirishga qiynalmaydi. Ular islomda ilgari bir mezgil urush qilish harom qilingan oy Muharram oyini safar oyiga kechiktirib, Muharram oyida urush qilishni halol qildi. Alloh urush qilishni harom qilgan 4 oyning soni muvofiqlashish uchun urush halol qilingan oy safar oyida urush qilishni harom qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Janada ibn Avf Kanani harili haj mavsumida Makka ga keldi. U Abu Sumama degan koniyat qilingan ism bilan ataladi. U mushundaq deb jakarlab
Bilinglarki Abu Sumama gunohkor emas, ayblanishgimi haqliq emas. Bilinglarki oldingi yilning safar iyi bu yil urush qilish uchun haloldir. U kishilarga safar iyida urush qilishni ana shundoq halol qilib berdi. U bir yili safar iyida urush qilishni harom qilgan qilsa, yana bir yili Muharram iyida urush qilishni harom qiladi. Ana shu Alloh taolaning oyni orqaga surish, ya'ni urush harom qilingan oyni boshqa bir oyga o'zgartib, yilning 12 yini 13 oyga ko'paytirish kufrni ziyoda qilishdir degan oyatning mazmunidir. Mushriklar bir yili Muharram iyida urush qilishni halol qilib, yana bir yili harom qildi. Avfima ibn Abbosning mundaq mishanga o'xshash deganligini rivoyat qiladi. Lays ibn Abu Sulaym Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kanana qabilasidan bir odam har yili haj mavsumida eshakka minib Makkaga keladi. U mundaq deydi: "Ey xaloyiqlar, men haqiqatan aytlanishga haqliq emas, gunohkor emas. Aytgan so'zlarimga raddiya qaytaruvchimi emas. Biz haqiqatan Muharram oyida urush qilishni harom qildik. Safar oyini orqaga surdik. Ondan u kelar yili, ya'ni kelib, haliq so'ziga o'xshash so'zlarni qiladi." Va mundaq deydi: "Biz haqiqatan safar oyida urush qilishni harom qildik. Muharram oyini orqaga surdik. Mana bu Alloh taolaning ular Alloh harom qilgan oylarning soniga muvofiqlashish uchun degan so'zidir." Ya'ni degan oyatning ma'nosidir. Ya'ni ular mana mushundaq usulda Alloh harom qilgan 4 oyni to'shqizadi. Ular Alloh harom qilgan oyni orqaga surish bilan harom oyni halol qiladi. Ular bir yili Muharram oyi halol qilib, o'rniga safar oyini harom qiladi. Safar oyini Rabiul Avval oyini Rabiul Oxir oyiga surib, yilning oxirigacha oylarning ismlari, sonlari, tartibini mush bo'yicha holati orqaga surdi. Ikkinchi yili Muharram oyini harom qilib, burunqi harom qilgan holatida qoldirib, undan keyin oy safar oyi, undan Rabiul Avval, undan Rabiul Oxir kelib, mush tartib bo'yicha oxirlashadi. Ular Alloh harom qilgan oylarning soniga muvofiqlashish uchun uni bir yil halol qilsa, ikkinchi yil harom qiladi. Shuning bilan ular Alloh harom qilgan oyni halol qiladi. Ya'ni ular bir yil ichida urush harom qilingan 4 oyni to'shqizish uchun shunday qiladi. Lekin ular bu 4 oydan orqa-orqadan keladigan 3-oy Muharram oyini orqaga kechiktirdi. İmam Muhammad ibn Ishaq Muhammad alayhissalomning tarjimali degan kitobida bu haqda to'xtalib nihoyat yaxshi va foydali so'zlarni qilib mundaq dedi: Arablarning ichida tunji qitim oylarni orqaga surib Alloh harom qilgan oyni halol qilgan va Alloh halol qilgan oyni harom qilgan odam qalammas degan odamdir. Uning to'liq ismi Huzayfa ibn Abdu Fuqaym ibn Adi ibn Amrdir. Ondan keyin bu ishni o'tirg'a uning o'g'li Ubbad, undan keyin Ubbadning o'g'li Qala ibn Ubbad, undan keyin Qalaning o'g'li Umayya ibn Qala, undan keyin Umayyaning o'g'li Avfi ibn Umayya, undan keyin uning o'g'li Abu Musa Janada ibn Avf davom qildi. Janada ibn Avf bu ishni davomlashtirgan eng oxirgi kishidir. Uning zamonasida islom keldi. Arablar haj faoliyatlarini tugatib yo'l bo'lsa, uning atrofiga to'plashadi. Ondan u ularga nutq so'zlab Rajab, Zulqa'da, Zulhijja oylarini harom qiladi. Muharram oyini bir yil halok qilib, uning o'rniga safar oyini bekitib, Alloh harom qilgan oyni halol qilib, halol qilgan oyni harom qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlarga Allohning yo'lida jihad qilishga chiqinglar deyilsa, nemishqa yurtinglardan ayrilganlar kelmaydi. Dunyo hayotini oxiratdagi baxt bilan tegishishga rozi bo'ldinglarmi? Dunyo hayotidan bahramand bo'lish oxiratning ne'matlaridan
Bismillahirrahmanirrahim. Ey müminler, sizlerge Allah'ın yolunda cihat kılışqa çıkanlar değilse, nemişqa yurtlardan ayrılğanlar kelmeydi. Dünya hayatını ahiretki bəxt bilen tegişişke razı boldunlar mı? Dünyada hayatıdan bahraman buluş, ahiretin nimetleri bilen seçtirganda erzimes nersidir. Eğer sizler cihatqa çıkmasanlar, Allah sizlerge qattiq azap kılıdı. Sizlerini halak kılıp, ornanlarga sizlerden başka kavimini keltirdi. Sizler Allah'a kılıcı ziyan yetküzelmeysizler. Allah her nersege kadirdir. Sürü Tövbe 38-39 ayet. Öz yurtidan ayrılgısı kelmey, cihatqa çıkmaganlarını eyipleş ve onlarını korkutuş doğrusudur. Allah Taala bu ayette hava qattiq isib ketken, meyveler pişkan, ko'ngillar sayin tartadigan bir vaqtda Peygamber aleyhisselam bilan birga Tabuk g'azotasiga chiqmaganlarni eyipleşke başlab mundaq deydi. Ey müminler, sizlerge Allah'ın yolunda cihat kılışqa çıkanlar değilse, yani Allah yolunda cihat kılışqa çakırsanlar, nemişqa yurtlarından ayrılğanlar kelmeydi. Yani cihatqa çıkışqa sel qarab, huzur halavetke ve ko'ngil tartadigan meyve çivilerge berilip ketdinglar. Dünya hayatını ahiretdeki bəxt bilen tegishishga razı boldinglarmı? Yani sizlerge nim boldi? Nemişqa shundaq qilsizlar? Ahiretning o'rniga dunyoga razı bulup shundaq qildinglarmi? Ondan Allah Taala müminlarni dunyoga berilmay ahiretga yuzlanishga qiziqtirib mundaq deydi. Dünya hayotidan bahramand bo'lish ahiretning ne'matlari bilan selishtirganda arzimas narsadir. Bu haqda Imom Ahmad Mustavirdan Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Dunyodan bahramand bo'lish oxiratga qaraganda sizlarning biranglar barmog'ini dengizga chilab olganchilikli ishdir. U barmog'iga qanchalik suv yuqqanligiga qarab baqsin. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Abdul Aziz ibn Abu Hazim otasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abdul Aziz ibn Marwan jon uzish oldida yendikilarga meni kepallaydigan kepallikimni elib kelinglar, men uni ko'rib baqay dedi. Kepallik uning oldiga qo'yilganda u uningga qarab mundaq dedi. Mening dunyoda qoldigan nurg'un narsalarim ichidan mushunlar elib ketamdiman. Ondan u orqasini qilib yig'lab ketdi. Ey dunyo, sen ajabma ichinishliqa, sen nurg'un ko'ringan eding. Bu ozg'in narsa ekan. Ya'ni kelib bu ozg'in narsa qisqa vaqt ichida tugaydi ekan. Biz sening bilan mag'rurlanib ketdik emasmi dedi. Alloh taolo jihad qilishni tark etgan odamni qattiq qo'rqitib mundaq deydi. Agar sizlar jihadga chiqmasanglar, Alloh sizlarga qattiq azob qiladi. Bu oyat haqida Ibn Abbos mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom arablardan bir qabilni umumiylik jihad chiqishga chaqirdi. Lekin ular yurtlaridan ayrılg'isi kelmay jihadga chiqmadi. Shuning bilan birga Alloh taolo ularga yomg'ir yog'dirib bermadi. Mana bu ularga qilingan azob edi. Sizlarni halok qilib, o'rninglarga sizlardan boshqa qavmni keltirdi. Ya'ni payg'ambarga yordam qilish, islom dinini barpo qilish uchun shunday qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Agar sizlar Allohning taatidan yuz o'rsanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtiradi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Sura Muhammad 38-oyatning bir qismi. Sizlar Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Ya'ni sizlar jihatdan yuz o'rish, uningga sal qarab yurtinglardan chiqmaslik bilan Alloh taologa hech narsani ziyon sola olmaysizlar. Allah her narsaga qodirdir. Ya'ni Allah dushmanlardan sizlarsiz intiqom olishga qodirdir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sizlar Allohning payg'ambariga yordam qilmasanglar, Alloh yordam qiladi. Alloh haqiqatan uningga yordam qilgan edi. O'z vaqtida kofirlar uni Makkadan haydab chiqargan edi. Uningga faqat bir kishi, ya'ni Abu Bakr Siddiq hamroh edi. Ayni zamonda u ikkisi g'arda edi. Rasululloh hamrohiga g'am qilmagan, Alloh haqiqatan biz bilan billa deydi. Allah onunğa, ya'ni payg'ambariga xotirjamlik bag'ishladi. Onunğa farishtalardan bo'lgan qo'shinlar bilan madad berdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Kofirlarning so'zini, ya'ni shirik kalimasini pas qildi. Allohning so'zi, ya'ni kalima tavhid ustundir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Tavba 40-oyat to'g'risida. Allah Taolaning payg'ambari Muhammad alayhissalomga yordam berguchi ekanligi to'g'risida. Agar sizlar Allohning payg'ambariga yordam qilmasanglar, Alloh yordam qiladi.
Ya'ni Alloh taolaning payg'ambariga sizlar yordam qilmasanglar, shak shubsizki Alloh uningga yordam qilg'uchidir, kuchlantirguchidir. Har jihatda uningga yetarlikdir va uni qo'g'dog'uchidir. Alloh uningga haqiqatan yordam qilishga ega bo'ldi. O'z vaqtida kofirlar uni Makkadan haydab chiqargan edi. Uningga faqat bir kishi, ya'ni Abu Bakr Siddiq hamroh edi. Ya'ni hijrat qilgan yili mushriklar payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni yoki so'lab qo'yishni va yoki yiroq joyga palashni planladi. Payg'ambar alayhissalom ulardan qochib Qadinas do'sti Abu Bakrning hamrohligida Makkadan chiqib ketdi. Ular o'zlarining izidan izlab chiqqan mushriklarning umid uzib qaytib ketishi, ondan o'zlarining Madinaga qarab xotirjam menish uchun Savr g'orida 3 kun yoshirinib yotdi. Bu jarayonda Abu Bakr radhiyallohu anhu mushriklardan birarining payg'ambar alayhissalomni bilib, uningga biror yomon ishning yetib kelishidan ensiraydi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa uningga tasalli berib va uni xotirjam bo'lishga tavsiya qilib mundoq deydi: "Ey Abu Bakr, biz ikkimizdan boshqa uchinchi zot Alloh tursa, yana nimaga ensiraysan?" Imom Ahmad Anasdan Abu Bakrning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Biz g'ordagi chog'da men payg'ambar alayhissalomga agar mushriklardan biri putining uchiga qarasalar, tövanda bizning turganligimizni albatta ko'rib qoldi" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Bakr, biz ikkimizdan boshqa uchinchi zot Alloh tursa, yana nimaga ensiraysan?" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Şuna Allah Taala mundoq deydi: "Allah uningga, ya'ni payg'ambariga xotirjamlik bag'ishladi, ya'ni uni kuchlantirdi va uningga yordam berdi." Ba'zi tafsirshunaslar bu oyatni Abu Bakrga yordam berdi deb tafsir qilgan. Uningga farishtalardan bo'lgan qo'shinlar bilan madad berdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Kofirlarning so'zini, ya'ni shirik kalimasini pas qildi. Allohning so'zi, ya'ni kalima tavhid ustundir. Ibn Abbos bu oyat haqida mundoq deydi: "Kofirlarning so'zi shirik keltirishdan iboratdir. Alloh taolaning so'zi, shahodat kalimasi Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q deganlikdan iboratdir." Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom qahramon deb atilishi uchun urush qilgan, qabilavozlik qilib urush qilgan va kishilarga ko'rsatish uchun riyo qilib urush qilgan odamlarning qaysi Alloh yo'lida urush qilgan bo'ladi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom kimki Alloh taolaning kalimasini, ya'ni islom dinini ustunlikka erishtirish uchun urush qilsa, ana shu odam Alloh yo'lida urush qilgan hisoblanadi dedi. Alloh g'olibdir, ya'ni kofirlardan intiqom olishda qudratlidir. Alloh taoladan panohlik izlagan va Alloh taolaning so'zini ching tutgan har qanday kishi zulmga uchramaydi. Alloh so'zlarida va ishlarida hikmat bilan ish qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki eg'ir bo'lgan holatda, ya'ni mayli yosh, qari, piyoda, uloqliq bo'linglar, o'ngishliq va qiyin sharoitda bo'linglar, ixtiyoriy va ixtiyorsiz bo'linglar, hamma ahvolda jihodga chiqinglar. Allohning yo'lida menginglar. Milanglar bilan, jininglar bilan jihod qilinglar. Agar bilsanglar, mundoq qilish sizlar uchun yaxshidir. Sura Tavba 41-oyat to'g'risida. Har qanday ahvol ostida jihad qilishning farz ekanligi to'g'risida. Sufyan Savri atasidan Abu Zuha Muslim ibn Sabihning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki eg'ir bo'lgan holatda, ya'ni mayli yosh, qari, piyoda, uloqliq bo'linglar, o'ngishliq va qiyin sharoitda bo'linglar, ixtiyoriy va ixtiyorsiz bo'linglar, hamma ahvolda jihodga chiqinglar degan bu oyat Sura Tavbadan nozil bo'lgan tunji oyatdir. Mu'tamir ibn Sulaymon atasining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Hazramning aytishicha, uningga mundoq xabar yetgan: odamlar ichida kasal yoki yoshga cho'ng bo'lib qolganlaridan men urushga chiqmasammi gunohkor bo'lmayman deydiganlar bor edi. Shuning bilan Alloh yuqoridagi oyatni nozil qildi. Alloh taolo bu oyatda musulmonlarni rumliq kofirlardan iborat ahli kitobdan bo'lgan Alloh taoloning dushmanlariga qarshi urush qilish uchun Tabuk g'azoti bo'lgan yili payg'ambar alayhissalom bilan birga urushga umumyuzlik chiqishga buyurdi.
Allah müminlərə ixtiyari yoki majburiy ahvolda bo'lsin, qiyinchilik yoki osonchilik ahvolda bo'lsin, har qanday ahvol ostida payg'ambar alayhissalom bilan birga jihodga chiqishni farz qilib mundoq dedi: Ey müminlər jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki og'ir bo'lgan holatda jihodga chiqinglar. Ali ibn Zayd Anasdan Abu Talhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Qiri yosh hammasi jihodga chiqadi. Allah jihodga chiqmagan hech kimning o'zrisini qabul qilmaydi. Keyin u Shamga berib jihodga qatnashib, toki shahid bo'lguncha jihod qildi. Yana bir rivoyatda Abu Talha sur tavbani o'qib: Ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki og'ir bo'lgan holatda jihodga chiqinglar. Allohning yo'lida melinglar bilan, jininglar bilan jihod qilinglar degan oyatga kelganda mundoq dedi: Bu oyatdan Parvardigorimiz qiri yosh hammamizning jihodga umumyuzlik chiqishimizni buyurganligini tushundim. Ey bolalarim, men tayyorlab jihodga yo'l selanglar. Bolalari uningga Alloh sana rahim qilsin. Sen payg'ambar alayhissalom bilan u vafot bo'lguncha g'azotga qatnashding. Abu Bakr bilan u vafot bo'lgan qadar birga jihod qilding. Umar bilanmi u vafot bo'lgan qadar birga jihod qilding. Endi sening o'rningda biz jihod qilaylik dedi. U buning qo'shilmadi. Oxiri u kiyimiga o'ltirib mujohidlar bilan yurib ketdi. U dengiz ustida vafot bo'ldi. Mujohidlar uni dafn qilish uchun 9 kundan keyin aron bir orolni topdi. Bu jarayonda uning jasadi chirimgan edi. Ular uni shu orolga dafn qildi. Ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki og'ir bo'lgan holatda jihodga chiqinglar. Bu oyat haqida Sudi mundoq deydi: Boy yoki kambag'al bo'linglar, kuchli yoki ojiz bo'linglar, hamma holatda jihodga chiqinglar. Aytishlariga qaraganda shu kunda Miqdod ismli bir odam payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, o'zining nihoyatda cho'ng va semiz odam ekanligidan shikoyat qilib, urushga chiqmaslikka ruxsat qilishni talab qildi. Payg'ambar alayhissalom bunga ruxsat qilmadi. Ondan u shu kuni: Ey mu'minlar jamoasi, sizlar yenik bo'lgan yoki og'ir bo'lgan holatda jihodga chiqinglar degan oyat nozil bo'ldi. Bu oyat nozil bo'lgandan keyin uning hukmi kishilarga og'ir keldi. Shuning bilan Alloh taolo oyatning hukmini amaldan qoldirib mundoq dedi: Ajizlar, ya'ni yashanganlar, bovaylar, kasallar, jihodga chiqishga xarajat topolmaganlar, Alloh va Allohning payg'ambariga sodiq bo'lsalar jihodga chiqmasa gunoh bo'lmaydi. Yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Sura Tavba 91-oyatning bir qismi. Ibn Jarir Hibban ibn Zayd Shar'abning mundoq deganligini rivoyat qildi: Biz Safvan ibn Amir bilan birga Absus tarafdagi Jima degan yerga urushga chiqdik. Safvan Himis degan joyning valisi edi. Men hujumga otlangan qo'shin ichida uloqqa minib olgan o'zi Damashqlik 2 kishi ikki qishi ko'zlarigacha tushgan nihoyat yashangan bir odamni ko'rib uning oldiga bordimda: Ey tog'a, Alloh haqiqatan sizdek yashangan bir odamning o'zrisini qabul qildi-ku dedim. O ikki qishini ko'tarib: Ey qarindishimning o'g'li, Alloh bizdan yenik bo'lgan yoki og'ir bo'lgan holatda jihodga chiqishimizni talab qildi. Bilginki, Alloh o'zi yaxshi ko'rgan kishini og'ir sinoqlar bilan sinaydi. Ondan Alloh uni qayta tirildirib mangu qoldirdi. Allah bandalaridan faqat shukr qilgan, sinoqlarda chidamchanlik bo'lgan, Allohni yod etib turgan, g'olib va buyuk Alloh taoladan boshqa hech narsaga ibodat qilmagan kishini sinaydi dedi. Alloh taolo pul molni Alloh yo'lida sarf qilishga, Alloh va uning payg'ambari rozi bo'lgan yo'lda jonni sarf qilishga qiziqtirib mundoq deydi: Allohning yo'lida melinglar bilan, jininglar bilan jihad qilinglar. Agar bilsanglar mundoq qilish sizlar uchun yaxshidir. Ya'ni mundoq qilish sizlar uchun dunyo va oxirat yaxshidir. Chunki sizlar ozroq chiqim qilsizlar, ondan Alloh sizlarga dunyoda dushmanlaringlarning mol-mulkini g'animat qilib berdi. Oxiratda sizlar uchun katta mukofotni tayyorlab qo'ydi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Alloh yo'lida jihodga chiqqan mujohidga agar Alloh uni qabz ruh qilsa, jannatga kirgizishga yoki uni uyga salomat holda katta ajrlar bilan yoki nurg'un g'animat bilan qaytarishga kafolatlik qildi.
Şoň Allah Taala mundaq deydi: "Sizlerge jihad farz qilindi, halbuki sizler onu ýakdyrmaýsizlar. Sizler birer närseni ýakdyrmaslygyňlar mümkin, amma o sizler üçin paýdalykdyr. Sizler birer närseni ýakdyrşyňlar mümkin, amma o sizler üçin ziýanlykdyr. Sizlerge nemeniň paýdalyk ekenligini Allah bilidi. Sizler bilmeýsizler. Şuning üçin Allah buyruganga aldyraňlar." Sura Baqara 216-njy ayet. İmam Ahmed Enes'ten bu ayetning mazmuniga uygun keldigan mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir odamga islomga kirgan deydi. U men islomga kirishni yoqtirmayman deydi. Payg'ambar alayhissalom u islomni yoqtirmagan taqdirdami uningga kirgan deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Agar ularning da'vat qilgani oson qo'lga keladigan g'animat va yiroq emas o'tira hol safar bo'lgan bo'lsa, ular cho'qim san agishib g'animat elish maqsadida chiqadi. Lekin bu orliq ularga yiroq bilindi. Ular Alloh bilan qasam ichib, agar chiqishga qodir bo'la olgan bo'lsak, albatta sizlar bilan birga chiqadiq deydi. Ular yolg'on qasamlari tufaylidan o'zlarini o'zlari halok qiladi. Alloh biladiki, ular shak shubisiz yolg'onchilardir. Sura Tövbe 42-oyat to'g'risida. Munofiqlarning urushga chiqmaganligining sababi va ularning hiyla mikrlarini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo o'zurlik bo'lmagan, biroq o'zlarini o'zurlik ko'rsatib payg'ambar alayhissalomdan urushga chiqmaslikka ruxsat qilishni talab qilib, Tabuk g'azatiga chiqmagan munofiqlarga taptani qilib mundaq deydi: Agar ularning da'vat qilgani oson qo'lga keladigan g'animat va yiroq emas o'tira hol safar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yaqin atrofdan oldigan g'animat va yaqinga boradigan safar bo'lsa, ular cho'qim san agishib g'animat elish maqsadida sen bilan birga chiqadi. Lekin bu orliq, ya'ni Shamgacha bo'lgan musofa ularga yiroq bilindi. Ular Alloh bilan qasam ichib, ya'ni sizlar munofiqlarning qishig'iga qaytib kelgan chaqda ular sizlarga qasam qilib turib, agar chiqishga qodir bo'la olgan bo'lsak, albatta sizlar bilan birga chiqadiq. Ya'ni bizning o'zimiz bo'lmagan bo'lsa, sizlar bilan birga albatta urushga chiqadiq deydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ular yolg'on qasamlari tufaylidan o'zlarini o'zlari halok qiladi. Alloh biladiki, ular shak shubisiz yolg'onchilardir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammad, Allah seni kechirdi. O'zrisida rostchilar bilan yolg'onchilar sana aniq bo'lmoqcha nemishqa ularga chiqmaslikka ruxsat berding. Ey Muhammad, Allohga va oxirat kuniga ishonganlar sendan mollari bilan va jonlari bilan jihad qilishga ruxsat so'ramaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi. Ey Muhammad, sendan faqat Allohga va oxirat kuniga ishonmaydiganlar, dillarida Allohning birligiga va sening payg'ambarligingga gumoni borlar ruxsat so'raydi. Ular o'z gumonida tangirqab yuriydi. Sura Tövbe 43, 44, 45-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning ularning chiqmasligiga ruxsat qilganligi uchun ta'niga uchraganligi to'g'risida. Ibn Abu Hatim Avfiyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Buningdan chiroyli ta'nini angladinglarmi? Bu ta'ni qilish ilgari kechirim jakarlangan nidodir. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, Alloh seni kechirdi. O'zrisida rostchilar bilan yolg'onchilar san aniq bo'lmoqcha nemishqa ularga chiqmaslikka ruxsat berding. Muyvarriq Ijli va boshqalarmi mushunga o'xshash rivoyat qilgan. Qatada mundaq deydi: Sizlar anglag'aninglardek Alloh payg'ambariga ularga urushga chiqmaslikka ruxsat qilgani uchun ta'ni qildi. Ondan Sura Nurda oyat tushirib payg'ambariga ulardan xohlagan kishiga urushga chiqmaslikka izn berishga ruxsat qilib mundaq dedi: Ba'zi shaxsiy ish uchun ular sendan ijozat so'rasa, ularning ichidan sen xohlagan odamga ijozat bergin. Sura Nur 62-oyatning bir qismi. Ata Xurasoniyning mushunga o'xshash deganligi rivoyat qilingan. Mujohid mundaq deydi: Bu oyat odamlarga faqat payg'ambar alayhissalomdan urushga chiqmaslikka ruxsat so'ranglar. Agar sizlar ruxsat qilsa chiqmanglar. Ruxsat qilmagan taqdirdami chiqmanglar degan ba'zi odamlar haqida nozil bo'ldi. O'zrisida rostchilar bilan yolg'onchilar san aniq bo'lmoqcha nemishqa ularga chiqmaslikka ruxsat berding. Ya'ni Alloh taolo mundaq deydi: Ular sendan urushga chiqmaslikka ruxsat so'rab kelganda ulardan birigimi ruxsat bermagan bo'lsang, san itoat qilishda ulardan kimning rostchil ekanligini va kimning yolg'onchi ekanligini aniq bilading. Ularga ruxsat qilmagan bo'lsangmi, shak shubisizki ular urushga chiqmaslikni qaror qilib bo'lgan edi.
Şoňa Allah peýgamberiga, Allah Taalaga we onuň peýgamberiga işindigan hiç bir adamnyň uruşga çykmaslyka, onundan ruhsat sormaýdyganlygydan habar berip mundak diýdi. Ey Muhammed, Allahqa ve ahiret günüge işindiganlar senden mallary bilen we jallary bilen cihat kılıçka barmaslyk üçin ruhsat sormaydy. Çünki ular cihatga çakyrylsa buyrukka boysunup cihatga derhal çykydy. Allah takvadarlarını obdan biladi. Ey Muhammed, senden fakat Allah'a ve ahiret günüge işenmeydiganlar, yani kılgan emelleri üçün ahirette Allah Taala'nın savabını ümit kılmaydiganlarla dilleri de Allah'ın birlikiga ve senin peygamberlikiga gumanı barlar. Yani sen ularga elip kelgen nersinin toğırlıqıga dilleri de şek kıldiganlar hiç kandak özürsiz halette uruşqa çıkmaslıqa ruhsat soraydı. Ular öz gumanıda tыңırqap yürüydü. Yani ular bir qadam aldığı mansa bir qadam keyini desep gangırap yürüydü. Ularning müstehkem meydanı bolmaydı. Ular müminlerge mi təvə emas, kafirlarga təvə emas. Otturda gangırap yürüp halak bolduğan kavimdir. Allah gumrah kılgan kişini hergiz doğru yolga başlayalmaysan. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer ularning cihatga chiqish niyeti bolsa, albatta onunğa tayyorlik qiladi. Lekin Allah ularning chiqishini yoqtirmadi. Ularning dillariga g'ururlikni selib, ularning irodasini sundurdi. Ularga uylarida qilib qoluvchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar, ojizlar bilan qilinglar deyildi. Agar ular sizlar bilan birlikda chiqqan bolsa, aranglarda faqat fitna fasodni ko'paytirdi. Aranglarga bo'lgunchilik silish uchun cho'qim suxanchilik bilan shug'ullanadi. Aranglarda ular üçün tыңlaydiganlar var. Allah zalimlarni, yani munafiqlarning iç-teşini obdan biligüçüdür. Sur Tövbe 46-47 ayet toğrusida. Munafiqlarning abdi bashirisini içip tashlash toğrusida. Agar ularning sen bilan billa cihatga chiqish niyeti bolsa, albatta onunğa tayyorlik qiladi. Lekin Allah ularning chiqishini yoqtirmadi. Yani Allah ularning sen bilan billa chiqishini yomon ko'rdi. Ularning dillariga g'ururlikni silib, ularning irodasini sundurdi. Ularga uylarida qilib qolg'uvchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar, ojizlar bilan qilinglar deyildi. Ondan Allah Taala ularning mu'minlar bilan birga chiqishini yoqtirmaganligini bayon qilib mundoq deydi. Agar ular sizlar bilan birlikda chiqqan bo'lsa, aranglarda faqat fitna fasodni ko'paytirdi. Chunki ularda to'g'ri yurak qo'rqinchoqlardir. Aranglarga bölgünçilik silish uchun cho'qim suxanchilik bilan shug'ullanadi. Ya'ni aranglarda chiqimchilik qilish, dushmanlik va fitna fasod terish uchun yugurib chiqadi. Aranglarda ular uchun tanglaydiganlar bor. Ya'ni munofiqlarning tegi-taktini bilmay ularga itoat qildigan, ularning gap so'zlarini ko'tarib yuradigan va ulardan maslahat oldiganlar kishilar bor. Bu ahvol mu'minlarning orasida yomon oqibat keltirib chiqardi va cho'ng buzg'unchilikqa sababchi bo'ladi. Muhammad ibn Ishaq mundoq deydi: "Bana yetib kelgan xabarga asoslanganda cihatga chiqmaslikka ruxsat so'raganlar 100 obro'li kishilar ekan. Ularning ichida Abdullah ibn Ubay ibn Salul va Jaddu ibn Qays qatorliqlar bo'lib, ular o'z qavmlarining 100 obro'li kishilar edi. Allah agar ular Muhammad alayhissalom bilan birga cihatga chiqqan taqdirda ularning qo'shin ichida payg'ambar alayhissalom qarshi fitna tug'dirganligini bilganligi uchun ularning cihatga chiqish irodasini sundurdi. Ular 100 obro'li kishilar bo'lganligi uchun qo'shin ichida ularni yaxshi ko'rdigan, ular chaqirgan narsada ularga itoat qildigan kishilar bor edi. Shon Allah Taala mundoq dedi: "Aranglarda ular uchun tanglaydiganlar bor." Ondan Allah Taala o'zining ularning asli qiyofatini to'liq bildiganligini xabar qilib mundoq deydi: Allah zalimlarni, ya'ni munofiqlarning ish-teshini obdan bilguchidir. Allah Taala bu oyatda o'zining vujudga chiqqan narsasini, vujudga chiqadigan narsasini, vujudga chiqmagan narsasini, agar u vujudga chiqqan taqdirda qanday holatda vujudga chiqadiganligini obdan bildiganligidan xabar qildi. Şoň Allah Taala mundoq deydi: "Agar ular sizlar bilan birlikda chiqqan bolsa, aranglarda faqat fitna fasodni ko'paytirdi." Bu oyatda Allah ular cihatga chiqmagan turuqliq, agar ular cihatga chiqqan taqdirda qanday ishlarning yuz berdiganligini oldin xabar qildi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: "Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, man'iy qilingan ishlarni albatta yanada qiladi. Shubsizki ular iymon etdiq degan va'dasida yolg'onchilardir."
Sura An'am 28 oyatning bir qismi. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor desa edi, albatta ularga haqni anglatadi. Ularga anglatgan taqdirdami, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Sura Anfal 23-oyat. Agar biz ularga o'zinglarni o'zing o'ltiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilgan vaz-nasihatiga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Gumrohlik va nifoqdan eng yiroq bo'lgan bo'ladi. U chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Sura Nisa 66-oyatdan 68-oyatgacha. Qur'on Karimda bu mazmunlardagi oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ilgari ular toki Allohning yordami kelganga, Allohning dini ustunlik qozongan qadar haqiqatan bo'lgunchilik silishga uringan. Sana hiyla mikrlarni ishlatgan edi. Halbuki ular bundoq bo'lishni, ya'ni dinning ustunlik qozonishini yomon ko'rguchilardir. Sura Anfal 48-oyat to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni munofiqlarga qarshi turishga ilhomlantirib mundoq deydi. Ilgari ular toki Allohning yordami kelganga, Allohning dini ustunlik qozongan qadar haqiqatan bo'lgunchilik silishga uringan. Sana hiyla mikrlarni ishlatgan edi. Ya'ni sana va sening sahobalaringga hiyla mikr ishlatish, diningni mag'lubiyatga uchirtish, dinning nurini uzun muddat o'chirib tashlash uchun ular haqiqatan barliq chora-tadbirlarini ishga soldi. U payg'ambar alayhissalomning Madinaga kelgan dastlabki vaqti bo'lib, uningga bir tarafdan arablarning hammasi birlashib hujum qilsa, yana bir tarafdan Madinadagi yahudiylar va munofiqlar hujum qiladi. Allah Badr urushida uningga yordam berib, tavhid kalimasini ustunlikka erishtirganda, Abdullah ibn Ubay va uning hamrohlari qatorliq munofiqlar bu shundoqla bo'lib qolgan bir ishdir deyishdi. Dillarida kufrni yoshirib, tashqi jihatda islomga kirdi. Ondan Allah islomni va musulmonlarni kun sayin g'alabaga erishtirgan siri munofiqlar chiday olmay, ochiqlarini ichiga yutishdi. Shuna Alloh taolo mundoq deydi. Halbuki ular bundoq bo'lishni, ya'ni dinning ustunlik qozonishini yomon ko'rguchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning orasida menga, ya'ni mening qilmishimga ruxsat qilgin. Meni baloga giribtor qilmagin. Ya'ni Rumning ayollari bilan gunoh qilib silishimga sababchi bo'lmagan deguvchilarmi bor? Amalda ular munofiqlikdan iborat cho'ng baloga giribtor bo'ldi. Shubhisizki, jahannam kofirlarni o'rab turg'uchidir. Sura Tavba 49-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi. Munofiqlarning orasida sana, ey Muhammad, menga, ya'ni mening qilishimga ruxsat qilgin. Meni baloga giribtor qilmagin. Ya'ni Rumning ayollari bilan gunoh qilib silishimga sababchi bo'lmagan deguvchilarmi bor? Allah Taala mundoq deydi. Amalda ular munofiqlikdan iborat cho'ng baloga giribtor bo'ldi. Ya'ni ular bu so'zlarining sababi bilan haqiqatan cho'ng baloga giribtor bo'ldi. Muhammad ibn Ishoq rivoyat qiladi-ki, Zuhri, Yazid ibn Ruman, Abdullah ibn Abu Bakr, Asim ibn Qatada va boshqalarmi mundoq deydi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom urushga tayyorlik qilib deb, Banu Salayma qabilasidagilarning qarindishi Jaddu ibn Qaysga, "Ey Jadud, bu yil Banu Asfar qabilasidan haydab chiqarish urushiga chiqamsan" dedi. U, "Ey Allohning payg'ambari, menga urushga chiqmaslikka ruxsat qilsang, meni baloga giribtor qilmasang, Allohning nomi bilan qasamki, mening qavmim meni obdan biladi-ki, men ayollarga nihoyat amroq bir odamman. Agar men Banu Asfar qabilasining ayollarini ko'rsam, sabr qila olmay ular bilan gunoh qilishimdan ansirayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga yuz o'rib turib, "Sen ruxsat qildim" dedi. Shuning bilan Jaddu ibn Qays haqida bu oyat nozil bo'ldi. Ularning orasida menga, ya'ni mening qilishimga ruxsat qilgan, meni baloga giribtor qilmagan, ya'ni Rumning ayollari bilan gunoh qilib silishimga sababchi bo'lmagan deguvchilarmi bor? Ya'ni agar u
Banu Asfar qabilasining ayollari bilan gunoh qilib selishidan ansirgan bo'lsa, bu uning asli bahonasi emas. Uning payg'ambar alayhissalom bilan birga urushga chiqmaganlik sababidan giribtor bo'lgan va o'zining jinidan ortiq ko'rgan gunoh uningdanmi cho'ng gunohdir. İbn Abbas, Mujahid va bir qancha kishilardanmi bu oyatning Jaddu ibn Qaysning haqida nozil bo'lganligi rivoyat qilindi. Jaddu ibn Qays Banu Salima qabilasidagi 100 obro'li kishilardan biri edi. Bu vaqtda Imom Hakim rivoyat qildi-ki, payg'ambar alayhissalom Banu Salima qabilasidagilarga: "Ey Banu Salima qabilasidagilar, sizlarning boshliqinglar kim?" dedi. Ular Jaddu ibn Qaysdir, biz uni bexil deb qaraymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom uning bexillik kasalini qaysi davo bilan davolag'an bo'lsin, lekin sizlarning boshliqinglar yosh, budurchoch, o'ng oq kishi Beşir ibn Bara ibn Ma'rurdur dedi. Jahannam kafirlarni o'rab turg'uchidir. Ya'ni ularga uningdan qochib qutuladigan hech qanday panoh joy yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen biror yaxshilikqa erishsang, ularning ko'ngli yerim bo'ladi. Agar sana biror musibat kelsa, ishning oldini olgan ekanmiz, deyishib xushal qaytishidi. Aytqinki, bizga faqat Allohning taqdir qilgan narsa yetadi. O bizning madadkorimizdir. Mu'minlar Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni mu'minlar hamma ishni Allohga topshirsin. Uningdan boshqa hech ahdiga yo'lanmasin. Sura Tavba 51-oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomga ularning har vaqt dushmanlik qilganligini uqtirdi. Chunki payg'ambar alayhissalom dushmanlari ustidan g'alaba qilish va zafar qozonish qatorliq uni va sahobalarini xursand qiladigan yaxshilikqa erishsa, ular buning uchun beorom bo'ladi. Agar sana biror musibat kelsa, ular biz uningga agishishdan saqlanib, ishning oldini olgan ekanmiz deyishib xushal qaytishidi. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni ularning bu dushmanligiga qarta ularga javob berishga tavsiya qilib mundaq deydi. Ularga aytqinki, bizga faqat Allohning taqdir qilgan narsa yetadi. Ya'ni biz Alloh taolaning irodasi va oldini ola o'rinlashtirishi ostida turamiz. U bizning madadkorimizdir. Ya'ni u bizga yordam va panohlik beradi. Mu'minlar Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni mu'minlar hamma ishni Allohga topshirsin. Undan boshqa hech ahdiga yo'lanmasin. Ya'ni biz Alloh taologa tavakkul qiluvchilarmiz. Alloh bizga kifoya. U nima degan yaxshi himoya qiluvchi? Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, sizlar faqat bizning g'alaba qilish yoki shahid bo'lishdan iborat ikki xil yaxshi oqibatning biriga erishishimizni kutyapsizlar. Bizmi Allohning sizlarga o'z dargohidan azob tushirishini yoki bizning qo'limiz orqali sizlarni jazolashini kutyapmiz. Sizlarmi o'zingizlarga kelganini kutinglar. Bizmi albatta o'zimiz kelganini kutyapmiz. Aytqinki, ey munofiqlar jamasi, sizlar ixtiyoriy yoki majburiy yo'sinda qanchalik pul mol sarf qilsanglarmi, hargiz qabul qilinmaydi. Chunki sizlar Allohning itoatidan chiqqan qavm bo'ldinglar. Ularning bergan nafaqalari shuning uchun qabul bo'lmaydi-ki, ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qiladi. Namozni xushyoqmaslik bilan o'qiydi. Pul melini rozilik bilan bermaydi. Sura Tavba 52, 53, 54-oyat to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlar faqat bizning g'alaba qilish yoki shahid bo'lishdan iborat ikki xil yaxshi oqibatning biriga erishishimizni kutyapsizlar. Bizmi Allohning sizlarga o'z dargohidan azob tushirishini yoki bizning qo'limiz orqali sizlarni jazolashini kutyapmiz. Ya'ni biz Alloh taolaning sizlarni bevosita jazolashini yoki bizning qo'limiz orqali sizlarni asirga elish, o'ldirish bilan jazolashini kutyapmiz. O'zingizlarga kelganini kutinglar. Bizmi albatta o'zimizga kelganini kutaylik. Aytqinki, ey munofiqlar jamasi, sizlar ixtiyoriy yoki majburiy yo'sinda qanchalik pul mol sarf qilsanglarmi, hargiz qabul qilinmaydi. Chunki sizlar Allohning itoatidan chiqqan qavm bo'ldinglar. Ondan Alloh taolo ularning sarf qilgan narsasini qabul qilmasligimizning sababini munda xabar qiladi.
ularning bergan nafiqalari shuning uchun qabul bo'lmaydiki, ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qiladi. Namozni xushyoqmaslik bilan o'qiydi. Ya'ni ular amalda to'g'ri niyatni ko'zlamaydi. Pul milini rozilik bilan bermaydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq deb xabar qiladi: shak shubsizki, amal ibodatda sizlarni zerikib qolmoqcha Alloh uni qabul qilishdan zerikib qolmaydi. Alloh pokdir. U faqat pok narsalarni qabul qiladi. Shunga Alloh ana shu munofiqlarning sarf qilgan pul mollarini va amallarini qabul qilmaydi. Chunki Alloh taolo faqat taqvodorlarning amal ibodatlarini qabul qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning mol-mulki va avlodi seni ajablantirmasin. Alloh ularni bu dunyoda shu narsalar bilan azoblashni va ularning kofir peti jon uzishini iroda qildi. Sura Tavba 55-oyat to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: ularning mol-mulki va avlodi seni ajablantirmasin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biz kuffarlardan turli jamoani bahriman qilgan dunyoning ne'matlari va zivzunnatlariga ko'z solmagan. Buning bilan ularni sinaymiz. Parvardigoringning rizqi, ya'ni savobi bu fani ne'matdan yaxshidir va eng boqiydir. Sura Taha 131-oyat. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tez yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas. Ular uqmaydi. Sura Mu'minun 55-56-oyatlar. Alloh ularni bu dunyoda shu narsalar bilan, ya'ni pul melining zakatini berish va Alloh taolaning yo'lida pul melini sarf qilish bilan azoblashni va ularning kofir peti jon uzishini iroda qildi. Ya'ni ularning ichinishlik ahvoliga va qattiq azobga duchor bo'lishi uchun Alloh ularning jon uzganda kufr ustida jon uzishini iroda qildi. Alloh bizni undaq bo'lib kelishdan saqlasin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular biz cho'qim sizlar, ya'ni sizlarga o'xshash musulmonlardan deb Alloh bilan qasam ichdi. Ular sizlardan emas, lekin ular ziyon zahmatga uchrashdan qo'rqib, og'izda musulmon bo'lgan qo'rqinchoq qavmdir. Agar ular biror qo'rg'on yoki g'or va yoki gamini topsa edi, ular shu tarafga qarab albatta yugurishgan bo'ladi. Sura Tavba 56-57-oyat to'g'risida. Munofiqlarning qo'rqinch ichida yashaydiganligini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomga munofiqlarning qo'rqinchi, insirishi va o'z-o'zlaridan huduqishi qatorliq ahvollardan xabar qildi. Ular biz cho'qim sizlar, ya'ni sizlarga o'xshash musulmonlardan deb Alloh bilan qasam ichdi. Ular sizlardan emas, ya'ni sizlar bilan bir yo'lda emas. Lekin ular ziyon zahmatga uchrashdan qo'rqib, og'zida musulmon bo'lgan qo'rqinchoq qavmdir. Ya'ni bu qo'rqinch ularni qasam qilishga ilib bordi. Agar ular biror qo'rg'on yoki mo'kinadigan biror qal'a, saqlanadigan biror panoh joy yoki g'or, ya'ni tog'lardagi o'nkur va yoki gamini topsa edi, ular shu tarafga qarab albatta yugurgan bo'ladi. Chunki ular sizlar bilan sizlarni yaxshi ko'rib emas, balki yomon ko'rgan asosda aralashadi. Ular imkon qadar sizlar bilan aralashmaslikni xohlaydi. Shunga ular hamisha g'am, qayg'u va hasrat ichida yashaydi. Chunki islom va musulmonlar davomli g'alabaga va ustunlikka erishadi. Shunga musulmonlar xushallikqa erishgan sari ular buningga chiday olmay azoblandi. Mu'minlar bilan aralashmaslikni xohlaydiganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi: agar ular biror qo'rg'on yoki g'or va yoki gamini topsa edi, ular shu tarafga qarab albatta yugurishgan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularning ba'zisi sening sadiqa va g'animatlarni taqsim qilishingni ayblaydi. Ularga uningdan berilsa xush bo'ladi, berilmasa xafa bo'lishadi. Agar ular Allohning va Allohning payg'ambarining ularga berganiga rozi bo'lsa va Alloh bizga kifoya qiladi, Alloh va uning payg'ambari bizga o'z fazlidan ato qiladi. Biz haqiqatan Allohdan Allohning fazlini, ihsonini o'tinib so'rovchilarimiz desa, albatta ular uchun yaxshi bo'ladi. Sura Tavba 58-59-oyat to'g'risida.
sadiqlarning taqsim qilinishi, munofiqlarning ayblanishi va ularning uningdan tama qilishi to'g'risida. Ey Muhammad, ularning ba'zisi, ya'ni munofiqlarning ba'zisi sening sadiqa va g'animatlarni taqsim qilishingni ayblaydi. Ya'ni ulardan bir bo'lik kishilar bu vaqtda sana tuhmat choplaydi. Aslida ayblanishga tegishli kishilar o'zlaridir. Ular payg'ambar alayhissalomni dinning nomidan emas, faqat o'zlarining nasibasiga erishishi uchun ayblaydi. Shunga ularga uningdan berilsa xush bo'lishidi, berilmasa xafa bo'lishidi. Ya'ni o'zlari ochiqlaydi. Qatada Alloh taolaning ey Muhammad, ularning ba'zisi sening sadiqa va g'animatlarni taqsim qilishingni ayblaydi degan oyati haqida mundoq deydi. Ularning ba'zisi sadiqalarni taqsim qilganlikqa to'g'riliq ta'na qilishidi. Bizga xabar qilinishicha, jangalda yashaydigan qabila bilan aralashib yashashni yangidan boshlagan bir odam payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa kishilarga oltin kumushni taqsim qilib beryotdi. O ey Muhammad, Allohning nomi bilan qasamki, Alloh seni odillik bilan taqsim qilishga buyurgan bo'lsa-mu, sen odillik bilan taqsim qilmading deydi. Payg'ambar alayhissalom voy sana, men odillik qilmagan bo'lsam, sana kim odillik qilsin deydi. Ondan payg'ambar alayhissalom sahobalarga mundoq deydi. Bu odamdan va buning o'xshash odamlardan hazar aylanglar. Shak shubhasizki mening ummatim ichida bu odamga o'xshash odamlar paydo bo'ladi. Ular Qur'on o'qiydi, biroq Qur'on Karim kekirdikining ostiga o'tmaydi. Qur'on Karimning qalbiga ta'sir qilmaydi demoqchi. Agar shunday odamlar o'tirib chiqsa, ularni o'ldiringlar. Ondan ular yana o'tirib chiqsa, ularni yana o'ldiringlar. Ondan ular yana o'tirib chiqsa, ularni yana o'ldiringlar. Bizga xabar qilinishicha payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Mening jinim ilkid bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, men sizlarga o'z oldimga biror narsa berolmayman va sizlarga berilgan narsani to'sib qololmayman. Men faqat xazina boshqaruvchi xolos. Alloh taolaning buyrug'iga asosan ish tutaman demoqchi. Qatada bayon qilgan yuqoridagi hadislarning mazmuniga Imom Buxoriy va Muslim Abu Saiddan Hurqusning qissasi haqida rivoyat qilgan hadisning mazmuni o'zaro o'xshab ketadi. Bu qissa mundoq edi. Payg'ambar alayhissalom Hunayn urushidan ilingan g'animatlarni taqsim qilayotganda Hurqus uning oldiga kelib, "Adil taqsim qilgin. Sen Rasululloh g'animatlarni adil taqsim qilmading" dedi. Payg'ambar alayhissalom agar men adil bo'lmasam, haqiqatan ziyon tortib halok bo'lib ketaman dedi. U orqaga yenib ketayotganda payg'ambar alayhissalom uningga qarab turib mundoq dedi. Buning pushtidan bir qavm chiqadi. Sizlarning biringlar o'qigan namozini ularning o'qigan namoziga nisbatan, tutgan ro'zasini ularning tutgan ro'zasiga nisbatan oz hisoblaydi. Ular islom dinidan o'qiyadan o'q chiqib ketgan o'xshash chiqib ketadi. Ularni qayerda uchratsanglar, shu yerda o'ldiringlar. Ular haqiqatan yer yuzida eng nachar, o'ldirishga tegishli odamlardir. Alloh taolo ularni o'zlariga yaxshilik ilib kelinadigan narsalarga tavsiya qilib mundoq deydi. Agar ular, ya'ni Allohning va Allohning payg'ambarining ularga berganiga rozi bo'lsa va Alloh bizga kifoya qiladi, Alloh va uning payg'ambari bizga o'z fazlidan ato qiladi, biz haqiqatan Allohning fazlini, ihsonini o'tinib so'rovchilarimiz desa, albatta ular uchun yaxshi bo'ladi. Bu oyat karim isl adab axloqni, alohida sirlarni o'z ichiga oladi. Chunki bu oyat Alloh va uning payg'ambari bergan narsaga rozi bo'lish, Alloh bizga kifoya qiladi deb faqat yolg'iz Alloh taologa tavakkul qilish, shundaqla payg'ambar alayhissalomga itoat qilish, uning amr farmonlarini bajo keltirish, to'sqan ishlaridan yenish, yetkazgan xabarlariga ishonish va uning ish izlariga ergashish qatorliq ishlarda muvaffaqiyat qozondirishni faqat yolg'iz Alloh taolodan tilashga tavsiya qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Zakat faqat faqirlarga, miskinlarga, zakat xodimlariga, dillarini islomga moyil qilish uchun ko'zda tutilganlarga, qullarni ozod qilishga,
Qarzdorlarga, Allohning yo'liga, ibn sabillarga berildi. Bu Allohning belgilamasidir. Alloh bandalarining manfaatini obdan bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Tavba 60-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Zakat faqat faqirlarga, miskinlarga, zakat xodimlariga, dillarini islomga moyil qilish uchun ko'zda tutilganlarga, qullarni ozod qilishga, qarzdorlarga, Allohning yo'liga, ibn sabillarga beriladi. Bu Allohning belgilamasidir. Alloh bandalarining manfaatini obdan bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Tavba 60-oyat to'g'risida. Zakat beriladigan kishilarning bayoni to'g'risida. Alloh taolo nodon munofiqlarning payg'ambar alayhissalomga e'tiroz bildirganligini va sadiqa zakotlarni taqsim qilishda uni ayblaganligini bayon qilgandan keyin zakotni Alloh taolo o'zi taqsim qilganligini bayon qildi. Alloh taolo zakotning hukmlarini bayon qilib, uni bir tarafdan qilish ishiga o'zi ega bo'ldi. Uni taqsim qilishga boshqa birini ega qilmadi. Zakotni oyatda tilga ilingan aynan shu kishilarga taqsim qilib berdi. Zakotni taqsim qilishda Alloh taolo birinchi bo'lib faqirlarni tilga oldi. Chunki ular qattiq kambag'al bo'lganligi uchun zakotga eng ehtiyojli kishilardir. Ibn Abbos, Mujahid, Hasan Basri va Ibn Zayd qatorliqlardanmi faqirlarning sadiqaga eng ehtiyojli kishilar ekanligi rivoyat qilindi. Ibn Jarir va bir qancha kishilar faqir degan nomuschan kishilardan bir narsa so'ramaydigan odamlardir. Miskin degan oylinib yurib bir narsa so'raydigan odamlardir deb bayon qildi. Qatada faqir degan miyib odamdir, miskin degan tin sog'lom odamdir dedi. Oyatda bayon qilingan zakot berishga tegishli 8 turli kishilarning har biriga aloqador hadislardan tövanda bayon qilib o'tamiz. Birinchi, faqirlar to'g'risida. Faqirlar haqida Ibn Umar payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Zakot boyga halol emas, kuchlik va tinsoq odamga halol emas. Bu hadisni Imom Ahmad, Abu Davud va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Ikkinchi, miskinlar to'g'risida. Miskinlar haqida Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Oylinib yurib kishilardan bir narsa tilaydigan, har bir odamdan bir ikki loqma yemak va bir ikki tal xurmoga erishadigan odam miskin hisoblanmaydi. Sahobalardan: "Ey Allohning payg'ambari, undaqda miskin qandoq odam?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Miskin degan o'zining hojatini qamdag'idek bir narsa topolmaydi. Kishilar uning muhtoj ekanligini bilmay qoladi-da, uningga zakot bermaydi. U tortinib kishilardan bir narsa so'ramaydi" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 3. Zakat xodimlari to'g'risida. Zakat xodimlari zakat yig'ishga belgilangan kishilar bo'lib, ularning bu xizmati uchun ularga zakotdan bir ulush beriladi. Zakat xodimlarining payg'ambar alayhissalomning zakat ilishi harom bo'lgan tuqqanlar ichidan tayinlishi durust emas. Bu haqda Imom Muslim Abdul Mutallib ibn Rabi'atin mundoq rivoyat qiladi. U va Fazl ibn Abbos ikkisi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga o'zlarini zakat yig'ishga tayinlashini talab qilib bordi. Payg'ambar alayhissalom shak shubsizki zakat Muhammadga va Muhammadning tuqqanlariga halol emas. Fazl payg'ambar alayhissalomning tog'asi Abbosning o'g'li bo'lib, uning zakat yeyishi halol bo'lmaganligi uchun payg'ambar alayhissalom uni zakat yig'ishga belgilamagan. Zakat kishilarning mollarining kirlaridir deydi. 4. Dillarini islomga moyil qilish ko'zda tutilgan kishilar to'g'risida. Dillarini islomga moyil qilish ko'zda tutilganlar bundoq bir qancha qism bo'lindi. 1. Islomga kirishni ko'zda tutulib berilganlar. Masalan, payg'ambar alayhissalom Hunayn urushida qo'lga ilingan g'animatlardan Safvan ibn Umayyaga berdi. Bu vaqt u mushrik edi. O payg'ambar alayhissalom menga eng dushman kishi edi. U menga g'animatdan beruvdi, hattoki mening eng sevimli odamimga aylandi dedi. Imom Ahmad Safvan ibn Umayyaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom menga Hunayn urushida ilingan g'animatlardan berdi. U menga eng dushman kishi edi.
U men g'animatdan berib, hattoki mening eng suyumli odamimga aylandi. Buni Imom Muslim va Tirmiziy rivoyat qilgan. Ikkinchi, islomni yaxshilash va dilini islom nuri bilan mustahkamlash ko'zda tutilib berilganlar. Masalan, Payg'ambar alayhissalom Hunayn urushida e'longan g'animatlardan ozod qilinib yangidan islomga kirgan Quraysh kattallari va yuz obro'li kishilardan iborat bir turkum odamlarga 100 dan to'g'i berdi va mundoq dedi: Shak shubsizki, men bir odamga bir narsani beraman. Lekin berishim u odamni yaxshi ko'rganligimning isboti emas. Biroq Alloh taolaning uni do'zaxga dun tushirishdan qo'rqib, uningga narsa beraman. Amaliyotda men uchun uningdan boshqa suyumli odamlar bor. Imom Buxoriy va Muslim Abu Saidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ali Payg'ambar alayhissalomning Yamanning yangidan qizibilingan xam oltinlaridan avatdi. Payg'ambar alayhissalom uni Aqra ibn Habis, Uyayna ibn Badr, Alqama ibn Ulasa va Zaydil Xayr qatorliq 4 kishiga taqsim qilib berdi va mundoq dedi: Ularni islomga mayil qilyapman. 3. O'ziga o'xshash sifatdagilarning islomga kirishi ko'zda tutilib berilganlar. 4. Atrofidagi kishilardan zakot yig'ishga turtki bo'lishi ko'zda tutilib yoki musulmonlarga atrofdagi yurtlardan keladigan ziyonni to'sish ko'zda tutilib berilganlar. 5. Qullarni ozod qilish to'g'risida. Qullarni ozod qilish haqida Hasan Basri, Muqotil ibn Hayyan, Umar ibn Abdulaziz, Said ibn Jubayr, Naxai, Zuhri va ibn Zayd qatorliqlarning bu qullar bo'lsa xo'jayinlari bilan muayyan miqdorda xo'jayiniga pul tepib berib ozod bo'lishga to'xtamlashgan qullardir deganligi rivoyat qilindi. Abu Musa Ash'ariydan mushning o'xshash rivoyat qilindi. Ibn Abbos va Hasan Basri mundoq deydi: Zakotdan xo'jayini bilan to'xtamlashgan qul yoki setilib mustaqil ozod qilishdan iborat har ikkilisini o'z ichiga oladi. Chunki qul har ikkil tarafni o'z ichiga oladigan amobob so'zdir. Hadisda mundoq bayon qilindi: Alloh qul ozod qilgan kishining har bir a'zosini ozod qilgan qulning har bir a'zosining badaliga, hatto jinsiy a'zosining badaliga do'zaxning o'tidan ozod qiladi. Bu faqat mukofot amalning o'z tipidan ekanligidandir. Alloh taolo mundoq deydi: Sizlar faqat qilmishinglarga yarasha jazolansizlar. Sura Safat 39-oyat. Qul ozod qilishning fazilati to'g'risida Imom Ahmad Bara ibn Azibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Allohning payg'ambari, menga meni jannatga yaqinlashtiradigan, do'zaxdan yiroqlashtiradigan bir amalni ko'rsatib qo'ygan" dedi. Payg'ambar alayhissalom qul ozod qilgan va xo'jayini bilan to'xtamlashgan qulni ajratib qo'ygan dedi. U: "Ey Allohning payg'ambari, har ikkisi bir gap emasmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Yo'q, qulni mustaqil ozod qilganing qul ozod qilganliging bo'ldi. Qulning ozod bo'lishiga pul yordam qilganing uni xo'jayinidan ajratib qo'yganliging bo'ldi" dedi. 6. Qarzdorlar to'g'risida. Qarzdorlar bir qancha qismga bo'lindi. Boshqalarga yordam qilish yo'lida qarzdor bo'lib qolgan yoki qarzga kepil bo'lgan, ondan uni to'lashga to'g'ri kelib, butun mol-mulkidan ayrilib qolgan, yoki qarz to'lash jarayonida qarzdor bo'lib qolgan, yoki gunoh qilib qarzdor bo'lib qolgan, ondan tavba qilgan qatorliq kishilardir. Ularga zakotdan beriladi. Buning dalili Imom Muslim Qabisa ibn Muhariq Hilolidan rivoyat qilgan bu hadisdir. U mundoq deydi: Men boshqalarga yordam berish jarayonida qarzdor bo'lib qilib, Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldimda, uningdan qarzimni to'lash uchun pul talab qildim. Payg'ambar alayhissalom bizga zakot yig'ilib kelguncha turib turg'in, zakot kelganda uningdan sana beramiz dedi. Ondan Payg'ambar alayhissalom: Ey Qabisa, shak shubsizki pul so'rash faqat 3 turli odamga halol bo'ladi. Biri boshqalarga yordam berish jarayonida qarzga kirib qolgan odam. U qarzni to'lash uchun boshqalardan pul so'rasa haloldir. Qarzni to'lab bo'lgandan keyin undan ortiq pul so'rasa bo'lmaydi. Yana biri ofatga uchragan va butun mol-mulkidan ayrilib qolgan odam bo'lib, uning turmushi iziga tushguncha u boshqalardan pul so'rasa haloldir. Va yana biri faqirlik yetgan odam bo'lib, uning faqirligiga uning qavmidan oqilona 3 odam guvohlik berib, paloni haqiqatan faqirdir desa, u boshqalardan pul so'rasa haloldir. Ulardan boshqa pul so'rasa haromni yegan bo'ladi dedi. Abu Said mundoq deydi:
Payg'ambar alayhissalomning zamonida bir odamning setib olgan mevalariga ofat tegdi. Shuning bilan u qarzdor bo'lib qoldi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga uning sadaqa beringlar dedi. Sahobalar uning sadaqalarini berdi. Biroq sadaqalar qarzni to'lashga yetmadi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom qarz egalariga uningda barini ilinglar, qolganidan o'tib ketinglar dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. 7. Allohning yo'lidagilar to'g'risida. Alloh yo'lida deganlar islom davlati nomidan muqim maosh olishga tizimlanmagan mujohidlar ko'zda tutildi. 8. Ibn Sabillar to'g'risida. Ibn Sabillar deganlar bir yurtdan o'tib ketayotgan, yurtga ketaverish uchun safarda ehtiyojli bo'lgan narsalar tugab ketgan yo'lovchilardir. Gerçi ular öz yurtlarida boy kishilar bo'lsa-mu, ularga zakatdan yurtga ketaverishga yetkidak narsa berildi. Öz yurtidan safar qilmoqchi bo'lgan, lekin hech narsa yo'q odamning hukmi mushundoq bo'ladi. U odamga zakatdan bormoqchi bo'lgan yeriga berib qaytib kelguncha yetkidak narsa beriladi. Buning dalili mazkur oyat va tuvandagi hadisdir. İmam Abu Davud ve İbn Majah Abu Said radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Zakat boylardan faqat 5 turli kishilarga halol bo'ladi. Birinchi zakat yig'ishga tayinlangan xodim, ikkinchisi boshqalarga berilgan zakatni o'z puliga setib olgan odam. Agar berilgan zakat naqd pul bo'lmay, mol bo'lib qolganda, zakat berilguchidan shu molni naqd pulga setib olganligini ko'rsatadi. Üçüncüsü qarzdor bo'lib qolgan odam. To'rtinchisi Alloh yo'lida jihodga chiqqan odam. Beshinchisi miskinga berilgan zakat hadiya qilingan odam qatorliqlardir. Bu Allohning belgilamasidir. Ya'ni bu Alloh belgilagan hukm, Alloh bekitgan farz va taqsimotdir. Alloh bandalarining manfaatini obdan bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh oshkora va yoshirin ishlarni bandalariga foydali bo'lgan narsalarni obdan bilguchidir. So'zlarida, ish harakatlarida, belgilamallarida va chiqargan hukmida hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'qdir. Uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning ba'zilari payg'ambarga so'zi va harakati orqali arziyat yetkazadi va payg'ambarni anglagan narsaning hammasiga ishonadi deydi. Aytqinki, durust. U sizlarga foydali so'zlarni anglab ishonadi. Allohning so'zlariga ishonadi. Mo'minlarning so'zlariga ularning ixlosini bilganlikdan ishonadi. U sizlardan iymon etganlar uchun rahmatdir. Allohning payg'ambariga arziyat yetkazganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Tavba 61-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga arziyat yetkazish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Munofiqlarning ba'zilari payg'ambar alayhissalomga so'zlari orqali arziyat yetkazadi va uni anglagan narsaning hammasiga ishonadi deydi. Ya'ni kim uningga bizning haqqimizda biror narsa desa, u uningga ishonadi. Kim uningga so'zlab bersa, uningga ishonadi. Agar biz uning qishig'iga kelib, uningga qasam qilib bersak, u bizga ishonadi deydi. Ibn Abbos, Mujahid va Qatada qatorliqlardanmi mushunga o'xshash mazmun rivoyat qilindi. Aytqinki, durust, u sizlarga foydali so'zlarni anglab ishonadi. Allohning so'zlariga ishonadi. Ya'ni u kimning rostchil, kimning yolg'onchi ekanligini so'zligichining so'zlarini anglab bilib oladi. Allohning so'zlariga ishonadi. Mo'minlarning so'ziga ularning ixlosini bilganlikdan ishonadi. U sizlardan iymon etganlar uchun rahmatdir. Kofirlar uchun ularga qarshi pokitdir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Allohning payg'ambariga arziyat yetkazganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular sizlarni rozi qilish uchun payg'ambarga tegadigan gapni qilmadoq deb Alloh bilan qasam qiladi. Agar ular rostla mu'min bo'lgan bo'lsa, Allohni va uning payg'ambarini rozi qilishlari kerak edi. Bu munofiqlar Allohga va uning payg'ambariga kimki qarshilik ko'rsatdi ekan, u do'zaxga kirdiganligini, do'zaxda mangu qoldiganligini bilmamdi. Ana shu cho'ng rasvolikdir. Sura Tavba 62-63-oyat to'g'risida. Yolg'on qasam qilib kishilarni qanoatlantirishga urinish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida.
ular sizlarni rozi qilish uchun payg'ambarga tegilgan gapni qilmadik deb Alloh bilan qasam qiladi. Bu oyat haqida Qatada mundoq deydi. Bizga xabar qilinishicha, munofiqlardan bir odam Allohning nomi bilan qasamki, bizning ana shu cho'nglarimiz munofiqlarning kattavoshlarini demoqchi. Albatta bizdan yaxshi va sharafli kishilardir. Garchi Muhammadning da'vat qilgani haq bo'lsa-mu, ularga nisbatan eshakdinmi e'tibori yo'q, dedi. Uning u so'zini musulmonlardan bir odam anglab qilib, Allohning nomi bilan qasamki, Muhammadning da'vat qilgani albatta haqdir. Sen bo'lsang haqiqatan eshakdinmi qadrsiz narsa, dedi. Va payg'ambar alayhissalom qishiga yugurib berib, bu so'zni uning yetkazdi. Payg'ambar alayhissalom u munofiqqa odam avatib, chaqirib kelib, "Sening bu so'zni qilishingga nima sabab bo'ldi?" dedi. U o'ziga o'zi la'nat etib va Alloh bilan qasam qilib, u so'zini qilmaganligini aytdi. Heliq musulmon odam, "Ey Alloh, rostchilni rostchilga chiqargan, yolg'onchini yolg'onchiga chiqargan", dedi. Shuning bilan Alloh ular sizlarni rozi qilish uchun payg'ambarga tegadigan gapni qilmadik deb Alloh bilan qasam qiladi. Agar ular rostla mu'min bo'lgan bo'lsa, Allohni va uning payg'ambarini rozi qilishlari kerak edi degan oyatni nozil qildi. Bu munofiqlar Allohga va uning payg'ambariga kimki qarshilik ko'rsatdi ekan, ya'ni Alloh taologa qarshilik qilib jang e'lon qildi ekan, uning do'zaxga kirdiganligini, do'zaxda mangu qoldiganligini bilmamdo, ana shu cho'ng rasvolikdir. Ya'ni ana shu cho'ng xorlikdir va baxtsizlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Munofiqlar o'zlari to'g'risida biror sur nozil bo'lib, ularning dillaridagini, ya'ni nifoqni mu'minlarga xabar berishdan qo'rqidi. Aytqinki, sizlar Allohning dinini xohlaganinglarcha masxir qilinglar. Sizlar posh bo'lishdan qo'rqadigan narsani, ya'ni munofiqlikni Alloh cho'qim oshkora qiladi. Sura Tavba 64-oyat to'g'risida. Sirlarning posh bo'lib qilishidan qo'rqish munofiqlarning alomatlaridan biri ekanligi to'g'risida. Mujohid mundoq deydi: Munofiqlar o'zaro so'zlashidi. Ondan Alloh bu sirlarimizni posh qilib ekan deydi. Bu oyatning mazmuni Alloh taolaning ular sening yoningga kelganda Alloh sana salom qilishda qo'llanmagan so'zlar bilan salom qiladi. Ular o'z ichida Alloh nimishqa bu so'zlarimiz bilan bizni jazolamaydi deydi. Do'zax ularga kifoyadir. Ular do'zaxga kirdi. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Mujadala 8-oyatning bir qismi degan oyatining mazmuniga o'xshaydi. Alloh taolo bu oyatda mundoq deydi: Aytqinki, sizlar Allohning dinini xohlaganinglarcha masxir qilinglar. Sizlar posh bo'lishdan qo'rqadigan narsani, ya'ni munofiqlikni Alloh cho'qim oshkora qiladi. Ya'ni Alloh payg'ambariga oyat nozil qilib, uning bilan sizlarni rasvo qiladi va sizlarning ishlaringlarni uningga ichib tashlaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Dillarida kasal borlar, ya'ni munofiqlar Alloh o'zlarining islomga bo'lgan dushmanligini oshkorlamaydi deb o'ylamdi. Sen albatta so'zining uslubidan ularni taniysan. Alloh sizlarning amallaringlarni bilib turadi. Sura Muhammad 29-30-oyat. Shun qatada mundoq deydi: Sura Muhammad munofiqlarning abdi bashirisini ichib tashlaydigan sura deb ataladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, agar sen ularning masxir qilganligini so'rasang, ular biz rostdan emas, faqat ish-pushq qilib o'ynashib deb qo'ydik deydi. Bu munofiqlarga sizlar Allohning dinini, Allohning oyatlarini, ya'ni kitobini va Allohning payg'ambarini masxir qildinglarmi degin. Sizlar yolg'on qasam ichib o'zlari aytmanglar. Sizlar iymon etganinglardan keyin payg'ambarni masxir qilish bilan kofir bo'ldinglar. Sizlar iymon etganinglardan keyin payg'ambarni masxir qilish bilan kofir bo'ldinglar. Sizlardan bir guruhni rost tavba qilganliklari uchun afu qilsak, yana bir guruhni gunohkor bo'lganliklari, ya'ni munofiqlik bilan gunohni davomlashtirganliklari uchun jazolaymiz. Sura Tavba 65-66-oyat to'g'risida. Hiyla mikr ishlatish va yolg'on uzr tilash munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Abdullah ibn Umar mundoq deydi: Tabuk g'azotida bir odam bir so'rinda bizning ana shu qori Qur'onlarimizga o'xshash qo'rsoqqa amroq yolg'on so'zlaydigan jang maydonida qo'rqinchoqlik qiladigan odamlarni ko'rmadim dedi. Masjidda turgan bir odam yolg'on aytding, sen haqiqatan munofiq ekansan. Sening bu so'zingni payg'ambar alayhissalomga cho'qim yetkazman dedi. Bu ahvol payg'ambar alayhissalomga yetib bordi.
Bu vaqtda Qur'on Karimda oyatni nozil bo'ldi. Abdullah ibn Ömer mundaq deydi: "Men u munofiqning payg'ambar alayhissalomning tug'isining bel tasmasiga eslab olganligini, taşlarga putlashib putlarining jarohatlanganligini, uning ey Allohning payg'ambari, biz bu so'zni rostdan emas, faqat chaqchaq qilib o'ynashib deb qo'ygan edik deganligini va payg'ambar alayhissalomning sizlar Allohning dinini, Allohning oyatlarini, ya'ni kitobini va Allohning payg'ambarini masxar qildinglarmi deganligini ko'rdim." İbn İshaq mundaq deydi: "Munofiqlardan bir guruh kishilar bor bo'lib, ularning ichida Umayya ibn Zayd jamoatidagilarning qarindishi Vadi'a ibn Sabit, Banu Salima qabilasidan ittifoqdoshi Eshcha qabilasidan Muhashshan ibn Humayr qatorliq odamlar bor edi. Payg'ambar alayhissalom Tabuk g'azotasiga manganda uning bilan ularmi billa mangdi. Yo'lda ketib, ularning ba'zilariga arablarning ba'zilari bilan urushqaniga o'xshash Banu Asfar qabilasini yurtidan haydab chiqarishni oson deb o'ylamsizlar. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, pat yaqinda sizlarni arg'amchilar bilan bog'langan holatda ko'ramiz deydi. Ularning bu so'zlari mo'minlarni qo'rqitish va haymiga selish uchun edi. Muhashshan ibn Humayr: "Allohning nomi bilan qasamki, men sizlarning har biringlarni 100 qamchidan urishni umid qilaman. Sizlarning bu so'zinglar uchun bizning haqqimizda Qur'on nozil bo'lsa, biz yengilib qolamiz" dedi. Payg'ambar alayhissalom Ammar ibn Yasirga: "Sen berib u odamlarni topqin. Ular haqiqatan kuyib ketdi." Ularning payg'ambar alayhissalomga qarshi nifoq so'zlarini qilganlik uchun ularning do'zaxga tushib qo'yilganligidan bishorat bergan. Ulardan ularning aytgan so'zlarini so'rab baqqan. Agar ular uni e'tirof qilmasa, "Undaq emas, sizlarmi mundaq so'zlarni qildinglar" degan dedi. Ammar ularning qishig'iga berib, ularga payg'ambar alayhissalomning aytganlarini dedi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalom qishig'iga uzr tilab keldi. Shu chaq payg'ambar alayhissalom tug'isining ustida edi. Vadi'a ibn Sabit tug'isining bel tasmasiga eslib turib, Allohning payg'ambari biz rost emas, faqat chaqchaq qilib o'ynashib deb qo'ydik dedi. Muhashshan ibn Humayr: "Ey Allohning payg'ambari, men ismimni va otamning ismini yutib o'tay, meni kechirgin" dedi. Bu oyatda abu qilinganlar ichida Muhashshan ibn Humayr bor edi. U ismini Abdurahmonga yutib o'tdi va Alloh taoladan o'zining kishilar tarafidan bilinmaydigan bir joyda shahid holatda o'ldirilishini tiladi. Keyin u Yamama urushida shahid bo'ldi. Uning jasadining izdiriki bo'lmadi. Sizlar yolg'on qasam ichib o'zri aytmanglar. Sizlar iymon etganinglardan keyin payg'ambarni masxara qilish bilan kofir bo'ldinglar. Sizlardan bir guruhni rost tavba qilganliklar uchun afv qilsak, ya'ni sizlarning hammanglarni afv qilmaymiz. Sizlarning biringlarni cho'qim jazolanish kerak. Yana bir guruhni gunohkor bo'lganliklari, ya'ni munofiqlik bilan gunohni davomlashtirganliklari uchun jazolaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Munofiq erlar bilan munofiq ayollar munofiqlikda va iymondan yiroq bo'lishda bir-biriga o'xshaydi. Ular yomonlikqa buyuruydi, yaxshilikdan to'sidi. Ular qo'llarini yumib oladi, ya'ni bexillik qilib sadaqa bermaydi. Ular Allohni unutdi, ya'ni Allohning toatini tark etdi. Allohmi ularni unutdi, ya'ni Alloh ularni o'zining fazlidan va rahmatidan mahrum qildi. Shubsizki munofiqlar fosiqlardir. Alloh munofiq erlarga, munofiq ayollar va kuffarlarga do'zaxni va'da qildi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Do'zax ularni azoblashga yetarlikdir. Alloh ularga la'nat qildi. Ular mangulik do'zaxga duchor bo'ladi. Sur Tavba 67-68-oyat to'g'risida. Munofiqlarning ba'zi sifatlarini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda munofiqlarning qilmishlariga raddiya berib, ularning sifatlarining mu'minlarning sifatlarining dal aksicha ekanligini bayon qiladi. Mu'minlar yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sgan bir vaqtda ana shu munofiqlar yomonlikqa buyuradi, yaxshilikdan to'sadi. Ular qo'llarini yumib oladi, ya'ni bexillik qilib sadaqa bermaydi. Ya'ni pul melini Alloh yo'lida sarf qilmaydi. Ular Allohni unutdi, ya'ni Allohning toatini tark etdi. Allohmi ularni unutdi, ya'ni Alloh ularni o'zining fazlidan va rahmatidan mahrum qildi. Ya'ni ular Alloh taolani eslashni unutib qolganliklari uchun Alloh taolami ularni unutib qolgandek muomala qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ularga deyiladi: sizlarning mushu kundagi muloqotni unutganliklaringlarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib unutib qolgandek muomala qilamiz.
Sura Jasiya 34-oyatning bir qismi. Shubhisizki munofiqlar fosiqlardir. Ya'ni ular haq yo'ldan chiqib gumroh yo'lga kirib qolg'uchilardir. Alloh munofiq erlarga, munofiq ayollar va kuffarlarga ular bu qabih ishlari uchun do'zaxni va'da qildi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ya'ni munofiqlar va kofirlar do'zaxga mangu qoladi. Do'zax ularni azoblashga yetarlikdir. Alloh ularga la'nat qildi. Ya'ni Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi. Ular mangulik azobga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey munofiqlar, sizlarning holinglar sizlardan burun o'tgan halok bo'lgan ummatlarning holiga o'xshaydi. Ular kuch-quvvatda sizlardan kuchlik, mol-mulk va avlodi sizlarnikiga qaraganda ko'p edi. Sizlardan burun o'tganlar dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibidan bahramand bo'lgandek, sizlarmo dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibanglardan bahramand bo'ldinglar. Ular botilga cho'mgandek, sizlarmo botilga cho'mdinglar. Ana shularning yaxshi amallari dunyo va oxiratda e'tiborsizdir. Ana shular ziyon tortquchilardir. Sura Tavba 69-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: ularga dunyoda ulardan ilgari o'tganlarga yetgan Alloh taoloning azobi yetdi va oxiratda ularga yetgan azobi yetadi. Sizlardan burun o'tgan halok bo'lgan ummatlarning holiga o'xshaydi. Ular kuch-quvvatda sizlardan kuchlik, mol-mulk va avlodi sizlarnikiga qaraganda ko'p edi. Sizlardan burun o'tganlar dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibidan bahramand bo'lgandek, sizlarmo dunyoning lazzatlari jihatdagi nasibanglardan bahramand bo'ldinglar. Hasan Basri bu oyatni sizlardan ilgarikilar o'z dinidan bahramand bo'lgandek, sizlarmo o'z dininglardan bahramand bo'ldinglar deb tafsir qilgan. Ular botilga cho'mgandek, sizlarmo botilga cho'mdinglar. Ana shularning yaxshi amallari dunyo va oxiratda e'tiborsizdir. Ya'ni ularning butun amallari bekor qilinib, uningga savob berilmaydi. Ana shular ziyon tortquchilardir, chunki ular amallari uchun hech savobga erisholmaydi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: bugungilarning ishi o'tgangilarning ishiga nima degan o'xshaydi, ha? Ey munofiqlar, sizlarning holinglar sizlardan burun o'tgan halok bo'lgan ummatlarning holiga o'xshaydi. Ilgari o'tgan ana shular Isroil avlodidir. Alloh bizni ularga o'xshatdi. Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini bilaman. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar yahudiylarga albatta ergishib ketisizlar. Hatto ulardan biri kilaning kamariga kirib ketsa, sizlarmo uningga ergishib shu kamarga kirib ketisizlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlardan burun o'tganlarning yo'llariga albatta g'irich gezma-gez, g'ulach ergishib ketisizlar. Hatto ular kilaning kamariga kirib ketsimi, sizlar ularning orqasidan shu kamarga kirib ketisizlar. Sahobalar: ey Allohning payg'ambari, ular kimlar? Ahli kitobmi? dedi. Payg'ambar alayhissalom: ular bo'lmay kim bo'ladi? dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga ulardan burun o'tganlarning Nuh, Ad va Samud qavmlarining, Ibrohim qavmining, Madian aholisining ko'mtirib qishloqlarning, ya'ni Lut alayhissalom qavmi qishloqlarining xabarlari kelmadimi? Ularga payg'ambarlari mo'jizalar elib keldi. Bu mo'jizalarni ular inkor qildi. Alloh ularga zulm qilgani yo'q, lekin ular kofir bo'lish va gunoh qilish bilan o'zlariga o'zlari zulm qildi. Sura Tavba 70-oyat to'g'risida. Munofiqlarga ilgari o'tganlardan ibrat olishga nasihat qilish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarlarni inkor qilgan. Ana shu munofiqlarga vaz nasihat qilib mundaq deydi: ularga ulardan burun o'tganlarning Nuh, Ad va Samud qavmlarining, Ibrohim qavmining, Madian aholisining ko'mtirib qishloqlarining, ya'ni Lut alayhissalom qavmi qishloqlarining xabarlari kelmadimi? Ya'ni sizlardan burun o'tgan ummatlarning xabarlari yetkazilmadimi? Alloh bandisi va payg'ambari Nuh alayhissalomga iymon etganlardan boshqa yer yuzidagi butun insonlarni suvga g'arq qilib, umumyuzlik halok qildi. Ad qavmi o'zlarining payg'ambari Hud alayhissalomni yolg'onga chiqarganligi uchun shiddatli qora bo'ron bilan halok qilindi. Samud qavmi Salih alayhissalomni inkor qilib, mo'jiza qilib berilgan to'g'ni o'ltirganligi uchun qattiq ovoz bilan halok qilindi. Alloh Ibrohim alayhissalomning qavmiga qarshi uningga yordam berib, uni ro'shan mo'jizalar bilan kuchlantirib, qavmning podshohi La'nati Namrud ibn Kan'anni halok qildi. Shuayb alayhissalomning qavmini
Madian aholisi qattiq ovoz va soy kunning azobi bilan halok qilindi. Ko'mtirib o'tilgan qishloqlar Lut alayhissalomning qavmi bo'lib, ular Madainda o'ltiraqlashgan edi. Alloh taolo yana bir oyatda mundoq degan: Lut qavmining shaharlarini dum ko'mtirib o'tdi, uni dahshatli toshlar qoplab oldi. Sur Najm 53-oyat. Ba'zi tafsirshunoslar ular Sadum degan joyda o'ltiraqlashgan deb qaraydi. Maqsad Alloh taolo ularni o'zining payg'ambari Lut alayhissalomni inkor qilganligi, ulardan ilgari ahli jahon hech kim qilib boqmagan qabih ish, bachchivozlik qilganligi uchun boshdan oxiri hammasini halok qildi. Ularga payg'ambarlar mo'jizalar elib keldi. Ya'ni payg'ambarlar ularga keskin dalil faktlarni ko'rsatdi. Alloh ularga zulm qilgani yo'q. Ya'ni Alloh ularga payg'ambarlar avatib keskin dalil faktlarni ko'rsatgani va bilmabdimiz deyishning oldini olganligi uchun ularni halok qilish bilan ularga zulm qilgani yo'q. Lekin ular kofir bo'lish va gunoh qilish bilan o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ya'ni ular payg'ambarlarni inkor qilganligi haqida qarshi chiqqanligi uchun ana shunday azobga va halokatga duchor bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Mo'min erlar, mo'min ayollar bir-biri bilan do'stdir. Ular kishilarning yaxshi ishlarni qilishga buyuradi, yomon ishlardan to'sidi, namozni to'liq ado qiladi, zakot beradi, Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qiladi. Ana shularga Alloh rahim qiladi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Tavba 71-oyat to'g'risida. Müminlarni madiyalashga tegishli sifatlari to'g'risida Alloh taolo munofiqlarning ayblanishiga tegishli sifatlarini bayon qilgandan keyin uning orqasidan mu'minlarning madiyalashga tegishli sifatlarini bayon qilib mundoq deydi: Mümin erlar, mümin ayollar bir-biri bilan do'stdir. Ya'ni ular bir-biriga yordam beradi, bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Bu vaqt Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Müminning biriga yordam berishi xuddi bir-birini chang tutib turgan binoning tomlariga o'xshaydi. Payg'ambar alayhissalom bu misolni qo'llarining barmoqlarini bir-biriga giralashtirib turib ko'rsatdi. Imom Buxoriy yana payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Müminlar bir-birini do'st tutishga va bir-biriga mehr-shafqat qilishga xuddi bir tanning misoliga o'xshaydi. Agar u tanning biror a'zosi og'risa, tanning qolgan a'zolaridan shu og'riqning ta'siri bo'lib, u odam qizib va uyqusiraydi. Ular kishilarni yaxshi ishlarni qilishga buyuradi, yomon ishlardan to'sidi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: Sizlarning oranglarda xayrli ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlarni man'iy qiladigan bir jamoa bo'lsin. Sura Al-Imron 104-oyatning bir qismi. Namozni to'liq ado qiladi, zakot beradi. Ya'ni ular namoz o'qish orqali Alloh taologa itoat qiladi. Zakot berish orqali Alloh taoloning bandalariga yaxshilik qiladi. Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qiladi. Ya'ni Alloh buyurgan ishni qiladi. Alloh to'sgan ishdan yonadi. Ana shularga Alloh rahim qiladi. Ya'ni bu sifatlar bilan sifatlanganlarga Alloh marhamat qiladi. Alloh haqiqatan g'olibdir. Ya'ni Alloh taologa itoat qilgan kishini Alloh g'albasiga ega qiladi. Chunki g'alba Alloh taologa, uning payg'ambariga va mu'minlarga mansubdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ana shu mu'minlarga bu sifatlarni xos qilishda hikmat bilan ish qilg'uchidir. Chunki Alloh qilgan barliq ishlarini hikmat bilan qilg'uchidir. Alloh buyukdir va yuksakdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah mümin erlar ve mümin ayollarga ostidan o'stanlar eqib turadigan jannatlarni va'da qildi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Hamisha turadigan jannatlarda go'zal joylarni va'da qildi. Ular erishadigan Allohning roziligi, jannat ne'matlarining hammasidan kattadir. Bu cho'ng baxtdir. Sura Tavba 72-oyat to'g'risida. Müminlarga mangulik nozu ne'matlar bilan xushxabar berilganligi to'g'risida. Alloh taolo mümin erlar va mümin ayollarga ostidan o'stanlar eqib turadigan jannatlarda tayyorlangan esil va mangulik nozu ne'matlarni tayyorlaganligini xabar qiladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Hamisha turadigan jannatlarda go'zal joylarni va'da qildi. Ya'ni chiroyli binolarni va ko'rkam turadigan joylarni va'da qildi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi:
Qachiquchilari va uningdan boshqa barliq narsalari oltindan bo'lgan ikki jannat bor. Qachiquchilari va uningdan boshqa barliq narsalari kumushdan bo'lgan ikki jannat bor. Jannat ahlining hamisha turadigan jannatda Parvardigorni ko'rish uchun ularning arzini faqat Alloh taolaning zotini o'rab turadigan ulug'liq pardasilar to'sib turdi. Yana Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubasizki jannatda har bir mo'minga bir tal kavak marvoyatdan bo'lgan egizligi 60 kez keladigan bir chidir beriladi. U chidirda u mo'minning ayollari turdi. U ularni ziyorat qilib turdi. U ayollar o'zaro bir-birini ko'rmaydi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayradan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom kim Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon etsa, namozni ado qilsa, Ramazonning ro'zasini tutsa, u Alloh yo'lida hijrat qilsin yoki o'zining tug'ilgan yurtidan chiqmay o'ltirsin, shak shubasizki Alloh taoloning uni jannatga kirgizishi haqliqdir, dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, biz buni kishilarga xabar qilmaylimi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Jannatda haqiqatan 100 daraja bor. Alloh yo'lida jihad qiluvchilarga u jannatlarni tayyorladi. Har ikki jannatning oraliqida osmon bilan zaminning oraliqidek farq bor. Agar Alloh taoladan jannat so'rasanglar, Firdavs degan jannatni so'ranglar. U eng ustundagi va eng o'tturdagi jannatdir. Uningdan jannatning iriq o'stanglari eqib chiqadi. Uning ustida mehribon Alloh taolaning arshi bordir", dedi. Imom Ahmad Abu Hurayradan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom: "Agar sizlar menga durud aytsanglar, Alloh taoladan menga vasilani so'ranglar", dedi. Sahobalar: "Ya Allohning payg'ambari, vasila degan nima?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Vasila jannatdagi ikki oliy darajadir. Uningga faqat birla odam erishadi. Men shu odam bo'lishimni umid qilaman", dedi. Imom Ahmad Abu Muslama din Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. "Biz ey Allohning payg'ambari, bizga jannat va jannatning binolarining nimadan bo'lganligi haqida so'zlab bergan", dedik. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Jannatning tomlarining bir keski oltin bo'lsa, yana bir keski kumushdan, suvoqlari ipor, toshlari marvoyit bilan yoqut to'pisi, zafrondan bo'ladi. Jannatga kim kirsa, noz-ne'matlardan bahramand bo'ladi. Jafo chekmaydi, mangu o'lmaydi. Kiyimlari ko'nirmaydi va qirmaydi. Ular erishadigan Allohning roziligi jannat ne'matlarining hammasidan kattadir." Bu haqda Imom Malik Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubasizki g'olib va buyuk Alloh jannat ahliga nido qilib: "Ey jannat ahli", deydi. Ular: "Parvardigorimiz, nidoyingni angladik, biz buyrug'ingga tayyormiz, yaxshilikning hammasi sening qo'lingdadir", deydi. "Alloh erishgan ne'matlariga rozi bo'ldinglarmi?" deydi. Ular: "Ey Parvardigorimiz, bizning rozi bo'lmaslikqa nima haddimiz? Sen bizga haqiqatan bandalaringdan hech kimga bermagan narsani berding", deydi. "Alloh sizlarga uningdanmi yaxshi narsani bermaymi?" deydi. Ular: "Parvardigorimiz, qaysi narsa uningdan yaxshidir?" deydi. Alloh: "Men sizlarga roziligimni halol qildim. Buningdan keyin sizlarga hargiz ochiqlanmayman", deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, kofirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilgin. Ularga qarshi g'azot qilish va qo'rqinch selish bilan qattiq muomala qilgin. Ularning joyi jahannamdir. U degan yomon joy. Ular, ya'ni munofiqlar, hech nim demaganligi to'g'risida Alloh bilan qasam qiladi. Ular haqiqatan kufr so'zini aytdi. Islom diniga kirganligini ifodalagandan keyin kofir bo'ldi. Ular ishga oshmaydigan ishni ishga oshirishga urindi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasdladi. Ularning payg'ambar alayhissalomni yomon ko'rishi faqat Allohning va uning payg'ambarining ularni o'z fazlidan boy qilganligi uchundir. Agar ular munofiqlikdan tavba qilsa, o'zlariga yaxshidir. Agar ular iymondan davomli yuz o'risa, Alloh ularni dunyo va oxiratda qattiq azob bilan jazolaydi.
Yer yüzida ularni azobdan qutuldiradigan biror do'st va biror madadkor topilmaydi. Sura Tavba 73-74 oyat to'g'risida. Kafirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilishga va ularga qattiq qo'lliq qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni kafirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilishga va ularga qattiq qo'l bo'lishga buyurdi. Alloh uning o'ziga ergashgan mu'minlarga siyliq muomala qilib qanot ostiga ilishga buyurgan edi. Allah onunğa kafir və münafiqlarning oxiratdagi o'rnining do'zax bo'lganligidan xabar qildi. Kafirlarga va munofiqlarga qarshi jihad qilgan. Ibn Mas'ud bu oyat haqida mundoq deydi. Ya'ni ularga qarshi qo'li bilan jihad qiladi. Agar uning qadri bo'lmasa, ularning yuziga nafrat bilan qapqini turib qaraydi. Ibn Abbos mundoq deydi. Allah Taala Muhammad alayhissalomni kafirlarga qarshi qilich bilan, munofiqlarga qarshi til bilan jihad qilishga va ularga shafqat qilmaslikka buyurdi. Zakhak mundoq deydi. Kafirlarga qarshi qilich bilan jihad qilgin, munofiqlarga qattiq so'zlarni qilgin. Mana bu ularga qarshi jihad qilganlikdir. Muqatil va Rabi' qatorliqlarmi bu oyatni Zakhakka o'xshash tafsir qilgan. Hasan va Qatada munofiqlarga qarshi jihad qilish ularni shariat belgilamasi bo'yicha jazolashdir dedi. Yuqorida deyilgan bu so'zlarning orasida hech qanday qarama-qarshilik yo'q. Chunki ularga o'xshamagan ahvollarga asosan birida undoq jazo berilsa, birida mundoq jazo beriladi. Bu oyatning nozil bo'lish sababi to'g'risida Umayyaviy G'azotlar degan kitobida Abdurrahman ibn Abdullahdan uning cho'ng dadasi Ka'b ibn Malikning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bilan birga bo'lgan Suvayd degan birga bo'lgan jihad qilishga chiqmagan va ular haqida Qur'on nozil bo'lgan munofiqlarning ichida Julas ibn Suvayd degan munofiq bor edi. Uning ayoli Umayr ibn Saidning otasi edi. Umayr uning uyida cho'ng bo'lgan o'gay o'g'li edi. Qur'on nozil bo'lib, Alloh munofiqlarning sifatlarini bayon qilgandan keyin Julas Allohning nomi bilan qasamki, agar Muhammadning da'vatgan rost bo'lsa, biz albatta eshakdan betar odamlar bo'lmaymiz dedi. Umayr ibn Said uning so'zini anglab Alloh taolaning nomi bilan qasamki, ey Julas, sen menga insonlarning eng suyimlisan va eng yaxshisisan. Men sen yoqtirmaydigan biror ishning senga yetib kelishdan hargiz xolmayman. Sen shundoq bir so'z qildingki, agar uni oshkor qilsam, seni kishilar orasida raso qilib qo'yman. Agar yoshirsam, sen mening halok bo'lishimga sababchi bo'lsan. Menga nisbatan birinchisi, ikkinchisi qaraganda osondir dedi. Ondan payg'ambar alayhissalomga qiyshiq berib, uningga Julasning aytgan so'zlarini yetkazdi. Bu ahvol Julasga yetganda u uydan chiqib payg'ambar alayhissalomning qishig'i keldida Alloh bilan qasam qilib turib, Umayr ibn Said sana degan so'zlarni men qilmadim. Bu haqiqatan men yolg'onni chopildi dedi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh uning haqida ular ya'ni munofiqlar hech nima demaganligi to'g'risida Alloh bilan qasam qildi. Ular haqiqatan kufr so'zini aytdi. Islom diniga kirganligini ifodalagandan keyin kafir bo'ldi. Ular ishga oshmaydigan ishni ishga oshirishga urindi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasdladi. Ularning payg'ambar alayhissalomni yomon ko'rishi faqat Allohning va uning payg'ambarining ularni o'z fazlidan boy qilganligi uchundir. Agar ular munofiqlikdan tavba qilsa, o'zlariga yaxshidir. Agar ular iymondan davomli yuz o'risa, Alloh ularni dunyo va oxiratda qattiq azob bilan jazolaydi. Yer yuzida ularni azobdan qutuldiradigan biror do'st va madadkor topilmaydi degan oyatni nozil qildi. Payg'ambar alayhissalom uningga bu oyatni o'qib berdi. Aytishlariga qaraganda Julas nifoqlikdan o'zini butunlay tortib, haqiqiy tavba qilgan. Imom Abu Ja'far ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir tub daraxtning soyasida o'ltirib turib, haqiqatan sizlarning qishinglarga bir odam keladi. U sizlarga shayton ko'zi bilan qaraydi. Agar u kelsa, uningga gap qilmanglar dedi. Ancha uzoq o'tmay ko'k ko'z bir odam chiqib keldi. Payg'ambar alayhissalom uni chaqirib, sen va sening hamrohlaring nemishqa men tillaysizlar dedi. U odam ketib hamrohlarini olib keldi. Ular hech nima demadi deb Alloh bilan qasam qilishdi. Payg'ambar alayhissalom ularning gunohidan o'tdi.
Şunun bilen galip ve büyük Allah, ular yani munafiqlar hech nim demaganligi to'g'risida Allah bilan qasam qiladi degan oyatni nazil qildi. Munafiqlarning payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasdlashi to'g'risida. Ular ishga oshmaydigan ishni ishga oshirishga urindi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomni o'ldirishni qasdladi. Ba'zilar bu oyatni Julas haqida nazil bo'lgan, chunki o'gay o'g'li uning aytgan so'zlarini payg'ambar alayhissalomga deb qo'yman deganlik uchun u uni o'ldirmoqchi bo'lgan dedi. Va ba'zilar bu oyat Abdullah ibn Ubay haqida nazil bo'ldi, chunki u payg'ambar alayhissalomni qasdladi dedi. Sudi bu oyat payg'ambar alayhissalomning rozi bo'lmaganligiga qaramay Abdullah ibn Ubayga toj kiydirmoqchi bo'lgan kishilar haqida nazil bo'ldi dedi. Ular Abdullah ibn Ubayni o'zlariga boshliq saylamoqchi bo'lgan. Rivoyat qilinishicha payg'ambar alayhissalom Tabuk g'azotida yurish qilgan chog'da bir guruh munofiqlar uni yo'lda ketayotgan kechalarning birida qasdlab o'ldirib etmoqchi bo'lgan. Ular 10 necha nafar odam edi. Zakhok mundoq deydi: bu oyat shular haqida nazil bo'lgan. İmam Abu Bakr Bayhaqi Uzayfa ibn Yaman radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadismi bu ahvolni aniq isbotlab beradi. Uzayfa mundoq deydi: men payg'ambar alayhissalomning tug'isining nuqtasidan tutib yetlavatdim. Ammar tug'ini orqasidan haydavatdi. Biz bir davanda ketayotganda uloqqa mingan 12 odam tuyuqsiz payg'ambar alayhissalomning oldiga chiqdi. Men payg'ambar alayhissalomning diqqatini ularga qaratdim. Payg'ambar alayhissalom ularga qarab tovladi. Ondan ular orqasiga burilib ketib qilishdi. Payg'ambar alayhissalom bizga bu odamlarni tondinglarmi dedi. Biz yo'q, Allohning payg'ambari, ular yuzlarini urib olgan ekan, lekin biz ularning mingan uloqlarini tonib oldik dedi. Payg'ambar alayhissalom ular o'lgucha munofiqlik qilg'uvchilardir. Ularning nima ish qilmoqchi bo'lganligini bilamsizlar dedi. Biz yo'q dedik. Ular davonda Allohning payg'ambarini qistab davondan tushirib etmoqchi bo'ldi dedi. Har bir qavm ularning beshini kesib sana avatsa bo'lmamdi dedik. Payg'ambar alayhissalom yo'q, arablar o'z orasida Muhammad o'ziga ergashgan odamlar bilan dushmanlariga qarshi urush qildi. Allah uni ular bilan birga g'alabaga erishtirgandan keyin payg'ambar alayhissalom ularni o'ldirishga yuzlandi deb so'z cho'chaq qilishni yoqtirmayman dedi. Ondan ey Allah, o munofiqlarni Dubayla bilan atqan dedi. Biz ey Allohning payg'ambari, Dubayla degan nima dedik. U bir ko'ydirguchi bo'lib, ularning birisining yurkiga qadilib uni o'ldirdi dedi. İmam Muslim Abu Tufaylning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Davonga chiqqan odamlardan biri bilan Huzayfaning orasida azroq jidal bo'lib qoldi. U odam Huzayfaga Allohning nomi bilan qasam, Allohning nomi bilan davonga chiqqanlarning qancha odam ekanligini deb berishingni talab qilaman dedi. Boshqa odamlarmi Huzayfaga u sendan ularning sonini so'ragandikan deb bersang bo'lmamdi dedi. Huzayfa bizga xabar qilinishicha ular 14 odam edi. Agar men ularning qatorida bo'lsam 15 odam bo'lamiz. Allohning nomi bilan guvohlik beramanki, ulardan 12 odam bu dunyoda va guvohchilar guvohlik beradigan qiyomat kunida Alloh taologa va Allohning payg'ambariga qarshi jang e'lon qiluvchilardir dedi. Ulardan 3i biz payg'ambar alayhissalomning boshqalar jilg'ining ichi bilan mansun degan nidosini anglamabdiq va ularning qilmoqchi bo'lgan suiqasdini bilmabdiq deb payg'ambar alayhissalomga o'zri aytdi. Payg'ambar alayhissalom bir sayliqda ketib oldimizda oz suv bor. Suvning qishiga mendan burun hech kim bormison dedi. Biroq payg'ambar alayhissalom suvning bo'yiga bir guruh odamlarning o'zidan burun berib bo'lganligini ko'rib, shu vaqtning o'zida ularga la'nat aytdi. İmam Muslim Ammar ibn Yasirdan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Mening sahobalarimdan 12 munofiq jannatga to'ga yengnining to'shkidan o'taligiga qadar kirolmaydi va jannatning purqini pura olmaydi. Ulardan 8ni o'ldirishga, ko'ydirga yetarlikdir. Ko'ydirga ularning dillariga chiqadi, oxirida ko'kraklariga kengaydi. Shunga Huzayfa hech kim bilmaydigan ana shu munofiqlarning kimlar ekanligidan iborat sirni bildi deb qaraladi.
Payg'ambar alayhissalom ularni hech kimga deb bermay Huzayfaga deb bergan. Ularning payg'ambar alayhissalomni yomon ko'rishi faqat Allohning va uning payg'ambarining ularni o'z fazlidan boy qilganligi uchundir. Ya'ni Alloh ularni payg'ambar alayhissalomning barakati bilan boy qilgandan boshqa payg'ambar alayhissalomning ularning oldida hech qanday gunohi yo'q. Alloh payg'ambariga baxt saodat ato qildi. Agar bu baxt saodat ular orasida umumlashsa edi, Alloh ularni payg'ambar alayhissalom ilib kelgan haqiqatga albatta hidoyat qilgan bo'ladi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom ansariylarga mundoq degan edi: "Men sizlar bilan uchrashganda sizlar ozg'inlik ichida emasmidinglar? Alloh men orqali sizlarni hidoyat qildi. Sizlar chechalang'i edinglar. Alloh taolo men orqali sizlarni birlashtirdi. Sizlar kambag'al edinglar. Alloh men orqali sizlarni boy qildi." Payg'ambar alayhissalom har bir so'zni qilganda ansariylar Alloh va uning payg'ambari minnat qilishga eng haqlidir deyishdi. Ondan Alloh taolo munofiqlarni tavba qilishga chaqirib mundoq deydi: "Agar ular munofiqlikdan tavba qilsa, o'zlariga yaxshidir. Agar ular iymondan davomli yuz o'risa, Alloh ularni dunyo va oxiratda qattiq azob bilan jazolaydi. Ya'ni agar ular munofiqlik yo'lini davomlashtirsa, Alloh ularni dunyoda o'ldirilish, qo'yga silish bilan qattiq jazolaydi. Oxiratda xor va rasvo qilg'uchi qattiq dardli azob bilan azoblaydi. Yer yuzida ularni azobdan qutuldiradigan biror do'st va madadkor topilmaydi. Ya'ni ularga faqat baxt saodat bag'ishlaydigan, yordam qiladigan hech bir odam topilmaydi. Ular na yaxshilikqa erisholmaydi, na o'ziga kelgan yomonlikni to'siy olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning ichidagi ba'zilar agar Alloh bizga o'z fazlidan ato qilsa, yana rizqimizni keng qilsa, albatta sadaqa beradiq, albatta yaxshilardan bo'ladiq deb Allohga ahd qildi. Alloh ularga o'z fazlidan ato qilgan, ya'ni boy qilgan chog'da bexillik qilishdi. Ya'ni ahdini buzib Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilishdan yuz o'rishdi. Ular sadiq qilamiz, yaxshilardan bo'lamiz deb Alloh bergan ahdisiga xiloflik qilganliklari, iymonni, ihsonni da'vo qilishdagi yolg'onchiliklari uchun Allohga munoqat bo'ladigan kun, ya'ni qiyomat kuniga qadar munofiqning dillarida yildiz tortib turishni Alloh ularning ishini oqibati qildi. Allohning ularning ichki sirlarini, o'zaro qilishgan yoshirin so'zlarini bilib turadiganligini, butun g'ayblarni cho'nqur bildiganligini ular uqmamdi. Sura Tavba 75, 76, 77, 78-oyat to'g'risida. Pul mol talab qilish, ondan sadaqa berishga bexillik qilish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Munofiqlardan ba'zilar Alloh taologa va'da berib, agar Alloh bizni o'z fazlidan boy qilsa, biz albatta Alloh rizq qilib bergan bu boylikdan sadaqa beradiq va cho'qim yaxshi kishilardan bo'ladiq deydi. Ular boylikqa erishganda bu va'dasiga vafo qilmaydi va qilgan da'vosini amalga oshirmaydi. Alloh ularning bu qilmishiga nifoqlik yoki qiyomat kuni ular g'olib va buyuk Alloh taologa uchrashgan qadar ularning dillarida yildiz tortqizadi. Alloh bizni bu nifoqdan saqlasin. Ular sadiqa qilamiz, yaxshilardan bo'lamiz deb Allohga bergan ahdisiga xiloflik qilganliklari, iymonini, ihsonini da'vo qilishdagi yolg'onchiliklari uchun, ya'ni ularning va'daga xiloflik qilganligi va yolg'onchilik qilganligi uchun Alloh ularning dillaridagi munofiqlikni ularning yomon oqibati qildi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: Munofiqlikning alomati 3dir. Agar u so'zlasa yolg'on so'zlaydi, va'da qilsa uningdan xiloflik qiladi, ishonchlik deb qaralsa xiyonat qiladi. Allohning ularning ichki sirlarini, o'zaro qilishgan yoshirin so'zlarini bilib turadiganligini, butun g'ayblarni cho'nqur bildiganligini ular uqmamdi. Alloh taolo bu oyatda o'zlarining sirlarini va yoshirin narsalarni bildiganligini va munofiqlarning dillariga yoshirilgan narsalarini obdan bildiganligidan xabar qildi. Munofiqlar agar biz boylikqa erishsak, uningdan sadaqa qiladiq va uningga erishganligimiz uchun Allohga shukr qiladiq deb jar solgan bo'lsa-mu, Alloh ularning dillariga yoshirgan narsalarini obdan biladi.
Chunki Alloh taolo butun yo'shirin va oshkora g'ayblarni, har qanday ichki sirlarni, yo'shirin so'zlarni, oshkora va maxfiy narsalarni nihoyat yaxshi biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Munofiqlar mo'minlarning ichidagi mardlik bilan ko'p sadiq qiluvchilarni, taqatining yetishicha, ya'ni kambag'al bo'lganlikdan oz sadiq qiluvchilarni ayblaydi. Ularni masxara qiladi. Alloh ularni masxara qilganliklar uchun jazolaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Tavba 79-oyat to'g'risida. Ko'p sadiq qiluvchilarni ayblash, oz sadiq qiluvchilarni masxara qilish munofiqlarning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Bu ham munofiqlarning sifatlaridandir. Hech qanday odam har qanday ahvolda ularning ayblashidan xoli bo'la olmaydi. Hatto sadiqa berguvchilarmi ularning ayblashidan xoli bo'la olmaydi. Agar sadiqa qiluvchilardan biri pulni, molni ko'p olib kelsa, munofiqlar bu riyoxo'r odam deydi. Agar ular oz narsa olib kelsa, ular Alloh haqiqatan bu oz narsadan behojatdir deydi. Bu haqda Imom Buxoriy Abu Vaildan Abu Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sadiq qilishga buyurish haqidagi oyat nozil bo'lganda biz sadiqlarimizni ko'tarib kelatdik. Biror odam jiq narsani sadiq qilsa, munofiqlar bu riyoxo'r odam ekan deyishdi. Yana bir odam biror sa narsani sadiq qilsa, sa ayni vaqtdagi og'irlik o'lcham birligi bo'lib, 1 sa 3 kilo 800 grammga teng. Allah haqiqatan bu sadiqadan behojatdir deyishdi. Shuning bilan munofiqlar mo'minlarning ichidagi mardlik bilan ko'p sadiq qiluvchilarni taqatining yetishicha, ya'ni kambag'al bo'lganlikdan oz sadiq qiluvchilarni ayblaydi. Ularni masxara qildi degan oyat nozil bo'ldi. Bu qissani Imom Muslim rivoyat qilgan. Avfa ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom kishilarning oldiga chiqib, ularga sadiqalaringlarni yig'inglar deb jakarladi. Shuning bilan kishilar sadiqalarni yig'di. Bir odam eng oxirida 1 sa xurmo olib keldi. Va Allohning payg'ambari, bu 1 sa xurmodir. Men kechicha quduqdan suv tortib 2 sa xurmoga erishdim. 1 sa xurmoni o'zimga olib qilgan, 1 sa xurmoni sadiq qilish uchun sang olib keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom xurmoni yig'ilgan sadiqaning ustiga to'kishga buyurdi. Munofiqlar uni masxara qilib, Alloh va uning payg'ambari haqiqatan bu sadiqada behojatdir. Sizlarning bu 1 sa xurmoni Alloh va uning payg'ambari nima qilsin deydi. Birozdan keyin Abdurrahmon ibn Avf payg'ambar alayhissalomga sadiqa bermagan biror odam qoldimi dedi. U sendan boshqa hech kim qolmadi dedi. Abdurrahmon ibn Avf unga mening sadiq qilishga atab qo'ygan 100 uqiya oltinim bor edi. Bir uqiya 119 grammga to'g'ri keladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Abdurrahmon ibn Avfga sen sarang bo'ldingmi dedi. U men sarang emas dedi. Umar ras shunda qildingmi dedi. U ha, shunda qildim. Mening 800 dirham oltinim bor. 1 dirham 975 grammga teng. 40 dirhamni 1 uqiya 40 dirham 1 uqiyaga to'g'ri keladi. 400 dirhamni Parvardigorimga qarz berdim. 400 dirhamni o'zimga olib qoldim. Payg'ambar alayhissalom unga Alloh sana o'zingga olib qilgan boylig'ingga va sadiq qilgan boylig'ingga barakat bersin dedi. Munofiqlar Abdurrahmonni ayblab Alloh taolaning nomi bilan qasamki, Abdurrahmon sadiqa qilgan narsani riyo qilib berdi deydi. Ular yolg'onchilardir. Abdurrahmon faqat mardlik qilib shundoq ko'p sadiq bergan edi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh uni va uning hiliqi 1 sa xurmoni sadiq qilgan hamrohin oqlab Qur'onda oyat nozil qilib mundaq dedi. Munofiqlar mo'minlarning ichidagi mardlik bilan ko'p sadiq qiluvchilarni taqating yetishicha, ya'ni kambag'al bo'lganlikdan oz sadiq qiluvchilarni ayblaydi. Ularni masxara qiladi. Bu qissa Mujohid va bir qancha kishilardan yuqoridagilarga o'xshash rivoyat qilindi.
İbn İshaq mundaq deydi. Müminler içinden mertlik bilen köp sadiqa qilganlarning qatorida Abdurrahman ibn Avf bar edi. O 400 dirham sadiqa qildi. Ularning orasida yana Ajlan jamoatidagilarning qarindoshi Asim ibn Adimi bar edi. Bu ish mundaq bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom sahobalarni sadiqa qilishga rag'batlantirdi va qiziqtirdi. Abdurrahman ibn Avf o'rnidan turib 400 dirham sadiqa qildi. Asim ibn Adi o'rnidan turib 100 vasaq. Bir vasaq 228 gram tang xurma sadiqa qildi. Munofiqlar o ikkisini ayblab, ular riyo qilish uchun shundoq ko'p sadiqa qildi deyishdi. Amr ibn Avf jamoatidagilarning ittifoqdoshi bo'lgan Unayn Arashi jamoatidagilarning qarindoshi Abu Uqayl tartib ishlab topgan bir sa xurmani sadiqa qilish uchun elib kelib, uni yig'ilgan sadiqlarning ustiga to'kdi. Munofiqlar uni masxara qilib kulishdi va Alloh haqiqatan Abu Uqaylning bir sa xurmasidan behajatdir deyishdi. Alloh ularni masxara qilganliklari uchun jazolaydi. Bu ularning yomon qilmishlariga va mu'minlarni masxara qilganligiga qarta berilgan jazodir. Chunki jazo amalning o'z tipidan bo'ladi. Allah bu dunyoda mu'minlarga yordam berish uchun munofiqlarni masxaraga qoldirib jazolaydi. Oxiratda ularga dardlik azobni tayyorlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular, ya'ni munofiqlar uchun mayli mag'firat talab qil, mayli mag'firat talab qilma, baribir o'xshash. Ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsamo, Alloh hargiz ularni mag'firat qilmaydi. Chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Alloh past qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Tavba 80-oyat to'g'risida. Munofiqlarga mag'firat talab qilishni to'sish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambar Muhammad alayhissalomga ana shu munofiqlarning uning mag'firat tilishiga loyiq emas kishilar ekanligini, agar u ularga 70 qatim mag'firat talab qilgan taqdirdami, Alloh ularga hargiz mag'firat qilmaydiganligini xabar qiladi. Ba'zi tafsirshunaslar bu oyatda tilga ilingan 70 qatimning arablarning so'z qilish uslubiga asosan so'zni mubolag'alashtirish uchun tilga ilinganligini, hargizmi qatim sonini belgilash uchun emasligini bayon qiladi. Va agar qatim sonini belgilash uchun bo'lsa edi, 70 qatimdan ortiq mag'firat talab qilinsa, Alloh ularga mag'firat talab qiladi degan hukmni berib qoladi, deydi. Ya'ni ba'zi tafsirshunaslar bu 70 ma'lum hukmni bildiradi, deydi. Bu haqda Sha'biy mundaq deydi. Abdullah ibn Ubay kesli yig'irlashib sakaratga tushib qolganda, uning o'g'li payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Atam haqiqatan sakaratga tushib qoldi. U jon uzganda sening uning qishida turishingni, uning janoza namozini tushirishingni xohlamayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga "Isming nima?" dedi. "O Vuhob ibn Abdullah" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Isming Abdullah ibn Abdullah bo'lsin. Vuhob degan haqiqatan shaytonning ismidir" dedi. Ondan uning bilan berib uning otasining o'limiga hozir bo'ldi. Uning ko'ngligini keydirib qo'ydi. U o'roqlab quruq suyak bo'lib qolgan edi. U o'lgandan keyin janoza namozini o'qidi. Sahobalar payg'ambar alayhissalomga "O munofiq tursa, nemishqa uning janoza namozini o'qiysan?" dedi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Alloh haqiqatan ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsam-u" dedi. "Men ular uchun cho'qim 70 qatim, ya'ni 70 qatim va yana 70 qatim mag'firat talab qilaman." Urva ibn Zubayr, Mujohid va Qatada ibn Daama qatorliqlardan yuqoridagiga o'xshash rivoyat qilgan. Uni Ibn Jarir rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulullohga xiloflik qilib Tabuk g'azotasiga chiqmay qolib qolganlar, ya'ni munofiqlar o'ylarida bexaraman o'ltirganliklari bilan xushal bo'lishdi. Ular Allohning yo'lida mollari bilan, jonlari bilan jihad qilishni yoqtirmadi. Ular bir-biriga issiqda chiqmanglar deyishdi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, jahannamning o'ti texmi qiziqdir. Agar ular tushunadigan bo'lsa, albatta issiqda Rasululloh bilan birga chiqadi. Ular qilmish gunohlarining jazosi uchun oz kulsin, ko'p yig'lasin. Sura Tavba 81-82 oyat to'g'risida.
munofiqlarning jihodga chiqmay qolganligi uchun xushallanganligi to'g'risida. Alloh taolo Tabuk g'azatiga payg'ambar alayhissalom bilan birga chiqmay, o'ylarida o'ltirgan payg'ambar alayhissalom chiqib ketgandan keyin o'ylarida qolganligi bilan xushallangan munofiqlarni ayblab mundoq deydi. Ular Allohning yo'lida mollari bilan, jonlari bilan jihad qilishni yoqtirmadi. Ular, ya'ni ularning ba'zilari bir-biriga issiqda chiqmanglar deydi. Bu shuning uchunki Tabuk g'azatiga chiqishga chaqirilgan vaqt havo intayin isib ketgan ko'ngil soyalarini va bog'larni tortadigan bir chaq edi. Shunga u munofiqlar bir-biriga issiqda chiqmanglar deydi. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundoq dedi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlar payg'ambarning buyrug'iga xiloflik qilganliginglar sababidan boradigan joylar jahannamning o'ti, texim qiziqdir. Ya'ni jahannamning o'ti sizlar qochgan issiqdan va yana dunyoning o'tidan munechasi qiziqdir." İmam Malik A'rajidin Abu Hurayraning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Odam avlodi dunyoda yondirayotgan o't jahannam o'tining 70 parchasidan bir parchasidir dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, shu bir parcha o'tmi jahannamda albatta yetarkan?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Uningga 69 o't ortiq qilindi" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Hakim Nu'man ibn Bashirdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, qiyomat kuni do'zax ahlidan eng yengil azoblanadigan odamga jahannamning o'tidan boqqishliq ikki oyoq kiydirilib qo'yiladi. Bu ikki oyoqning haroratidan uning mangsi xuddi qozonda suv qaynaganda qaynaydi. U do'zax ahlidan hech kim mendek qattiq azob chekmadi deb o'ylaydi. Amaliyotda u eng yengil azobga duchor bo'lgan odamdir. Bu vaqtda bu hadisdan boshqa yana nurg'unlagan hadis bayon qilingan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Yo'q, u muqarrar do'zaxdir. Ya'ni bu gunohkor kofirdan bo'lgan orzudan yonsin. Pido qilingan hech qanday narsa uni azobdan qutuldira olmaydi. Uning oldida do'zax yonib turadi. U haroratining qattiqligidan boshning terisini shilibdi. Boshning terisini shildi." Sura Ma'arij 15-16-oyatlar. Müminler ve kuffarlardan ibaret bu iki firqa Parvardigar to'g'risida munozirlashdi. Ya'ni müminler bilan kuffarlar Allohning dini ustida bas munozir qilishib, müminler Allohning diniga yordam bermoqchi bo'ldi. Kuffarlar Allohning nurini o'chirmoqchi bo'ldi. Kofirlarga o'tdan kiyimlar pichildi. Ya'ni pichildi. Ularning boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv quyildi. Uning bilan ularning ich bog'ri va terilari eritildi. Ular temir to'qmoqlar bilan urildi. Har qachon ular yetayotgan g'am qayg'uning qattiqligidan do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytariladi. Ularga kuydiruvchi do'zax azobini tetanglar deyiladi. Sura Haj 19-oyatdan 22-oyatgacha. Shubsizki bizning oyatlarimizda inkor qilganlarni do'zaxga kirgizamiz. Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetish uchun o'rniga boshqa teri yengishlaymiz. Sura Nisa 56-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyat karimda mundoq deydi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, jahannamning o'ti texmi qiziqdir. Agar ular tushunadigan bo'lsa, aslab qiziq bo'lgan jahannamning o'tidan saqlanish uchun payg'ambar alayhissalom bilan birga havoning issiqligiga qaramasdan Alloh yo'lida urush qilishga albatta chiqadi." Ondan Alloh taolo ana shu munofiqlarni bu qilmishlari uchun qo'rqitib mundoq deydi: "Ular qilmish gunohlarining jazosi uchun oz kulsin, ko'p yig'lasin." Ibn Abu Talha Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Dunyoning muddati nihoyat ozdir. Shu munofiqlar dunyoda xohlagancha kulsin. Dunyo tugab ular g'olib va buyuk Alloh taolaning dargohiga qaytganda ularning bu kulkisi mangu to'xtamaydigan yig'iga aylandi." Bismillahirrohmanirrohim. Agar Alloh seni Tabuk g'azatidan qaytirib, o'zirsiz qilib qolgan munofiqlardan bir turkumning yeniga ilib borsa, ular ikkinchi bir g'azotga chiqishga sendan izn so'rasa, ularga aytqinki, sizlar men bilan birga mangu g'azotga chiqmanglar. Hargiz men bilan birga chiqib urush qilmanglar. Shubsizki sizlar dastlabki qitimda chiqmay uyinglarda bexaraman o'ltirishga rozi bo'ldinglar. Endi g'azotga chiqmay qilib qolg'uchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar bilan o'ltiringlar. Sura Tavba 83-oyat to'g'risida.
munofiqlarning urushga chiqishiga ruxsat qilinmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni buyurib mundoq deydi: agar Alloh seni Tabuk g'azatidan qaytirib o'zirsiz qilib qolgan munofiqlardan bir turkumni yeniga olib borsa, bu haqda Qatada mundoq deydi: bizga xabar qilinishicha ular 12 odam ekan. Ular ikkinchi bir g'azotga chiqishga sendan izn so'rasa, ularga aytqinki, sizlar men bilan birga mangu g'azotga chiqmanglar. Hargiz men bilan birga chiqib urush qilmanglar. Ya'ni bundoq deyilishi munofiqlarga og'ir bisim bo'lishi va munofiqlarning azoblanishi uchundir. Ondan Alloh taolo buning sababini ko'rsatib mundoq deydi: shubhisizki sizlar dastlabki qitimda chiqmay uyinglarda bexaraman o'ltirishga rozi bo'ldinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan bo'ribtimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmagandek yana ishonmaydi. Sura An'am 110-oyatning bir qismi. Shak shubhisizki yomonlikning jazosi yomonlik bo'ladi. Bu xuddi yaxshilikning savobi yaxshilik bo'lganiga o'xshaydi. Alloh taolo Hudaybiya sulhini bayon qilgan surdimi mushundoq degan: Hudaybiyaga chiqmay qilib qolganlar g'animat ilish uchun chiqqan vaqtlarida. Sura Fatih 15-oyatning bir qismi. Endi g'azotga chiqmay qilib qolg'uvchilar, ya'ni ayollar, kichik bolalar bilan o'ltiringlar. Ibn Abbos bu oyat haqida mundoq deydi: ya'ni sizlarmi g'azotga chiqmay qilib qolgan erlar bilan o'ltiringlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sen ularning orasidan o'lgan hech bir odamning namozini tushirmagin. Ham debni qilish, ziyorat yoki duo uchun uning qabrisi ustidan turmagin. Chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Ular past holati bilan o'ldi. Sura Tavba 84-oyat to'g'risida. Munofiqlarning jinoza namozini o'qishni cheklash to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomni munofiqlardan juda bo'lishga, munofiqlardan bir o'lsa, uning jinoza namozini o'qimaslikka, uningga mag'firat talab qilish yoki duo qilish uchun uning qabrisiga berib turmaslikka buyurdi. Chunki ular Alloh taoloni va uning payg'ambarini inkor qildi. Ham shu holat o'ldi. Bu munofiqlikni oshkorlangan har qanday bir odamning umumiy hukmidir. Lekin bu oyat munofiqlarning boshlig'i Abdullah ibn Ubay haqida tushgandir. Bu haqda Imom Buxoriy ibn Umarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Ubay o'lganda, uning o'g'li Abdullah ibn Abdullah payg'ambar alayhissalom qishiga kelib, uningdan ko'nglikini berishni, bu ko'nglik bilan otasini kifalaydiganligini so'radi. Payg'ambar alayhissalom ko'nglikini berdi. Ondan Abdullah uningdan otasining janozasini o'qib berishni so'radi. Payg'ambar alayhissalom uning janozasini o'qimoqchi bo'ldi. Shu chog'da Umar o'rnidan turib, payg'ambar alayhissalomning peshidan tortib turib: "Ey Allohning payg'ambari, sen uning namozini o'qimsan, Parvardigoring seni uning namozini o'qishdan to'sqango" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh menga faqat ixtiyorlikni berib: "Ey Muhammad, ular ya'ni munofiqlar uchun mayli mag'firat talab qil, mayli talab qilma, baribir o'xshash. Ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsam-u, Alloh hargiz ularni mag'firat qilmaydi." Sura Tavba 80-oyatning bir qismi. Degan, men 70 qatimdan ortiq mag'firat talab qilaman dedi. Umar bu haqiqatan munofiqdir dedi, ammo payg'ambar alayhissalom uning janozasini tushirdi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh: "Ey Muhammad, sen ularning orasidan o'lgan hech bir odamning namozini tushirmagin. Fitna qilish, ziyorat yoki duo uchun ularning qabrisidan turmagan" degan bu oyatni aytdi. Bu hadisning davomida Umar mundoq deydi: payg'ambar alayhissalom uning namozini tushirdi va janoza namozi bilan qabristonlik berib, toki u dafn qilinib bo'lguncha uning qabrisida turdi. Men uning janoza namozini tushirmaslik haqida payg'ambar alayhissalomga so'z qilishga jur'at qilganligimdan o'zimni hayron qoldim. Alloh va uning payg'ambari nima qilishni obdan bildi. Alloh nomi bilan qasamki, shu vaqtdan ancha uzun o'tmayla, ey Muhammad, sen ularning orasidan o'lgan hech bir odamning namozini tushirmagin. Dafn qilish, ziyorat yoki duo uchun uning qabrisini ustidan turmagin. Chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Ular fosiq holati bilan o'ldi degan oyati nozil bo'ldi. Shundan keyin g'olib va buyuk Alloh payg'ambar alayhissalomni qabzi ruh qilguncha u hech bir munofiqning namozini tushirmadi va qabrisi ustida turmadi. Bu hadisni Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning mollari va avlodlari seni ajablantirmasin. Alloh dunyoda bu orqali ularni jazolashni, ularning kofir beti jon uzishni iroda qiladi. Sura Tavba 85-oyat to'g'risida.
Bu ayet karimning tafsiri yuqorida o'tgan bu suraning 55-oyatining tafsiriga o'xshaydi. Jami hamd sanolar va mediyalar Alloh taologa xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Biror sura nozil qilib, Allohga iymon etinglar va Allohning payg'ambari bilan billa jihad qilinglar deyilsa, ularning orasidagi maldorlar sendan g'azotdan qilishga ruxsat so'raydi. Ular bizni qo'y, g'azotga chiqmay uylarida bexaraman o'ltiruvchilar bilan billa bo'laylik deydi. Ular uylarida qoluvchilar, ya'ni ayollar, kasallar va ojizlar bilan billa bo'lishga rozi bo'ldi. Ularning dillari pechatlandi. Shuning uchun ular jihaddagi payg'ambarga itoat qilishdan keladigan baxtni tushunmaydi. Sura Tavba 86-87 oyat to'g'risida. Jihadga chiqmay qolganlarni ayblash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jihadga chiqishga qodir va pul mili jihadga tayyorlik qilishga yetadigan turuqliq jihadga chiqmay uylarida o'ltirgan munofiqlarni qattiq ayblaydi. Ular jihadga chiqmaslikka payg'ambar alayhissalomdan ruxsat so'rab mundaq dedi: "Bizni qo'y, g'azotga chiqmay uylarida bexaraman o'ltiruvchilar bilan billa bo'laylik." Ular o'zlariga bo'lgan or-nomusga va askarlar jihadga chiqib ketgandan keyin uylarida qolgan ayollar bilan yurtda billa qilishga rozi bo'lishdi. Ular agar urush bo'lib qolsa, eng qo'rqinchliq qiladigan, xotirjamlik bo'lsa, eng to'la gap qiladigan odamlardir. Ular haqida Alloh taolo yana bir oyatda mundaq degan: "Agar ularga dushman tarafdan xavf keladigan bo'lsa, ularning sana sakratga tushib qolgan odamdek qo'rqinchdan ko'zlarini pildirlatib qarayotganligini ko'rsin. Qo'rqinch ketganda ular bu pul molga ochko'z bo'lgan holda sizlarni keskin tillar bilan ranjitadi." Sura Ahzob 19-oyat. Ya'ni tinchlik chaqda ularning tillari so'zlashda nihoyatda itiklashib sizlarni ranjitadi. Urush bo'lganda ular eng qo'rqinchliq qiladi. Alloh taolo yana bir oyatda mundaq degan: "Mu'minlar jihadni talab qilishdan nimishqa jihad amr qilingan biror sura nozil qilinmadi" deydi. Jihad zikr qilingan aniq sura nozil qilinganda dillarida kasal borlar, ya'ni munofiqlarning sana o'lim oldida o'limdan qo'rqib aylanib ketgan odamdek qarayotganligini ko'rsin. Ey Muhammad, ularning sana itoat qilishi va chiroyli so'z qilishi ular uchun albatta yaxshi edi. Urush qaror qilingan chaqda ular Allohga sodiq bo'lsa, albatta ular uchun yaxshi edi. Sura Muhammad 20-21-oyatlar. Ularning dillari pechatlandi, ya'ni ularning jihadga chiqishdan bosh tortganligi va payg'ambar alayhissalom bilan billa Alloh yo'lida jihadga chiqmaganligi sababidan ularning dillari pechatlandi. Shuning uchun ular jihaddagi payg'ambarga itoat qilishdan keladigan baxtni tushunmaydi. Ya'ni ular o'zlariga nimadan foyda kelganligini va o'zlarining shu narsani qilishi kerakligini, o'zlariga nimadan ziyon kelganligini va o'zlarining shu narsadan yiroqlashish kerakligini tushunmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Lekin payg'ambar va payg'ambar bilan billa iymon etganlar mollari bilan, jonlari bilan jihad qiladi. Ana shular ikkil dunyoning yaxshilariga nail bo'ladi. Ana shular maqsadga yetguchilardir. Alloh ularga ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarni tayyorladi. Ular uningda mangu qoladi. Bu cho'ng baxtdir. Sura Tavba 88-89-oyat to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarni ayblagandan keyin mu'minlarni maqtab, ularga oxiratda tayyorlangan noz ne'matlarni bayon qilib mundaq deydi: "Lekin payg'ambar va payg'ambar bilan billa iymon etganlar mollari bilan, jonlari bilan jihad qildi." Bu ikki oyatda ularning ahvoli va yaxshi oqibati bayon qilindi. Ana shular ikkil dunyoning yaxshiliklariga nail bo'ladi. Ya'ni oxiratda firdavs jannatlarida va oliy martabalarda bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Arabiylardan o'zi bayon qiluvchilar jihadga chiqmaslikka ruxsat so'rab keldi. Iymonni da'vo qilib Allohga va uning payg'ambariga yolg'onchilik qilganlar jihadga chiqmadi. Ya'ni arabiylardan yana bir turkumi jihadga chiqmadi. O'zlari bayon qilibmi kelmadi. Ulardan kafir bo'lganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Tavba 90-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jihadga chiqmaslikka o'zlari aytib kelganda o'zlarilik kishilarning ahvolini bayon qiladi. Ular payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, uningga o'zlari aytdi va o'zlarini ojiz ekanligini, jihadga chiqishga qodir emasligini,
qatorliq sabablarni bayon qilishdi. Ular Madinaning atrofidan kelgan arab qabilalarining odamlaridir. Ibn Abbos mundaq deydi: ular o'zirli kishilardir. Chunki Alloh taolo bularning ahvolini bayon qilgandan keyin mundaq dedi: iymonni da'vo qilib Allohga va uning payg'ambariga yolg'onchilik qilganlar jihodga chiqmadi. Ya'ni a'rabiylardan yana bir to'pini jihodga chiqmadi. O'zri bayon qilibmi kelmadi. Ondan Alloh ularni qattiq azob bilan qo'rqitib mundaq dedi: ulardan kafir bo'lganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Acizlar, ya'ni yashanganlar, bovaylar, kasallar, jihodga chiqishga xarajat topolmaganlar Alloh va Allohning payg'ambariga sodiq bo'lsalar, jihodga chiqmasalar gunoh bo'lmaydi. Yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'li yo'qdir. Alloh mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni mundaq kishilarni ayblashga yo'l yo'qdirki, ular jihodga chiqish uchun sendan uloq so'rab kelganda, ularga sen mening sizlarni ta'minlaydigan uloqlarim yo'q deding. Ular jihodga chiqishga sarf qiladigan narsa topolmaganliklar uchun g'amkin, ko'zlaridan yosh to'kkan holda qaytishdi. O'zlari boy turib jihodga chiqmaslikka ruxsat so'raganlar ayblanishi kerak. Ular jihodga chiqmagan ayollar, kasallar, ojizlar bilan birga bo'lishga rozi bo'ldi. Alloh ularning dillarini pechatlab etdi. Shuning uchun ular Allohning amrini bilmaydi. Sura Tavba 91, 92, 93 oyat to'g'risida. Jihodga qatnashmaslikning shariatda belgilangan o'zirlarini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jihodga chiqmay uylarida o'ltirsimi, gunoh bo'lmaydigan o'zirlik kishilarning turlarini bayon qiladi. Ulardan biri ojiz odamdir. Uning badaniga tabiiy ojizlik yetgan bo'lib, u bu ojizlikdan ayrila olmaydi. Bundaq odam jihodga dushman bilan urush qilish kuchiga ega emas. Shundaqla qarg'u va to'kur va bunga o'xshagan meyib odamlarmi ojizlar qatoriga kirdi. Shu Alloh taolo bu oyatni ojizlarning oldida bayon qilish bilan boshladi. Ulardan yana biri kasal odamlardir. Kasal odam badanda vaqtliq paydo bo'lgan kasallik sababi bilan Alloh yo'lida jihodga chiqishdan ojiz kelib qoladi. Ulardan yana biri kambag'al odam bo'lib, u urush tayyorligini qilishga iqtisodiy jihatdan qodir bo'la olmaydi. Ana shu mazkur kishilar jihodga chiqmay uyda o'ltirsa, ularga hech gunoh bo'lmaydi. Ular jihodga chiqmagan vaqtda bir-biriga nasihat qilish, odamlarni qo'rqitib jihod irodasini sundirmay, ularga qo'lidan kelishicha yaxshilik qilish kerak. Shuning uchun Alloh mundaq deydi: yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Alloh mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Avza'i mundaq deydi: odamlar suv talab qilish namozini o'qishga chiqdi. Bilal ibn Said odamlar orasida o'rnidan turib, Alloh taologa hamd sana aytdi. Ondan jamoat sizlar gunoh qilganliklaringizni e'tirof qilasizlar. Shundaqmi dedi. Ular shundaq deb bo'lib, ey Alloh, biz gunohkor emas deydi. Bilal: ey Alloh, biz haqiqatan sening yaxshi ish qiluvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir deganligingni angladik. Ey Alloh, biz o'zimizning gunohkor ekanligimizni e'tirof qildik. Bizga mag'firat qilgin, bizga marhamat qilib yomg'ir yog'dirib bergin dedi. U qo'lini ko'tarib duo qildi. Odamlar uning agishib qo'llarini ko'tardi. Shuning bilan ularning ehtiyojini qondirgandek yomg'ir yog'di. Avfi ibn Abbosning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shu vaqtda payg'ambar alayhissalom odamlarni o'zi bilan birga g'azotga chiqishga buyurdi. Uning sahobalaridan Abdullah ibn Mughaffal Muzani o'z ichiga olgan bir guruh kishilar ularning qishig'iga kelib, ey Allohning payg'ambari, bizning jihodga minib chiqishimiz uchun ot uloq bergin dedi. Payg'ambar alayhissalom ularga: men sizlarni mindirib qo'yg'idek ot uloq topolmayman dedi. Ular yig'zar qilishgan holda qaytib ketishdi. Ularning jihodda sarf qiladigan pul mol, minadigan ot uloq topolmay jihodga chiqmaganligi ularga qattiq ig'ir kelgan edi. Alloh taologa va uning payg'ambariga bo'lgan muhabbati va irismanligini bilganlik uchun ularning o'zrisi qabul qilib Qur'onda ojizlar degan yerdan ular Allohning amrini bilmaydi degan yergishlik oyatlarini nazil qildi. Ya'ni mundaq kishilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Ular jihodga chiqish uchun sendan uloq so'rab kelganda, ularga sen mening sizlarni ta'minlaydigan uloqlarim yo'q dedi. Mujohid mundaq deydi: bu oyat Muzayna qabilasidan bo'lgan muqarrin jamoatdagilar haqida nazil bo'ldi. Ibn Abu Hatim Hasandan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Sizlar menda bir guruh odamlarni qoldirib jihodga chiqdinglar. Sizlar Madinada bir guruh odamlarni qoldirib jihodga chiqdinglar. Bu jihad yo'lida sizlar mayli safar qilgan pul-mol, mayli kesib o'tgan jilg'a, mayli dushman bilan qilgan jihad bo'lsin, ularning hammasi erishadigan ajrga ularmi cho'qim sherik bo'ladi. Ondan payg'ambar alayhissalom, ya'ni mundaq kishilarni mo ayblashga yo'l yo'qdirki, ular jihodga chiqish uchun sendan uloq so'rab kelganda, ularga sen mening sizlarni ta'minlaydigan uloqlarim yo'q deding degan oyatni o'qidi. İmam Buxoriy va Muslim Anesdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki Madinada bir guruh odamlar qilib qoldi. Sizlar mayli biror jilg'ini kesib o'tinglar, mayli biror joyni besib o'tinglar, ular sizlar bilan billadir. Sahobalarga ular Madina tursa dedi. Payg'ambar alayhissalom ha shundoq, lekin ularning o'zrisi bo'lganligi uchun jihodga chiqmadi dedi. Ondan Alloh taolo malomat qilishni boy turib jihodga chiqmaslikka ruxsat so'raganlarga qaratdi va ularni safarlarga chiqmaydigan ayollar bilan yurtda birga qilishga rozi bo'lganliklari uchun qattiq aybladi. Alloh ularning dillarini pechatlaydi. Shuning uchun ular Allohning amrini bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, bilinglarki sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmon bilan kofirlar uchrashib haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badri urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nozil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Alloh har narsaga qodirdir. Sura Anfal 41-oyat to'g'risida. Urush orqali ilingan g'animat va urushsiz ilingan g'animatning hukmi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo ilgari o'tgan boshqa ummatlarga qaraganda eng sharafli bo'lgan bu ummatga xos qilib bergan g'animatlarni halol qilib berishdan iborat hukmini yo'lga qo'yganligini tafsiliy bayon qilib berdi. Urush orqali ilingan g'animat deganimiz jang qilish orqali kofirlardan qo'lga tushirgan mol-mulkdir. Urushsiz ilingan g'animat deganimiz sulhi orqali qo'lga keltirilgan yoki egisi vafot bo'lib ketib, varissiz qolgan mol-mulklar, jizyalar, xirojlar va shuning o'xshagan mol-mulklardir. Ey müminler, bilinglarki, sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Bu oyat g'animat oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, toki yip yanig'icha hammani 5ga bo'lishni ta'kidlaydi. Alloh taolo mundoq deydi: kimki g'animatga xiyonat qildigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsasini bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsa kechgisiga ortilgan holda keladi. Her kishining qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshilarning savobi kemaytib, osiylarning jazosi oshirib zulm qilinmaydi. Sura Al-Imron 161-oyatning bir qismi. Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom urushga qo'shin avatsa va urushda g'animat olsa, bu g'animatni 5ga bo'latdi. Ondan 5ning birini, ya'ni 5ga bo'lib, oyatda tilga ilingan 5 turli kishilarga tarqitib berdi. Ondan Ibn Abbas radhiyallohu anhuma: ey müminlar, bilinglarki, sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga va payg'ambarga va payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir degan oyatni o'qidi va Alloh taologa berilgan ulush bilan payg'ambar alayhissalom berilgan ulush qo'shilib bir ulush hisoblandi dedi. İbrahim Naxai, Hasan ibn Muhammad, Hasan Basri, Şabi, Ata ibn Abu Raja, Abdullah ibn Burayd, Qatada, Mughira va boshqa bir qancha kishilarmi Alloh taolaning o'lishi bilan payg'ambar alayhissalomning o'lishi bir o'lish hisoblandi dedi. Buni Imom Abu Bakr Bayhaqi Balqaynilik bir odamdan rivoyat qilgan bu hadisni kuchlantirdi. U odam mundoq deydi: men payg'ambar alayhissalomning qishiga kelsam, u Makka jilg'ilaridan birida ot choptirayotgan ekan. Men ey Allohning payg'ambari, g'animat haqida nima deysan dedim. U 5dan biri Alloh uchundir, 5dan 4i askarlar uchundir dedi. Men g'animat bir odamdan yana bir odamga ortiq berilamdi dedim.
U yo'q, g'animat sen yiningdan chiqariladigan mal emas. Sening bir musulmon qarindishingdan ortiq g'animat ilishing hech haqqing yo'q dedi. İmam Ahmad Maqdad ibn Madkarib Kindidin mundaq rivoyat qiladi. Maqdad Ubada ibn Samit, Abu Darda va Haris ibn Muaviya Kindi radhiyallohu anhumlar bilan birlikda o'ltirib payg'ambar alayhissalomning bir hadisni muzokara qilishdi. Abu Darda Ubadiga: "Ey Ubada, payg'ambar alayhissalom paloni g'azotlarda ilingan g'animatlarning 5dan biri haqida nima degan edi?" dedi. Ubada mundaq dedi: "Shak shubhisizki payg'ambar alayhissalom ma'lum bir g'azotda sahobalar bilan g'animat ilingan bir tugining qishida namoz o'qidi. Namozdan salom berib o'rnidan turib tugining shaqi arasidan tuk ilib mundaq dedi: Shak shubhisizki munchilik narsa sizlarning g'animatinglar hisoblandi. Uningda sizlarga o'xshashlar meningmi bir o'lish haqqim bor. G'animatning 5dan biri bo'lsa buning sirtida. Bu 5dan birimi oxir hisobda sizlarga qaytariladi. G'animatdan oz bo'lsin, ko'p bo'lsin, yeb yanglig'icha hammani topshiringlar. Uningga xiyonat qilmanglar. Xiyonat haqiqatan o'tdir. Uni ilib olish dunyo va oxiratda nomusli ishdir. Allah Taala yo'lida yiroq yaqin dushmanlarga qarshi jihad qilinglar. Allah yo'lida malomat qilg'uchining malomatidan qo'rqmanglar. Muqim turganda bo'lsin yoki safarda bo'lsin, Allah Taolaning belgilamalariga amal qilinglar. Allah yo'lida jihad qilinglar. Jihad qilish haqiqatan jannat darvozalaridan katta bir darvozadir. Allah jihad orqali mu'minlarni g'am va qayg'udan qutqizadi. Bu hadisning mazmuni nihoyat cho'nqurdir. Bu hadisni sahih deb qaragan 6 hadis kitobining avtorlari rivoyat qilmagan. Lekin Imom Ahmad, Abu Davud va Nasai qatorliqlar Abdullah ibn Amirdan payg'ambar alayhissalomning mushu mazmun, ya'ni g'animatning 5dan biri haqida, uningga xiyonat qilishdan to'sqanligi haqida so'zlagan hadisni rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom o'zi uchun g'animatlardan qul yoki didak yoki ot yoki qilich va yoki shuning o'xshagan mol mulkdan bir o'lish narsani tanlab olish haqqi bor edi. Bu haqda Muhammad ibn Sirin va Amir Shu'bi qatorliqlar shundoq ko'rsatdi. Ularning bu qarshiga ko'p sondagi olimlar ergashdi. Imom Ahmad va Tirmiziy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Zulfiqor degan qilichi Badr urushi bo'lgan kuni ilingan g'animatdan tanlab olingan edi. U bu qilich haqida Uhud urushi bo'lgan kuni tush ko'rgan. Abu Davud Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Safiya u payg'ambar alayhissalomning ayollarining biri. U Yahudi millatidan bo'lib, Xaybar urushida asirga tushganlarning orasidan payg'ambar alayhissalom tanlab olib, uni azod qilib, undan nikohiga olgan. Payg'ambar alayhissalomning g'animatdan tanlab olgan ayollaridir. Payg'ambar alayhissalomning urug' tuqqanlariga beriladigan bir ulush g'animat Hashim jamoatiga va Mutallib jamoatiga beriladi. Chunki Mutallib jamoatidagilar jahiliyat davrida va islomning dastlabki davrida Hashim jamoatiga yordam bergan Qurayshlar payg'ambar alayhissalomga embargo yurgizgan chaqda uni qo'g'dash uchun ular Hashim jamoati bilan payg'ambar alayhissalom ma'lum yer jilg'iga birlikda borgan. Ulardan musulmon bo'lganlar u jilg'iga Alloh taologa va uning payg'ambariga itoat qilib borgan. Kafir bo'lganlari urug' tuqqanlarini qo'g'dash va payg'ambar alayhissalomning tog'asi Abu Talibga bo'ysunish uchun borgan. Yetimlarga, ya'ni musulmonlarga yetim yesirlari ko'zda tutildi. Miskinlarga, ya'ni kundalik hojatlarini va turg'ul joylarini qamday oladigan kishilar ko'zda tutildi. Ibn Sabillarga, ya'ni safar qilg'uchi yoki namoz qasr qilib o'qiladigan Iroqdagi yerga safar qilmoqchi bo'lgan, lekin shu safarda ishlatadigan pul meli qolmagan kishilar ko'zda tutildi. Bu vaqtda Alloh xolisa sura Tavbadagi sadaqa beriladigan kishilar bayon qilingan oyatning tafsirida tafsili to'xtalamiz. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmonlar bilan kofirlar uchrashib, haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badr urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nozil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Ya'ni agar sizlar Alloh taologa, oxirat kuniga va Alloh taolo payg'ambariga nozil qilgan narsalarga ishonsanglar, biz sizlarga belgilab bergan g'animatlarning 5dan biri haqidagi hukmga ching yepishinglar.
Bu vaqtda İmam Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning Abdu Qays elchilariga mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men sizlarni 4 ishni qilishga buyurayman va 4 ishni qilishdan to'siman. Men sizlarni Alloh taologa iymon etishga buyurayman. Alloh taologa iymon etishning nima ekanligini bilamsizlar? U bo'lsa Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisidir deb guvohlik berish, namoz o'qish, zakot berish va urushlarda ilingan g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishdan iboratdir. Bu hadisda payg'ambar alayhissalom g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishni iymon qatorida sanadi. Imom Buxoriy mo g'animatning 5dan birini xalifaga topshirishni iymon etishning qatoridan sanab Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu hadisini rivoyat qilgan. Mazkur oyatda Alloh taolaning Badr urushi orqali haq bilan botilning orasini ayirganligidan iborat bandalariga ato qilgan ne'matlarini va yaxshiliklarini bayon qiladi. Allah o kunni haq bilan nahaqni ayiradigan kun deb atadi. Chunki Allah o kunda iymon kalimasi bilan batil dinlarning ustunlikka erishtirdi. Payg'ambari va mu'minlarga yordam berib, o'z dinini g'alaba erishtirdi. Ali ibn Abu Talha Avfidin ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kun haq bilan nahaqni ayiradigan kun deb ataldi. Chunki Alloh taolo o kunda haq bilan batilni ayirdi. Mujahid, Muqsim, Ubayda ibn Abdullah, Zakhaq, Qatada, Muqatil ibn Hayyan va bir qancha kishilar Badr urushi bo'lgan kunni haq bilan nahaq ayrilgan kundir dedi.